Bismillahirrahmanirrahim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 3-qism naqli dalillar. 1-bab yaratish dalili. Oldin qismda bayon qilgan aqli dalillardan ko'rilishi bo'ldiki, Allohning mavjudligi sog'lom aql inkor qilmaydigan, aksicha aql taqozo qiladigan bir masala. Bu vaqtdagi aqli dalillar va bu dalillarni kuchlik ilmiy va naqli asoslar bilan qo'llovchi vahiy hamda ilm-fan haqiqatlari bizni Allohning shaksiz mavjud ekanligiga qoyil qilsa, aqlilik to'yingan naqli dalillar va bu naqli dalillarni qo'llovchi ilmiy faktlar bizni Allohga va uning yakiganligiga, bandichilik qilishga faqat uningla tegishli ekanligiga qoyil qiladi. Eskartib o'tganimizdek, naqli dalillardan maqsad vahiyni manba qilgan va ilmiy haqiqatlarni o'ziga mujassamlagan aqli paket va bayonlar ko'z tutilgandir. Bu qismda bayon qilmoqchi bo'lganlarimiz ushbu vahiy manbalarida kelgan dalil isbotlar va uning ilmiy bayonidan iborat bo'lib, naqli dalillar turiga tava bo'lgan kuchli va yorqin dalillardan biri yaratish dalilidir. Yaratish va yo'qdan bar qilishning faqat Xudoga mansub ekanligi Qur'on Karim oyatlarida ko'p ta'kidlangan mazmun va hukmlardan biri. Yaratish hukmi Qur'on Karimda umuman xalaqa so'zi bilan yoki mazkur so'zga teng ma'nodagi iboralar orqali ko'plab tilga ilinadi. Yig'ib aytganda Qur'onda koinot va uningdagi jamiy shaylarning maxluq, yaratilguchi ekanligi va bu shaylarning barliq keltiruvchining xoliq, yaratuvchi ekanligi nihoyat ro'shan o'tirib qo'yilgan. Qur'on Karim Allohning mavjudligini dalillashda sog'lom aqlgimi, suzuq qalbgimi qanoat va qoyillik olib kelguchi hamda yaratuvchini eng tez to'nib yetishga sabab bo'lg'uchi haqiqatlardan biri bo'lmish yaratish dalilini o'tirib qo'ydi. Chunki shay'ini yo'qdan bar qilish, uni yo'qlik olamdan mavjud olamga elib chiqish faqat Xudoning qo'lidan keladigan mutlaq qudratning ifodasi va tajallisidir. Dalillar aro Allohning tanishning sog'lom va qulay yo'li ana shu yaratish qudratining kimga ta'alluq ekanligini bilish va buning koinotdagi ko'rinishlarini idrok qilishdan boshlanadi. Qur'on Karim ana shu nuqtadan koinotdagi yaratish va yo'qdan bar qilish qudratining barliq ko'rinishlarini misol qilgan holda koinot va uningdagi shaylarning yaralmish mahluqotlar jumlasidan ekanligini va bularni qudratli Xudoning yaratishi bilan mavjud ekanligini keskin o'tirib qo'ydi. Aksicha Xudodan o'zga hech bir mavjudotning mazkur qudratga ega emasligini hamda ega bo'lishining mumkin emasligini jang e'lon qilish tariqasida zakarlaydi. Qur'on Karim aytadi: "Ey insonlar, bir misol keltiriladi. Uning quloq solinglar. Shubhasizki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan shaylarning hammasi yig'ilgan taqdirda bir chivinni yarata olmaydi." Haj surasi 73-oyat. Yaratish va yo'qdan bar qilish qudrati darvaqa odatda biz bilib va shohid bo'lib kelayotgan, tilimizda qo'llanib kelayotgan kashf qilish, ijod qilish va ixtiro qilishlardan butunlay farqlangan bir ahvoldir. Shundaqla bu faqat Allohga mansub xos ishdir. Qur'on Karim ilohiy qudratning koinot va uningdagi hodisalarda aks etgan turli ifodalar haqida to'xtaladi. Shundaqla mazkur hodisalarning manbasining va ularning mavjud olamga opirida bo'lishdagi sababning Alloh ekanligini, bundaqcha aytganda barcha shaylar faqatla Allohning yaratishi bilan mavjud ekanligini ko'rsatib o'tadi. Biz ushbu nuqtai nazarni tövandagi oyatlardan suzib ola olamiz. Alloh osmonlarni va zaminni haq asosida yaratdi. Alloh kechini kunduzga kirgizadi va kunduzni kechaga kirgizadi. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, bu, ya'ni Alloh o'z ishida g'olibdir. Zumar surasi 5-oyat. Alloh osmonlarni va yerni o'rnaksiz yaratquchidir. Allohning xotini yo'qtirsa, qanday balasi bo'lsin? Hamma narsani Alloh yaratgan, hamma narsani Alloh obdan bilguchidir. An'am surasi 101-oyat. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Allohning balasi yo'qdir. Podshohlikda sherikimi yo'qdir. Alloh hamma narsani yaratdi. Ondan o'zining xohishiga uningga munosib o'lchamni belgiladi. Furqon surasi 2-oyat. Alloh hamma narsani yaratquchidir. Hamma narsaga homiydir. Ularning xohlagancha tasarruf qiladi. Zumar surasi 62-oyat. Allah hammani yaratquchidir. Yo'qlikdan paydo qilguchidir. Hamma narsaga surat, shakl bag'ishlovchidir. Eng chiroyli qismlarga egadir. Hashr surasi 24-oyat.
Yuqorqi oyatlar osmon zamindan iborat koinotdagi jami shaylarning yaralmish maxluq ekanligini va Allohning yaratquchi ekanligini keskin ifodalab kelgan bo'lsa, bu yerda yana Allohning yaratish qudratiga dalil bo'lg'ich koinot hodislari, jumladan insonlar, hayvonotlar, uchar qushlar, o'simlik va boshqa tabiat hodislariga doir faktlarni bayon qilib kelgan talay oyatlar mavjud. Qur'on Karim canlıq va jansiz bo'lib, barliq şeylarni o'z ichiga olgan tabiat dunyosi hamda uningda yuz berib turadigan hodisalar haqidagi bayonlarda mundaq deb ko'rsatdi. Osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashishida, kishilarga foydali narsalarni elib dengiz uzib yurgan kemalarda, Alloh bulutdan yog'dirib bergan o'lgan zaminni tirildiradigan yomg'irda, yer yuziga tarqatib etgan hayvonotlarda, shamol yo'nalishlarining o'zgarib turishida, osmon zamin orasida bo'ysundirilgan bulutlarda tushunadigan kishilar uchun albatta Allohning mavjudligi va uning birligini ko'rsatadigan dalillar bordir. Baqara surasi 164-oyat. Allah subhni qorong'uda yerib chiqarg'usidir, ya'ni tongni yo'ritqusidir. Allah kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. Bu g'olib, hammani bilguchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Quruqliq va dengizning qorong'uliqlarida, yana kechilik yo'l yurguninglarda yo'l tepishinglar uchun Alloh sizlarga yo'lchilarni yaratib berdi. Allohning ulug'ligini biladigan qavm uchun Allohning qudratining dalillarini haqiqatan ochiq bayon qildik. Alloh sizlarni bir insondan, ya'ni Odam alayhissalomdan yaratdi. Sizlarni otanglarning pustida, onanglarning bachidonida qarorlashtirdi. Tushunadigan qavm uchun oyatlarni haqiqatan ochiq bayon qildik. Allah bulutdan yağmur suyunu tushirdi. Shuning bilan barliq o'simliklarni undirdi. O'simliklardan yeşil yaproqlarni chiqardi. Bug'doy va arpa bashaqlariga o'xshash bir-biriga mingishib ketgan dallarni yetishtirdi. Xorum daraxining chechaklaridan yerga yaqin sangilab turadigan xorum saboqlarini yetishtirdi. Yağmur suyu bilan üzümlik bog'larni yetishtirdi. Yağmur suyu bilan shaklda, hajmda, ta'mda bir-biriga o'xshaydigan va o'xshamaydigan zaytun, anar daraxtlarini yetishtirdi. Ularning har birining yangi tutgan mevasiga va pishgan mevasiga qaranglar. Ularda Allohning borligiga ishongan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan ochiq dalillar bor. An'am surasi 6-oyatdan 99-oyatgacha. Allah osmonlarni va zaminni haq yaratdi. Allah ular, ya'ni mushriklarning shirik keltirgan narsalardan yuksakdir. U insonni abimanidan yaratdi. Nagahan u Allah aşkara husumet. Nagahan u Allah'a aşkara husumet qilg'uchidir. Allah charo mallarni sizlarning manfaatlanishinglar uchun yaratdi. Ularning yungi va terisi bilan sinisizlar. Ularning nasli, suti, so'ngaki va qig'idan foydalansizlar. Ularning go'shtlarini yeysizlar. Ularni kechda o'tloqdan qaytirib kelgan va atdiganda o'tloq elib chiqqan vaqtinglarda charo mallar sizlarga zinnat bo'lib, xushalliq bag'ishlaydi. Ular yük taqinlaringlarni sizlar jafo mushaqqat bilan aran yetib bora oladigan joylarga ko'tarib boradi. Sizlarning parvardigoringlar sizlarga haqiqatan shafqatlidir va mehribondir. Allah otni, qechirni va eshakni minishinglar uchun va zinnat uchun yaratdi. Allah yana sizlar bilmaydigan narsalarni yaratdi. Nahl surasi 3-oyatdan 7-oyatgacha. Allah bütün ayet nuqsonlardan pokdir. U bütün şeylarni jüp yaratdi. Zamindan önüp chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib mahluqotlarning hammasining jufti bor. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirishimizda, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilishimizda, ular nagahan qorong'uda qoladi. Kun belgilangan joyga qarab sayr qildi. Bu g'olib, hammani bilguvchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Yasin surasi 36, 37, 38-oyatlar. Yuqorqi oyatlar insonni o'z ichiga olgan holda koinotdagi barliq shaylar mavjudligining yaratquchidan yaratishdan barliq kelganligini keskin o'ttirib qo'yib kelgandir. Yana kelib, har bir aqlga sir emaski, yaralgan shayning cho'qim boshlanishi bo'ladi. Boshlanishga ega har qanday narsa uning azaliy emas, balki ojiz ekanligini ko'rsatadi. Keltirilgan oyatlarning mazkur nuqtai nazar asosida bizga olam va o'z ichiga olgan barliq narsalarning yaratilganligini, ojiz ekanligini va buni yaratquchining Alloh ekanligini ta'lim beradi. Biz yana ilm-fan va aqliy dalillar orqali shuni bilib yetdikki, koinot azaliy emas, modda azaliy emas,
balki hadis, ya'ni u paydo qilingan. Paydo qilinguchi hech qachon paydo qilguvchisiz mavjud bo'lolmaydi. Paydo qilguvchimi cho'qimki kuch-qudratda va yaratishda bo'lishga tegishli barliq sifatlarga ega bo'lishi, shundaqla mavjudlikka yo'qlikdan kelgan barliq shaylardan butunlay farqlanib turadigan bo'lishi kerak. Ya'ni u iloh bo'lishi va uning tanglishi bo'lmasligi lozim. Qaraydigan bo'lsak, oyatlarda kelgan yaratish so'zida yuklangan ma'nolar mohiyatda olamdagi barliq shaylar mavjudiyatining yaratquchini manba qilganligini keskin o'tirib qo'yib keldi. Biz yanami ichkirliginimizda Qur'on Karimning mazkur yaratish dalili asosida yaratquchining mavjudligi haqida mo'l aqliy quvvatga ega bayonlarni keltirganligini, buningdan sirt yana oyatlarning birini sog'lom aqliy prinsiplar asosida mazkur yaratish dalili ustida tafakkur qilishga undayotganligini ko'ramiz. Qur'on Karim bu vaqtda to'xtalib bunday deydi: Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Shubhasizki, osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egillari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ali Imron surasi 189 va 90-oyatlar. Zaminning sizlarni tavritmaslik uchun Allah onunda tağlarını bərpa qildi. Ziraatlaringlarni, chorva-mollaringlarni sug'urishinglar uchun eriq o'stanlarni, ezib qolmasliqinglar uchun yo'llarni paydo qildi. Yo'llarga belgilarni qildi. Ular kechsi quruqlikda va dengizlarda yulduzlar bilan yo'l topadi. Bütün koinotni yaratgan Alloh bilan hech narsani yarata olmaydiganlar o'xshash bo'lamdi? O'ylamamsizlar. Nahl surasi 15-16-oyatlar. Sizlarning yaratilishinglarda va Allah ziminda tarqitib etgan jonivorlarda Allohning qudratiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor. Jasiya surasi 4-oyat. U ziminni sizlarga bisat qilib berdi. Sizlar uchun nurg'un yo'llarni ochib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Buning bilan nurg'un o'simliklarni o'stirib berdi. Ulardan yanglar va mol chorvalaringlarni beqinglar. Onunda aql egildir uchun Allohning borligi va birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Taha surasi 53 va 54-oyatlar. Mana bu oyatlar keskin holda Allohning mavjudligini muayyanlashtirib qolmay, yana ilohning tutqasligi bo'lgan yaratishdan iborat buyuk qudratga ega ekanligidan, hamda buning dalilining maxfiy emas, ochiq ekanligidan, yaratuvchining mavjudligiga doir dalil va usullarni butkul mavjudiyatlarda, dimi jonliq va jonsiz shaylarda tabiat hodisalari topqil bo'lganligidan xabar beradi. Yaratish dalilidan kelgan oyatlarning umum nuqtai nazarini xulosalaganda, mazkur oyatlardagi bayonlar bir nuqtadan kishini yaratuvchi haqida to'g'ri bilim ma'rifat bilan ta'minlansa, yana bir nuqtadan aqliyatga boy xitoblar orqali yaratuvchining mavjudligiga bo'lgan ishonchni, qanoatni kuchaytiradi. Yaratish haqidagi Qur'oniy dalillarning ahamiyati va ilmiy qimmati haqida Alloma Sha'raviy mundaq deydi: Mubadi biz Allohning mavjudligini moddiy dalillar orqali isbotlamoqchi bo'ldik-ekanmiz, buni cho'qim yaratish dalilidan boshlamay bo'lmaydi. Chunki biz yaratish dalilini kech-kunduz degidek ko'rib, bevos sizib yashab ketyapmiz. Alayliq, buni ko'p shayini o'ziga olgan koinot inson yaratilishidan burilib borliqqa keltirilgan. Halbuki bu hech kim muhokam qilish jur'at qilolmaydigan darajada aniq masala bo'lib, texib biror odamzod chiqib, osmon zaminning yaratilishi inson yaralgandan keyin bitgan deyilgan emas. Ya'ni yashashga mos keladigan yer shari, yo'riqlik bergich quyosh, kecha va kunduz, havo qatorliqlar mavjud bo'lmay turib, inson mavjud bo'lgan degan ma'noda hech kim bunday qilgan o'tiriq olib chiqqani yo'q. Balki inson kelganda hamma narsa u kelishdan va mavjudlik qadam qo'yishdan avval uningga tayyor qilib berilgan edi. Barcha narsalar uning uchun hazırlab berilgan bo'lib qolmay, yana texi uning kuch-qudratini besib tushadigan nurg'un narsalarni hech bir badalsiz uning foydalanishi va hayotlikka kerakli jami ehtiyojlardan bahramlanish uchun yaratib, bo'ysundirib berdi. Bu yerda yana talay narsalar bor. Alloh u narsalarni insonning xohlagancha bahramlanish uchun yaratib, bo'ysundirib bergan bo'lib, bu narsalarni qo'lga keltirgan zaminni ovoz qilib qurib chiqish ishi amalga oshgan qadar insonning tirishchiligi va amkiga muhtoj. Demek, hech kim koinotning insonning hayotlik uchun avval yaratilganligi, u yaratilishdan avval zaminning uning rastlab berilganligini aqlga tayanib bir narsa deyolmaydi. Shunlashqimi, Haq Taolo kelib bizga Alloh yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga ko'zlanib, uni xususiz 7 osmon qilib tamomladi. Alloh har narsani bilguchidir. Baqara surasi 129. Deganida hech kishi aqliy nuqtadan chiqib e'tiroz bildira olgan emas.
Kainat inson yaratilishidan avval yaratilib bo'lgan tursa, insonning o'z mavjudiyati va yaratishidan avvalgi bir ishda qandoq mas'ulisi bo'lsin? Yuqorqi bayonlar koinotning yaralganligini aql inkor qilmaganidek, Qur'onning mazkur yaratish haqidagi bayonlarining aqlga tamoman uyg'un ekanligini hamda aqlning mazkur Qur'oniy bayonlarga qarshi chiqishning aqlning o'z funksiyasini yo'qotganligiga barobar bo'lganligini, ya'ni bunday qilishning qarisiga inkor qilishdan boshqa ish emasligini kuchli ifodalab berdi. Bundan boshqa yana Qur'onning faqat yaratish masalasini aytib bo'ldi qilmasdan, aqlni yaratqushning mavjudligiga hamda uning mavjudotini yo'qdan bar qilganligiga taslim qilguvchi, qoyil qilguvchi aqliy tahlillarga yetaklanganligini ko'ramiz. Bu vaqtda Qur'on Karim mundaq deydi: yoki ular yaratqusiz yaratilganmi? Yoki ular o'zlari yaratquchimi? Yoki ular osmonlarni va zaminni yaratganmi? Balki ular ishonmaydi. Tur surasi 35 va 36 oyatlar. Ushbu oyatdagi savol tarzi darvaqa tafsirshunoslar izoh berib o'tganidek inkor tusida kelgan savol uslubidir. Oyatda inson aqliyatiga aksiomalik yerlashgan olam qonuniyatlaridan sabab natija qonuniyati mohiyatlik tutib qilingan. Bu nuqtadan oyatning ma'nosi ular yaratqusiz yaratilgan emas. Shundaqla ular o'zlarini o'zi yaratgan emas. Koinotni ular yaratgan yo'q, balki hammani Alloh yaratgan deganlikdir. Biz mazkur oyatda qo'yilgan savolning javobiga tutunganimizda tashlangan savol tövendeki bir qator ehtimollardan birining javob bo'lishini kutgan bo'ladi. Ular o'zini o'zi yaratib olgan, mumkin emas. Ularning mavjudlikka kelishi tasodifiylik, sapsata. Ular bir-birini yaratib olishgan, paradoks, sapsata. Ularni yaratquchi yaratgan barhaq. Ko'rilish bo'ladiki, yuqorqi oyat aqlga hamda insonning sof vijdoniga savol tashlash orqali insonni sabab natija qonuniyatidan iborat yer yuzida izchil hukm surib kelayotgan mavjudiyat qonuniyatiga rioya qilishga samimiy javob berishga chaqirmoqda. Demak, mazkur Qur'oniy dalil har insonning logikasi, bilim safhasi o'rtaq qabul qila oladigan va har qanday sog'lom qilib qanoat topa oladigan metod orqali Allohning mavjudiyatining haq ekanligini dalillaydi. Shayxulislam Ibn Taymiyya mazkur oyat ustida to'xtalib mundaq deydi: oyatdagi Qur'oniy dalil inkor tusida kelgan bo'lib, mazkur oyat Allohning mavjudligi masalasining inson tabiatida yer olgan va ko'ngillarga o'rnab bo'lgan inkorga o'rin yo'q bir masala ekanligini bildirish uchun dalil bo'lib kelmoqda. Darvaqa, sog'lom tabiatga ega har qanday kishi paydo bo'lgan hadisning paydo qilg'uvchisiz borliqqa kelib qilganligini yoki hadis shayning o'zini o'zi paydo qilib olganligini da'vo qila olmaydi. Tafsirshunos olim Shayx Sa'di mazkur oyatning tafsirida mundaq deydi: mana bu oyat qarshi maydondagilar uchun haqiqatga taslim bo'lish yoki aql va dinning taqozzosidan chiqishdan iborat ikki yo'lning biriga kelmay mumkin bo'lmaydigan bir metodni qo'llanmoqda. Mazkur dalil navbatda ularning Allohni yaratganligini inkor qilganlik sababidan kelib chiqqan muhim nuqtai nazarni o'tirib qo'ygandir. Yaralish masalasi mazkur oyatning nuqtai nazariga ko'ra aql nuqtasidanmi, shariat nuqtasidanmi tövendagidek uch xil ahvoldan xoli bo'la olmaydi. Ular yo'qdan bar bo'lgan. Ya'ni ularning biror yaratquchi yaratmasimi bar bo'lgan bo'lib qolgan. Halbuki bu mutlaq mumkin emas. Ular o'zlarini o'zi yaratib olgan. Biroq bu mumkin emas. Chunki hech kim o'zini o'zi bar qila olmaydi. Mazkur ikki ehtimollik mumkin bo'lmagan ekan, uchinchi ehtimollik muayyanlashidir. U bo'lsa-mu, ularni yaratgan Alloh taolodir. Doktor Insof Ramzan mundaq deydi: olamning mavjudiyati uch xil farazdan ayrilmaydi. Birinchi, o'zligidan mavjud bo'lgan degan faraz. Biroq bu mumkin emas, chunki yo'qlikdan borlikni keltirib chiqara olmaydi. Ikkinchi, o'zini o'zi bar qiladi. Biroq bu aql nuqtasidan mumkin emas. Chunki bu xil faraz shayning oldi bilan o'z mavjudiyatidan burun bar bo'lishini talab qiladi. Uchinchi, Xudo yaratgan. Mana bu aqlga uyg'un bo'lib, boshqa ehtimollarga o'rin yo'qdir. Doktor Ali Abdullah mazkur oyat haqidagi bayonida oyatda ifoda qilingan ma'noning vazn jihatdan aql tarafida to'lim eg'ir va keskin ekanligi to'g'riliq o'z muayyanlashtirishini tovandigicha o'tirib qo'ydi. Bu oyat o'tirib qo'ygan savollar haqiqatanmi aqlni yaratquchining mavjudligiga qoyil qiladigan shaklda o'tkirdir. Savolning o'tkirligi shu darajadaki javobidan suzib chiqilgan haqiqatni rad qilishga na bo'yintovliq, na tarsoqlik kor qilmaydi. Chunki oyat shayning sababsiz mavjud bo'lishining yoki shayning o'zini o'zi borliqqa keltirib olishining mumkin emasligini to'liq ro'shan ifodalab beradi.
Bundaq bolganda mazkur shayni vujudga keltirib, uni yo'qdan bar qilgan yaratquchining barliqqa taslim bo'lishdan boshqa yo'l qolmaydi. Darhaqiqat, mavjudotlarning mavjudiyatini tutib qilish orqali yaratquchining mavjud ekanligini dalillash Qur'oniy va ilmiy metod bo'lib, bu dalil metodining muqaddimasi yaratish haqiqatini to'nib yetmak va bu turli qudratning faqatla Allohga xos ekanligini bilmakdan iborat. Buyuk islom mutafakkiri faylasuf Ibn Rushd bu haqda to'xtalib mundaq deydi. Yaratish dalili degan chig'imizda ushbu yaratishga dalil bo'luvchi shaylar doirasiga jamiy jandarlar, o'simliklar, samoiy mavjudotlar bo'lib hammasi kirib ketadi. Bo'libmi mazkur Qur'oniy dalil metodi umumiy insonlar engida istaxiylik holda mavjud bo'lib, bu dalil metodi bundaq ikki asos ustiga qurilgan. Birinchi, mavjudotlarning hammasi ma'lum bir ixtironing mahsuli. Məsələnin bu qismi növbətdə canlıqlarda və ösümlüklərdə öz-özünün məlum olub, bu nöqtə Qur'an-ı Kerimdə tövəndikcə bayan qılındı. Şübhəsiz ki, sizlər Allah'ını qoyub çoxunatqan şeylərin hamısı yığılğan təqdirdəmi bir çivinni yartalmaydı. Həcc surəsi 73-cü ayət. Dərvaqə, biz cansız cisimlərinin dəstəb mövcud bulduğanlığını və cisimlərinin mövcudluğundan keyin andın ular hayatlıqның payda bulduğanlığını bilimiz. Bu bizni şəksiz rəvişdə bu yerdə hayatlıqны barlıq keltirgan və onu ata qılğan birinin barlıq haqqındakı bilimga ega qıldı. Ushbu yo'qdan bar qiluvchi bo'lsa Xudodir. Osmonlarga nazar solganimizdimi, uningdagi to'xtovsiz harakatlardan, uningmi o'zi o'rdab olgan shaylarga ko'ngil bo'lishga buyurilganligini, yana kelib uning bizga bo'ysundirib berilganligini bilib yetamiz. Bu albatta taraddudsiz holda ana shundoq buyruq olg'uchi va bo'ysundiruvchi mavjudotlarning ma'lum tashqi omil tarafidan yo'qdan barliq keltirilganligini ko'rsatib berdi. Endi biz ikkinchi asos ustida to'xtalaylik. Bu bo'lsa-mu, har qanday ixtiro qilmoqchining cho'qimki ixtiro qilg'uchisi bo'ladi degandan iborat. Mushu ikki asos orqali mavjudiyatning bir parchasi va barqilg'uchisi borligi sog'lom dalil bo'lib kutib chiqadi. Shunglashqa, mazkur ikkinchi asos bo'yicha yo'l tutganda yaralgan shaylarning soni qadar ko'plagan dalillarni o'tirib olib chiqqili bo'ladi. Shu sabab Allohni haqiqiy biladigan kishining bo'libmi mavjudotlardagi ularning haqiqiy yaralganlik tabiatini tushunmoqchi bo'lgan kishining shaylar javhiridagi mohiyatini bilishi zarurdir. Chunki shaylarning kelish mohiyatini bilmagan kishi yaratish haqiqatini bilmaydi. Bu nuqtaga tövəndəki ayətdə işarət var. Ular osmonlarning va zaminning saltanati ustida, Allohning yaratganlari ustida, o'zlarining ajli yaqinlashadiganligining mumkinligi ustida fikr yurgizmamdi. Araf surasi 185-oyat. Yuqorqilardan ayanki, yaratish haqiqatini to'nib yetmek va buning dalili bo'yicha yo'l tutmak Xudoni haqiqiy tonish iroda bog'lagan va shaylar haqiqatini tushunmoqchi bo'lganlar uchun elib aytganda mazkur yaratish dalili to'g'ri qadam va dalillash jihatdan sog'lom metoddir. Bu nuqtada Ibn Rushdning mazkur dalilida o'tirib qo'yilgan nuqtai nazarlarning tegiga yetishning aql ishlatish va tafakkur qanoatlarini parvoz qildirish bilan bevosita munosabat ekanligini muayyanlashtirishi alohida diqqat tortadi. Kesib aytishga bo'ladiki, Qur'on Karimning koinot va uningdagi mavjudotlarning yaralganligidan boshqa har qanday ehtimollikning aqliy prinsiplariga ko'ra mumkin emasligini o'tirib qo'yishdek kuchli aqliy dalillash metodini qo'llanishi, shundaqla aql rad qilishga jur'at qila olmaydigan, balki aqliy asoslar birdek e'tirof qiladigan logikalik tahlillarni o'tirib tashlashi va buning doir ishoralar, usullar bilan ta'minlashi yuqoridagi muayyanlashtirishni maydonga keltirgan. Şuna deymizki, yaratish dalili haqida kelgan bayonlar aqliy tafakkur va ilmiy tajribalarni qanot yerdirish orqali shaylarning aslida bor bo'lishidagi sababni bilgili bo'ladiganligini kuchli ishoratlaydi. Darvaqa kunimizdagi ilm-fan haqiqatlari, ilm-fan bayqashlari va real tabiat hodisalari haqidagi izlanish natijalarimi yaratquchining mavjudiyatini konkretlashtirganda koinot va uningdagi mavjudotning yaratquchisiz mavjud bo'la olmaydiganligini dalillamoqda. Biz oldingi vaqtda buning doir ba'zi variantlarni berib o'tdik. Qisqasi, yaratish dalilida maydonga kelgan umumiy natijalar masalani yaratishdan iborat bu qudratning faqat Allohga mansub ekanligidek buyuk haqiqatni jakarlashga olib tugallaydi. Ya'ni bu orqali Allohning mavjudiyati muqarrar bo'lib qolmay, ko'z oldimizga uning yaratishdan iborat buyuk qudratini va uning qudrat asarlarini namoyon qiladi. Allama Sha'ravining bunu bayonlari balkim zihnimizda yaratish dalili o'tirib qo'ygan mazkur haqiqatlarni yanada jilo olishi mumkin. Halbuki Xudo yaratgan bu koinotda mavjudotlar turi to'limi ko'pdir.
Acaba biror kashfiyotchi chiqib bizga o'zining ma'lum shayini yo'qdan bor qilganligini yoki bo'lmasa erkak yoki kishi jins bo'lsin, mushu koinotga biror shayini yaratganligini deyaladimi? Yo'q, hech qachon deyolmaydi. Yaratolmadi va aslo yaratolmaydi. Masala mush nuqtaga kelganda Qur'oniy haqiqat o'ttirib chiqib shuncha kallaydi va shunday qilib e'lon qiladi. Ey insonlar, bir misol keltiriladi. Uning quloq solinglar. Shubhisizki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan shaylarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivinni yaratolmaydi. Haj surasi 70-oyat. Darvaqa bu ilohiy zakar ta qiyomatga qadar qad ko'tarib turadi. Amaliyat shuki, dunyo olimlari hammasi bir yerga jam bo'lishgan taqdirdami bir chivinni yaratolmaydi. Navbatda insonlar oyga ulashdi, Marsga ulashyotdi. Yana buningdan olqishi mumkin. Biroq shu aniqki, Xudo insonning ilm-fan orqali mayli nimani kashf qilishiga yoki bayqishiga yo'l qo'ysin, uning qo'liga chivin yaratqudak qudratni asla tutqizmaydi. Bumi o'z navbatida Xudoning qudrat mo'jizasi jumlasidandir. Faqat Allohlar har bir shayni yaratquchi yagona zotdir. Ilm-fan amaliyotda Allohning yer yuzidagi qudrat haqiqatlarini qizib chiqqichi qo'ral xolos. Ammo u hech qachon shayni yo'qdan bar qilgan yaratquchi emas. Shunga Qur'on Karim bu haqda aniq qilib aytadi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Allohdan bo'lak hech ma'bud va haq yo'qdir. U hamma narsani yaratquchidir. An'am surasi 1-oyat. Mana buningdanmi biz Allohning dunyodagi barliq shaylarning yaratquchi ekanligini aqliy dalil asosida isbotlagan bo'lamiz. Bu yerda yana shuni eskartib o'tishga bo'ladi. U bo'lsa Qur'on Karimning nozil bo'lishdagi tub sababi va nishonning Xudoning mavjudiyatini isbotlash emasligidir. Shu aniqki, Qur'on Karimning tub nishoni faqatla Allohning mavjudiyatini isbotlashla bo'lmagan. Gerçi oyatlar o'z vaqtida Allohning mavjudiyatini iqror qilib turib, uning haqida turli xato va safsata e'tiqodlarga g'arq bo'lgan bir xalq orasida nozil bo'lgan bo'lsa-mu, ammo chaqirqi va da'vat obyekti olamshumul bo'lgan bu Qur'on Karim xuddi o'ziga o'z guvohlik berib aytganidek, insoniyatning dunyo va oxiratlik baxt saodatiga doir hech narsani o'zining bayon doirasidan chetda qoldirmagan. Jumladan aqidaning asosiy uli va yilsiz bo'lgan Allohning mavjudiyatining aql va naql nuqtasidan haqiqat ekanligi masalasimi shuning ichida. Shunga yoritish dalilida keltirilgan oyatlardan elingan ma'nolarga nazar tashlaganimizda, mazkur ma'nolarning Allohning mavjudiyatiga doir aqllarda kechgan tugunlarni yechishga ul va asos ekanligi ma'lum bo'ladi. Biz Qur'onni hamma narsani kishilar muhtoj bo'ladigan diniy ishlarning hammasini tushuntirib beradigan, dillarga hidoyat, insoniyatga rahmat, musulmonlarga mangulik saodat bilan xushxabar yetkazadigan qilib nozil qildik. Nahl surasi 89-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom, yagona yaratquchi. 463-bet, ilm-fan va yaratish dalili. Islom nazarida naqliy dalillar manbasi faqat vahiyni manba qiladi. Uningga inson aqlining zarracha tasavvur aralashib qolgan emas. Dunyo tarixi nuqtasidan qaragan vaqtda bundan 14 asr avval Muhammad alayhissalom orqali yetkazilgan bu Qur'oniy haqiqatlar insonlar aqlini manba qilgan ilm-fan haqiqatlarga hech vaqt zidlashib qolgani yo'q. Bundaq ahvol bugunga qadar ko'rilib boqmadi va ko'rilmaydiganligi muhaqqaqdir. Mazkur o'rinda biz shuni qayd qilib qo'ymoqchimizki, xuddi nazariy va ilmiy asosni tashkil qiluvchi aqliy dalillardan koinot daliliy ilm-fan haqiqatlari bilan yanada kuchli ta'kidlashga erishgan bo'lsa, vahiydan iborat ilohiy xabarning moddiy paketi bo'lmuş ushbu Qur'on Karimda ilgari surilgan yaratish dalilimi ana shu bayon qilingan ilm-fan haqiqatlari bilan cho'nqur bog'lanishga ega. Buningga binoan mazkur yaratish dalilimi koinotning yaralganligini isbotlab kelgan ilm-fan natijalari bilan texnik kuchlangandir. Biz aqliy dalil haqidagi bobda aql nuqtasidan, shundoqla ilm-fan nuqtasidan olamning azaliy emasligini, uning boshlanishi bor va yo'qdan bor bo'lganligini, hamda bu masalaning olamshunoslik sohasida ilm-fan haqiqatlarga aylanib bo'lganligini sharhlab o'tdik. Shuning bilan birga yana olamning yo'qdan bor bo'lganligi masalasining navbatda olam haqida bir qadar mukammal sharhga egilib qaralayotgan cho'ng portlash ta'limoti asosida allaqachon ilmiy isbot bo'lganligini dalilladik. Shuningdek yana navoda mazkur olam nazariyasiga kelgusida ma'lum o'zgarish kirgizilgan yoki yana boshqacha olam modeli shariy o'tirib qo'yilgan va olamning paydo bo'lish masalasi navbatdagidan o'xshamasligicha sharhlangan taqdirdami ilm-fanda olamning paydo bo'lganligini dalillaydigan qat'iy o'zgarmas ilmiy haqiqatlarning mavjudligini, jumladan o'zgarmas ilm-fan haqiqatlariga aylanib bo'lgan termodinamika 2-qonuni va olamning uzluksiz kengayotganligi qatorliq bir qator ilmiy haqiqatlarning bo'lishida olamning boshlanishi borligini va uning
azali emas hadis ekanligini isbotlashga yetib oshadiganligini o'tirib qo'ydik. Buningdan shunday yakunlashga bo'ldiki, olamning boshlanishi borligi, ya'ni yaralganligi, aqida ilmi istilohi bo'yicha ilib aytganda bo'lsa, uning azali emas hadis ekanligi naqliy va ilmiy haqiqat. Biz yana koinot dalilida hadis shaylarning cho'qim boshlanishi bo'lganligi va bu boshlanishni boshlatgan ularni yo'qlik qorong'uligida mavjud yo'qlikqa elib chiqqan bir kuchning bir boshlatqichining cho'qim bo'lishi kerakligini hamda buningda Xudodan o'zga birining tabiat va shunga o'xshagan bir mavjudlikning bo'lishining sabsati bo'lganligi qatorliqlarni dalillab o'tdik. Ko'rinib turibdiki, yaratish dalilida o'ttirib qo'yilgan aqliyatga boy naqliy dalillarmi ilm-fan haqiqatlar bilan birlikni saqlamoqda. Chunki yaratish demak shayni yo'qdan bor qilish demakdir. Yo'qdan bor qilingan har qanday shayning boshlanishi bor bo'lib, u hodisadir. Biz oldingi vaqtda hadisning nimaligini va olam hadis demakning nimani uqtirganligini yetarlik izohlab o'tdik. Xulosa shuki, yaratish hadisi haqiqatan mavjud va inkor o'ri yo'q masaladir. Koinot dalili va yaratish dalilidan iborat bu ikki aqliy va naqliy dalillar birdek holda insonni o'z ichiga olgan bu koinotning yaralganligini va bu yaratquchining Alloh ekanligini dalillaydi. Demak, koinot va u o'z ichiga olgan barliq jonliq va jonsiz shaylarning hammasi Allohning mavjud bo'lishi bilan bardir va uning yaratishidir. Yaratish va yo'qdan bor qilish faqat va faqat Xudoga mansubdir. Demakki, Alloh mavjuddir. Bismillahirrohmanirrohim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 3-qism naqliy dalillar. 467-bet 2-bob intisam dalili. Koinotning yaralganligidan iborat bu haqiqat Xudoning mavjudligiga dalil bo'lganidek, koinotdagi qonuniyatlar, tartib insonlarmi Xudoning mavjudligining eng kuchli dalillaridandir. Yaratish dalili koinot va o'z ichiga olgan barliq shaylarning Xudo tomonidan yaralganligini muayyanlashtirish orqali Xudoning mavjudiyatini dalillasa, inson dalili yaratquchini uning mavjudligi bilan qo'shib, uning yana mutlaq qudratga va mutlaq tadbirga egaligini dalillaydi. Biz vahiy manbalariga murojaat qilganimizda Qur'onning eng ko'p ahamiyat bergan nuqtalaridan birining koinotning o'z-o'zidan mavjud bo'lib qolishini yoki uning tasodifiy paydo bo'lib qolishini kuchli inkor qiluvchi dalil bo'lgan koinotning intizomi, tartibi va qonuniyatlar ustida tafakkur qilishga chaqiriq qilganligini ko'ramiz. Hatta Qur'oniy bayonlarning mazkur haqiqatlarini bayqashni aql egallarining mashg'uliyat va majburiyat doirasiga ish qilib ko'rsatganligini ko'ramiz. Qur'on Karim bu haqda aytadi. Sizlar ko'rmadinglarmikin? Alloh qanday qilib 7 osmonni birining ustida birini qilib yaratdi? Oyni ularda, ya'ni dunyoda osmonida nur qildi. Kunni nur chaqishchi chiroq qildi. Nuh surasi 15-16-oyatlar. İnsan biz uni ilgari yo'qdan bor qilganligimizni eslamamdi? Maryam surasi 67-oyat. Ular osmonlarning va zaminning saltanati ustida Allohning yaratgan maxluqotlari o'zlarining ajli yaqinlashadiganligining mumkinligi ustida fikr yurgizmamdi? Yunus surasi 185-oyat. Ular qaramandiki, tuglar qanday yaratildi? Osmon qanday egiz qilindi? Tağlar qandaq turg'uzildi, zamin qandaq yetildi. G'oshiya surasi 17-oyatdan 20-oyatgacha. Ular osmonni qandaq to'riksiz barpo qilganligimizga, uni yulduzlar bilan bezganligimizga, uningda hech qandaq yo'qligiga qaramamdi, yer yuzini to'g'risiga va uzunsiz so'zib keng yaratdik. Yer yuzida uning tavrab ketmasi uchun tog'larni qildik va uningda turli chiroyli o'simliklarni o'stirdik. Qaf surasi 6 va 7-oyatlar. Shubhasizki, Qur'oniy dalillarga ko'ra koinotning paydo bo'lganligi, uning yaratilganligi va uning bir kuch qudratning namunasi ekanligi haqiqat bo'lganidek, uning muntazam qonuniyatlari bilan qonuniyatlanganligi haqiqatdir. Mana bu bizga kengni ketgan bu koinot olamini yaratgan kuch qudrat egasining borligini bildirishli qilmay, uning yana tangdarsiz ustunlikka, teg yetkizsiz hikmatga ega idora qiluvchi ekanligini ko'rsatib berdi. İmam Fakhruddin Razi aytadi. Bilginki, osmon va zaminning har qaysi qurilmalari ustida tekshirish elib borgan kishi koinotning eng munosib, eng to'g'ri yo'nalishda bino qilganligini, eng afzal va eng tartib bilan tartiblanganligini bilalaydi. Sog'lom aql shuningga guvohki, mavjudlikning bu xil ravishda bor bo'lishi faqat hikmat bilan o'rlashtiruvchi va mutlaq bilim egasi bo'lgan bir idora qiluvchi orqali yuz beradi. Darvaqa, ushbu yo'nalish koinotning xudosi borligini dalillaydi.
Qur'on Karim Allohning olamni qonuniyat bilan yaratganligini va har shayni tartib bilan puxta qilib yaratganligini keskin va aniq bayon qilgan bo'lib, Qur'on Karim yaratish va yaratganni tartiblik hamda kamkutsizlik asosida puxta qilishning qudratlik Allohning fe'li ekanligini, ya'ni buning yaratishida tepilish kerak bo'lgan sifatlardan ekanligini muayyanlashtirib bundaq deydi. Allah 7 osmonni birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab baqqanki, biror yo'chiqni ko'ramsan. Ondan sen yana 2 qatim qarag'in. Ko'zing osmonlarda biror nuqsonni tepishdan umid uzgan va talg'an holda qaytadi. Mulk surasi 3 va 4 oyatlar. Allah har bir narsani yaratib, uningga munosib o'lchamni bekitdi. Furqon surasi 2-oyat. Allah haqiqatan har bir narsa uchun muayyan o'lcham belgiladi. Talaq surasi 3-oyat. Tağlarni turg'un holat deb o'ylaysan. Halbuki ular bulutdek harakatlanib turdi. Bu hamma narsani puxta yaratgan Allohning o'yinlaridir. Naml surasi 88-oyat. Biz haqiqatan hamma narsani o'lchamlik yaratdik. Qamar surasi 49-oyat. Qandaq narsa bo'lsin, uning xazinasi bizning dargohimizdir. Biz uni faqat ma'lum miqdorda tushiramiz. Hijr surasi 21-oyat. Qur'on Karim yaratilgan hech bir shayning qonuniyat sirtida emasligini ilgari surish bilan birga, bularning hech birining hikmatdan xoli emasligini, buning bir haqiqat ekanligini zikrlaydi. Imom Faxruddin Razi Qur'ondagi Allah osmonlarni va zaminni haq asosda hikmat bilan yaratdi degan oyatga bergan tafsirida oyatdagi yaratishni haq asosda bil haqq deyish orqali hikmatga, haqiqatga bog'lashdagi sababni bayon qilib bundaq deydi. Jazmanki koinotga nazar silish orqali osmon zaminning yaralganligini va buni yaratquchining Alloh ekanligini bilib, ushbu haqiqatga noil bo'lgan hidoyatman bir kishi faqat bu bosqichda to'xtab qolmaydi, balki u osmon zaminning puxta va mustahkam holat yaralganligiga tan berdi. Mana bu mazkur oyatdagi bil haqq so'zida ko'z tutilganlardir. Chunki mustahkam ravishda bo'lmagan narsa buziladi, kordan chiqadi. Natijada u haq bo'lmay batil bo'lib ketadi. İnsan osmon zaminning puxta yaralganligini bilganida deydiki, darvaqa bu Xudo haqiqatan yaratishda mukammal qudratga ega ekan, uning bu qadar puxta yaratganiga qaraganda u shaksiz hammani biladigan olim ekan. U yana deydiki, uning bilish doirasidan osmon va zamindagi mavjudotlarning eng kichik juz'iylari chetda qolmaydi ekan. Mavjudotlarning butun juz'iylari uning bo'lgan ekan, barcha mavjudotni yig'ishmi uningga ta'sir kelmaydi ekan. Demek bu Xudoning qabrdagilardan tirildirishimi, payg'ambar avatishimi mumkin ish ekan. Albatta buni bilgan inson Allohning yakkiganligini biladi. Chunki Xudo bir qancha bo'lganida osmon zaminning tartibi buzilgan, bekor bo'lib ketgan bo'ladi. Halbuki osmon va zamin ko'rayotganimizdek aynan mavjud. Mana bu asosda Xudoning barcha mavjudotni eng muntazam qonuniyatlar asosiy yaratganligiga bo'lgan komil iymon mazkur inson qalbiga o'rnaydi. İmam İbn Qayyim al-Jawziy aytadi: Kishi navoda hech bir imorat bo'lmagan biror qaqaslikdan o'tib, keyin u yerda bir tomning qurilganligini ko'rsa, jazmanki buningdan u qurilgan tomning qurg'uchisining borligini biladi. Biz zamindan iborat tayyorlangan qarorgohga egiz bino qilingan osmonga qarab boqayli. Acaba kishini hayron qoldiruvchi qurilishlar hikmatli ravishda ishlab ketayotgan qonuniyat yaratquchining mavjudligini ko'rsatmasmi? Muhaqqaqki Qur'on bizga yaratishning nuqul yo'qdan bar qilish bilan kifoyalanishdanmi buyuk bir ishni, ya'ni intizom, o'lcham, qonuniyatlarni bayon qilayotgan ekan, albatta bizning intizom va tartibning shakllanishi uchun kerakli omillarni bir ko'rib o'tishimiz va bu asosda Qur'onning koinot hodislaridagi, tabiat olamidagi va insonlar dunyosidagi tartib intizomlarga doir ilohiy bayonlarga nazar solib ko'rishimiz masalani yana inchki nuqtalariga qadar bilishga bo'lgan qanoatimizni cho'nqurlashtiradi. Undaqda bir intizom yoki tartibning shakllanishi va yoki bir murakkab qonuniyatga ega qurilmaning shakllanishida qanday shartlar hozir bo'lishi kerakligini ko'rib o'taylik. Darvaqa bir muntazam qurilmaning barliq kelishi uchun aqalliy taqdirda tövendeki shartlar hozir bo'lishi kerak bo'ladi. Birinchi, tartib va intizom bo'lish uchun eng avval qurilmaga kerakli barliq materiallar tal bo'lishi kerak. Alayliq bir qasrning tutib chiqish uchun cho'qim xish, qum, simon, temir,
qatarlıq onun yeterlik her türlü quruluş materiallarının tel buluşu şart qılınıdı. İkinci, yuqorqilarning hammasi birli vaqt tel bo'lishi kerak. Qasrning qurilmasida mazkur materiallar hammasi birli vaqt tel bo'lmaganida qurilish to'xtaydi. Tartib va muntazamlikdan eg'iz echish asla mumkin bo'lmaydi. Uchinchi, munosib o'rin hozirlanishi kerak. Alayliq, binoning futib chiqishida hech bir shaharda, simnut bir shaharda tepilgan taqdirda qasrning futib chiqishidan gapirishish mumkin emas. Chuqur hamma materiallar tel bo'lganidek, hammaning birli vaqtda bir o'rinda mavjud bo'lishi shartdir. To'rtinchi, moslashish bo'lishi kerak. Keraksiz har qanday materialning binoning qurilishiga sarf qilinishi qurilmadagi barliq tartibning buzilishini keltirib chiqaradi. Beshinchi, o'lcham dal bo'lishi kerak. Masalan, tomga echilgan deraza o'rni bilan yasalgan derazaning o'lchami bir-biriga uyg'un bo'lishi kerak. Tomga ishlangan simnot miqdorimi o'lchamdan ziyoda yoki oz bo'lmasligi kerak. Oltinchi, qurilish tartibiga rioya qilinish lozim. Masalan, binoning avval uluni qo'pirish, ondan uning ustiga qadam-qadam qurilish elib berish degandek. Tartib bo'lmaganda qurilish amalga oshmaydi. 7. Yasanishdagi g'oyaga xizmat qilishga yaraydigan bo'lish kerak. Masalan, mexanik soatning qurilmasini elib aytsak, soatning shakllanishiga ketarlik butun parchalarni aynak olib tegishli o'rniga bekitib, uni 1 soat tusiga elib kelish mumkin, ammo bu yetarli bo'lmaydi. Balki u cho'qim kutilgan g'oyaga xizmat qila oladigan bo'lishi, aylanishni to'g'ri o'lchamda ishga oshirishi, vaqtni to'g'ri ko'rsatib berishi lozim. Xuddi shuningdek, bir hujayrak yetarlik a'zo qurilmasi va to'qilmalarni tajribaxonada shakllantirib chiqish mumkin, ammo uning xizmatga yaraydigan bo'lishi va hayotiy faoliyatlarni o'rganish uchun cho'qim oldi bilan uningda oyatlik bo'lishi lozim. Mana bu bir qator shartlar har qanday bir qurilmaning muntazam holati borliq kelish uchun yetarli bo'lib, biz mayli ustunki olam qurilmalariga diqqat qilaylik, mayli tabiat hodislariga nazar tashlaylik va yoki o'zimizning ichki qurilmamizga nazar solmaylik, hammada bir tartibning, intizomning, inchki o'lchamning, qonuniyatning mavjudligini ko'rib yetamiz. Albatta, bu atizmchilarning tasodibiylik haqidagi safsatalarini, intayin dogma va tutuq bo'lgan atalmish tabiat tangrachiligi haqidagi fantaziyalarni tubdan inkor qiladi va asli haqiqatni yanama juzlatadi. Tövəndə biz kainatning har qaysi tabiqalaridagi intizom va hikmat alomatlari haqida qisqacha tanishib o'taylik. Birinchi, falak olamidagi intizom. Mayli planetlarning o'rilishi va yoki planetlarning bir-biriga so'qilmay, o'z o'qida va belgilik doirada davr qilishi bo'lsin, yoki mazkur shaylarning harakat va xususiyatlarida bo'lsin, navbatda koinotda muntazam qonuniyatning hukm surayotganligi shaksiz masala. Yana kelib, mazkur qonuniyatning ularni muntazam shaklda tutib turayotganligi, kontrol qilayotganligi dindimi, ilm-fandimi shak qilinmaydigan masalalarga aylanib bo'ldi. Yani kelib, osmon jismlarining navbatdagi qurilmada bo'lmaganida hamda navbatdagi tartib va qonunga biqinmaganida yer sharida hayotlikdan so'zlashning mumkin bo'lmaydiganligi olamshunoslarning, tabiatshunoslarning talay bayonlarida tilga ilinib kelmoqda. Biz qonuniyatni bayqashni Xudoning inkor qilishiga bahonaga aylantirib olgan, qonuniyatlik olamga ushbu qonuniyatni kim bekitgan degan savolga samimiy javob olishga jur'atkorlik bilan dadil bo'lsa bildirilmaydigan atizmchilarga qarshi holda qonuniyatlarni bekituvchi kim? Bunday aytganda shaylarning vujudga kelganda uni qonuniyatli qilib yaratgan kim degan savolni tashlamay tura olmaymiz. Qur'on ana shu savollarga nihoyat keskin javob bergan bo'lib, Qur'on Karim har shayning lohiyalik, o'lchamlik, muntazam qonuniyatli yaratganligini va buni yaratquchi va bekituvchining Alloh ekanligini ko'rsatib o'tadi. Jumladan ustunki olamni mush doirada Qur'on bu haqda mundaq deydi. Alloh 7 osmonni birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab boqqinki, biror yo'chiqni ko'ramsan. Ondan sen yana 2 qatim qaragan. Ko'zing osmonlarda biror nuqsonni tepishdan umid uzgan va talg'an holda qaytadi. Mulk surasi 3 va 4 oyatlar. Alloh hamma narsani yaratib, uningga munosib o'lchamni bekitdi. Furqon surasi 2 oyat. Osmonda burishlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurliq oyni yaratgan Allohning barkati buyukdir. Alloh o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar va yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashib turadigan qilib berdi. Furqon surasi 61 va 62 oyatlar. Sizlarni kechada aram olsin, kunduzda hayotlik yo'lida harakatlanib, Allohning fazlini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb, sizlar uchun kecha bilan kunduzni yaratishi Allohning rahmatidandir.
Qasas suresi 73. ayet. Yuqorqi ayet haqida doktor Abdulaziz mundaq deydi. Ba'zilar kecha kunduzning almashini yer sharining o'z o'qida almashtirgan harakatning natijasi. Şunu bu xil hadisini kainatın ayrım başqa bir yaratqıcıga, ijodkorga bağlashga ehtiyojimiz yo'q. Chunki kainat hadisleri o'zligida hukm surguchi qonuniyatlarga mos holda yuz beradi deyish mumkin. Ammo bizning yana so'rag'imiz keladiki, ajaba kecha va kunduzning almashish faoliyatidan kelib chiqayotgan yer sharining bu harakatini qaysi sababga ta'virlantirishimiz lozim? Acaba kainatning so'rab elib ketayotgan bu qonuniyatlarni kim bekitgan? Acaba bu ishlar oxiriga berib mazkur qonuniyat tartiblarini barliqqa keltirguchiga o'rnatqichiga berib taqiladi-ku? Qur'on Karim yana osmon jismlaridagi qonuniyatli harakat va inchikli qurilmaga to'xtalib mundaq deydi. Alloh butun ayb nuqsonlardan pokdir. U butun shaylarni jup yaratdi. Zemindan önüp chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib mahsulotlarning hammasining jufti bor. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kishidan iboratki, uningdan kunduzni ayirib ya'ni kunduzning nurini yo'q qilib ular nagahan qorong'uda qoladi. Kun belgilangan joyga qarab sayr qiladi. Bu g'olib, hammani bilguchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Ayga sayr qilgan manzillarni belgiladik. U oxirgi manzilga yetib borganda xurmuning qurib qolgan shayxga o'xshash bo'lib qoladi. Kunning ayga yetishib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qolishi, kechining kunduzini eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Har biri falakda uzib turadi. Yasin surasi 36-oyatdan 40-oyatgacha. Yuqorqi oyat haqida Allama Sha'raviy mundaq deydi. Quyosh, ay va yulduzlar shunchalik inchki hisob bo'yicha harakatlanib turadiki, million yillar mobaynida quyoshning chiqishi 1 sekund kechikkan yoki ilgari surilib qolgani yo'q. Aymo ham o'zining davr qilishida, yulduzlarmi o'z harakat faoliyatlarida ham shundoq. Haq Taolo bu vaqtda kunning oyga yetishib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qolishi, kechining kunduzini eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini olishi mumkin emas. Har biri falakda uzib turadi, deb xabar bermoqda. Demakki, mazkur jismlarning hammasining besib o'tadigan muayyan manzillari, sayrgohlari bor. Hammasi Xudoning izni bilan bo'ladi. Butkul insoniyat bir bo'lgan taqdirdami, quyoshning chiqishini sekund kechiktirishga yoki oldiga surib va yoki yer sharining harakatini to'xtatishga va yoki ostiltishga qodir emas. Natija shuki, koinotning puxta qonuniyatlanganligi yaratqushning inchga va mahoratli ekanligiga, buyuk va qudratli ekanligiga dalildir. Allama Muhammad Ali Sabuni koinotga qonuniyat va intizom to'g'risida kelgan oyatlar haqidagi tafsirida mundaq deydi. Dar haqiqat inson ko'zini qayoqqa tikmasin, Allohning ajoyib qudrat mo'jizalarini ko'radi. G'oyasur jismlarni, kengri ketgan osmon jismlarini o'z ichiga olgan bu falak olimini ilib aytsak, u nihoyat keng ketgan bo'shliqda davr qilib turadi. Davr qilishda bir yulduz yana bir yulduzga so'qilib ketadigan, bir galaktika yana bir galaktikaga peshib ketadigan ish bo'lmaydi. Quyosh sistemasini ilib aytsak, umi shunchalar cho'nqida bo'lishiga qaramay, koinotga nisbatan go'yo okeanning bir tomchi suyidimi kichik qismini tashkil qiladi. Chunki koinot haqiqatan bek kengri. Uning doirasi faqat Xudoga ma'lum. Shunga Qur'on Karim inson nazarini doim degidek osmonning yaratilishi ustida izlanishga tartib keldi. Biz yashayotgan yer sharini ilib aytsak, yer sharidan iborat bu qarorgoh yulduz va boshqa samon yo'li sistemasiga nisbatan bir tal zarraning yoki bir tal changning o'rnida. Agar yaratgan zot koinotga inson o'rnatmagan edi, yer shari allaburun bu keng ketgan bo'shliqda to'zib ketgan bo'ladi. Ammo hikmatlik va tadbirkor Xudo yer sharining ajoyibkorliklariga to'lgan bu koinot bilan bo'lgan bog'lanishi va munosabatiga inson o'rnatdi. Quyosh bilan yer shari orasiga belgilik musof bekitdi. Shunga yer shari quyosh bilan teng harakatlanib tursa-mu, ammo u Xudo o'rnatgan belgilik musofidan olqib ketmaydi. Balki quyoshga yaqinlab solmaydi. Navoda quyosh bizga navbatdagi belgilik musofining o'ndan bir miqdorida yaqin bo'lib qolgan edi, yer shari allaqachon bir parcha ko'mir parchasiga aylanib bo'lgan bo'ladi. Yer sharidagi jami shaylar uning bilan qo'shilib kuyib ketgan bo'ladi. Navod quyosh bizning navbatdagi belgilangan musofining o'ndan birichilik miqdorda yiqilib ketgan edi, yer shari ishirkilar bilan qo'shib to'nlab ketib qolgan bo'ladi.
Mana bu xil intizomchanlik va muvozanat darvaqa inson, hayvonot va o'simliklar orasidagi munosabatlarda mavjud bo'lib, bulardami Xudoning ajoyib qudrat namoyandalari bor. Bu xususda doktor Abdulaziz mundoq deydi: Shubhasizki, bu qadar puxta va mustahkam ijod dunyoni umumiylik qoplagan ajoyib zo'r intizom, har bir cho'ng-kichik shaylarga qadar astoydil ko'ngil bo'lishlar faqat va faqat mukammal bilim, hikmat va tadbir egisidilla yuz beradi. İnsan mazkur shaylarga baqqanida jazmanki bu ajoyibotlar uni mushu olamni yaratib, uning haqidagi ma'nidagi o'z kontroliga olgan, uning ishlarini idora qilgan, olamlarning rabbi bo'lgan yaratquchi, idora qiluvchi, mutlaq bilguvchi va hikmat bilan ish olib boruvchi zot tarafga yetaklamay qolmaydi. Mana bular falak olamida belgilash, tartib, intizom va qonuniyatning mavjudligi va buning o'rnatuvchisining Alloh ekanligi haqidagi bir qism Qur'oniy bayon o'rnaklaridir. Bismillahirrahmanirrahim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom, yegani yaratquchi. 479-bet, 2. Tabiat dunyosidagi intizom. Tabiat dunyosidagi intizom o qadar aniq va ro'shanki, tabiatga mansub hech bir shayda behudalikni, hikmatsizlikni, tangsingsizlikni topqilib bo'lmaydi. Mayli canlıqlar bo'lsin, yoki jonsiz shaylar bo'lsin, va yoki o'simliklar, mevalar, yoki tabiat hodisalari bo'lsin, hammasida tabiat dunyosida hukm surayotgan qonuniyat va bu qonuniyatga rioya qilish hodisasi aks etib turadi. Shaksizki, xilma-xil jonliqlarni, rangarang o'simliklarni, dal-daraxt, o'rmonlarni, daryo dengizlarni, tog'-daryolarni o'z ichiga olgan bu tabiat dunyosi haqiqatan rangarang va go'zallikka to'lgan. Uningdagi har turli o'zgarishlar, xilma-xil hodisalar qonuniyatdan, intizomdan, hikmatdan xoli bo'lmagandir. Yomg'irning hikmatini olib aytsak, har bir oyatlik uchun zarur ilmat bo'lgan suvdan Xudo o'rnatgan qonuniyat asosida yomg'ir aylanadi va ehtiyojni oshirib o'tmay kerakli o'ringa o'lchamlik yog'adi. Ma'lumki, dengiz va okean suvlarining parga aylanishi, ondan uning havo bo'shlig'iga ko'tarilishi, ondan bulutning bu parga aylangan suvlarni Xudo iroda qilgan zamonga opirib yog'dirishi qatorliqlar yomg'ir suyining shakllanish va yig'ish bosqichlaridir. Undan boshqa yana yomg'irning maydonga kelish jarayonidagi muntazam qonuniyatlardan sirt, uning qadrlik va ehtiyojiga biqib turishi, o'lchamlik yoqqan yomg'ir suvi orqali ekinzorliqlarning, dal-daraxtlarning yashnishi, ochliqlarning, meva-chevalarning mo'l hosil berishi qatorliqlar tabiatda qonuniyatning mavjudligini va mazkur qonuniyatning buzilishiga yo'l qo'ymay, uni tutib turayotgan, idora qilayotgan zotning borligini bildiradi. Qur'on Karimda bu vaqtda mundoq deydi: Biz bulutdan hojatga qarab yomg'ir yog'dirdik. Uni zaminda to'xtatdik. Uni quritishga albatta qodirmiz. Nahl surasi 10 va 11 oyatlar. Allah bulutdan yomg'ir suyini tushirdi. Shuning bilan barliq o'simliklarni o'ndirdi. O'simliklardan yeshil yaproqlarni chiqardi. Bug'doy va arpa bashaqlariga o'xshash bir-biriga mengishib ketgan dallarni yetishtirdi. Xurma daraxtining chechaklaridan yerga yaqin sangalab turadigan xurma sapoqlarini yetishtirdi. Yomg'ir suvi bilan uzumlik bog'larni yetishtirdi. Yomg'ir suvi bilan shaklda, hajmda, ta'mda bir-biriga o'xshaydigan va o'xshamaydigan zaytun, anor daraxtlarini yetishtirdi. Ularning har birining yangi tutgan mevasiga va pishgan mevasiga qaranglar. Ularda Allohning borligiga ishongan qavm uchun ochiq dalillar bor. Mo'minun surasi 18-oyat. Diqqat tortadigan bir nuqta shuki, yomg'irdan iborat bu hodisa navbatda ne'matkimi, halokatgimi so'ngil bo'lmoqda. U ko'pincha sug'urilishga ehtiyojli zamonga o'lchamlik yig'ish bilan mo'l hosilning yeshilchilikning sababi sifatida iltifot va rahmat aks ettirsa, yana ba'zida ofat xarakterlik sel va tashqinlarni paydo qilish bilan halokatni aks ettiradi. Albatta uning butunlay yog'may qo'yishimi qurg'oqchilik paydo qilishdek ofatni va halokatni aks ettiradi. Demak, bu turdagi hodisalar mayli qandaq fizikalik sabablar asosida yuz bersin, natijada buning bir irodaning bekitishi va boshqarish asosida ekanligini ko'rsatib beradi. Ya'ni ba'zi joylarda o'l yig'inining ko'p bo'lishi, yana ba'zi joylarda qurg'oqchilik bo'lishi uning nuqul moddiy sababga biqindiganligidan emas, balki uning ma'lum bir irodaga bo'ysunganligini bildiradi. Hayvonlarni olib aytsak, sanoqsiz hayvonlar ichida insonlarning manfaati uchun xizmat qiladigan har xil hayvonlar bor. Insondan necha kuchli hayvonotlarning, charpaylarning kichik bolalarning so'rishiga bo'ysunib borgan darajada itoatchan bo'lishi, ularni
imkoniyat bo'lishi, ba'zilari kuch orqali, ba'zilari ozuqlarni ishlab chiqarish orqali inson xizmat qilishi hamda har bir turning iqtidoriga yarasha insonlarning manfaatlanishiga qo'yib berilganligi qatorliqlar yuqoriqilarnimi bir irodaning, bir kuchning iroda qilayotganligini ko'rsatib beradi. Shundaqla bumu har xil tabiatga ega jonliqlarning mavjud bo'lishidagi hikmatning buyukligini ko'rsatib beradi. Meyvelerni elib aytsak, meyveler manbasining suvning tuproqqa singishidek bir faoliyatdan kelgan ta'sirlash natijasi bo'lishiga qaramay, turda, rangda, ta'mda bir-biridan farqli meyvelarning chiqishimi mazkur rangaranglikni maydonga keltirgan qonuniyatni bekitgan va bu qonuniyatni buzilishdan saqlab idora qilayotgan zotning mavjudligini ko'rsatadi. Qur'on Karim qonuniyat bekitish va idora qilishning Allohning ilkiga nihoyatim keskin va aniq ishorat qilib, mundaq deydi: Biz bulutdan hojatga qarab yomg'ir yog'dirdik. Uni zaminda to'xtatdik. Uni quritishga albatta qodirmiz. Shu yomg'ir bilan sizlarga xurmo bog'chalari va uzum bog'chalarini yetishtirib berdik. Sizlar uchun u bog'larda nurg'un mevalar bor. Ulardan yeysizlar. Shu yomg'ir bilan Tursinadan chiqadigan zaytun daraxtini o'stirib berdik. Undan moy chiqadi. Yegichilar nonlarini shu moy bilan maylaydi. Chorvalarda haqiqatan sizlarga ibrat bor. Ularning qo'rqitgan narsalar, ya'ni sütler bilan sizlarni sug'uramiz. Ularda sizlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Ularning go'shtini yeysizlar. Ular, ya'ni to'ga va o'kizlar bilan qo'riqliqda, kema bilan dengizda yuk to'shaysizlar. Mü'minin suresi 18-oyatdan 22-oyatgacha. Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Uningdan ichsizlar va shu yomg'ir orqali o'sgan dal-daraxtlar bilan chorvanglarni boqsizlar. Allah sizlarga shu yomg'ir bilan ziroatlarni o'stirib beradi. Zaytun, xurmo, üzüm va turli mevalarni o'stirib beradi. Cho'nqur fikr qiladigan qavm uchun buningda haqiqatan Allohning qudratini ko'rsatadigan dalillar bor. Nahl surasi 10 va 11-oyatlar. Allah bulutdan yomg'ir suyini tushirdi. Shuning bilan barliq o'simliklarni undirdi. O'simliklardan yeşil yaproqlarni chiqardi. Buğday ve arpa başaklarına o'xshash bir-biriga mengishib ketgan dallarni yetishtirdi. Xurmo daraxtining chechaklarından yerga yaqin sangrab turgan xurmo saboqlarini yetishtirdi. Yomg'ir suvi bilan üzümlik bog'larni yetishtirdi. Yomg'ir suvi bilan shaklda, hajmda, ta'mda bir-biriga o'xshaydigan va o'xshamaydigan zaytun, anar daraxtlarini yetishtirdi. Ularning har birining yangi tutgan mevasiga va pishgan mevasiga qaranglar. Ularda Allohning barligiga ishongan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan ochiq dalillar bor. An'am surasi 9-oyat. Ko'rmamsanki, Alloh bulutdan yomg'ir yog'dirdi. Uning bilan turli rangarang mevalarni chiqardi. Shuningdek Alloh tog'larni yaratdi. Tog'larning oq, qizillari, har xil rangdagi yo'lliqlari va qop-qoralari bor. Fatir surasi 27-oyat. Allah yer yüzünü uzunsuğa ve doğrusuğa sozup keng yarattı. Yer yüzde tağlarını ve deryalarını yarattı. Meyvelerinin her bir türünü erkek kişi iki cinsli kılıp yarattı. Kişini gündüzü kiriştirdi. Yani kişinin karanlığı bilen gündüzün yoruqluğunu yaptı. Bularda tefekkür kılıdığan kavim için Allah'ın kudretini gösterdiğin deliller var. Yer yüzde bir-biriga tutuşan qit'alar var ve türlü ziraatlar var. Köp şaxlıq bolğan və köp şaxlıq bolmagan, bir uruqdan bir qancha tal ünüb chiqqan, bir uruqdan faqat bir tallı ünüb chiqqan xurmo daraxtlari bor. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'sini ba'sidan ta'mida ortiq qilamiz. Aql ishlatadigan qavm uchun bularda Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ra'd surasi 2 va 3-oyatlar. Yuqorqi oyat haqida Allama Tahir ibn Ashur mundaq deydi: Meyve köçetlerinin tuproqdan ibarat ul asasının uzuqi bo'lgan suyuning bir bo'lishi qaramay, ularning ta'mi va sortining bir-biridan farqli bo'lishi, darvaqa bular Allohning ushbu shaylarga o'rnatgan yoshirin quvvatning ta'siridan kelganligini ko'rsatib beradi. Shuningmi, mazkur quvvat ta'siri bo'lg'achqa, ana shunday farqli natijalar maydonga kelgan. İmam Fakhruddin Razi yuqorqi oyatga bergan tafsirda mevalarning o'sishi va pishib ketilishi haqidagi ilmiy qonuniyatlarni bayon qilib bo'lib mundaq deydi: Bilginki, oyatning aql ishlatadigan qavm uchun bularda Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor degan bu javobda pokit haqiqatan butunlangan. Darvaqa tabiat hodislarida cho'qimki
uning maydonga kelishiga ta'sir ko'rsatgan bir kuch bo'lishi kerak. Halbuki biz bu ta'sir ko'rsatkichning yulduzlar, osmon jismlari yoki tabiat dunyosi emasligini izohlab o'tdik. Bu nuqtada keskin javob berish kerakki, mazkur ta'sir ko'rsatkichi yuqoriqilardan boshqa biri Allohdir. Mushundoq bo'lganda dalillash to'liq bo'lgan bo'ladi. Demakki, tabiat hodisalarining maydonga kelishiga turtki bo'lgan qonuniyatlar va faoliyatlarni bilish va bu asosda izohlash bilan kifoyalanish mazkur hodisalarning maydonga kelishidagi manbani izohlab chiqish va dalillab chiqishga yetarli emasdir. Balki masalaning tamomiy ma'rifati qonuniyat va faoliyatlarning hammini o'rlashtirgan, bekitgan yaratquchini intizom va hikmat bilan ish qilish Xudoning idora qilishini idrok qilishga berib to'xtashi lozim. Oyatning shuncha tartib va qonuniyatlarni tilga ilibmi, buningdagi qudrat va hikmat alomatlarini aql ishiltish orqali topqul bo'lganligiga ishorat qilishi, dal ashu qonuniyatlarni va sababini bilishdan sirat qonuniyatlarning tabiat dunyosida izchillikni saqlab kelayotgan haqiqatlardan yana biri tabiatdagi jimiy shaylarning jup yorilishidir. Biz bu haqda juftlik qonuniyatining butun koinotni qoplaganligini kesib ayta olamiz. Qur'on Karimda bu haqda mundoq deydi: Biz sizlarni o'ylanib ko'rsin deb har bir narsani jup yaratdik. Zariyat surasi 49-oyat. Alloh pokdir. U barliq shaylarni jup yaratdi. Zamindan unib chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalarning hammasining jupi bor. Zariyat surasi 49-oyat. Juftlik so'zi lug'atda birlikning qarim-qarsini ko'rsatgan bo'lib, mufassirlarning biriga ko'ra juftlik mufassirlarning fikriga ko'ra juftlik shay'i va uning qarim-qarsini, shunaqla har shaydagi tur va xilma-xillikni ko'rsatadi. Darvaqa mavjudotlardagi juftlik qonuniyati jonliq va jonsiz shaylar, moddiy va ma'naviy shaylarga qadar kengaygandir. Ushbu qonuniyat barliq yaralmish va yo'qdan birlik kelmish mavjudotlarning hammasida mavjud. Biz mufassirlarning yuqorqi oyatlar haqidagi izohlariga qaraganimizda juftlik qonuniyatining haqiqatini atrofimizni, hatto ichki dunyomizni qadar qoplaganligini his qilamiz. Masalan, biz inson jinsi va hayvon jinsining o'simlik, dal-daraxtlarning erkak kishi deb ayrilganligini bilamiz. Biz yana bu xil juftliklarni ma'nolar olamida uchirtamiz. Alayliq, tatliq va achchiq, oq va qora, osmon, zamin, quyosh, oy, yo'riqliq va dengiz, o'lim va hayotlik, kecha va kunduz, xushallik va qayg'u, sog'lik va kasallik, boylik va kambag'allik, saxiylik va bexillik, aqlliq va dod, yaxshi va yomon, gunoh va savob, ko'ni va yangi, muhabbat va nafrat, rostchilik va yolg'onchilik, saodat va baxtsizlik, zulmat va yo'riqliq, hidoyat va zalolat, iymon va kufr, haqiqat va safsata qatorliqlarga o'xshash. Qaraydigan bo'lsak, mayli moddiy yoki ma'naviy shaylarda bo'lsin, yaralgan barliq shaylarda juftlik qonuniyatining hukm surayotganligini ko'ramiz. Biz yana insonning ko'payish sistemasida juftlik qonuniyati borligini, erlik urug', ayollik tuxum hujayralar borligini ko'ramiz. Undan boshqa, biz yana bu juftlik qonuniyatining tok iqimida musbat va manfiy zaratlar hukmi bilan aks etganini, fizikada moddaning eng kichik birligi bo'lmish atomning tuzilishida juftlik qonuniyatining mavjudligini, atom yadrosi va elektronlardan tuzilganligini, atom yadrosining bo'lsa proton va neutronlardan tuzilganligini bilyapmiz. Bu yerda yana yulduzlar turkumidagi qo'sh yulduz sistemasidagi bir-birini kesib turadigan ikki yulduzdan tashkil topgan yulduzlar sistemasining davriy qilish holatidagi juftlik qonuniyatini tilga olmay bo'lmaydi albatta. Demakchimizki, Qur'on Karim aytganidek, yaralgan barliq shaylarda juftlik qonuniyatining borligi bir haqiqat. Mana bu xil nizomning mavjudiyatimi o'z navbatida shuncha zo'r koinotdagi bu qadar intizomning tasodifiy shakllanib qolishini va yoki o'zichili borliq kelib qolganligini qat'iy rad qiladi. Bu vahiy o'lchimigimi, ilm-fan o'lchimigimi xilofdir. Shuning bu yerda cho'qim mazkur nizomni o'rnatgan va bu xil qonuniyatni bekitgan bir kuchning bo'lishi zarur. Falsafa va selishtirma din tadqiqoti fanlari ustozi doktor Muhammad Abdullah Sharqoviy juftlik qonuniyati haqida alohida to'xtalgan bo'lib, u osmon jismlaridagi, tabiatdagi, jonliq va jonsiz jismlardagi juftlik qonuniyatlari haqida ilm-fanning va bu vaqtdagi bayqashlarni izohlab o'tadi. U juftlik qonuniyati haqidagi ko'z qarashini tovandikicha bayon qiladi. Alloh koinotni borliqqa keltirib, uni qurib chiqdi. Uningga belgili qonuniyatlarni himoya qiluvchi prinsiplarni, o'zgarmas qonuniyatlarni o'rnatdi.
Bu noktadan kainat qalayimqalashishdan, so'qilishdan, vayron bo'lishdan xoli davomlashib kelmoqda. Juftlik qonuniyati Allohning mushu mavjudlik o'rnatgan, u orqali mavjudotni tutib turayotgan bir qator qonuniyatlar ichidagi bir qonuniyatdir. Undaqda biz shaylarning juper olganligi haqida mufassirlarning fikriga diqqat qilib ko'raylik. Mufassirlar peshvasi Mujohid rahimahulloh aytadi. Jupertilganlik haqidagi bu oyat o'zaro zid va qarama-qarshi shaylarga ishoratdir. Masalan, kecha va kunduz, saodat va baxtsizlik, hidoyat va azg'unlik, osmon va zamin, oq va qora, saqliq va kasallik, kufr va iymon qatorliqlar va mushunga o'xshagan shaylardek. Imom Ibn Kasir aytadi: Alloh yaratgan narsalar hammasi juptur. Imom Razi aytadi: Logik shunoslar aytdiki, oyatdagi shay'i so'zidan jins mustaqil tur maqsad qilingan. Shunga har qanday jins ikki turni o'z ichiga olgan bo'ladi. Demak, har jins ikki turlik mohiyat bilan yaralgandir. Masalan, bu shay'ining moddiy va moddiydan xoli shaylar deb ayrilganiga o'xshash, yana moddiy shay'ining yetilguchi va turg'un deb ayrilganiga, yetilguchining idrokliq va idroksiz deb ayrilganiga, idrokliqlarning so'zliguchi va tilsiz deb ayrilganiga o'xshashdir. Zamonimiz tafsirshunaslardan doktor Abdulkarim Xatib bu vaqtdagi oyatga bergan tafsirda mundaq deydi: Yaratilgan mavjudotlar hammasi erkak va kishi bo'lib juftlardir. Biologiya sohasida jonliqlar va o'simliklardagi ahvolmi ana shundaqdir. Juftlardan maqsad xuddi ma'nolar dunyosidagi rostchilik va yolg'onchilik, haqiqat va safsata, iymon va kufr, hidoyat va azg'unlik deganlarga o'xshash shay'i va uning qarim-qarsini ko'rsatdi. Allama Muhammad Ali Sabuni bu vaqtdagi oyatlarga bergan tafsirda mundaq deydi: Allah buyukturki, uning yaratishi naqadar mahoratlik, qudrati naqadar buyuk, so'z va bayonlari naqadar fasohatli. Darvaqa, qadimda erkak va kishi deb ayrilishdek juftlik qonuniyati faqat insonlar va hayvonlar orasida mavjud degan qarash ilgari suriladi. Halbuki, ilm-fan maydonga kelib, juftlik qonuniyatining o'simliklarda, jonsiz jismlarda va koinotdagi boshqa mavjudotlarda mavjud ekanligi, o'simliklarda erkak va kishi variantlari bo'ladiganligi isbotlanib chiqdi. Undan boshqa to'xtimi musbat va manfiy zaryadlar bo'ladiganligi isbotlandi. Hatto moddaning eng kichik birligi bo'lgan atomning atom yadrosi va elektronlardan tuzilganligi, atom yadrosining yana proton va neutronlardan tuzilganligi isbotlandi. Mana buningda bizga o'qish yezishni bilmaydigan ushbu payg'ambarga tushgan Qur'onning buyukligi namoyon bo'ladi. Chunki u mazkur ilmiy haqiqatlar haqida hozirgi zamon kishilar bilib yetishdan burunla bizga zamindan unib chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalarning hammasining jupi bor. Biz sizlarni o'ylanib ko'rsin deb har bir narsani jup yaratdik. Deyish orqali bu vaqtda bizni xabardor qildi. Yig'ib aytganda, qalayimqonlik va tartibsizlik behudalikni, ma'nisizlikni, hikmatsizlikni bildirsa, tartib, intizom va qonuniyatlar mazkur qonuniyatni loyihalaguvchining, inson o'rnatquchining mavjudligini hamda uning ajoyib qudratlik, farosatlik va hikmatli ekanligini ko'rsatdi. Biz tabiat dunyosining qaysi qismiga qaramayli, uningda inkor qiluvchisiz darajada intizom va puxta qonuniyat simolarini ko'ramiz. Shaksizki, bu qonuniyat va intizomni o'rnatquchi Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom, yagona yaratquchi. 489-bet, 3. Inson vujudidagi intizom. Inson koinotning kichiktirgan holatidir deydi donishmandlar. Koinotning intizomi va tabiat hodisalariga qonuniyat hamda hikmat namoyandalari haqida so'z ochgan ekanmiz. Koinotning bir parchasi tabiat olamining munavvar a'zosi bo'lmish insonda aks etgan intizom va hikmat namoyandalari haqida to'xtalmay bo'lmaydi. Chunki tabiat dunyosiga rangaranglik, xilma-xillik, yaratilishdagi puxtalik, inchik qurilma va intizom aynan insonda topiladigan bo'lib, mazkur ko'rinishlar insondan iborat koinotda o'qish yo'q bir mavjudlikni borliqqa keltirishning naqadar tadbirlik, naqadar hikmatlik va naqadar qudratli zot ekanligini ko'rsatib beradi. Biz oldi bilan insondagi xilma-xillik hodisasiga qaraylik. Xilma-xillik hodisalarida tunji bo'lib ko'zga chilqirgani chiroy shaklidagi farqlardir. Mayli uning yuz berish tartibi, qonuniyati qanday ilmiy izohga ega bo'lsin, bu hech bir inson ko'z yuma olmaydigan bir masala. Navbatdagi statistika bo'yicha yer sharidagi 7 milliard insonni elib aytsak, buning ichida hozirga qadar 2 insonning tan va chiroy shakli bir-biriga dal o'dil kelishdek hodisa yuz bergani yo'q va yuz bermay davomlashib kelmoqda.
Hatto biz o'xshash chiroyda tug'ilgan qo'shkizaklarnimi onalarining peshona yoki kalpuq qismiga lappida qarabla farqlantirib olayotgandek ahvollarni anglab ulgurdik. Acaba bu xilma-xillikning xudosizlar da'vo qilganidek tasodibiylikning mas'uli bo'lishi va yoki tabiatdan iborat o'zimi qonuniyatga bo'ysunadigan bir moddiy barliqning yaratishidan bor bo'lishi aqlga uyg'unmidi? Albatta, aql buni qabul qilmaydi. Darhaqiqi, mushundaq xilma-xillikning izchil davomlashishi bu yerda mushxil rangaranglikni saqlab kelayotgan kuchning, irodaning, bir inson bekitkichining mavjudligining kuchli isbotidir. Qur'on Karim bu xil xilma-xillashish hodisasini haqiqiy maydonga keltirgan, hayotlikdagi bu xil rangaranglikni ixtiyorchi boshqarayotgan va idora qilayotgan kuchning Alloh ekanligini keskin bayon qilib, mundaq deydi: Shubhisizki, osmon va zamindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. U sizlarni bachadonlarda, ya'ni onanglarning qo'rqitgan chig'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ali Imron surasi 5 va 6 oyatlar. Xilma-xillashish va turlarga ayrilish hodislaridan biri insonlar chiroy rangining har turli bo'lishi, ularda til sistemasining ko'payishi, hatto bir til sistemasidagilarning turli sheylarning bo'linishidir. Qur'on Karim til sistemasidagi xilma-xillashishning Allohning yaratishi, qonuniyat o'rnatishi va qudrat asari ekanligini bayon qilib, mundaq deydi: Allohning osmonlarni, zaminni yaratganligi, tillaringlarning, rangillaringlarning xilma-xil bo'lishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Rum surasi 22-oyat. Oyatdagi bilimli kishilardan maqsad olimlar bo'lib, ular mazkur hodisalardagi qonuniyatlarni bayqovchilar va bu orqali ushbu qurilmaning bir lohiyachisi borligini to'nib yetkichilardir. Xilma-xillikning ifodalaridan yana biri har insonning ikkinchi bir insondan farqlanadigan barmoq izi bo'lishidir. Darvaqa necha milliard insonning bir-biriga o'xshash chiroyi bo'lganidek, har insonda biri yana biriga o'xshab qolmaydigan, takrorlanib qolmaydigan farqli barmoq izi mavjuddir. Bu hodisa qo'shkizaklarda ham o'xshash. Xilma-xillik ifodalaridan yana biri har insonning ikkinchi insonga o'xshamaydigan ko'z rangdor pardasi bo'lishidir. Ko'z rangdor pardasi odam ko'zininki ko'z qarchiqi bilan ko'z eqi o'rtasida joylashgan yumaloq halqasimon qismdir. Uningda nurg'un giralishib ketgan siziqcha, dog', qilqon tumur, o'yman do'ng nuqtalar bor. U har insonda bir odamning yana bir odamga o'xshab qolmaydigan, birovning yana birovdan farqlanib turadigan xususiyatini belgilaydigan xosliklardan biri bo'lib, ko'z rangdor pardasi bugungi kunlikda xuddi barmoq iziga o'xshashlar kishilik salohiyatini tekshirib bekitishga muhim aloyiqlardan biri bo'lib qolmoqda. Xilma-xil ifodalardan yana biri insonning o'ziga xos tuyg'uga, xos xuy-mijozga, xos tafakkurga, xos ma'rifatga ega bo'lishidir. Halbuki ulardagi sezgi a'zolar qurilmasi o'xshash turuqliqmi, har birining o'xshash bir narsani o'xshamagan tushunchalarga kelishi, o'xshamagan tuyg'ularni hosil qilishimi xilma-xillashishning mavjudligini va buning mana shunday yaratgan, idora qilgan va bu xilma-xillashish insonning intizomining buzilmay minishini tutib turayotgan bir qudrat egasining, ya'ni Xudoning mavjudligini dalillaydi. Qur'on Karim osmon va zaminda hukm surayotgan bu qonuniyatlarning iroda qilgan va bekitilgan bo'yicha davomlashishining Xudoning qudratidan ekanligini, insondagi mazkur xilma-xillashishning Allohning yaratish jumlasini egalligini ilgari surib mundaq deydi: Inson biz uni ilgari yo'qdan bir qilganligimizni eslamamdi. Maryam surasi 67-oyat. Biz insonni shak shubhasiz eng chiroyli shaklda yaratdik. Tin surasi 4-oyat. Allah sizlarni bachadonlarda, ya'ni onanglarning qo'rqitgan chig'inglarda o'zi xohlagan shaklda kirgizdi. Ali Imron surasi 5-6 oyatlar. Allohning osmonlarni, zaminni yaratganligini, tillaringlarning, rangillaringlarning xilma-xil bo'lishi Allohning kamol qudratini ko'rsatgan alomatlardandir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Rum surasi 22-oyat. Allohning osmonlarni, zaminni yaratganligi, tillaringlarning, rangillaringlarning xilma-xil bo'lishi Allohning kamol qudratini ko'rsatgan alomatlardandir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Rum surasi 22-oyat. Allah sizlarga zaminni turalg'u, osmonni bino qildi, sizlarni suratga kirgizdi, suratinglarni chiroyli qildi. G'ofir surasi 64-oyat.
Demek, bu yerde bir iradening idora qilishida munsim davom qilayotgan xilma-xillik hodisasi mavjud. Mazkur nizam qonuniyatlik bu zaminda keskin hukm surayotgan bo'lib, iroda va qudratning taqozzosini buzadigan mazkur nizomga qarshi har qanday buzg'unchilikning yuz bermasligi Allohning mavjudotlarni o'zi xohlagan ravishda hikmat bilan idora qilayotganligini ko'rsatadi. Biz insonning tashqi holatiga nazar solish orqali yuqorida xulosani chiqarib oldik. Bu yerda yana aqlni lol qiladigan, bizga qudratning, irodaning ta'sirini hayron qolarlik darajada ko'rsatib beradigan dalillar bor. U bo'lsa-mu insonning shakllanish bosqichidir. Qur'on Karim bu haqda mundaq deydi: Sizlarning yaratilishinglarda va tarqalib yurayotgan jonlarlarda Allohning qudratiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor. Jasiya surasi 4-oyat. Halbuki Alloh sizlarni bir qancha bosqichlarga bo'lib yaratdi. Nuh surasi 4-oyat. Allah hamma narsani chiroyli, ya'ni hikmatga muvofiq yaratdi. Dastlabda insonni Odam alayhissalomning loydan yaratdi. Ondan uning naslini arzimas suvning javharidan ma'nida yaratdi. Ondan uni ravus yaratib, uningga o'z ilkidan ruhni kirgizdi. Sajda surasi 7-oyatdan 9-oyatgacha. Qur'on Karim bu yerda oldi bilan insonning asli yaralish xam materialining nimaligini va insonlarning qanday ko'payganligini xabar qilib bergan bo'lib, Qur'on bu nuqtada vahiydan boshqa hech bir yo'l bilan bilib bo'lmaydigan haqiqatlardan xabar berdi. U bo'lsa-mu inson avlodining odam otidan tarqalganligidir. Darvaqa bu nuqta hozirgi ilm-fan inkor qilish amalsiz, faqat vahiy orqali bilish mumkin bo'lgan xabarlardir. Qur'on tunji insonning tuproqda yaralganligini, uning avlodlarining bo'lsa erlik urug' va onalik tuxum hujayralarining birikishidan ko'payganligini va buningda Allohning qudratiga dalil borligini bayon qilib, bunday deydi: Biz insonni Odam otini haqiqatan layning javharidan yaratdik. Ondan u Odam avlodini biz puxta qarorgohga joylashgan abimani qildik. Ondan abimanini laxtiqonga aylantirdik. Ondan laxtiqonni parcha go'shga aylantirdik. Ondan parcha go'shni so'ngakka aylantirdik. Ondan so'ngakka go'sh qo'ndirdik. Ondan uni bir butun insonga aylantirdik. Eng mahir yaratquchi Alloh ulug'dir. Mü'minun surasi 12, 13, 14-oyatlar. Darvaqa yaratquchni yaralg'uchi orqali, yasug'uchni yasalgan narsa orqali, kashfiyotchini kashf qilingan narsa orqali bilish logikaga va ilmiylikka eng uyg'un va sog'lom yo'ldir. İnsanda ibaret bu murakkab barliqqa ilmiy nuqtadan boqqanimizda u haqda ajoyib tafsilotlarni bilib yetamiz. Shubhasizki, odam bolasining erlik sperm hujayrasi bilan ayollik tuxum hujayrasining birlikishi va bu birlikishdan keyingi bosqichlar asosida yetilib shakllanib barliq keldiganligi biologiya ilmida atrofli shaylanib kelmoqda. Halbuki Qur'on Karim hozirgi zamon ilm-fan bayqashlari va hayotlik ilmidagi bo'sh xarakterlik izlanish natijalari barliq kelishdan 14 asr avval bu haqda inchik tafsilotlarga qadar qo'ymay xabar bergan. Qur'on Karimning hech qanday bir tekshirish uskunasi yoki texnika mavjud bo'lmagan bir davrda turalmaning yetilish bosqichlari haqida aynan ma'lumot berishi kishini haqiqatan chunqur o'yga soladi. Bu haqda doktor Muhammad Shayxoni mundaq deydi: Erlik urug' balayotqida tuxumchi bilan uchrashgandan keyin homila shakllanadi. Ondan u uyil qonga taraqqiy qiladi. Ondan tadrijiy cho'ngib yetilguncha balayotqida bir turalma shakllanishga boshlaydi. Turalma shakllanib anatindan amri orqali oziqlanishga boshlaydi. Odatda homila 4-haftasiga kirganda hujayralar to'pini tashkil qilgan turalma rasmiy shakllanishga boshlaydi-da, yurak, umurtqa, teri, ko'z, hazm sistemasi, oshqozon, eg'iz va faqat qismlar shakllanishga boshlaydi. Halbuki turalma haqidagi bu ilm ayni davr Qur'on nozil bo'lgan shaklda mavjud emas edi. Acaba Qur'on ta'sirlagan bu ishlar qanaqasiga yangi zamon olimlarining bayqagani bo'yicha aynan chiqdikina? Diqqat tortadigan nuqta shuki, Qur'on Karim insonning yaratilish bosqichlari haqidagi bayonida insonning yaratılishidagi g'oyat inchik qudrat va hikmat izlanlari ustida o'ylanishning, uningdagi intizom va tartibning inson aqlini lol qilarlik darajada ro'shan ko'rsatib berganligini ko'p ta'kidlaydi. Tövendeki bayonlarga qaraganimizda bu haqda haqiqatan o'ylanishning zarurligini, oyatda ko'z tutilgan haqiqatlar ustida izlanishning ahamiyatining naqadar chunqurligini ko'rib yetkazib bo'ladi. Qur'on Karim odam bolasining yaratishining dastlabki muqaddimasini bayon qilib, bunday deydi: Biz haqiqatan insonni er bilan ayolning aralash ma'nisidan yaratdik. İnson surasi 2-oyat. İnson o'zining nimada yaratilganligiga qarab baqsin.
U umurtqa bilan ko'krak so'nkining orasidan etilib chiqadigan ma'nidan yaratilgan. Tarix surasi 5-6-7 oyatlar. Biz yuqorqi oyatlarga yoshirilgan haqiqatlarni bilish uchun ushbu oyatga berilgan tafsirlarga diqqat qilib ko'raylik. İmam Razi mundaq deydi: Şübhəsizki, insonning ma'nidan shakllangan bo'lishi ixtiyoriy yaratishga qodir zotning mavjudligiga doir eng ro'shan dalillardandir. Bundaq deyishimiz tövəndəki bir qancha nuqtadan bo'lib, ular: birinchi, hayron qolarliq birikish inson tenida bakmi ko'p, insonning murakkablikdan xoli bir moddadan murakkabchalik bo'lib tug'ilishi mohiyatda erkin irodaga ega qudratli zotning borligini kuchli dalillab beradi. İkinci, insonning o'z ahvoli to'g'risidagi tushunchasi o'zga mavjudotning ahvoliga doir tushunchasidan konkretroq bo'ladi. Shaksizki, bundaq ahvolda mazkur dalillash eng yaqin holatda bo'ladi. Üçüncü, inson bu xil holatlarni bola chaqalarda va hayvonotlarning bolalarida doim uchratib turadi. Shunga mutlaq ixtiyorlik ega yaratquchining mavjudligini mazkur dalil yo'li orqali eng kuchli dalillarga ega qilib bo'ladi. Undaqda mazkur oyatda Allohning mavjudiyatini dalillovchi intizom va qudrat belgilarini qanday bilamiz? Bu haqda doktor Muhammad Abdullah Sharqaviy mundaq deydi: inson teni haqiqatan puxtalik, intizom va inchiklikning namoyandasidir. Ular bir vaqtda ham mustahkamlikka, ham moslashchanlikka, ham uyushchanlikka ega. Siz teri, muskul, may, so'ngak qatorliq nurg'un parchalarning borligini bilasiz. Siz yana yurak, o'pka, kuchay, jigar qatorliqlar hamda bulardan boshqa nurg'un a'zolarning borligini bilasiz. Halbuki yuqorqilarning hammasi o'z oldiga yana ushshaq parchalardan, ushshaq parchalarmi o'zidan ushshaq hujayralar deb ataladigan parchalardan tarkib topadi. Demak, tan nurg'unlagan hujayralardan tarkib topgan bo'ladi. Hujayralar yig'indisi to'qilmalar a'zolarni shakllantiradi. A'zolardan nafasning sistemasi, qon aylanish sistemasi, nerv sistemasi qatorliq a'zolar sistemasi shakllanadi. U yana mundaq deydi: inson aslida taqsimlanish, bo'linish, maxsuslashtirishga ega hamda alohida faoliyatdan va hayron qolarliq darajada xususiyatlardan bahramand bo'lg'uchi bir hujayraning mahsulidir. Tanda shuncha ko'p to'qilmalar va bir-biriga o'xshamagan a'zolar bor turuqliq, yana kelib o'yinish xizmatiga mas'ul menga bilan hazm qilish xizmatiga mas'ul ashqadan o'rtasidagi farqlarning shuncha cho'ng bo'lishiga qaramay, mazkur hujayra to'qilmalarningmi, a'zolarningmi, organizmlarningmi o'taydigan vazifasi teng darajada o'tab chiqadi. Bugungi davr tafsirshunoslaridan Allama Muhammad Ali Sabuni bu vaqtdagi oyatlarga bergan tafsirda mundaq deydi: oyatning ma'nosi inson yaratgan Parvardigorining naqadar buyukligini, uning mahorat yaratishdagi hunarini bilmoqchi bo'lsa, o'zining kelib chiqishiga, Xudoning o'zini nimada yaratganligiga qarasin deganlikdir. Demisimi, inson o'zgacha bir jonliq sifatida maydonga kelish uchun erning etilib chiqqan ma'nisining ayollik tuxum bilan arilishi asosida inson bo'lib yaraldi. Sahabelerden İbn Abbas radıyallahu anhu tafsilab o'tganidek, etilib chiqqan bu suyuqliq erning umurtqa so'nki va ayolning ko'krak so'nki orasidan etilib chiqadi. Halbuki zamonaviy ilm-fan bayqash orqali bizga Qur'on bayon qilgan ushbu haqiqatdan xabar bermoqda. Haqiqatanmi ilm-fan erlik ma'ni suyuqligining erning umurtqasida, ayollik suyuqligining ko'krakning ustunki so'ngak qismida shakllanganligini, jinsiy aloqa jarayonida erlik ma'nining kuchli besini etib chiqib, ayollik tuxum bilan uchrashadiganligi va buning puxta qarorgohda bachidanda aralashma ma'nining yig'ilib turishi ekanligini bayqadi. Darhaqiqat, insondek bir mavjudiyatning ashundoq arzimas aralashma ma'nidan yorilishining o'zi mo'jizalar ichida eng ajoyibi, g'aroyibotlar ichida eng g'aroyibidir. Alayliq, erning umurtqasidan etilib chiqqan suyuqliq qizg'in holatda quturib turolmayotgan bir to'p qo'shinni birga olib keladi. Törelmişnaslar bu qo'shinni 50 uruq deb atishadi. U bir qatimliq etilib chiqishda 4 milliondan ortiq uruqni etildirib chiqardi-da, bu uruqlar ayolning ko'krak so'ngki qismidan kelib balyatquning qarorgoh qilgan ayollik tuxumdanga botirlarcha hujum qilishidi. Uruqlar ichidan faqat eng chavandoz va eng mayr bo'lgan bir uruq qalbi qiladi va tuxum hujayras qo'yniga o'zini atadi. Tuxum hujayrimi bu mahirni o'zining to'ylashga yigit ustida qabul qiladi. Shuning bilan balyatqu darvozasi taqilib, balyatqu ichida Shirinoy boshlanib ketadi. Qangan millionlarcha muxlis balyatqu sirtiga qo'g'ilib, o'lib tugaydi. Shuningdan keyin ajoyib safar boshlanib ketadi. Changlashgan uruqdan bir hujayra shakllanadi va bu hujayra uzluksiz hujayralarga aylanib ko'payishga boshlaydi. Mana bu hujayralar go'yo aqli bor, ijod qilish va idora qilish iqtidoriga ega insonsimon bu imoratni qurib yasab chiqish qodirdeklar inson tinining umumiy haykilini qurib chiqadi.
Bir hücre so'ngak qismini, yana biri nafasning sistemasini, yana biri hazm qilish sistemasini, yana biri nerv sistemasini qurib chiqadi. Bular umumiylik holda o'zining kasbi bilan astoydil mashg'ul bo'lib kirishib ketadi. Ko'zga mas'ul hujayralarni elib aytsak, mazkur hujayra ko'zning yuz qismida bo'lish kerakligini, qo'rsoq yoki dumba qismi joylashsa bo'lmaydiganligini biladi. Demisimi ko'z dumbiga urilishib qolsa, inson qandoq yo'l ko'ra olsin? Bu xil mashg'ulot qurilmasini jismiy hujayralarga, muskul, so'ngaklarning shakllanishiga qadar tatbiqlab ko'rish mumkin. Biz bulardan haqiqatan Allohning inson o'zining nimadan yaralganligini qarab baqsin, deyishki uchirini tushuna olamiz. Yuqorqi tafsirdan ko'rilish mumkinki, insonning sperm va tuxum hujayrasining birikmasidan shakllanish bosqichlari ana shunday hikmat, farosat va tartib insonni o'z ichiga olish bilan birga, uningda qonuniyatlar intayin ro'shan va hayron qolarlik tarzda aniq gavdalangan. Bu bayonlar bizga inson vujudidagi intizom va qonuniyatlarga rioya qilish hodisining naqadar gavdalik va hayron qolarlik ekanligini ko'rsatib beradi. Bu nuqtadan İmam Razi'nin insonning jonsiz moddadan jonliq va go'zal inson shakliga kirib dunyoga kelishini Allohning mavjudligini dalillashdagi eng kuchli dalillar qatori sanashida naqadar to'g'ri mavqeida ekanligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Yuqorqilar orqali Qur'oniy dalillarda kelgan intizom va puxta yaratish haqidagi bayonlarning mazkur insonni o'rnatishga yetakliguvchi aqliy va ilmiy dalillar ekanligini, mavjudotning behuda yaralmaganligini, yaratish faoliyatining muntazam qonuniyat va puxtalik bilan aloqalanganligini, buning o'z-o'zidan bo'lib qolishini aqlmi, ilmmi rad qilganligini keskin bilib olg'ili bo'ladi. Shubhasizki, bu qadar puxta qurilmalarga ega mavjudotlarni barliqqa kelganligining o'zila uni idora qilayotgan, qonuniyat bekitib uningga bo'ysundirayotgan bir irodaning borligini ko'rsatib berdi. Ana shu iroda va qudrat egasi bo'lsa, Qur'on Karim eng mukammal va eng buyuk ta'sirlar bilan sifatlab kelgan hammaning parashchisi, idora qiluvchisi, har ishda hikmatli zot Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom. Yagona yaratquchi. 502 bet intizom dalili va ilm-fan. Koinotning ajoyib inchki qonuniyat va puxta tartib intizom bilan loyihalanganligi xuddi bundan 14 asr avval vahiy manbalarida qanday xabar berilgan bo'lsa, navbatda ilm-fanga o'xshash nuqtadan chiqib, olamning paydo bo'lish jarayoni, planetalar, yulduzlar sistemasi, Quyosh sistemasi qatorliqlarning shakllanishi, hayotlikning maydonga kelish bosqichlari qatorliqlarni shariylash jarayonida olamning to'limi inchki qonuniyatlari bilan tartiblanganligini va buning yuksak aql farosatining mahsuli ekanligini izohlamoqda. Ilm-fanning xarakterini elib aytgandimi, uning vazifalaridan biri jarayon hadislar o'rtasidagi qonuniyatlarni tepib chiqish va uni ilmiy izohga ega qilishdir. Görməkdimizki, ilim-fanning zamonimiz taraqqiyotidagi ilgirishlar tarixidagi har qanday bir davrdan ko'rinarli farqlarga ega. Bugungi ilim-fan tabiatdagi jonliq va jonsizlarning biologiyalik va fizikalik qurilmasi hamda harakat faoliyatlari, tabiat hodislarining yuz berish jarayonidagi qonuniyatlari, yer yuzida mavjud elementlar va ularning xususiyatlari, jonliqlarning ko'payish va faoliyat qurilmasidagi sistemalar, Quyosh sistemasi va buni tashkil qilgan planetalar orasidagi intizom, yulduzlar turkumi, galaktika, zamon, makon hukmi qatorliqlar haqida bo'sh xarakterlik bayqashlarni qo'lga keltirdi. Şunun bilan birga ilm-fanning kashf qilishi qarashliq yana talay haqiqatlar o'zining bayqilishi va kashf qilinishi uchun tabiat kitobining cho'nqur qatlarida bir tilsim kabi sir bo'lib yotmoqda. Ilm-fan hayronlik ichida e'lon qilgan eng cho'ng haqiqatlardan so'zlashga to'g'ri kelsa, buningga olamning ajoyib qonuniyati yaralganligi, uning shakllanish jarayonining aslidagi mutlaq yo'qlikdan borliq kelganligi, qonuniyatsiz holatdan qonuniyatli holatga o'tishdan boshlanganligi va bu qonuniyatlar izchil o'zgarmay davomlashganligi hamda bu asosda jondorlarning yashashiga mos kelgan yer sharidan iborat alohida muhitning hozirlanganligi, ushbu hozirliklarning tamomlanishidan keyin jonsiz moddadan jonliqlarning borliqqa kelishidagi bir mo'jizaning maydonga kelganligi qatorliqlarni mazmun qilgan olam modeli va tabiat dunyosi haqidagi ajoyiblikqa ega bayqashlarni tilga olishga to'g'ri keladi. Darvaqa, yangi zamon fizikasi va hozirgi zamon olamshunoslik tadqiqotlarida bayon qilinayotgan olamning bosqichma-bosqich shakllanishi haqidagi tafsilotlarga nazar solgan vaqtda buningdan mundaq bir haqiqatni xulosalab chiqarish zarur bo'ladi. U bo'lsa, olamda to'limi inchka va puxta hukm surayotgan qonuniyatning mavjudligidir. Mazkur haqiqat Qur'oniy dalillarda nihoyat ro'shan va ommabop hamda cho'nqur ma'nolarni o'ziga yuklagan bayonlar orqali kishi aqlini koinot ajoyibotlariga, intizom va tartib alomatlariga nazar solishga undaydi.
Shundaqla buning yaratquchini tunishda muhim o'rin tutadiganligini, koinot haqiqatlarini bayqashning uning manbasi bo'lmish yaratquchning mavjudiyatini bilishdagi muhim omillardan ekanligini eskartadi. İlim-fan dünyasiga nazar solganimizda bo'lsa, bu yerda koinot haqiqatlari ustida chunqur izlanish olib borgan, intizom va qonuniyat balqib turg'uchi hikmat va farosat izlanlari bilan uchrashgan talayligan gigant shaxslarni uchratib turamiz. Ular diniy haqiqatlarni nazardan yiroq tutgan asosda nuqul ilm-fan metodi orqali koinot kitobidagi sirlarni bilishga urinib bo'lib, ularning o'z tadqiqotlarida qo'lga keltirgan natijalari oqibat ularni intizom dalilidagi haqiqatlarga ko'z yumishdan chorasiz qo'ydi. Darvaqa, ularning olamni tushunishdagi bilimi ko'paygancha hayronlik va g'angirashlarmi ortib mangdi. Bilganlardan bilmaganlari, bilmoqchi bo'lganlar ko'paydi. Shuning bilan ular qonuniyatning mavjudiyatiga keskin ishongan holda qonuniyatlar orqasidagi haqiqatga istikida bo'ldi. Albatta, bu istak yetganlarmi, mahrum bo'lganlarmi yo'q emas. Muhimi, ular mazkur qonuniyatlarning mavjudiyatiga asosan o'rtaq fikr birligi barpo qilishdi. Fizik sohasida Nobel mukofotiga erishgan olim Richard Feynman bunday deydi. Darvaqa bu qadar tartiblangan qonuniyatlarning bo'lishi bir mo'jiza. Qaramoqqa bu xil tartiblanishning izohati yo'qdek turgani bilan u bizga uni bilishning mumkinchiligidan bishorat beradi. İlim-fan sohasiga gigantlardan Einstein bunday deydi. Koinotda ichki intizom qurumining mavjudligiga ishonmagan ilm-fan emas. Stephen Hawking aytadi. Koinot haqidagi bilimimiz qancha cho'nqurlashgan sari, uning qonuniyatlari orqali puxtlanganligiga bo'lgan ishonchimizmi shuncha kuchayib bormoqda. Fizik olimi Paul Davis bunday deydi. İlim-fan koinotning aql bilan yetkili bo'lganligini va har qaysi qatlamlarda mantiqiy ekanligini muayyanlashtirish asosida barpo bo'lgandir. Atizmchilar tabiat qonuniyatlari aqlga tushmaydi, koinotning bir bo'lish aslida behuda edi degan da'vo qilishadi. Bir olimning bunday bir da'voni qabul qilishi to'liq qiyin. U yana bunday deydi. Mening qanaatim shuki, tabiat qonuniyatlari obyektiv va real haqiqatlardir. Biz uni ixtiro qilyapmaymiz, balki bayqavatimiz. U yana bunday deydi. Fizik qonuniyatlari darvaqa intayin yuqori mahoratlik intizom loyihaning natijasi sifatida o'tirib chiqdi. Yangi zamon astronomiya atisi nomi bilan mashhur buyuk astronomiya olimi Allan Sandage bunday deydi. Koinotning o'z-o'zidan behuda maydonga kelganligini muayyanlashtiradigan azroq ehtimol qolmadi degan qarashdaman. Buningda cho'qim bir inson o'rnatishi bo'lishi kerak. Gerçi Xudo ma'nosidan g'uvo bo'lsa-mu, ammo u mening nazarimda qonuniyatlarni tushuntirishga bir foydali izoh. Darvaqa, Xudo shay'i nima sababdan yo'qlikdan mavjudlikka chiqib qoladi degan savolning javobidir. Astronomiya olimi Fred Hoyle aytadi. Haqiqatlarning eng yorqin izohati bizga tabiat dunyosida qandaqdir tilga erishimizga arziydigan biror qora kuch mavjud bo'lmasdan, aksicha butkul fizika, ximiya, biologiyalarning hammani orqani tutayotgan odatdan tashqari qudratli bir kuchning mavjudligini oldimizga qo'ydi. Shunisi aniqki, dalil isbotni u yetaklagan yergacha izg'olab davomlashtirish o'rniga dalil isbotni o'zi xohlagan tarafga so'rmoqchi bo'lishga qisman materialist ilm-fanchilarni nazardan saqit qilganda, ko'p sonliq ilm-fanchilar olamning intayin tartib va qonuniyat asosida loyihalanganligini, buning asla tasodifiylik emasligini, ya'ni qonuniyat bor yerda tasodifiylik o'rin bo'lmaydiganligini ilmiy haqiqat sifatida jakarlab va qabul qilib keldi. Ushbu haqiqat ularning ashu loyihani vujudga keltirgan, tartib intizom o'rnatgan, shaylarning qonuniyat asosida harakat qilishini kafolatlantirgan qudratli bir kuchning mavjudiyatiga bo'lgan qanoatini kuchaytirdi. Va bu ularning haqiqat izlashga tirishchiliklariga o'zgacha ma'no qatdi. Buning bilan ilm-fanning har qaysi sohalardagi olimlar degidek o'z izlanishlaridan Xudoning qudrat iznalarini tepishga otlandi. Va bu vaqtda o'zining ilm-fanni markaz qilgan ilmiy qanoatlarini o'tirib qo'yishga boshladi. Bu xil jarayon tabiiyla ilm-fan sohasidami biz oldin temada o'tirib qo'ygan intizom daliliga o'xshaydigan dalilning o'ziga xos metod va siyaqda o'tirib chiqishini keltirib chiqdi. Navbatda mazkur dalil ilm-fan sohasida ilohning mavjudiyatini isbotlashdagi eng mashhur dalillar qatori bo'lib turmoqda. Faylasuf Antoni Filo mazkur dalilning inchki loyiha dalili nomi bilan mashhur ekanligini aytgan bo'lib, Paul Davisga o'xshash atoqli fizik olimlarmi mazkur dalil kuchligi va ilmiy jihatdan Xudoning mavjudligini dalillashga eng yaxshi izoh bo'lish nuqtasidan yuqori baho berib, inchki loyiha dalilini hammani besib tushki dalil deyish bo'ladi deb muayyanlashtirgan.
Shuni eskartmak kerakki, aqida olimlari o'ttirib qo'ygan inson dalili naqliy manbalarni asos qilgan va Qur'oniy bayon metodlardan natijalangan bo'lsa, ilm-fanda qo'llanayotgan inson dalili ilm-fan haqiqatlar asosida maydonga kelgandir. Faylasuf Antoni Filo mazkur dalilning manbasi va chiqish nuqtasi haqida to'xtalib mundaq deydi. Inchki loyiha dalilini Tangrining mavjudligiga dalil qilib ko'rsatishga eng mashhur va eng ommabop dalillar qatoridan deb sanash mumkin. Mazkur dalilga asosan tabiatda nihoyat ro'shan shaklda gavdalangan qurilmaning bo'lishi uni barliqqa keltirib loyihalagan bir loyihachining barligini ko'rsatib beradi. Men bu vaqtdagi faktlar tabiatda inson barligini, buningdan bu insonchilikni loyihalagan ijodkorning barligini dalillashni chiqish qiladigan bo'lg'achqa, bu xil dalilning haqiqatan olamning loyihalanganligining fakti bo'lganligini to'xtamay ta'kidlab kelyapman. Gerçi men bundan burun puxta loyiha nazariyasini qo'pol tanqidlab kelgan bo'lsam-mu, natijada menga agarda bu dalil to'g'ri shaklda o'tirib tashlanganida, uning Tangrining mavjudligini isbotlashga qanoatlantiruvchi ilmiy dalil bo'la oladiganligi ayon bo'ldi. U yana mundaq deydi. Bu yerda mundaq bir markaziy savol bor. U bo'lsa-mu, tabiatning navbatdagida qonuniyat va navbatdagida qurilmada qurilishi qanday tamomlandi degandan iborat. Dal mushu nuqtaga kelganda mazkur savolga ko'plagan gigant fizik olimlar javob sifatida hikmatlik va qudratli Xudoning mavjudligini tan olmay turolmadi. Javobi o'z-o'zidan ma'lum bu yakun faqatla Ishoq Newton, James Maxwell qatorliqlarda klassik fizik olimlar tomonidan o'tirib qo'yilgani yo'q. Balki yangi zamon fizik sohasidagi gigant olimlarmi tabiat qonuniyatining yaratuvchi ilohning o'y fikrlari ekanligiga aqida qilishmoqda. Xo'sh, undaqda Antoni Filo aytganidek ahvol haqiqat mavjudmi? Klassik fizik olimlari, jumladan Ishoq Newton koinot inson bilan Xudo o'rtasidagi munosabatni farqlantirishda zot qanday pozitsiyada bo'lgan? Fizik olimi Paul Dawes mundaq deydi. Shaxsan Newton nihoyat puxta bo'lgan matematik qonuniyatlar asosida ish qiluvchi bir loyihachining mavjudligiga butun kuchi bilan ishongan bo'lib, Newton va zamondoshlariga nisbatan koinot Xudo yaratgan g'oyat zo'r va oliy mexanizm edi. Fizik olimi Arthur March mundaq deydi. Newton Xudoning yakkanligiga e'tiqod qiladigan olim edi. U diniy aqida bilan o'zining ilmiy prinsiplariga zid keladi deb qaramaydi. U tabiat haqida uning buzib tashlashga yo'l qo'ymaydigan darajada intayin puxta qonuniyatlar asosida sayr qilganligini aytgan bo'lsa, u yana tabiatni yaratishning loyihasi, Xudo uni inson aqli idrok qila olmaydigan bir maqsad asosida yaratgan deb qaraydi. Darvaqa Newton o'zi bayqagan qonuniyatlarning mavjudligini Xudoning mavjudiyatisiz tasavvur qilib bo'lmaydiganligini aytgan bo'lib, u bu vaqtda mundaq degan: Quyoshni, planetlar va quyruqli yulduzlarni o'z ichiga olgan bu intizom u qadar ajoyibki, buni faqat parosati ustun, qudrati buyuk bir ijodkorlar maydonga keltira oladi. Bu ijodkor hamma narsada o'z hukmini yurgizuvchi bo'lib, u ijodkor koinotning ro'yi sifatidagi bir emas, balki hammadan ustun iloh sifatidagi ijodkordir. Qadimkilarda yana o'z davrining matematika va astronomiya olimi Johannes Kepler mundaq deydi. Tashqi dunyo ustida ilib berilayotgan bu qadar jiddiy tadqiqot va izlanishlardagi tub maqsad Xudoning bu olamga o'rnatib orqadan bizga matematika tili bilan kashf qilib berayotgan logikalik intizom qonuniyatlarini bayqab chiqishi bo'lishi kerak. Biz bu vaqtda yana yangi nazariya va qonuniyatlarni bayqash bilan yaqinqi davr ilm-fan sohasida burilish xarakterlik inqilob paydo qilgan gigant olimlarning fikrlariga qaraganimizdami, mustahkam va puxta loyihalangan bu koinotning mutlaq qudrat va ustun aqlga ega farosatli ilohning mavjudligini tan olganligi haqidagi bayonlarni ko'ramiz. Undaqda biz yaqinqi va hozirgi davr tarixidagi ilm-fanning har qaysi sohalarida bu vaqtda fikr bayon qilgan olimlarning olamdagi qonuniyat va bu qonuniyatning manbasi haqidagi bayonlariga qarab o'taylik. Mashhur nisbiylik nazariyasini o'ttirib qo'yuvchi gigant olim Albert Einstein mundaq deydi. İlim-fanga jiddiy tarzda ko'ngil bo'ladigan har bir inson tabiat qonuniyatlarining inson ruhidan favqulodda buyuk bir ruhning mavjud ekanligini aks ettirib berganligini bilib yetadi. U yana mundaq deydi: "Men Xudoning bu olamni qanday yaratganligini bilib baxsam deyman. Mening yana uning yaratgandagi o'y fikrlarini bilgim bor. Bundan boshqalari faqat izohat xolos." Einsteinning yaqinlaridan biri bo'lgan Max Jammer o'zining Einstein va din nomli asarda Einsteinning Xudo haqidagi aqidasi to'g'risida to'xtalgan bo'lib, asarda har din o'ziga ta'virlashtirayotgan, har to'p o'z qabilasining oqsoqol sifatida shaxslashtirilgan iloh cho'qinish ideyasini rad qilganligini, xristian va shunga o'xshash odamlashtirilgan xudolar antromorfizmga ishonmaydiganligini, faylasuf Spinoza qatorliqlar ta'kidlagan tabiat tangrichiligi
panteizmni rad qilganligini, u ishongan Tangrining modda bo'lmagan, ammo tabiat qonuniyatlarida o'zining borligini aks ettirib turg'izganligini va o'zining ana shunday yuksak va tangdoshsiz bo'lgan Xudoning borligiga ishonganligini qayd qilgan. Marks yana Einsteinning o'z nomida suiiste'mol qilishga uringan atizmchilardan norozi bo'lganligini pokitlik bayon qilgan bo'lib, u yana Einstein nazaridagi Xudoning xristianlar va shularga o'xshash Tangrini odamlashtiruvchilarning Xudosiga ishonganligini bayon qilib bunaqaydi. Einsteinning atizmchi Xudosiz ekanligi yoki uning undaq emasligi ko'pincha munozara objekti edi. U Lowenstein Emre Obertros bilan elib borgan dialogida o'zi haqida to'xtalib, heliqidek Tangri yo'q deydiganlarning o'z qarashini kuchlantirish uchun meni shifo keltirishlari men eng beram bo'ladigan ish deb chakarlagan edi. Amaliyotda Einstein atizmni rad qilib kelgan. Uning shaxslashgan xudolarni inkor qilishi hargizmi uning Tangrini mutlaq shaklda inkor qilishni ko'z tutganligidan emas dedi. Marks jamriyana bir qism qimmatli naqllarni keltirish orqali Einsteinning ilm-fanga, koinotga va Tangrining mavjudligiga bo'lgan ilmiy mavqesini uning tili bilan yo'ritib bergan bo'lib, naqllardan birida Einstein mundaq deydi: "Men bir atizmchi emas, shundaqla men o'zimni tabiat tanlasligi tarafdori deb qaramayman. Bizdek bilim odamlari go'yo nurg'un tillarda yozib qoldirilgan kitoblarga liq to'lgan, nihoyat cho'ng bir kutubxonaga kirib qolgan kichik bolaga o'xshaymiz. Kutubxonaga kirgan bu bola kitoblarning hammani yozgan bir avtorning borligini biladi, ammo u bola avtorning buni qanday qilib yozganligini bilmaydi. Hatto bu bola yozilgan kitoblarning tilini bilmaydi. Bu bola kitoblarning g'oyat inchiklik asosida tartiblanishining amalga oshishida bilgili bo'lmaydigan, mohiyatiy tushuniksiz bir yoshirin qurum borligidan gumon qiladi. Menga ko'ra bu ko'plagan farosat egallarining Xudoga qarata tutgan yo'lidir. Biz gerçek koinotning aqlni lol qiladigan ajoyib tartib bilan insonlashtirilganligini, bir xil yepiq, ammo belgili qonuniyatlarga uyg'un holatda harakat qilayotganligini ko'rayotgan bo'lsakmi, aramizda buni faqat oz sondagi kishilarla tushunib yetmoqda. Cheklik aqlimiz bo'lsa, ana shu sayyorlarni harakatga solayotgan u yoshirin kuchni anqirmoqda. Einsteinning Xudo haqidagi ilmiy qanoati ana shunday intayin ro'shan bo'lib, uning Xudo haqidagi fikrlaridan tangdishi va o'xishi bo'lmagan qudratli bir yaratuvchi bo'lgan kamtarona hurmat va ishonchni ko'rib olg'ili bo'ladi. U yana bu vaqtda o'z qanoatini bayon qilib mundaq deydi: "Mendagi dindorlik cheklik aqlimiz orqali idrok qilg'ili bo'lgan eng inchik tafsilotlardanmi o'zini ifodalab turuvchi cheksiz va yuksak ruhga bo'lgan kamtarona hayronligimdir. Dal ashu yuksak va farosat kuchning mavjudiyatiga bo'lgan cho'nqur ichki tuyg'u va biz tegiga to'liq yetib bo'lolmayotgan bu koinotdan balqib turg'ich cho'nqur qanoat mendagi Xudo ideyasini tashkil etib turdi. Einstein yana mundaq deydi: "Barliq ilmiy mashg'ulotlar orqasida olamning aqlga uyg'un va tushunib yetkil bo'lmaydigan sistemasi yaralganligiga doir diniy tuyg'u o'xshaydigan bir qanoatning bo'lganligi muqarrar. O'zini tajriba dunyosida o'ttirib olib chiqqan intayin yuksak bir aqlning borligini cho'nqur his qilib turayotgan bu qanoatim Tangriga bo'lgan tushunchamni ifodalab bermoqda." Faylasuf Antoni Filo Einsteinning yuqoridagi bayonlarida kechgan bir qator mediya va atoqlardagi asli muddani izohlab mundaq deydi: "Einstein haqiqatan dunyoning asli ulutki logichallikni izohlaydigan bir manba Tangrining borligiga ishonadi. U bu manbani yuksak aql, cheksiz ustun ruh, yuksak muhokama kuchi, yulduzlar turkumini harakatlantirayotgan sirliq kuch qatorliq bir qator sifatlar bilan ta'riflagan bo'lib, bu xil ahvolni uning talay bayonlarida uchratqili bo'ladi. Bundan boshqa yana Einsteinning ayni vaqt kvant fizikadagi faraz va ehtimolliklarga qarab aytgan Xudo shishxol tashlamaydi degan mashhur so'zimi, mayli bu uning shu halki pozitsiyasida kvant fizikasi tutgan maydonida haqliq yoki emasligini ko'rsatsin, bu xil pozitsiyadan uning koinotni putqoniyat va hikmatdan ayrilib izohlashni to'g'ri ko'rmaydiganligini, Xudoning bilishida, o'rlashtirishida, qonuniyatida ehtimollikqa, nuqsonlikqa yo'l qo'yilmaydiganligiga bo'lgan ishonchli keskinlikni ko'rilish ta'sir emas. U yana mundaq deydi: "Xudo farosatlik, ammo u razil emas." U yana mundaq deydi: "Kishi tabiat sirlarini tushunishda cho'nqurlagan sari Xudoga bo'lgan kamtarligimi shuncha kuchayib mangdi." Amaliyotda biz ilm-fan sohasining qaysi tarmoqiga qaramayli, har qaysi soha ahlining kasbiy nuqtada turib shu vaqtdagi izlanishlarining sarmazasi ustida Xudoning mavjudligiga bo'lgan ishonchini ifodalab o'tganligini ko'ramiz.
Alayliq tədqiqat nəticələri bilan öz dövrdə cahan əhlini zilziləyə salğan və ta ki hazırga qədər təsir yo'qolmay kelgan hayotlıq ilmi sohasining bugungi kundagi taraqqiyotning ulini yaratishda zo'r töhfə yaratgan mashhur shaxs Charles Darwinni elib aytsak, u qisman materializmchi ilmpanchilar yoki mustabid kuchlar yetakchiligidagi ma'arif muassasa himoyachilari da'vo qilishganidek atis bo'lgan emas, yoki u inson ajdodini atalmish maymundan taraqqiy qilganliqidek qarashni o'tirib qo'yish orqali xudosizlikni targ'ib qiluvchi bo'lgan emas. Əməliyyatda o hayatlıqның mənbəsini izləş yolunda kəsb nöqtəsindən bayqıgan və düşüncələrini ortaqlaşqan büyük mütəxəssis olub, bu vaxtda Ustaz Nədim Əl-Cisir mundaq deydi. Gerçi Darwinning turlarning kelib chiqishi haqidagi tadqiqotida inson ajdodining maymundan taraqqiy qilganlik ehtimolligiga doir nuqtalar bo'lsa-mu, ammo Darwin o'zi bu qarashni o'tirib qo'yib baqqan emas. Faqat bir turkum radikal materializmchilar Darwin nazariyasi va uning tandagi keraksiz a'zolar haqidagi qarashlardan foydalanib, yorilishdagi maqsad va hikmatni yo'q chiqarishga bahona izlagan. Ular bu usul orqali samoviy kitoblar ta'kidlagan bevosita yaralganlik haqiqatini inkor qilishgan edi. U yana mundaq deydi: Darwin haqida deyilgan barliq jonliqlar bir ilsizdan barliq kelgan, ammo bu barliq kelish Xudoning yaratishi emas, tabiatning yaratishi bilan yoki o'zligidan shakllanish yo'li bilan barliq kelgan degandek so'zlarning hammasi Darwin haqida tarqab yurgan nadonlarcha tuhmatdan boshqa narsa emas. Bu masalada shaksiz haqiqat shuki, Darwin Xudoning mavjudligiga ishongan biri edi. Turlarning kelib chiqishi masalasiga kelsak, turning kelib chiqishini bekitishda Darwinda ikkilanish bordek. Chunki u butkul jonliqlarning bir yiltizini manba qildiganligiga moyillik ko'ringani bilan, amaliyotda u jonliqlarning uzun zamonlardan beri bor bo'lgan yaralmış 4 yoki 5 ana yiltizga berib taqildiganligini bildirib o'tadi. Ammo shu narsa aniqki, turlarning kelib chiqishi mayli bir yoki bir qancha ajdodga berib taqalsin, shu turlarning aslining Xudoning yaratish ekanligini e'tirof qilishda Darwin hech qachon ikkilanib qolgan emas. Chunki Darwin turlarning o'zini o'zi shakllantirganligi yoki tabiatning yaratishi bilan mavjud bo'lganligi haqidagi qarashlarni aqlga sig'dira olmagan edi. Doktor Amir Sharif mundaq deydi: Darwin tunji hayotlik hujayrasining paydo bo'lishi orqasida bir buyuk yaratquchning borligiga, shundaqla bu yaratquchning tabiatini taraqqiy qildirib, uni hozirgi biz ko'rayotgan holga keltirishga mas'ul bo'lganligiga ishonadi. Undaqda Darwin haqiqatan Xudoning mavjudligiga ishonganmi? Biz bu vaqtdagi manbalarga diqqat berganimizda, Darwinning keyingi materialist Darwinizmchilardan farqli holda jonliqlar dunyosidagi intizom va qonuniyatning o'zini Xudoning mavjudligiga ishonishga elib borganligi haqidagi e'tiroflarni uchratamiz. Darwin o'zi haqida yozgan biografiyalik asarda mundaq deydi: Biz yashayotgan koinotdagi g'oyat borliqning boshlanishining butunlay tasodifiy maydonga kelganligini tasavvur qilishimiz bakmi qiyin masala. Balki bu mumkin emas. Men mavjudlik orqasidagi tunji sabab haqida izlanganimda, o'zimni majburiy ravishda bir parazit aql bor degan qarashga qilayotganimni his qilaman. Bu nuqtadan o'zimni Tangriga ishonguchi deb atashga haqliman. U yana o'zi tadqiq qilayotgan soha va ilmiy natijalarning diniy aqidalariga bo'lgan qarshiligi yoki Xudoga bo'lgan isyon nuqtasidan o'tirib qo'ymayotganligini bildirgan bo'lib, u bu vaqtda mundaq deydi: Men tadrijiy taraqqiyot tushunchasini dindorlarning aqidasini tartibga sabab bo'ladi deb qaragan emasman. Mana bu Darwinning o'z nazariyasi haqidagi izohati. Shundaqla qonuniyatlik va muntazam barpo qilingan olamning aqlni lol qiluvchi hayotlikning qonuniyatlar orqasidagi haqiqatning manbasini bir idora qiluvchi va yaratquchning mavjudiyatisiz tasavvur qilib bo'lmaydiganligi haqidagi qanoati. Shubhasizki bu nuqtada ilm-fan olimlari olamning puxta intizom va injiq qonuniyatlari bilan chambarchaslanganligini o'tirib qo'yib qolmay, mazkur intizom va qonuniyatning yuksak farosatga ega qudratli bir kuchning loyihasi ekanligini muayyanlashtirgan. Tovandagilarimi buning tipik misollaridandir. Kvant fizikasi asoslanuvchi gigant olimlardan Paul Dirac mundaq deydi: Xudo haqiqatan yaratuvchi bo'lib qolmay, u yana usta matematik ekan. Chunki u koinotni loyihalash, qonuniyatlarni bekitishda eng yuksak saviyadagi matematik qurollarni ishlatgan. Fizik olimi Paul Dirac mundaq deydi: Shuni jazmlashtirishga bo'ladiki, tabiat qonuniyatlari mavjudlik yaratilishidan xilal ilgari uning yuz beradigan faoliyatlarga mos keladigan usta shakllanib bo'lgan. Bu naqadar katta loyiha, katta plana. Astronomiya olimi James Jones mundaq deydi: Shaksizki koinot xuddi hozirgi holatida ko'rinib turganidek, to'limi yutuq matematik tarafidan aylangan. Olamshunos Farid Hoyle mundaq deydi: Navoda biz zaminda hayotlikning maydonga kelish masalasiga bevosita va durust shaklda qarab chiqadigan, qarshi maydondagi ilmiy fikrlarga qarash chiqishlariga qarata jasur va beparvo bo'la oladigan bo'lsak, biologiyalik modellar va u o'z ichiga olgan o'lcham insonlarning farosatli bir loyihani mas'ul bo'lishi kerakligidan iborat bir natijaga ulasha olamiz.
U yana mundaq deydi. Haqiqatlarning to'g'ri zoti tabiat doirasida so'zlashga arziydigan biror mujmal kuchning borligini o'tirib qo'yish emas, balki darajadan tashqari bir aqlning fizikaga, ximiya va biologiyaga singib kirganligini jakarlashdir. Biologiya alimi professor Cecil B. Haman mundaq deydi. Navada insonni kashf qilg'ili va belgilagili bo'lgan qonuniyatlarning mavjudligiga qarata ishonch va aqidasi bo'lmaganida kishilar qonuniyatlarni izlab umrini buncha zayo qilib o'tirmagan bo'ladi. Yana kelib bu xil e'tiqod hamda koinotning munsimligiga bo'lgan to'liq ishonch bo'lmaganida edi qilingan tadqiqotlarning hammasi ahamiyatsiz quruq ishga aylanib qolgan bo'ladi. Navada har qatim tajriba ishlanganda oldingi tajriba qarshi natija tasodibiylik sababga yoki hukm surayotgan qonuniyatning mavjud emasligiga berib to'xtab qolgan ish bo'lsa, inson amalga oshirgudek nima taraqqiyot bo'ladi deysiz? Demak, ushbu inson marqasida cho'qim bir buyuk yaratquchi bor. U yana mundaq deydi. Darvaqa ko'zimni ilm-fan dunyosining qaysiriga tutmay, bir ulug' yaratquchining mavjudligini ko'rsatadigan ajoyib bir loyihaning, mahoratning, qonuniyatning, insonning dalilini ko'raman. Ximiya olimi Thomas David mundaq deydi. Mahluqotlardagi taraqqiyot qancha yuqorilgan va ilgirlagan sari buning orqasida bir tadbirkor yaratquchining mavjudligiga bo'lgan dalil shuncha kuchaydi. Zoologiya olimi Russell Lowell Mixter aytadi. Shaksizki sog'lom logika bizni tabiat dunyosida mavjud turli hayvonotlar va sanab tugatkusiz o'simliklarda biz tilga olgan xilma-xillik va o'xshashliklarning hammani yaratib idora qilayotgan ulug' bir aqlning borligiga taslim bo'lishga olib boradi. Tabiatshunos olim Edwin Fawcett mundaq deydi. Bu yerda muhim nuqta shuki, biz tadbirlayotgan va foydalanayotgan tabiat qonuniyatlarining hammasi faqat yuz berayotgan yoki ko'rayotgan narsalarning sifatlari xolos. Qonuniyatlar ularni mustaqil idora qilyotidi yoki shundoq bo'lishi bir-birini shart qilgan degan bo'lmaydi. Shaylarning sifatimi amaliyotda tabiat hodisadan biror hodisaning tub sababi yoki uning yuz berish sababining zoti degan bo'lmaydi. U yana mundaq deydi. Biz mayli shaylarni tahlil qilish va uning dastlab keltirib olib taqashda qancha cho'nqirlamayli, oxirida aylanib berib, hatto koinotning zarrachalarimi bo'ysunadigan tabiat qonuniyatining bo'lishining zarurligi biz to'xtaydiganligimiz aniq. Mana bu o'z navbatida qudratli tadbirkor Xudoning borligining dalilidir. Xudo koinotning jami hodisalar belgilik yo'lda sayr qilish uchun o'lcham bekitgan. Elektronlarni, protonlarni, neutronlarni yaratib, ularga muayyan xususiyatlarni bekitganmi, hamda bu orqali ularning faoliyat va umrini belgilab berganmi Xudodir. Biz cheklik aqlimizni koinotning tarixini orqaga qaytarib, dastlabki nol nuqtasini izlashga uringanda, istixiylik holda koinotning boshlanish borligiga hamda muayyan bir lahzada koinot asosini shakllantirgan eng ushoq asosiy zarrachalarning maydonga kelganligiga qoyil bo'lmay turolmadik. Bu chog'da cho'qimki tuzilgan zarrachalar o'zlarining faoliyatlarini belgilab bergich xususiyatlari bilan teng maydonga kelgan bo'lishi kerak. Sog'lom logika shuni aytadiki, bu yerda mushu zarrachalarni mavjudlikka olib kelgan, ularning faoliyatlarini belgilaydigan xususiyatlarni ularga ato qilgan tunji sabab Xudoning bo'lishi chuqum. Shuning uchun biz bu nuqtada butkul insoniyat bir-biriga hamdam bo'lgan taqdirdami, qudrat va idora qilishda ulardan mutlaq ustun turadigan qudratli yaratquchi va puxta idora qiluvchining borligiga qoyillik bildirishimiz lozim. Xulosalaganda, inson dalili qadimdan hozirga qadar yaratquchining mavjudligini eng ro'shan shaklda dalillab kelgan kuchli dalillardandir. Eskartmak kerakki, inson dalili faqat Xudoning mavjudligini dalillab qolmay, yaratquchi qudrat va ilm hikmat sifatlarini uning yakkiganligini dalillaydi. Shunaqla ushbu dalil qonuniyat va insonning tabiatning o'zida o'zini idora qilish ixtiyori bo'lganlikdan va yoki tasodibiylikning natijasi emasligini, balki qonuniyatlarni o'rnatgan va idora qilayotgan tangdoshsiz bir tadbirkorning mavjudligini dalillaydi. Aqliy nuqtadan elib aytgandimi, har bir tuzilmaning kanida uni tuzib chiqqan bir tuzgichi bo'ladi. Har qanday inson uni o'rnatquchining mavjudligini dalillaydi va taqozo qiladi. Demak, olam intizomliqdir. Har qanday inson o'rnatquchiga muhtoj. Ana shu inson o'rnatquchi bo'lsa, Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom, yagona yaratquchi. 522-bet. Xudomu qonuniyatlarmi? İntizam dalilida kelgan bayonlarda ma'lumki, islom aqidasida ta'kidlanayotgan aqida bilan qonuniyatlarning tabiatini to'g'ri izohlovchi, shundaqla qonuniyatlarni o'rnatgan kishining borligiga guvohlik beruvchi ilm-fan olimlari ta'kidlayotgan nuqtalar birdaklikka ega. Ya'ni, mazkur yo'nalishdagi ilm-fan olimlari qonuniyatning yaratilmaydiganligini ta'kidlaganidek, islom aqidasimi qonuniyatning yaratquchi emas,
balki yaratquchi tarafidan o'rnatilgan narsa ekanligini ta'kidlab kelgandir. İslam aqidasida yaratquchi va yaralg'uchi orasidagi chegara to'limi aniq va ro'shan. Shunga dalillab o'tganimizdek, islom aqidasida koinotni barpo qilguvchimi, uning intizomini o'rnatuvchimi shak shubhasiz Alloh taolodir. Alloma Sha'raviyning buning so'zlari islom aqidasining bu vaqtdagi mavqesini to'lim negizlik bayon qilib bergan. Koinotdagi jami narsalar Xudoning yaratishi bo'lgan ekan, tahqiqki koinotning qonuniyatlarimi Allohning yaratishidan chetda emasdir. Koinotda hukm surayotgan qonuniyatlar darvaqa Allohning o'rnashi doirasida bo'lib, ulardan faqat Alloh o'zi izni qilib insonning ixtiyoriga topshirgan narsalar mustasno. Koinotda bo'lgan yo'l qo'yilgan qonuniyatlarni Xudo o'rnatganidek, shaylarni harakatlantiruvchi sabab omillarni Xudo o'rnatgan. Shunga quyosh, oy, yulduz va zamin qatorliqlar insonlar bekitgan qonuniyatga emas, ilohiy qonuniyatga ergashadi. Yaratgan zot shu maqsadlarga koinotdagi vazifalarni o'rnash uchun intayin yuksak qonuniyatlarni o'rnatgandir. O'z davrining gigantlaridan Imom Ibn Rushd bunday deydi: Shaylarni Allohdan boshqa barliq keltirgan tub sabab yo'qdir. Darhaqiqatki, sabab qonuniyatlarni o'rnatuvchi Allohdir. Sabab qonuniyatlarining sabablangichiga ta'sir ko'rsatishimi albatta Allohning izni va uning shu sabab qonuniyatlarining mavjudligini qo'llab turishidan bo'lgan. Doktor Amri Sharif Xudo va qonuniyat munosabatiga tushuncha berib bunday deydi: Shubhasizki, Xudo mavjudiyatni uzluksiz qonuniyat asosida va qonuniyat vositasi orqali idora qilib turadi. Tartish kuchi qonuniyatni elib aytsak, tartish kuchi o'zligidan ishlamaydi. Balki Xudo har lahzada uning kuchini asliga keltirib turadi. Bu xil ahvol boshqa barliq qonuniyatlardan o'xshashdir. Navoda Xudo mavjudotni izchil shaklda idora qilib turmoqni deydi. Tartish kuchi va boshqa kuchlar hamda tabiat qonuniyatlari qo'shilib xizmatdan to'xtagan bo'ladi. Balki tabiat o'zini o'zi vayron qilib tashlaydi. Darvaqa Alloh har lahzada izchil tarzda tabiat va uning qonuniyatlari orqasida uni idora qilib turadi. U yana bunday deydi: Musulmonlarning aqidasi shuki, Xudo koinotni idora qilib turuvchidir. Ya'ni Xudo olamni yaratish va har lahzada tabiat qonuniyatlarini aktivlashtirish orqali himoya qilib turadi. Xudo olamdan bexud emas. Darhaqiqat, yuqorqi bayonlar bizga Qur'on Karimda kelgan ushbu oyatlarni eslatadi. Alloh hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turuvchidir. U mugilab qolmaydi. Baqara surasi 255-oyat. Biz haqiqatan ustunlarda 7 qavat osmonni yaratdik. Biz mahluqotdan bexud emasmiz. Mo'minun surasi 17-oyat. Alloh haqiqatan osmonlarni va zaminni qudrati bilan tushib ketishdan saqlab turadi. Inson surasi 2-oyat. Demakki, islom aqidasida Alloh olamni va uningdagi barliq mavjudotni yaratib, hamda yaratish bilan birga qonuniyatlarni o'rnatib bo'lib, orqadan ularni o'z holiga tashlab qo'ygan emas. Balki Alloh qonuniyatni yaratquchi hamda qonuniyat asosida mahluqotni idora qilib turuvchi tangdossiz zotdir. Mana bu o'z navbatida yuqorqi temada bayoni o'tgan Xudoning mavjudiyatini ixro qiluvchi mavjudotni va mavjudotda hukm surayotgan qonuniyatni Xudoning yaratganligiga chimfituvchi ilm-fan olimlarining qanoatining o'z aynisidir. Buni yana ilm-fan olimlari emas, g'arbdagi ilm-fan natijalari ko'ngil bilgan mashhur faylasuflarning yuqorqi o'xshash qanoatini ilgari surmoqda. Oxford Universiteti falsafa fanlari professori John Foster o'zining Xudo qonuniyatini yaratquchidir temasini asos qilgan mashhur asarida bu haqda o'z qanoatini bildirib bunday deydi: Biz tabiat qonuniyatining mavjudligini muqarrarlashtirgan ekanmiz, hukm surayotgan bu intizomning manbasini hammadan hikmatlik va qudratli Xudoning mavjudligi orqali izohlash oddiy va eng mukammal ravishda izoh bo'lishi kerak. Mashhur faylasuf Richard Swinburne intizom daliliga ilova qilib bunday deydi: Alayliq, biz barliq jismlarni tortish kuchi qonuniyatiga asosan bir-biriga tortib turadi degan ekanmiz. Albatta bu yerda masalani har bir jism tortish faoliyatida hech bir prinsipsiz tasodifiy holda bir-birini tortib turishini taqozo qilgan yoki bo'lmasa insonlar jismlarning faoliyatiga tartibsizlikni go'yo qonuniyatda qarab olganlikdan shunday bo'layotgan gap deganda qiynalishlar o'rniga jismlarning hammasining tortish kuchi qonuniyatiga uyg'unlashishi aslida hammasining bir-biridan kelganligining ifodasi deb qarashimiz logikaga eng uyg'un va eng qulay yo'ldir. Faylasuf Antoni Filo yuqorqi naqlga ishorat qilib bunday deydi:
Richard Swinburne bu yerda John Fosterning olamdagi qonuniyat nizomlarining eng ilg'or izohati samoviy dillar hikmatli va qudratli deb sifatlab kelayotgan Xudo bo'lishi lozim degan qarash bilan o'xshash fikrda. Undaqda bu vaqtda materializmchilarning qanaq e'tirozlari bor? Afsuski, davrimizda bir qism materializmchilar olamda qonuniyatning maxluq mavjudligiga va bu qonuniyatning bir inson o'rnatqusiga uni yaratib bo'lib ustilab mavjud qilib turuvchi muhtoj bo'lishining haqiqatligini aniq bo'lishiga qaramay, olamning paydo bo'lishini qonuniyatlar keltirib chiqargan, tabiatdagi barliq narsalarni maydonga keltirgan qonuniyatlardir. Xudo emas degan da'volarni o'tirib qo'yishdi. Shaksizki, bu tür da'volar qonuniyatning roli bilan qonuniyatni o'rnatqish o'tirisidagi munosabatni alashtirishdan kelib chiqqandir. Bu da'vo yana qonuniyatlar bilinsa, uni o'rnatishning bilishga hojat qolmaydi, sabsizlikni chetiladi. Darvaqa qonuniyatlar bir holatda olamning o'zini o'zi yaratishga kifoya ekanligi, ya'ni olamning yaratishini Xudo emas, balki koinotning shakllanishini keltirib chiqargan qonuniyatlar ekanligini da'vo qiluvchi materializmchilar haqida so'zlashga to'g'ri kelsa, buningga yanada Stephen Hawkingni o'rnak sifatida misol qo'yishga to'g'ri keladi. Kitobxonlarga ma'lum bo'lgandek, Hawking 2010-yili Eng buyuk loyiha nomli kitobida va boshqa ijtimoiy to'r va media vositalarida e'lon qilgan so'zida koinotni yo'qdan paydo qilib shakllantirishga fizikalik qonuniyatlarning yetadiganligini hamda Xudoning mavjudligiga hojat qilmaganligini aytadi. U mundaq deydi: bu yerda tortish kuchidagi bir qonuniyat bor ekan, koinot o'zini o'zi yo'qdan bor qila oladi. Yo'qlikdan borlik kelishiga sabab o'zligidan yarilishdir. Undaqda koinot nima uchun mavjud? Biz nima uchun mavjud bo'ldik? Bu savollarni deb yarilish piltisi o't yaqish va koinotning davomishini tushib qo'yish uchun atayin Xudoning shifo keltirish yurishning endi zaruriyati qolmadi. Qonuniyatning yarata oladiganligini da'vo qilish garchi ancha ko'ni gap bo'lmasa-mu, ammo qonuniyat bilan Xudoning tabiatini aralashtirib o'tish, mexanizmga va mexanizmning injeneriya orasidagi farqni ayirmaslik xohishi materializmchilarda uzundan beri saqlanib kelayotgan xatoliklarning biri. Bo'libmi Hawkingdek davr olimlarining mushundaq bir safsatini ko'tarib chiqishi kishini afsuslantiradi ham ta'ajjubga soladi. Hawkingchi bo'lganda moddadan qonuniyatlar o'rtaga chiqmasdan qonuniyatlar moddani paydo qilish kelib chiqadigan bo'lib, amaliyotda bu qonuniyatlarning tabiiy nuqtasidan butunlay aqlga uyg'un bo'lmagan ahvoldir. Yana bir nuqtadan qaraganda Hawkingdek materializmchilarning ilgari surayotgani qonuniyatlarning mavjud bo'lishi qonuniyat o'rnatishga ehtiyoj tushmaydiganligini da'vo qilishga olib boradi. Bu o'xshashlar ilmiy va mantiqiy xatolikqa ko'z yumishdan kelgandir. Undaqda qonuniyatning tabiiy yaratish qodirmi? Qonuniyat deylik nimani ko'rsatadi? Uning qanday roli bor? Fizik olimi Arthur Marx mundaq deydi: yangi fizikadagi qonuniyatlar sezgi orqali bilishdan butunlay yiroqdir. Qonuniyatlar amaliyotda shay'iy modellarning hozirning kelajagga bog'liqli bo'ladigan matematik tanlamlardan boshqa narsa emas. Fizik olimi Paul Davis mundaq deydi: shuni idrok qilishimiz mumkinki, qonuniyatlarning o'zila olamni butunlay ta'sirlab berolmaydi. Bizning qonuniyatlarni sirg'ib chiqarishimizdagi umumiy nishon o'xshamagan fizikal hodisalarni bir-biriga bog'lash xolos. Oxford Universiteti fan falsafasi va matematik olimi professor John Lennox Hawkingning tortish kuchi qonuniyatini olamning o'zini o'zi yarata olishga omil qilib ko'rsatishga qarata to'xtalgan so'zida mundaq deydi: nazariya yoki qonuniyat biror shayni yarata oladi degan da'vo amaliyotda nazariya va qonuniyatni xato hazm qilishdir. Alayliq, quyosh har kuni sharqdan chiqadi, ammo bu yerdagi qonuniyat quyoshni va ya zaminni yarata olgan emas. Qonuniyat sifatlaydi, oldin bishorat beradi, ammo yaratmaydi. Newton bayqagan tortish kuchi qonuniyati tortish kuchini yaratgan emas, balki tortish kuchi qonuniyatining o'zimi tortish kuchining mohiyatini izohlashga yaramaydi. Ilm-fan sohasidagilarga sir emaski, qonuniyatning yarata oladiganligini ishorat qilish qonuniyatning tabiati va xarakteriga doir ilmiy prinsiplarga zid keladi. Qonuniyatning roli yo'qni bar qilishga omil bo'lmaydi. Qonuniyat faqat bir narsani ta'birlab turadi va tajribada natijani oldin bishorat beradi. Matematik tanlamlar dil buning quroli. Fizik olimi doktor Arthur Marx bu nuqtani izohlab bunday deydi: qonuniyatlar biz ishlagan butkul tajribalarda natijani oldin bilishga ega qilg'uvchi tanlamlardir. Doktor Aysam qonuniyatning o'z oldiga yaratish kuchi bo'lmaydiganligi va uning rolining qanday sharoit ostida joriy bo'lganligi haqida to'xtalib bunday deydi: qonuniyat degan belgilik muhit ichida yuz berish mumkin bo'lgan hodisani matematik ta'birlashdan iborat. Qonuniyat moddaning paydo bo'lishiga ergashidir. Qonuniyat o'z rolini joriy qildirish uchun cho'qim bunday ikki narsaga muhtoj. Ular: birinchi, mazkur qonuniyat o'z faoliyatini tatbiqlashga kerakli vaqt. Ikkinchi, mazkur qonuniyat o'z xizmatini o'rinlaydigan modda.
Məsələnin iltisiq sökkəndə Hawkingning koinotning qonuniyat barliq keltirganligi haqidagi bayonlarida biz uning bilan olam qonuniyat asosida barliq kelgan, qonuniyat olamni shakllantirgan degan nuqtada o'rtaqmiz. Ammo qonuniyatni Xudoning o'rniga desitish, qonuniyatning mavjudligining Xudoning mavjud emasligini dalil qilib ko'rsatish, bunday aytganda qonuniyat olamni barliq keltirdi, yaratdi, shunga Xudo g'oyat qilmadi degan nuqtada o'rtaq emasmiz. Agar bizmi Hawkingning mantiqi bo'yicha uning tortish kuchi bor yerda olam o'zini o'zi yaratish kifoya, Xudoga endi hojat yo'q degan qarshiga javob qaytarib, xuddi uning atalmish o'rinliq deb qaragan olamni Xudo yaratgan bo'lsa, Xudoni kim yaratgan degan savolini uning o'ziga qaytarib bersak va uningga undaqda olamni tortish kuchi yaratgan bo'lsa, tortish kuchini kim yaratgan degan savolni tashlasak, albatta bu uning mantiqi bo'yicha o'rinliq bo'lgan bo'ladi. Bunaq bir paradoksni Hawkingga yarashtirish gerçi qiyin bo'lsa-mu, olimlar aytganidek, mantiqsizlik va ilmiysizlik giganatlardan sodir bo'lsa-mu, u baribir mantiqsizlik va ilmiysizlikdir. Demak, qonuniyatni yaratib chiqarish fikrida masalaning omili bilan mazkur omilning dastlabki illati va sababini aralashtirib o'tish hadisi Hawking misoli materializmchilarda umumiylik sodir bo'lib kelayotgan ahvollardir. Məsələnin amili bilan uning dastlabki sababchisining farqiga kelsak, buningda reaktiv dvigatel bilan uning injineri yoki mashinasozlikda ichida yanadigan dvigatel bilan uning loyihasi o'tirisidagi farqni bilishlar qonuniyat bilan qonuniyat bekitish o'tirisidagi farqni ayirishga kifoyadir. Buni Hawking sodir qilayotgan logikalik va ilmiy xatolikni tushunishdagi eng gavdalik va ro'shan misol deyish bo'ladi. Hawking go'yo bu nuqtada ya qonuniyatni yoki Xudoning tanlagan lozimlikni ilgari surayotgan va Xudo o'rnining qonuniyatni tanlashni munosib qarab olgan bo'lsa-mu, ammo bu bir xil aralashtirib o'tish va izohtirish tusini olgan xato mantiqidir. Tanlash o'xshash tanlashdagi ikki narsa orasida bo'lmagan ahvolda bunday tanlashni mantiqsizlik demak chora yo'q. Tanlash mubodo biri yana birining o'rnini to'ldira oladigan narsalar orasida bo'lgan deydi. Bu xil tanlash logikaga uyg'un keladi. Biroq reaktiv dvigatel bilan uni loyilab o'rnatgan injenerning qonuniyat bilan qonuniyat o'rnatishning farqi aniq tursa-mu, birini yana birining o'rnini to'ldira oladigan o'xshash tanlashdagi narsa ko'rsatib, Xudoning tanlab qonuniyatni injenerning tanlab dvigatelni tanlash mantiqsizlikdir. Balki bu masalada reaktiv dvigatel injenerga qonuniyat o'rnini o'rnatishga muhtoj. Darvaqa bu xil xatolikni logika va falsafadagi kategoriya xatoligi sodir qilib xato desash formulasining o'zi deyishga bo'ladi. Professor John Lennox bu vaqt to'xtalib bunday deydi. Hawking amaliyotda yaratuvchi va qonuniyatdan iborat bir-biridan butunlay farqlangan ikki ishni hayron qolarlik shaklda aralashtirib o'tgan. Xudo bo'lsa koinotning mavjudligining izoti, ammo u koinotning fizikalik qonuniyatlarining izotidan mustaqil ayrim izotidir. Masalani yana yo'ritib aytsak, navoda bizda bir reaktiv dvigatel bor bo'lib, bizga uni tushuntirib qo'yish taklif berilsa, biz gapni uni yasab chiqqan Frank Whittle'dan basamdoq yoki Hawkingning izidan minib reaktiv dvigatelni tabiatning fizikalik qonuniyatlari maydonga keltirgan deb qarab o'tiramdiq. Amaliyotda kishilarga mazkur narsaning ikki turli tafsirdan qaysini tanlash eng munosib deb savol qo'yish bema'ni bir ish. Chunki menda tanlash fursati yo'q. Chunki biz dvigatelni izohlashda qonuniyatga uni loyihalagan injenerga muhtoj bo'lamiz. Endi koinot masalasiga qaytib kelsak, bizda qonuniyat va Xudo ikkisidan birini tanlash mumkinchiligimiz yo'q. Chunki koinotni yaratganmi, uningdagi qonuniyatlarni o'rnatganmi Xudo. Aniqini aytganda, Xudo bilan ilm-fandan birini kishilarga tanlatish aql insonning qiladigan ish emas. Fizikalik qonuniyatlar reaktiv dvigatelning qanday faoliyat qiladiganligini sharhlab beradi, ammo u dvigatelni maydonga keltirgan tub sababni uning ijod qilinishi uchun Frank Whittle apandidek bir kashfiyotchining parasti va tasavvuriga muhtoj ekanligini izohlab berilmaydi. Texi bo'lib kifoya qilmaydi. Balki dvigatelning maydonga kelishi uchun u putib chiqqan va qonuniyatlarim yaratilmaydigan moddaning bo'lishi asosiy talabdir. U yana bunday deydi. Newtonning harakat qonuni texi bir qatim bilyard teshini ittirib baqqani yo'q. U yana bunday deydi. Alayliq, navoda men bank hisobimga $100 pul qo'yib, uningga yana $100 qo'shsam, natija 1 qo'shimiz 1 tang 2 bo'ladi. Qonuniyatga asosan $2 bo'ldi. Albuki, matematikalik qonuniyat bu yerda mening iqtisodimga $1 qo'shib qo'yishga aralasha olmaydi. Shunga deymanki, qonuniyatlardan nijotlik izlash, yaratquchining mavjudligini e'tirof qilishdan qilishga bir turlik ahamiyatsiz urinish xolos. Doktor Amri Sharif qonuniyatning roli va uning xarakteri haqida to'xtalganida John Lennoxning yuqorqi misollarini biroz kengaytirib tusida sharhlab bunday deydi.
Biz tabiatning maydonga kelish qonuniyatlarining haqiqiy rolini ko'rib o'tmoqchi bo'ldik-ekanmiz. Biz buni mundaq ikki turli misol orqali tushunishimizga to'g'ri keladi. Birinchi, Newtonning harakat qonuni bilyard teshining yo'nalishini tushuntirib beradi, ammo bu yerda bilyard teshini harakatlantirayotgani bilyard o'ynovchining qo'lidagi toyqadir. Shubhasizki, qonuniyatlar ma'lum makon va zamonda kuch bo'lib ta'sir ko'rsatadigan mavjudlikka muhtoj. Amaliyotda qonuniyatlar modda, energiya, makon, zamon qatorliq 4 xil omil mavjud bo'lmay turib xizmat qila olmaydi. Balki bu 4 narsasiz qonuniyatlarmi mavjud bo'lmaydi. Ikkinchi, matematikalik eng oddiy qonuniyat bir qo'shimiz bir tang ikki tanglamasini elib aytsak, ajaba birga birni qo'shsa 2 bo'ladi. Bundan iborat bu qonuniyat ma'lum narsani ijod qila olamdi. Masalan, agar men bankaga 1000 so'm pul qo'yib, bir hafta o'tgandan keyin yana 1000 so'm pul qo'ysam, mazkur qonuniyat pulimning 2000 so'm bo'lganligini belgilab beradi. Biroq men pul qo'yish mashg'ulotini qilmagan taqdirdami, mazkur qonuniyat barturuqliq iqtisodiy meni shu 2000 so'mlik holatini saqlab turaveramdi. Ro'shanki, tabiat qonuniyatlari koinotni yo'qdan bor qildi degan da'vo bir turli divanglarcha xiyol xolos. Acaba buni tutamsiz amal deb ta'riflamay nima degilik? Shubhasizki, nazariyalar, qonuniyatlar ishlarning yo'nalishini uning inchik taraflariga qadar sifatlab bera olasimi, ammo u shay'ini yo'qlikdan mavjudlikka olib chiqa olmaydi. Doktor Amri Sharif yana qonuniyatlarning yaratilmaydiganligi xususida mundaq deydi. Tabiat qonuniyatlari kishiga reaktiv dvigatelning qanday xizmat qiladiganligini sharhlab bera oladi, ammo bu hargizmi dvigatelni kashf qilishning borligini inkor qilmaydi. Tabiat qonuniyatlarining dvigatelni yasash xizmatini olib bormoqligiga gap ketmaydi. Balki bu qonuniyatlar loyihalaydigan, uni mavjudga olib chiqadigan va uning faoliyatiga kuch beradigan biriga muhtoj. Shundaqla bu yerda mazkur qonuniyatlar tatbiqlanayotgan hamda Frank Whittle yozgan dvigatelning xom materiali bo'lishi lozim. Shaksizki, modda tabiat qonuniyatlaridan bixlinib chiqqan emas. Biz navbatda tunji sabab modda va moddaning faoliyatini kontrol qilib turayotgan qonuniyatlardan iborat 3 narsa oldida turibmiz. Qonuniyatlarning har qanday ishni qo'zg'atishdan ojizligida shak yo'q. Qonuniyatlar faqat muayyan sharoitda yuz berish mumkinchiligi bor ahvollarning matematikalik sifatlari xolos. Matematikalik qonuniyat deydiki, navodi senda A bo'lsa, cho'qimki sen B'ga erishsan. Biroq buning uchun oldi bilan senda cho'qim A bo'lishi kerak. Bu nuqtadan qonuniyatlarning moddani yasab chiqishini, energiya yaratishini va o'zini o'zi yezib aktivlik keltira olishini tasavvur qilishli mohiyatda sog'lomligini yo'qotgan ilmiy fantaziyadan boshqa narsa emas. Yuqorqilar qonuniyatlarning roli va uning tabiatini tushunishga yetarli izohlardir. Halbuki olamda qonuniyatning borligining o'zi qonuniyat o'rnatishning mavjudligini tushuntirishga va dalil qilishga yetarli tursimi, atizmchilar ilm-fan haqiqatlar oldida Xudoning mavjudligini tan olishdan qochishga urinib kelmoqda. Biroq qancha qochgan sari shuncha o'zlaridagi ojizlik va bo'shliqning darajasini zo'rayib bormoqda. Xulos qilib aytganda, qonuniyat va intizom dalili kelgan mazkur e'tiroz o'z-o'zidan quruq tasavvur bo'lib, olamni, hayotlikni asla qonuniyat yaratgan emas, shunaqla ular qonuniyatsiz yaralgan emas, balki qonuniyat asosida Allohning yaratishi bilan yaralgandir. Bu yerda yana bir nuqta bor. U bo'lsa-mu xalqning tortish kuchi bor yerda Xudoga hojat yo'q deyishki mantiqan izohlashda. Uning mazkur nuqta nazarini ko'p sonliq koinot farzini izohlovchi men nazariyasiga bog'lab izohlashga urinishdir. Bo'libmi uning ilm-fandan olib falsafaviylik qarab ilgirgan bir nazariyani tortish kuchining qayerdan kelganligiga javob sifatida o'tirib qo'yishi, uning buyuk loyiha kitobining beshida kesib aytgan atalmish falsafa o'ldi shuariga zid tutganligini ko'rsatib qo'ydi. Bumi bir nuqtadan uning tanqidga yo'l qo'yishini keltirib chiqardi. O'qirmanlarga ma'lumki, biz ko'p sonliq olam masalasiga ko'pchilik ilm-fan olimlarining qanday qaraydiganligini va buning ilmiy nazariya degan bo'lmaydigan darajada xiyoliy farazlar yig'indisi ekanligini ilm-fan olimlarining baholari bilan qo'shib bayon qilib chiqqan edik. Shundaqla xalqning bu aktiv pozitsiyasiga o'z fikrimizni aytib o'tgan edik. Qaraydigan bo'lsak, xalqning tortish kuchidan iborat qonuniyat bir joyda Xudoga hojat yo'q, olam o'zini o'zi yo'qdan yaratib ketadi degan tashabbusi uning mazkur falsafasining ko'p sonliq olam nazariyasiga tayanib izohlashi bilan munosabat ekanligi ochiq bilinib turmoqda. Shunga biz bu nuqtani nazarga olib, xalqning mazkur nazariya orqali yetmoqchi bo'lgan g'arazining nima bilan xulosalanganligi haqidagi ilmiy radiyalarni berib o'tmoqchimiz. Professor John Lennox bunday deydi: Xalqing biz yashayotgan olamni ko'p sonliq olamning yaratganligini ilgari surguchi men nazariyasini haqida to'xtalib, olamning yarilishida odatdan tashqari kuchning mavjud emasligini, Tangriga qilcha ojiz qolmaganligini, balki shu koinotlarmi tabiiy fizikal qonuniyatlar asosida maydonga kelganligini ilgari surdi. U yana bunday deydi: Koinot haqiqatlari koinotimizda
g'oyat inchik o'lchamlar bilan chambarchaslangan. Shug'unisi koinotning bundoq bo'lmasligi tamoman mumkin bir ish edi. Ammo undoq bo'lmadi. Koinotning bu xil qurilmada bo'lishida atizmchilarga asqatqudek biror pok tepilmaydi. Albatta, ammo ko'p sonli koinotlarcha u koinotlarmi inchik qonuniyatlikmi? Agar ahvol shundoq bo'ladigan bo'lsa, Hawkingning da'vosi putirab tolmaydi. Halbuki ko'p sonli koinot ta'limoti tabiat ilmiy tadqiqot doirasidan chiqib, Hawking o'zi kitobining beshida o'limni jakorlagan falsafa doirasiga o'tib bo'ldi. Yana kelib bu nazariyani qo'llamaydigan mo'tabar fizik olimlar bor. Ular ichida Hawking bilan bir safda turib, Wolf mukofotini olgan fizik olimi Roger Penrose va mashhur fizik olimi John Polkinghorne bunday deydi. Shubhasizki, ko'p sonli koinotning mavjudligiga ishongan Xudoning mavjudligiga ishonish logika nechasi uyg'un. Demak, Hawkingning qonuniyat olamini yaratdi. Bu qonuniyatning manbasi ko'p sonli koinot deyish orqali Xudosiz ideyasini navbatda arzimas qaralayotgan nazariyaga urash orqali isbotlashga urinishi yuqoridagi tanqidlardan saqlanolmadi. Bu yerda yana Hawkingning moddiy olam qonuniyatlarini bayqash qurolini moddiy emas mavjudiyatga, ya'ni Xudoga qo'llanish orqali isbotdan o'tmagan nazariyalarga tayinib, xudosizlikni ko'tarib chiqqanligi nuqtasidan tanqidlaganlarmi bor. Kolumbiya universiteti nazariya fizika olimi Peter Voigt bu haqda keskin fikr berganlarning biridir. U mundaq deydi: "Men fizikaga Xudo masalasini qistirishni yoqlab ketadiganlardan emasman. Ammo Hawkingning men nazariyasiga o'xshash iqish aqmaslik gumonliq, amaliyotchilik bo'sh bir nazariyani qurol qilib olganligiga qarab, uning din va ilm-fan jiddiga kirishiga buncha kuchab ketganiga ancha hayron bo'lib ketmadim." Yana bir nuqta shuki, navoda ko'p sonli koinot nazariyasi kelgusida Hawking da'vo qilgan bo'yicha rost bo'lib chiqib, ilmiy jihatdan isbotlandi degan taqdirdami, biz burun qayd qilganimizdek Hawking tarafdorlarining shuncha ko'p koinot ichida bizning koinotimizning hozirgidek shakllanishiga nima sabablar munosib kelib qolganligini tushuntirib qo'yishiga, shuncha koinot ichida hayotlikning faqatla mushu birla koinotga mos kelib qolganligini ilmiy isbotlar orqali sharhlab berishiga to'g'ri keladi. To'g'risi shuki, agar bu nazariya isbotlangan taqdirdami, navbatdagi olamning ash ko'p koinotlardan sirg'ib chiqqanligi, uning ashlarning yaratishining ekanligini asla ko'rsatib bermaydi. Shunga deymizki, ko'p koinotlar yaratilmaydi. Koinotlar yaratilmaydi. Professor John Lennox ko'p sonli olam ta'limotini qo'llovchi men nazariyasi haqida mundaq deydi: "Men nazariyasini ilib aytsak, u fizikalik qonuniyatlarning nimishqa aslida hozirgidek ekanligiga javob beradigan bir nazariya. Hawking odatda buni Einstein tepishni arzu qilgan birlashtirgich nazariya shu deb ataydi. Navoz buni ash nazariya shu degan taqdirdami, bu nazariya Xudoning mavjudligini bekor qilib tashlanmaydi. Hawkingning o'quvchisi bo'lgan va uning bilan tadqiqot maqolasida ishtirok qilgan fizik olimi Don Peach bunday deydi: "Navoda men nazariyasining to'g'riliq isbotlangan taqdirdami, ko'p sonli koinotning bo'lishi Xudoning mavjudiyati bilan zidlashib qolmaydi. Shuni ta'kidlash kerakki, men nazariyasi faqatla nazariya xolos. U hech qachon yaratuvchi emas. U faqat olamning paydo bo'lish nazariyasiga bir yoki bir qancha ssenariy ishdagi bir tafsilot xolos. Tex isbotda o'tmagan bu nazariyani mubodo to'g'ri deb turgan taqdirdami, men nazariyasi ashu koinotlardan birasini yaratgan emas. Hawkingning so'zidami mazkur nuqta mushu nazariya farqli koinotlarning bo'lishiga yo'l ochadi degan iboradan ilg'or qilinadi. Bu yerda yo'l ochadi deganlik yaratdi deganlikni asla ko'z tutmaydi. Shundaqla shay'ining mavjud bo'lishiga yo'l qo'yadi deganlikmi, mazkur yo'l qo'yg'ichi ashu koinotni yaratgan deganlik bo'lmaydi. Balki bu yerda mazkur nazariyadan ashu koinotlarni maydonga keltirgan mexanizma ko'z tutilgan xolos. Qisqasi, Hawkingning kitobining markaziy ideyasi Xudoning mavjudligiga hojat yo'qligi ideyasi ustiga qurilganligi uchun oxirgi berib bu Hawkingning ana shunday bir talay qo'rq gaplarni yasab chiqishini keltirib chiqardi. U yana mundaq deydi: Hawking navoda Xudoning mavjudligini e'tirof qilishdan qochmoqchi bo'ladi ekan, ko'p sonli olam nazariyasi uning uchun sig'inishiga ancha bob joy emas. Gapning negizi ilm-fan qonuniyatdan tashqari ishlarning bo'lishini inkor qilmaydi va inkor qila olmaydi. Dalil orqali aniqlashda qadam-qadam ilgirlash, dalil isbotdan nima natija chiqsa, hatto bu natija tufayli boshdagi aqidamiz yemilib ketadigan ish bo'lsa-mu, oxiriga qadar dalil isbot boshlab apargan natijaga tayyor turish logika talpiga uyg'un va mutaassiblikdan xoli aql egasining ishidir. Biz o'g'zida chashqan bor desak, buni avval o'ziga chiqib chashqan bir joyini aniqlamay turib bilolmaymiz. Deb kelsak, ba'zilar o'yining o'g'zida chashqan tepilishdan bakrak, osmondan Xudoni tepilishdan qo'rqyotidi. Mana bu Hawkingning qonuniyat mavjud ekan,
Xudoni shiypi ko'tarishning hoj qilmaydi ideyasini aqlash uchun ilm-fan niqobi ostida taratgan falsafasi va falsafani o'ldi deb turib sotgan falsafasi haqida ilm-fan olimlarining bergan tanqidlari. Shuni eskartmak kerakki, Hawkingdek ilm-fan olimining turli nazariyalarga tayanib, Xudo yo'q deydigan natijaga berishi ilm-fan kasbiy axloq nuqtasidan noto'g'ri pozitsiyadir. Chunki ilm-fanning o'zi koinot haqida og'zi burnigacha g'ayb farislarga, metafizik tahlillarga to'shaq turgan ahvolda Hawkingning mazkur kitobni Xudodan iborat koinotdan butunlay farqli bo'lgan bir mavjudiyatni, ya'ni kelib moddiy olamni tushunish quroli bo'lgan ilm-fan orqali modda bo'lmagan bir haqiqatni, ya'ni Xudoni inkor qilish bilan yakunlashi ilmiy va axloqiy nuqtadan uning o'z kasbiga va ilmiy metodik muxolif yo'l tutganligini ko'rsatib berdi. Professor John Lennox gumoniy va haqiqatlangan nazariyalar orqali bo'libmi ilm-fan metodida qayta tajriba qilib sinash mumkin bo'lmaydigan masalalar haqida oxirgi yakunni chiqarishga oldirmaslik kerakligini eskartib, mundaq deydi. Ilm-fanning koinot va hayotlik kabi paydo bo'lish jarayonini qayta tajriba qilib bo'lmaydigan ayrim sohalar kirgan vaqtda masalaning eng qoyil qilarlik izohatini izlash intayin muhim. Shunga Xudoning mavjudiyatini isbotlash masalasida chiqayotgan natijalarga qayta murojaat qilib ko'rish hamma qoyil bo'ladigan ilmiy pozitsiyalardir. Hawkingning kitobining beshida falsafaning o'limini jakarlab, ilm-fanning uni dafn qilayotganligini davrang selishi hamda kitobining oxirida ilm-fan orqali Xudoni yo'q degan yakunga borganlik natijasini o'tirib qo'yishi falsafiy nuqtadan faqat faylasuflarning emas, fizik sohasidagilarning diqqatini tortdi. Mundaqcha aytganda, Hawking falsafa va ilm-fan sohasidagilarning ochiq va halol tanqidiga o'zini o'zi zo'rlab tutib berdi. Uning aldirang'ularcha chiqargan Xudo yo'q degan yakunini tanqid qilganlar ichida mushu asrning fizika va olamshunoslik sohalarida nopos tiklagan ilm-fan olimlaridan biri bo'lgan Paul Dawson bor bo'lib, u Guardian gazetida e'lon qilgan maqolasida o'z tanqidini tovandikicha o'tirib qo'ydi. Uning o'tirib qo'ygan qonuniyatlari isbotlab bo'lmaydigan holat tursa, acaba biz buni abadiylik baxshanisi sifatida qabul qilishimiz kerakmi? Uning o'rniga Xudoni qabul qilsak, nima ish bo'lmoqda? Ma'qul. Cho'ng portlash yuz berganda qonuniyatlar qayoqda edi? Biz mushu nuqtaga borganimizda o'zimizni patqoq ichida his qilishga boshlaymiz. Fizika va astronomiya olimi Marcelo Gleiser mundaq deydi. Oxirgi o'zgarmas nazariyaga yetib borganligini da'vo qilish fizikaning tajribachilik hamda uchur yig'ishni asos qilgan ilm-fanning ana prinsip va ul qoidalarga ziddir. Chunki tabiatni bir butun o'lchaydigan qurol bizda yo'q. Bunday ahvolda bizning eng oxirgi o'zgarmas nazariyaga erisha olishimiz mangu mumkin emas. Shunga har qatimda qandaqdir to'satdan bir yangilik paydo bo'lib qilish fursati kelib turadi. Mana bu bizning fizik tarixida talay qatim boshdan o'tkazgan tajribalardan olgan darsimiz. Men shunday qaraymanki, insoniyat ma'lum shayga mundaq yetishi mumkin deganlarni tasavvur qilib olishimizning o'zi bir bema'ni da'vodir. Bu nuqtadan men Hawkingni hamda Xudo va uning ishiga chat kirishini bas qilskan degan qarashdiman. Dunyodagi nopozliq va dangliq jurnallardan Angliya iqtisodshunos jurnali Hawkingning buyuk loyiha kitobi haqidagi maxsus sahifasida uning qarashlarini tajriba qabul qilmaydi deb baholaydi va uning kitobi haqida mundaq bir ilovani qistirib o'tadi. Qaramoqqa bu kitobda falsafa ilm-fanning o'rnini olib qolgandek. Mashhur fizik olimi Roger Penrose Hawkingning mazkur kitobi babir mundaq deydi. Amniyatda tar nazariyasi bo'yicha bitib chiqqan bu kitob ilmiy haqiqatlarni emas, shirin o'y-xayollarni tashkil qilgan. Faylasuf William Grigg mazkur kitobga baho berib mundaq deydi. Kitobda ilmiy jihatdan yangilikqa doir hech nima yo'q. Kitob umum nuqtadan sap falsafaviy tahlil xolos. Bo'libmi kitobning avvalgi 3/1 qismi shundoq. Masalaning g'alati tarafi bu xil jarayonni bizning Hawkingning kitobining birinchi betida falsafa allaqachon o'ldi degan jakarasini bilib turayotgan holatimizda yuz berishidir. Doktor Amir Sharif Hawkingning mazkur kitobining ilm-fan doirasini olqib falsafaviylashish ketganligi haqidagi fikrni quvvatlab mundaq deydi. Navada falsafaning sog'lomlik ahvolini tekshirib diagnoz qo'yg'ili bo'ladigan ish bo'lib, uning buyuk loyiha nomli kitobini falsafiy kuchi intayin ojiz degan diagnoz qo'ygan bo'lsak, bu chaqda balkim Hawking o'zining falsafa o'ldi degan davosida to'g'ri qanoatda bo'lganligiga chin tutishi mumkin. Ammo Xudoga shukrki, buyuk faylasuflar har zaman mavjuddir. Ular izchil o'zlarining ijodiy mafkuralari, chunqur tahlillari va to'g'ri yakunlari sahani to'ldirib turishmoqda. Biz Hawking haqida ilib borgan tahlillarimizni muno so'zimiz orqali oxirlashtiramiz. Mubada falsafa haqiqatan o'lgan bo'lganda Hawkingning kitobi quruq xom xayollar dövsidan boshqa narsa bo'lmagan bo'ladi.
Ammo falsafa ilm o'zining qaron holida turayotgan bo'lsa, demak, xalqning o'tirib qo'yganlari xato va yolg'ondan boshqa narsa emas. Darvaqa mazkur kitobning umum yo'nalishining xudosizlik ideyasini aqlash bo'lish hamda uning ashundoq falsafiy tahlillarga yo'g'rilgan bayonlar orqali ilm-fan nuqtasidan xudoni yo'q deb jakarlash bilan tugallanishi haqiqatan kishini afsuslantiradi. Bo'libmi bundaq bir pozitsiyani xalqingdek nopozliq fan olimlarining ilmiy soatga mavqasiga yarashtirish qiyin bir masala. Biz mayli qaysi nuqtadan chiqish qilayli, faqat moddiy olamdan xudodan o'zga boshqa bir o'rnak izlash yoki uning o'rnini to'ldiruvchi ikkinchi bir manbani izlash oqibat materialistni moddani xudo tutishga, dinsizni o'z nafsi qarashning bandisi bo'lishga ilib boradi. Faylasuf Antoni Filo xuddi Aristotelning ta'lim asosida aytganidek, haqiqat izlaguvchi dalil isbotni o'z xohishiga qo'mondon qilishi kerakki, o'z xohishini dalil isbotning rahbari qilib olmaslik lozim. Mazkur prinsip asosida haqiqat izlash har bir haqiqat izlaguvchining izlaganlarini tepishdagi tunji qadamidir. Tunji qadam xato bosilganda bo'lsa, mayli u bilim nuqtasidan Allohim bo'lib ketsin, nom shuhrat jihatdan doiq aylanib ketsin, u baribir lavuldavatgan o'tni yo'riqlik chog'lab, o'zini uning atgan parvondan farq qilmagan biri bo'lib qoladi. Oxirida temimizni professor John Lennoxning Hawkingning mazkur kitobi haqida aytgan mo'no so'zlari bilan xotimalaymiz. Shuni aniq qilish lozimki, Xudoning mavjudligini dalillashda faqatla ilm-fan va tarix birdan-bir manba bo'la olmaydi. Chunki Xudo nazariya emas, balki u mukammal sifatlarga ega haqiqiy mavjudiyatdir. Uning haqida atrofli to'plash to'g'ri kelganda, Hawkingning mazkur kitobidan keng bajariylarga sinish to'g'ri keladi. Chunki hali ham millionlab inson Xudoning mavjudligi sababli o'zlarining hayotiga ma'no va qimmat bag'ishlashga guvohlik berishmoqda. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom, yagona yaratquchi. 3-bob, maqsad, g'oya dalili. 545-bob. Mavjudotlarning yo'qdan bir bo'lganligi yaratquchining borligiga, yaralmish mavjudotdagi intizom va qonuniyatlar yaratquchining buyuk qudratiga dalil bo'lganidek, mavjudotlardagi bu intizom va qonuniyatlarning ma'lum maqsad va g'oyani amalga oshirayotganligidan iborat bu haqiqat. Bu yerda behudilik va tasodibiylikqa butunlay zid keladigan bir maqsad g'oyaning hukm surayotganligini, buning orqasida hikmat va farosatni mujassam qilgan buyuk qudrat va hikmat egasining mavjud ekanligini o'ttirib chiqaradi. Maqsad g'oya dalili Qur'oniy bayonlarda keng o'rin berilgan inson bilan olam munosabatini, insonning koinotdagi va Alloh nazaridagi o'rnini hamda ahamiyatini izohlashdagi obyekt qilgan kuchli dalillardandir. Mazkur dalil yana inoyat dalili deb ataladi. Inoyat arab tilida kuyinish, ko'ngil bo'lish, muhabbet qilish va asrash qatorliq ma'nolarni o'z ichiga oladi. Yuqorida bayon etgan intizom dalili koinot va uningki mavjudotning qonuniyat va intizom asosida yaralganligini va buning orqasida uni idora qilayotgan bir ustun aqlning tadbirli hukmdorining borligini dalillasa, maqsad g'oya dalili olam va uningki jami shaylarning ma'lum bir g'oyani chiqish qilib bir bo'lganligini va shu g'oyani ko'ylab tanqish qilayotganligini, tabiat olamining shu g'oya taqozosi uchun xizmat qilayotganligini, buning orqasida mavjudotning shu xil tarzda bo'lishini iroda qilayotgan va hukmini yurgizayotgan bir tadbirkor va hikmatkor zotning mavjudligini, bu xil mexanizmning hamda bu xil sistemaning mazkur tarzda bo'lishining asla tasodifiy va o'z-o'zidan bo'lib qolmaganligini, hammaning ma'lum hikmat asosida yaralganligini dalillaydi. Bunga binoan maxluqotlarda behudilik va hikmatsizlikning mavjud bo'lmasligi, zaminning hayotlikqa mos shaklda loyilanishi, shundaqla zaminda hayotlikqa mos muhitning inson maydoniga kelishidan avval Xudo tarafidan taqlanganligi qatorliqlarmi maqsad g'oya dalili yo'ritib berilgan masalalar jumlasidandir. Bilish kerakki, qonuniyatlar uni o'rnatuvchining borligini dalillasa, qonuniyatga yaralgan bu mavjudotning ma'lum g'oyaga xizmat qilishi, yaratuvchi va tartib o'rnatuvchining hamisha mavjudlik olami ko'ngilliligini dalillaydi. Shunaqla bu yana yaratuvchining o'z irodasini qonuniyatlar asosida amalga oshirishni tanlaganligini ko'rsatib berdi. Chunki bu xil tanlash Qur'on va sog'lom aql muayyonlashtirganidek faqat va faqat haqiqiy Xudoga munosib ixtiyorlikdir. Qur'on Karim xabar bergandek Alloh hammaga qodir. Baqara surasi 284-oyat va hammaning homiysidir. Zumar surasi 62-oyat. Shuning bilan birga u qilgan ixtiyorligi va tanlashidan shunaqla
qilgan aytganlardan savol so'roq qilinmaydigan Anbiya surasi 20-oyat. Balki xohlaganini qiladigan Burj surasi 16-oyat. Mukammal zotdir. Qur'on Karim bu qadar puxta qonuniyat va inson asosida yaralgan olam va olamdagi jami shaylarning mavjud bo'lishining behud emasligini bayon qilib, bundaq deydi. Osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni bekordan-bekor yaratganimiz yo'q. Ularni biz faqat hikmat bilan yaratdik. Duxon surasi 38-39-oyatlar. Biz osmonni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni bekorga yaratmadik. Anbiya surasi 16-oyat. Biz osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekorga yaratmadik. Sad surasi 27-oyat. Undaqda Qur'on Karim o'z bayonlarida ilgari surayotgan bu behudisizlik, hikmat, g'oya, bo'ysundirishlar zodi nima uchun, kim uchun? Shuni kesib aytishga bo'ladiki, bularning hammasi mahluqotlar ichida yegani tur bo'lgan aql va o'ziga xos iroda asosida yashash imkoniyati ato qilinish bilan hurmat va sharafga sazovor bo'lgan inson uchundir. To'g'ri, inson kengri ketgan bu koinotga nisbatan kichik bir mavjudot bo'lishi mumkin, ammo u ruhiy va ma'naviy jihatdan olib aytganda buyuk mavjudotdir. İnsanlar aqliyatining vakillari bo'lgan hukmronlarning inson va koinot munosabati haqida aytgan inson olamning kishirtilgan namunasidir degan so'zlari insonning olamni tutgan o'rni va ahamiyatiga qaratilgan bo'lsa, Qur'on bayon qilib kelganidek insonning yer yuzining o'rinbosari sifatida o'tirib chiqishi, tabiatning uningga bo'ysunib berilganligi va ko'plagan mavjudotlar ichida inson avlodining alohida hurmatga sazovor qilinganligi qatorliq mazmunlarmi insonning bu moddiy koinotga o'rnining naqadar muhim va ustun ekanligini ko'rsatib kelgandir. Qur'on Karimda tunji nozil bo'lgan oyatlarning Xudoning inson qilgan buyuk in'omlari haqida bo'lganligi, shundoqla uni o'zgadan farqlantiruvchi xosliklar bilan mukofotlaganligini aslish bo'lganligimi darvaqa insonning yer yuzidagi o'rni va rolining muhimligini ko'rsatib berdi. Qur'on Karim bu vaqtda bunday deydi: Yaratgan Parvardigoringning nomi bilan o'qig'in. U insonni lafzqanda yaratdi. O'qig'in. Parvardigoring eng karamlikdir. U insonga qalam bilan yozishni o'rgatdi. Bilmagan narsalarni bildirdi. Alaq surasi 1-5-oyatlar. Shak shubhasizki biz odam bolalarini aziz qildik. Ularni quruqlikda uloqlarga mindirdik. Dengizda kemalarga chiqardik. Ularni shirin yemekliklar bilan rizqlantirdik. Ularni mahluqotlarimizning nurg'unidan ko'p ustun qildik. Isro surasi 70-oyat. Doktor Ömer ibn Abdulaziz bu vaqt so'qtilib bunday deydi: Olamning behud yaralmaganligidan iborat bu haqiqat intayin ro'shan va keskin holda navbatda biz Allohning mavjudligiga doir aqliy dalil sifatida tunayotgan maqsad g'oya dalilini o'tirg'a chiqaradi. Maqsad g'oya dalili mundaq ikki jihatdan natijalangandir. Bular: birinchi, koinot butunlay holda behudilik va hikmatsizlikdan xoli ekanligi. Ikkinchi, koinot butunlay holda turlar ichidan ma'lum bir turga xizmat qilish uchun bo'ysundirilgan bo'lishidir. Shunga olamdagi eng buyuk xabarlikdan eng kichik va ushshaq zarrachalargacha qadar hammasi ashtur uchun xizmat qiladi. Darvaqa osmon jismlari va zamindagi jimi mahluqotlar bo'lib, hammani o'z ichiga olgan hamda moddiy mavjudlikning munsimlikqa ega bo'lgan bu g'oyatli koinotni uningda mavjud bo'lib turayotgan shuncha ko'p mahluqotlar ichida faqat bir turga xizmat qilish uchun maxsus bo'ysunib berilgan bo'lishi kishini haqiqatan hayron qoldiradigan haqiqatlar jumlasidandir. Koinot uning bahralanishi uchun bo'ysunib berilgan ushbu tur bo'lsa, insondir. Qaramoqqa kishini ta'jib solgan bu haqiqatni biz yana mundaq bir misollar qilib izohlab berishimiz mumkin. U bo'lsa-mu bu yerda go'yo jahon mulkining sultoni bor bo'lib, u yuksak mahorat va eng go'zal bezaklar bilan loyihalangan, ba'zi hayot kechirish va foydalanish uchun butun sharoitlar taqqilangan imorat, saroy babida halovat va go'zallikka tengdosh yo'q, g'oyat zo'r bir qasr bino qilishga amr qiladi. Shuning bilan bu saroyga nihoyat esil mehmondan biri tushib keladi. Podshoh uningga deydiki: biz bu qasrni ichki nazimatlar va xayr-ihsonlardan umring tugagan qadar bahrini yashashni san qurib berdik. Yuqorqi tamsildagi podshoh Alloh taolodir. Qasr bo'lsa koinotdir. Mehmon insondir. Qur'on Karim muayyalashtirgan va tunji haqiqat misoli ta'kidlab kelgan haqiqat mana budir. Qur'on Karim ushbu haqiqat to'g'risida bunday deydi: Allohning amri bilan dengizda kemalarning yurishi uchun
sizlarning Allohning marhamatidan nasiba ezishinglar uchun va Allohga shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarga dengizni bo'ysundirib berdi. Alloh osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasini o'z marhamatidan sizlarning manfaatlanishinglar uchun bo'ysundirib berdi. Buningda tafakkur qiladigan qavm uchun haqiqatan nurg'un dalillar bor. Jasiya surasi 12 va 13 oyatlar. Shubhasizki, maqsad g'oya dalili Qur'on Karim talay oyatlarda muayyanlashtirgan aql va ilm tarosida eng ig'ir o'ltiradigan aqliy va naqliy dalillardandir. Uning naqliy deyilishi mazkur dalil manbasining Qur'on Karim, ya'ni vahiy bo'lganligida. Aqliy deyilish bo'lsa, mazkur dalilni bilishda shaylarning koinotga roli, foydasi va manfaatini bilish talab qilinganligida gavdalangan. Imom Ibn Rushd bunday deydi: Maqsad g'oya dalilining ilmiy asosi bunday ikki ul ustiga qurilib chiqilgan. Ular birinchi, barliq mavjudot insonning mavjud bo'lishiga uyg'un qilib yarilgan. Ikkinchi, mazkur uyg'unlik zarur uyg'unlik bo'lib, bu ashundoq bo'lishini iroda qilgan bir yaratuvchining maqsad qilishi bilan bo'lgan. Ibn Rushd yana bunday deydi: Shariatning olam haqidagi manfaatlardan ko'z tutayotgani olamning Alloh tarafidan yaratilganligi va uning tarafidan ixtiro qilinganligi, uning tasodifiy va o'zligida mavjud bo'lmaganligi haqida manfaatni bilishdir. Islom shariati insonlar aro yo'l qo'ygan bu prinsip mohiyatda hammaning e'tirofiga erishgan murakkablikdan xoli yo'ldir. Siz mana bu yo'g'rilgan oyatlar ustida analiz olib borganingizda mazkur metodning maqsad g'oya dalilida aks etganligini ko'rasiz. Maqsad g'oya dalili bo'lsa, biz navbatda ta'kidlab kelayotgan yaratuvchining mavjudligini isbotlovchi dalillardan biridir. Bu dalilning tafsilotlari shuki, qachonki inson biror moddiy shayga nazar solsa, uning ma'lum shaklda, ma'lum o'lchamda ekanligini, bu xil loyihalanishning hammasining shu shayda mavjud ma'lum foydali taraf bo'lganlikdan va yoki uning ashundoq bo'lishini taqozo qiluvchi biror g'oya nuqtasini ekanligini ko'rib yetadi. Hatto u shuni e'tirof qilmay turolmaydiki, navoda ushbu shay navbatdagi shakli, vaziyati va o'lchamidan boshqa tusi bo'lib qolganida ko'zlangan foydali taraf mavjud bo'lmagan bo'lar edi. Buningdan keskin tarzda shu shayni yaratgan, uning shakli va tuzilishini barpo qilgan, uningda ko'zlangan manfaatni o'lcham asosida vujudga keltirgan bir yaratuvchining borligini bilgili bo'ladi. Chunki shaylarda bir tutash ko'zlangan manfaatni amalga oshirishga kelishib olish, tasodifiylikning yuz berishi asla mumkin emas. U yana bunday deydi: Qachonki inson tabiatdagi 4 fasl hamda kecha kunduzning yuz berish sabab bo'lgan quyosh, oy va boshqa sayyoralarning tabiatiga, yomg'ir, suv, shamol qatorliqlarning, shuningdek zaminning har qaysi taraflaridagi ovatliqlarning inson bilan birga boshqa jonliqlar va o'simliklarning mavjud bo'lish sababi qarag'anida, bo'libmi zaminning insonlar va undan boshqa jonliqlarning yashashiga munosib kelishi, suvning suvda yashaydigan jonliqlarga, havoning ushar-qushlarga mos kelishi qatorliqlarga, hamda navoda ularning navbatdagi yaralishi va qurilmasidan kichikgina masala ko'rilsa, maxluqotlarning mavjudiyatining daxl-tarif uchraydiganligiga nazar tashlaganida, insoniyatning, hayvonotlarning va o'simliklarning bu qadar zich moslashgan bo'lishining tasodifiylik emasligini, balki uning ashundoq bo'lishini maqsad qilib yaratgan bir iroda qilg'uchining borligini shaksiz bilib yetadi. Ya'ni shu iroda va maqsadning esi bo'lsa, Alloh taolodir. Biz mayli olamning shakllanishi ustida o'ylanayli yoki tabiatning intizomi va tartibiga nazar solayli, mavjudotning bor bo'lishiga hikmatning, yana kelib olamning hozirdan boshqa shakllanish mumkinchilik bor turuqliq, boshqacha emas, faqat navbatdagida qurilmada bo'lishning hayotlikning davomlashishi, insonning barlanishi, manfaati va foydasi uchun ekanligini ko'ramiz. Tabiatdagi shaylarning mushundaq bir maqsad g'oyani ishga oshirish uchun xizmat qilayotganligining o'zila buning orqasida o'z tadbiri va hikmati bilan idora qilayotgan bir qudratli Xudoning borligini uqtirib beradi. Qur'oniy dalillar maqsad g'oya dalilini o'tirib qo'yish orqali bizga osmon jismlarining mavjud bo'lishi roli, ularning intizomi va tartibidan tartib toki tabiat hodislari va tabiat dunyosi jonliq va jonsiz shaylarga qadar hammasining insonning manfaati va harlanish uchun ekanligi masalani o'tib berdi va Xudoning insonga doir ko'ngil bilishi va marhamatining sanab tugatkichsiz darajada ko'p, mo'ljalligisiz darajada bebaho ekanligidan xabar beradi. Qur'on Karim bu vaqtda bunday deydi: Allah osmonlarni va zaminni yaratdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Yomg'ir bilan sizlarga rizq qilib, nurg'un mevalarni o'stirib berdi. Allah o'z amri bilan sizlarga kiyimlarni dengizga qatnaydigan qilib berdi. Sizlarga daryolarni bo'ysundirib berdi. Sizlarning manfaatlanishingiz uchun oy bilan kunni tartiblik davr qilib turadigan qilib, kecha bilan kunduzni bo'ysundirib berdi. Allah sizlarga tiklagan narsalarning hammasini berdi.
Allah sizlarga tilagan narsalarning hammasini berdi. Sizlar Allohning ne'matini sanab tugatolmaysizlar. İbrahim suresi 32. oyatdan 34. oyatgacha. Doktor Emre Şerif yuqorqi oyat ustida to'xtalib bunday deydi. Acaba siz Allohning o'zining muborak kitobida bayon qilib kelgan insonni markaz qilgan ko'ngil bo'lish va kuyinishning dalil isbotlari haqida o'ylanib boqdingizmi? Oyatlar bizni kuzatishga va atrofimizdagi koinot hodisalaridan bahramlanishimizga rag'batlantirmoqda. Shubhasizki, yuqorqilardan ikki oyat Alloh taolaning tövendikida qudrat va kuyinish ifodalariga ishorat qilmoqda. Ular birinchi, Alloh osmon va zaminni yo'qdan bor qildi. Ikkinchi, Allah bizga quyoshni asosiy o'rnak ustida, oyni uningga yondoshma o'rnak ustida yulduz qilib yaratdi. Uchinchi, Allah bizga mazkur oyat orqali kechining turg'un bo'lishidagi, kunduzning aktiv harakatlanish payti bo'lishidagi foydali taraflarini bayon qilib berdi. To'rtinchi, Allah bizga osmondan yomg'ir yog'dirib berdi. Beshinchi, Allah yomg'ir orqali bizga zamindan nurg'un mevalarni o'stirib berdi. Oltinchi, Allah bizga daryo aqllariga o'xshash tabiiy boyliqlarni paydo qilib berdi. Yettinchi, hatta biz o'z qo'limiz bilan yasagan kiyimlarni Xudoning yetaklashi bilan bo'lganligini bayon qilib berdi. 8. Allah bizga tabiat dunyosidagi kuch energiyalarni o'zining buyrug'i bilan so'rab ketayotgan qonuniyatlarga hikmat sirlarini aytib berdi. Ya'ni tilg'alangan narsalarning hammaning insonning manfaati uchun ekanligi bayon qilib berdi. Qur'on Karim yana shaylarning yaratilishga maqsad qo'yning insonlarning manfaati uchun ekanligini, bu vajidan Allohning tabiatdagi nurg'un narsalarni ularga xizmat qildirish uchun bo'ysunib berganligini bayon qilib bunday deydi. Alloh osmonlarni va zaminni hikmat bilan yaratdi. Alloh ularning sherik keltirgan narsalardan yuksakdir. U insonni obi madaniyatni yaratdi. U inson bo'lsa, Allohga oshkora husumat qiluvchi bo'ldi. Allah çarımallarını sizlərinin mənfəətləşənlər üçün yaratdı. Ularının yonu və terisi bilən isinlisilər. Ularının nəsli, sütü, sonuki və qığıdan faydalanısılar. Və ularının göçlərini yeysilər. Ularını keçdə otlaqdan qaytırıb gəlgən və ətigəndə otlaq əlib çıxan vaxtınlarda ular sizlərə güzel mənzərə ata qılıdı. Ular eğir yük taqıllarını sizlər cəpa müşəqqət bilən aran yetib baraydıgan caylara götürüb baradı. Sizlərinin pərverdigarınlar sizlərə həqiqətən şəfqətlikdir və mehribandır. Allah atni, xişirni və eşəkni minişanlar üçün və zinət üçün yaratdı. Allah yəni sizlər bilməydiğən nərslərini yaratıdı. Doğru yol görüşüşünü Allah öz üstüge alğan. Bəzi yollar əgri buludu. Mübadə Allah xalis idi, sizlərinin əminlərini əlbəttə doğru yolu salğan buladı. Allah sizlərə bulutunu yağmur yağdırıb berdi. Onundan işçilər və şu yağmurlarlıq ösken dəldərəxlər bilən çarvanlarını baxsılar. Allah sizlərə şu yağmuru bilən ziraatlarını östürüb beridi. Zeytun, xorma, üzüm və türlük meyvələrini östürüb beridi. Çonqur fikir qıladigan qavm üçün bununda həqiqətən Allah'ın qudretini göstərən dəlillər var. Allah sizlərə keçini, gündüzünü, günni, ayını boysundurub berdi. Yolçularmı Allah'ın əmri bilən boysundurulğandır. Düşündüğün qavm üçün bunun nurgun dəlillər var. Allah yana yeryüzdə sizlər üçün yaratqan rəngarəng nərsələrini sizlərə boysundurub berdi. Bəzi nəsihət aldığın qavm üçün bunun da əlbəttə ibrət var. Allah sizlərni dənizdən yeni göçlərini yesin, üncü marcanlardan ibaret taqayılan zinət buyumlarını çıxarsın deyib, sizlərə dənizni boysundurub berdi. Sən kimilərinin dənizdə dolqun yerib ketiyotqanlığını görüyorsan. Bu Allah'ın nimetlerini izlep tepişanlar və onun şükür qılışanlar üçündür. Zeminning sizlarni tərtibləməsi üçün Allah onun da tağlarını orlaşdırdı. Faydalanışanlar üçün eriq o'stanglarni, ezib qolmasınlar üçün yollarını və belgilərini bərpa qıldı. İnsanlar yolsuzlar bilenmi yol tapıdı. Bütün kainatını yaratgan Allah bilen heç nərsini yarata almayğanlar oxşaşmı? Oylamamsızlar. Qəmər suresi 49. ayet. Yuqorqi naqli dalillar nihoyat ro'shan holda yaralishning dastlabdan tortib tabiat dunyosining insonni markaz qilib kutilishi vaziniga ravishda shakllanganligini, insonning manfaati va bahrilanishini ko'zlanib, hayotlikning davomlashi maqsad qilib yaratilganligini ko'rsatib beradi. Xudoning olamdagi mavjudotga, bo'libmi insonga alohida marhamat ko'rsatganligi va uningga o'zga maxluqotlar ichida boshqa ko'ngil bo'lganligining ifodalari xuddi Qur'on Karim yuqori muayyanlashtirganidek hisobsiz va mislsizdir. Bunun Qur'ondagi o'rnaklarim intayin ko'p. Xuddi Faylasuf Ibn Rushd aytganidek, Xudoning inson qilgan marhamatlari va in'omlarini tafsili tilga olish to'g'ri kelsa, tom asarlarmi kamlik qiladi.
Əməliyyat şundaq ekan, tövəndə biz yana aləmnin yaratılışı və bununki gayəni ən yaxın şəkildə ifadələgüçi, üstünki aləmdən başlap taki yer yüzündəki havadislərə, qanuniyətlərə qədər mövcudatlarda əks etgan mərhəmət qilish, köyünüş ifadələrini əsiltib ötkücü bir qatar ayətlərdən örnek üstüdə bir qançalarını keltirib ötürüz. Şundaqla bu ayetlerinin İbn Rushd dilidagi qısqacha izohatini keltiramiz. Qur'on Karim aytadi: Biz zaminni yashash qulaylik qilib bermadikmi? Zaminning tayyor ketmaslik uchun tog'larni qurib qo'ziq qilmadikmi? Biz sizlarni ayol qilib yaratdik. Uyqunglarni rohat qildik. Kechini kiyimda sizlarni yeb turgan qildik. Biz kunduzni tirikchilik qiladigan vaqt qildik. Ustinglarda mustahkam 7 osmonni bino qildik. Yana turgan chiroq quyoshni yaratdik. Taşlıklarını, ot çöplerini, bağlardaki koyuk taraflarını östürüş için bulutlardan mol yağmur yağdırıp verdik. Nebe suresi 6. ayetten 16. ayetkice. İmam İbn Rushd mezkur ayetler hakkında mundaq deydi. Yuqorqi ayetler üstüde tefekkür yürütülgenide alemning barcha juz'iylarning insonning mavjudligi uchun maslashchanlik borligiga diqqat tortish mazmunlarini topqili bo'ladi. Ayetning boshlanishiga qarasaqla, ayetning har qanday irqdagi kishilar to'piga o'z-o'zidan ma'lum ishlardan boshlanganligini ko'ramiz. U bo'lsa-mu yer sharining insoniyatning turg'isida yaralganligidir. Darvaqa, navoda yer shari tavab turadigan yoki hozirdan boshqa shaklda, yoki bo'lmasa hozirgi markazdan boshqa markazda, yoki bo'lmasa navbatdagi o'lchamdan boshqa o'lchamda bo'lgan edi, bizning zaminda mavjud bo'lib turishimiz va yoki yerlashimiz mumkin bo'lmagan bo'ladi. Mana bu ma'nolarning hammasi Allohning biz zaminni yashash qulay qilib bermadikmi degan so'zda mujassamlangan. Allohning zaminning tayyor ketmaslik uchun tog'larni qo'ziq qilmadikmi degan so'zga kelsak, bu oyatda zaminning barqarorligining tog'larning mavjud bo'lishidan kelib chiqadigan manfaatga ekanligi ishorat qilingan. Navoda zamin tog'larsiz shakllangan edi, suv, havo qatorliq klimatlardagi o'zgarishlar tufayli chayqalib tura olmagan, tavrigan va markazdan qo'yib ketgan bo'ladi. Agar rasuli shunday bo'lganida hayotlik shartsiz tugashgan bo'ladi. Demak, zaminning barqarorligining ustidagi mavjudotlarning manfaatiga foydali bo'lishi bilan birdaklikni saqlashi bularning hech birining tasodifiy bo'lib qolmaganligini, balki buning mushundoq bo'lishini ko'zlagan bir maqsad va bir irodasining iroda qilishini bo'lganligini ko'rsatib beradi. Yuqorqilardan keyin Alloh kecha va kunduzning mavjud bo'lishining hayotlik uchun mos kelganligini ishora qildi. Deyduki, uyqunglarni rohat qildik. Kechini kiyimdek sizlarni yeb turgan qildik. Demakki, Alloh taolo mavjudotning quyoshning issiqini saqlashda kechining go'yo yopiq va kiyimga o'xshash qildi. Quyosh kechi bo'lish sababli g'oyib bo'lib turmaganida hayotga davomlashadigan hayvonot va o'simlik kabi mavjudotlar quyosh sababli halok bo'lib ketgan bo'ladi. Kechimi go'yo yopiq bo'lish bilan birga quyoshning issiqidan qo'llab turuvchi kiyim bo'lgan bo'lg'achqa, kechida asl bo'lgan mazkur ikki turlik ma'noni o'z ichiga olgan libos iborasi orqali kechining kiyim deb ta'riflashimi Qur'onning statistikalik vositalarini eng joyida islatganligining ifodasidir. Kechining jonliqlar uchun yana bir foydali tarafi bo'lsa, sezgilarni uyg'otib, uni badanning sirtqa qarata qo'zg'ovchi ruhni neri qilish orqali rohatlik uyqu muhiti azrab berishdir. Şuna kechining qorong'uligi soyasida aromxo'da uyqu chumsin degan ma'noda Alloh aytdiki, uyqunglarni rohat qildik. Yuqorqilardan keyin oyat quyoshning bir qadar alohida sanalgan foydali tarafiga ishorat qilib o'tadi. Buningda quyoshning zamin yuzidagi mavjudotning hayotlik uchun mos keladigan holat ekanligiga ishorat bor bo'lib, Alloh taolo aytadi: "Yenib turgan chiroq quyoshni yaratdik." Oyatda quyoshning chiroq deb atadi, chunki qorong'ulik avval, yorug'lik keyin yuz bergan. Quyoshning kech qorong'uligiga o'sib kirdi. İnsan chiroq yo'q ahvolda kechida ko'rish azosidan foydalanmaganga o'xshash, quyosh bo'lmagan edi, hech bir jonliq ko'rish quvvatidan aslo foydalanolmagan bo'ladi. Quyoshning nurg'un foydali taraflari ichida faqat mazkur foydali qismini tilga olishi, mush qismning foydalilar ichida eng zo'r va eng ro'shan qism bo'lganligidandir. Yuqorqilardan keyin Alloh taolo yomg'irning yig'ishiga ilohiy marhamat ko'rinishlariga ishora qiladi va yomg'irning ma'lum o'ringa yig'ishining o'simlik va hayotlik uchun ekanligidek maqsad qoyini bayon qiladi. Darvaqa, yomg'ir ziroatning unishi uchun muayyan miqdor va belgilik vaqt doirasida yog'adi. Bundoq bo'lishi aniqlar tasodifiylikning mumkin emasligini, balki bu xil astoydillikdagi sababning ma'lum maqsad qoyaga berib taqilganligini ko'rsatib beradi. Shu sababdan Alloh deydiki, ochliqlarni, o't cho'plarni, bog'lardagi quyuq daraxtlarni o'stirish uchun bulutlardan mo'l yomg'ir yog'dirib berdik. Amaliyotda Qur'on Karimda bu xil ma'noga ishorat qilingan oyatlar bakmi ko'p.
Navada biz maqsad qoida dalillik dair oyatlarni birma-bir tuzib chiqib yaratuvchining yaralg'uvchi ko'rsatgan alohida inoyat va marhamatlarga birma-bir ishorat berishga boshlab qilgan bo'lsak, bularni necha tom asarga sig'dirib bo'lishmi bir gap bo'lib qoladi. Yuqorida bayon qilingan naqliy dalillar hamda aqida olimlarimizning izohatlaridan ko'rilishiga bo'ldiki, olam qonuniyatlik yorilish bilan birga uningki yorilish va bor bo'lish behuda bo'lgan emas. Allohning mahluqotlarga ko'rsatgan marhamatlari, ato qilgan in'omlari, bo'libmi bu xil ko'ngil bo'lish, in'om va marhamatlarda insonning manfaatini oldin o'rin qo'yishlar, shunaqla olamning qurilmaning hamda mavjudotlardagi qonuniyat va xususiyatlarning insonning manfaatini markaz qilib mashg'ulot qilayotganligi, olamning bor bo'lishiga bir g'oyaning, ya'ni insonning hayotligi va u o'z ustiga oladigan mas'uliyatning foydasiga xizmat qilish va imkon azalash kerakligini uqtirib beradi. Tabiatning insonni tub markaz qilgan holda barliq imkonlarni uning manfaatini uchun xizmat qilayotganligidek bu haqiqat shaksizki, buning orqasida mushundoq bo'lishini maqsad qilib iroda qilayotgan bir iroda egasining borligini ko'rsatib berdi. Ana shu iroda va maqsadning egasi Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom, yagona yaratuvchi. 561-bet, maqsad g'oya dalili va ilm-fan. Ko'rib o'tganimizdek, maqsad g'oya dalili Qur'oniy dalillar ichida yaratuvchining qudratini va mavjudotlarning Xudoning borligiga doir izohlarni ro'shan holda aytib beruvchi asosiy dalillardandir. Navbatda olam va uningdagi mavjudotlarning bor bo'lishidagi jami hikmatlarda tabiat dunyosining bir a'zosi va muhim juz'iy qismi bo'lgan insonning markaziy nuqta bo'lganligi ilm-fan sohasidami Xudoning mavjudligini isbotlashdagi muhim dalillardan biri sifatida keng o'tirib qo'yilib kelmoqda. Mazkur dalil ilm-fan olimlari istilohida odamiyat markazchilik dalili nomi bilan keng o'tirib qo'yilib kelgan bo'lib, bu dalil yana moslashish dalili deb ataladi. İlim-fan olimlari olamning yaralganligini hamda uning puxta qonuniyatlari bilan chambarchaslanganligini bayqayotgan bir paytda mundaq bir buyuk haqiqatning ilmiy asosini maydonga olib chiqdi. Bu bo'lsa-mu, koinotning navbatdagi qurilmada, yana kelib navbatdagi qurilmada shakllanishga g'oyaning hayotlikning maydonga kelishi va insonning bemalol hayot kechirishiga uyg'unlashish kerak edi. Materializmchilar olamning paydo bo'lishini tushuntirishda uning tasodifiy yoki o'z-o'zidan shakllanganligini ilgari surishdi. Ular olamning bir bosqichdan yana bir bosqichga o'tishida biror yuksak irodaning tarafga kelishini xohli holda uning bir qadar tartibsiz jarayonlarni boshdan kechirish asosida tadrijiy hozir qadar kelganligini da'vo qilib kelmoqda edi. Darvaqa ular olamning navbatdagi tus va qurilmada shakllanishini tasodifiylikning natijasi va ya bo'lmasa tabiat qonuniyatlari taqozosi ag'ishdan kelib chiqqan natija sifatida muomala qilib kelishdi. Bu yerdan olamning paydo bo'lishi tasodifiy bo'lgan, olamning yaralishi orqasida hech bir hikmat yurgan emas, olamning Xudoga ehtiyoji yo'q degandek da'volar materialist ilm-fanchilar va materializm faylasufalari tilida har xil tusda ilgari surilib keldi. Biroq din va mazhabdan xoli ilm-fan metodi materializmchilarning ra'yiga boqmagan holda olamning yaralishining o'zligidan bo'lmaganligini, tartib va intizomning behuda emasligini, balki olamning shakllanishidagi butun jarayonlarning insondan iborat bir mavjudiyatni kutilish uchun ekanligini dalillab chiqishdi. Olamning shakllanishga g'oyaning yetilishi tabiiy holda intizom tartiblarining tasodifiyligining natijasi bo'lish ehtimolligini butunlay chetga qo'ygan holda olamning navbatdagi shaklanishining hikmat va farosatning hamda qudratning irodaning natijasi ekanligini ko'rsatib berdi. Bunun bilan tasodifiylik davosimi ilm-fan sohasida putirab turolmaydigan quruq da'vo oldidagi izchillikni yana bir qat kuchaytirdi. Odamiyat markazchiligi dalilini ilgari surgan va buni qo'llagan ilm-fan olimlari deyishdiki, koinotning maydonga kelishi va uning navbatdagi qurilmasi haqidagi bilimimiz ko'paygan sari hayotlikning bug' urishi va insoniyatning paydo bo'lishi uchun mazkur maydonga kelish va qurilmaning koinot qonuniyatlari bilan naqadar umlik saqlab va moslashib kelganligi biz uchun hayron qolarli bayqashlarga yo'l ochdi. Hatta bunisi shundoq deyalamizki, inson garchi moddiy olamning markazida bo'lmasa-mu, ammo u shaksiz holda olamning g'oyasining qoq markazi bo'lgan. Fan bilimlari faylasufi Steven Mayer mundaq deydi. O'tgan 40 yil mobaynida fizika va olamshunoslik sohalarida arg'amarq taraqqiyotlar qo'lga keldi. Bu taraqqiyotlar ilm-fan qomusiga inshilaya atalg'usini bir qatim qaytarib keldi. 60-yillarning boshlarida fizik olimlari koinotning insonlar hayotligining davomlashishi uchun yuksak ahamiyat berish asosida oldin tayyorlanganligini bayqashdi.
Ular hayatlıqның davamlaşıp bitmez tügmez ihtimallıqlarına tayanılan bolmasdan, belki fiziklik amlarını tarık topkan intayin inçik tamponluq üstüge kurulgan sistemaga tayanıganlıqını bayqap çıkıştı. Bu jarayonda ular aslida hayatlıqның to'xtab qolmay davamlashish uchun fiziklik konstatlar hamda koinotning maydonga kelishidagi dastlabki asoslarning shundoqla bularki bir qadar xususiyatlarining bakmi puxta qurilmaga ega qilib loyihalanganligini, hatto olamning kengayish holati, yer shari tortish kuchi, magnit tortish kuchi va yoki planet konstati qatorliq bir qator asoslarning faoliyat saviyasidan kichikgina o'zgarish chiqqanida hayotlikning mavjud bo'lishidan ig'iz ochqil bo'lmaydiganligini o'tirib qo'yishdi. Hatta bugünkü ilim-fan alimleri hayatlıqның maydana kelish imkoniyatini hazırlagan bu amillarni insonparvar amillar deb atamoqda. Shundaqla ular olamning shakllanishida mazkur amillarning bir-biri bilan uyushishidagi moslashish holatini ko'z tutib, olamni inchik parvish bilan tayyor qilingan koinot deb atashdi. Mana bular ilim-fanning har qaysi sohalarida nufuz qilgan munavvar ilim-fan alimlari hamda ilim-fan nuqtasidan falsafiy fikr bayon qilgan g'arb falasifalari tomonidan qo'llashga va she'rlashga erishgan maqsad g'oyalarining ilim-fan sohasiga qad ko'tarishning qisqa tarixi. Darvaqa olamning shakllanish tartibining har bir inchik halqalari qadar tafsilotlarga qaraydigan bo'lsak, buning hammasining insonning hayotligi va uning davomlashishi uchun bir xil tayyorliklar ekanligini ko'rib olgan bo'ladi. Biz mayli olam turaqligida aks etgan koinot qurilmasida inchik tanimlarga nazar solayli yoki tabiat dunyosidagi mavjudliklarning aynan navbatga oltida bo'lishning ahamiyatiga diqqat qilayli. Koinotning eng inchik o'lcham qonuniyatlari bilan chambarchaslanishida inson hayotligining davomlashishi ko'zlanganligini, hatto tabiat olamida ko'zga qorilib turuvchi o'zaro moslashish hodisining odatiy keraklik ehtiyojini yuqori shaklda mo'l ekanligini bayqaymiz. İlim-fan natijalarida yana yaratuvchining mavjudotga bo'lgan ko'ngil bilishning ko'z yumg'usiz ifodalari bo'libmi insonning hayotligi va bahrlanishi g'oya qilingan moslashish va tartibni jarayoni haqida talay o'rnaklar mavjud. Bu nuqtadanmi ushbu shaylarning aksi bo'lish ehtimoli turuqliq aynan shu holatni taqozo qilganligining o'zila shunchalar mavjudotdagi moslashishning tasodibiylik bo'lishini keskin rad qiladi va bularning bir qudratli irodaning natijasi ekanligini dalillaydi. Örnekler içinde en yarqinlardan biri hayatlıqdan ibaret bu cevherning olamning ma'lum bosqichlarga qadar shakllanishi hamda hayotlikqa munosib muhit va nurg'un afzal sharoitlarga ega bo'lgandan keyin maydonga kelishidir. Bu jihatda ilm-fan va Qur'oniy bayonlar o'xshash mavqeda deyishga bo'ladi. Chunki islom dini xabar berib kelgan yaratish qissasidan ma'lumki, inson osmon va zaminni yaratib bo'lgandan keyin ilohiy mas'uliyat va o'rinbosar ustida Xudoning irodasi bo'yicha yaratilgan. Shuningdek, navbatda ilm-fan o'tirib qo'ygan ma'lumotlardami o'xshashlar hayotlikning olam shakllanib yer sharini iborat atrofi va usti qattiq qo'llanishlarlik ega, shundaqla hayotlikqa mos kelishida uningdek ikkinchi biri bo'lmagan bir planeta maydonga kelgandan keyin ondan uningda hayotlikning maydonga kelganligi bir ilmiy haqiqat bo'lib qabullanmoqda. Alayliq Adam atining yer yuzida hayot kechirishiga sabab bo'lgan omillar Qur'on Karim bayonida hech qachon bir qism samoviy tus olgan dinlarda kelganidek la'nat yoki g'azab uchirganlik tufayli jihatdan iborat osoyishlik va saodat makonidan qo'llangan gunohkor mavjudsiz tasvirlanmagan. Balki Qur'on inson haqidagi tasvirida yaratuvchi uni yaratishdan avvalo uni boshqa hech bir maxluqotga o'xshamaydigan tarzda yaratilganligini, bu uning cheksiz hikmatining bir parchasi ekanligini, uni yer yuzining ilohiy mas'uliyat yuklangan xo'jayini bo'lishdek sharafga nail qilganligini, uning yana farishtalarni hurmat va ehtirom sajda qildirish orqali uning fani dunyo sharafli mavjudlik va sharafli mas'uliyat va omonat egasi sifatida kelganligini qutlagan va tabriklaganligini tilga oladi. Diqqat tortadigan nuqta shuki, Qur'onning inson haqidagi tasvirida Xudoning uni o'z sharafini hamisha saqlab yashashi va omonat mas'uliyatini joriy keltirish uchun hushyor va sagak bo'lishiga yordam bo'ladigan cheklangan meva siniqini olganligi, sinoqning natijasiga ko'ra uni yer yuzini qarorgoh qilib yasashni davom qilishga buyurganligi, mazkur qarorgohni bo'lsa qiyomat kuni kelganga qadar uning bahrlanishi va manfaatlanishi qo'yib berganligini alohida jiklagandir. Bu ma'nolarni biz Qur'ondagi munosib oyatlardan xulosalab olaymiz. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida bir xalifa yarataman degan edi. Farishtalar yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan insonni xalifa qilib yaratamsan? Albatta, biz bo'lsak seni pok deb deylaymiz.
muqaddas deb e'tiqod qilamiz dedi. Alloh, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman dedi. Baqara surasi 30-oyat. O'z vaqtida farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Faqat iblislar sajda qilg'ili bo'lmadi. Takabburlik qildi. U kafirlardan bo'lib ketdi. Biz Odamga, ey Odam, sen ayoling Havvo bilan jannatda turg'in. Sizlar jannatdagi narsalardan xohlaganlarcha keng tashlayinglar. Bu daraxtga yiqi yo'lamanglar, mevasidan yemanglar, bo'lmasa o'zinglarga uvalchilik deb olasizlar dedik. Shayton u ikkisini tayildirib, ma'ni qilingan daraxtning mevasini yegizib, turayotgan jannatdan chiqarg'izib etdi. Biz Odamga, Havvoga, iblisga bir-biringlar bilan dushmanlashgan holda yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqt yerlashsizlar va uningdan bahramand bo'lasizlar dedik. Baqara surasi 34-36-oyatlar. Shak shubhasizki biz odam bolalarini aziz qildik. Ularni quruqlikda uloqlarga mindirdik. Dengizda kemalarga chiqardik. Ularni shirin yemakliklar bilan rizqlantirdik. Ularni mahluqotlarimizning nurg'unidan ko'p ustun qildik. Isro surasi 70-oyat. İnsaniyetning dastlabki ajdodi bo'lmish Odam va uning juftiga qilingan yuqorqi xitoblardan hamda insonlar to'piq ato qilingan sharaf va hurmat ifodalaridan ko'rilishga bo'ladiki, yer yuzi inson turining barliq ehtiyojlarini qamdug'icha, balki uningdan ortiq imkoniyatlar barpo qilingan qarorgohdir. Tabiat uning bahrlanish va foydalanish obyektidir. Shundaqla inson ushbu yer yuziga qo'llanish bilan emas, balki uni obodlashtirish, taraqqiy qildirish va insonlik mas'uliyatini o'rindash uchun kelgan xo'jayin va aziz mehmondir. Ya'ni u bir mehmondirki, yer sharidan iborat bu qarorgoh uning yo'qlikdan barliq kelib, ondan yana aslidagi kelgan yeriga qaytishda tushib o'tadigan karvonsaroyidir. Qur'on bu haqda mundaq deydi: Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar, Alloh sizlarga jon berdi. Keyin jininglarni oladi. Ondan keyin tirildiradi. Ondan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Alloh yer yuzidagi hamma narsani sizlar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratish ko'zlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Alloh hamma narsani bilguchidir. Baqara surasi 29-oyat. Olimlarning olam, inson, Xudo munosabatini jahon sultanining aziz bir mehmoni uchun alohida hozirlatgan isl saroyiga tushgan mehmon misoli orqali tushuntirishdagi sabablardan biri mana budir. Olimlardan Imom Ibn Qayyim al-Javziy insonning nima uchun olam shakllanib bo'lgan va yer yuzidan iborat hayotlikni davomlashtirish eng munosib qarorga hozirlanib bo'lgandan keyin ondan yaralganligining orqasiga hikmatni izolagan bo'lib, uning bu vaqtdagi izohlarini tövendagi bir qancha nuqtaga yig'inchoqlash mumkin. Odamni keyin yaratishdagi hikmatlardan birinchi, turalg'uga yerlashkichi o'rinlashtirishdan avval turalg'uni raslab tayyor qilish. Ikkinchi, osmon, zamin, quyosh, oy, yulduz, quruqliq va dengiz qatorliqlarni yaratishga asosiy maqsad odamni mavjudlikka keltirish edi. Uchinchi, haqiqiy mahir san'atkor degan ishining muqaddimasini nihoyat planliq va atrofli boshlaganidek, ishining oxirini o'zining eng go'zal va shahona asari bilan tamomlaydi. To'rtinchi, Alloh taolo koinotga yaygan jami narsalarni odamda mujassam qilgan. Shunga odamning o'zi garchi kichik bir olam bo'lsa-mu, biroq uning vujudida buyuk olam bor. 5. Odam mavjudotning javhari va samarasi edi. Shunga uning mavjudotlar ichida keyin yorilishi eng munosib ish bo'lgan. 6. Odam Xudoning dargohida hurmat ustun bo'lg'achqa, Xudo uni yaratishdan avval uning foydalanishiga lozimlik va ehtiyojli kerak narsalarni, turmush aslalari va hayotga kerak zarur vositalarni oldin hozirlab qo'ygan. Shunga odam yaralganidan keyin beshini ko'tarib qaraganida hamma narsa uning foydalanishi uchun hozir va tayyor edi. 7. Alloh taolo odamning sharaflik va fazilatli ekanligini boshqa maxluqotlarga namoyon qilishni iroda qilgan. Shu sabab Xudo boshqa maxluqotlarni avval yaratib, oxirida odamni yaratgan edi. Mana bular Qur'oniy haqiqatlarda aks etgan koinot libosining inson vujudiga naq keltirib tiklanganligi va bu kiyimning avval o'lchinib bichilgan bo'lishidagi hikmatlardir. Ilm-fan sohasiga qaytib kelsak, ilm-fan olimlarimi navbatda yuqorqi Qur'oniy haqiqatlar chiqish qilgan nuqtai nazarga yondosh ilmiy natijalarni o'tirib qo'ydi va qo'yib kelmoqda.
Mazkur fizik alimi Firman Dyson ilgari surgan koinotning bu qadar inchik qurilma va qonuniyatlar bilan tuzilishga maqsad g'oyaning insonni kutilish uchun ekanligi haqidagi qanoati, shunaqla uning qaramoqqa koinot bizning kelishimizni oldin bilib olgandek ko'rinadi degan mashhur so'zi buning tipik misollaridan biri. Uning bu haqdagi qanoati asosan yuqorqi Qur'oniy bayonlar asoslangan xulosalar bilan parallel bo'lib, u o'zining mazkur qanoatini tovandikicha bayon qiladi. Koinotga nazar solgan, bo'libmi bizning manfaatlanishimizni ko'zlab qo'l-qo'lchiq xizmat sunayotgan talayligan fizikalik va astronomiyalik tasodifiyliklarni bilgan chig'imizda ishining asli oshkora bo'lishga boshlaydi. Koinot haqiqatan bir amallarni qilib, bizning cho'qim keltirganligimizni bilib olgandek qiladi. Mana bu xil qanoat va e'tiroflar amaliyotda talayligan ilm-fan olimlari tilida jarayon qilgan bo'lib, hatto biz bu xil fikrlarni Charles Darwinning bayonlaridan uchrab qolamiz. U mundaq deydi: Koinotning darvaqa insonning kelishi uchun xeyli zamonlar avval tayyor bo'lib turgandek ko'rinadi. Ma'lum menda elib aytganda buni to'g'ri deb muayyanlashtirish tamoman bo'ladi. Chunki inson barliq kelishi bilan avlod bir dona tuzsizlikni bo'ylab ilgirlagan. Navoda mushu jarayondagi zanjirsimon halqalardan biror halqa amaliylashmagan taqdirda inson hozirgidek insonga aylanolmay qoladi. Mana bu Darwinning uzun yillik ilmiy tadqiqot va yakuniga asosan aytgan olam va hayotlik orasidagi uyushchanligini, shundoqla olamning shakllanish orqasidagi hikmatni yo'ritib bergan mashhur so'zidir. Davrimizdagi munavvar ilm-fan olimlaridan Paul Dawsmi bu haqda o'z qanoatini o'tirib qo'yib mundaq deydi: Men bizning mushundaq bir koinotda mavjud bo'lib qolishimizning nuqul qarshisiga yuz bergan biror tasodifiylikning natijasi va yoki qandaqdir o'tmishdagi biror voqeaning mahsuli va yoki bu g'oyat zo'r koinotda kam tepiladigan biror o'zgarishning oqibati ekaniga ishonolmayman. Amaliyotda bizning operida bo'lishimiz koinot tarafidan intayin qizg'inlik ichida qarshilangan. Haqiqatda mavjudiyatimizning bir irodaning natijasi kelkiga qilsig'maydi. Bu vaqtda yana Nobel mukofotiga erishgan ilm-fan olimi Arno Penzias bundaq deydi: Astronomiya ilmi oxiriga berib bizni giganit bir hodisiga, ya'ni yo'qdan yaralgan hayotlikning mavjud bo'lib turishiga kerak bo'lgan sog'lom sharoit tiltiga uyg'un va to'lim inchik tamponliq ishga oshirilgan bir koinot tarafga olib tashladi. U bizni olib tashlagandimi belgilik planga moslashib sayr qilayotgan koinotga olib to'xtatdi. Atoqli fizik olimi John Pollinghorn bundaq deydi: Koinot nuqul hodisi barliq bo'lib qolmay, hayotlikning barqaror bo'lishi uchun intayin yuqori saviyada ko'ngil qo'yib parvarishlangan asos tayyor qilingan. Shubhasizki bu koinotning aynan shu tarzda bo'lishini istagan Tangrining ijodidan boshqa narsa emas. Bu yerda yana fiziklik konstantlar hamda olam turaqlik qatorliq ilm-fanchi yechim qurollari asosida olamning qudratli bir ilohiy tadbirining mahsuli ekanligini, olamning uning irodasi asosida parvarishlangan, ko'ngil qo'yib tayyorlash bilan hozirlanganligini, olamning navbatdagidek qurilmada bo'lishidagi maqsadning hayotlikni kutilish ekanligini, to'g'rirog'i navbatdagidek hozirlanishlarni va tabiatda aks etayotgan moslashgan holat tayyorlash funksiyasini kuzatib va uni tushunib yetalaydigan logikalik va farosatga ega hayotlikni maydonga keltirish hamda uni kutilish ekanligini keng sharhlab chiqqan ilm-fan olimlari ham bor. Misol tariqasida fizik olimlaridan Martin Rees, John Gribbin qatorliqlarni tilga olishimiz mumkin. Bu olimlar birlikda tuzgan Olamning moddasi nomli asarda olamning insonga naq o'lchab tikib chiqarilganligini isbotlovchi dalillar ilgari surilgan. Bo'libmi fizik olimi Martin Rees o'zining faqatla 6 numar nomli asarda olamning shakllanish bosqichlaridagi hayotlikning maydonga kelishiga tamoman munosib kelishini shart qiluvchi fiziklik konstantlarni o'tirib qo'ygan bo'lib, Martin mazkur kitobida olamning qurilmasini konstantlar asosi sharhlash orqali navoda hisoblab chiqilgan o'lchamlardan birarda ozroq o'zgarish bo'lganida olamning navbatdagidek shakllanishini bo'libmi hayotlikning yer sharida mavjud bo'lishining mumkin bo'lmaydiganligini, olamning bu qadar bir-biriga mos shaklda ilgirlab taraqqi qilishi va shakllanishining favqulodda parvarish qilib loyilashning natijasi ekanligini va bularning tasodifiylik bo'lish ehtimolini butunlay yo'q chiqarganligini dalillaydi. Bu yerda yana olamning navbatdagi qurilmada bo'lishdagi g'oyaning insoniyatni kutilish ekanligini ilgari surguvchi fizika va boshqa har soha nufuzli ilm-fan olimlaridan Brandon Carter, Firman Dyson, Edward Harrison, Arno Penzias, John Lennox qatorliqlar bor.
Maqsad g'oya dalilini qo'llovchi ilm-fan olimlarining qarashining kuchli muayyanlashtiruvchilar qatorida G'arbning mashhur faylasuflari bor bo'lib, bularning ichida Antoni Filo va Jon Lesli, Richard Swinburne, Steven May qatorliq faylasuflar mazkur maqsad g'oya dalilining ilm-fancha izohlari asosida Xudoning mavjudligini dalillashda puxta qadam tashlagan hamda buni falsafaviy va ilmiy nuqtadan keng sharhlagan olimlardir. Jon Lesli o'zining Mutlaq aql nomli kitobida mundaq deydi: Hayotlikning maydonga kelishi uchun olamning fizikalik qonuniyatlar va konstantlar ichida tuzilmasiga rioya qilish asosida hozirlanganligida shak shubha yo'q. Biroq bu yerda meni rostla hayron qoldirgan bir ish bor. U bo'lsa-mu, mazkur moslashish va uyg'unlashishning hayotlikning maydonga kelishi kerakli miqdordan necha hissa va mol darajada mavjud bo'lganligidandir. Faylasuf Richard Swinburne ko'p sonliq olam farzini maqsad qoidalilik qarshi turish yuzasidan o'tirib qo'yishlarga javoban yana mundaq deydi: Ko'p sonliq koinotni faraz qilgandan ko'ra biror loyihaga tangani faraz qilib bakrak o'rinliq bo'lib qolmay, bu olamning maqsadkorligini izohlashda ko'zlangan muddaga eng yaqindir. Doktor Amri Sharif mundaq deydi: Maqsad g'oya daliliga doir tilga olishga tegishli mundaq ikki nuqta bor. Ular birinchi, navbatda ilgari surilayotgan bo'libmi hayotlikning davomlashishiga yo'l qo'yuvchi fizikalik qonuniyat va konstantlar hayotlikning maydonga kelishini ta'minlagan emas. Balki bu xil maydonga kelish 4 million yil abjurisi hukm surib kelayotgan yana bir turli sharoit va qonuniyatlarga muhtoj bo'lgan. Ikkinchi, mubodo navbatda hukm surayotgan qonuniyatlar konstantlarning ma'lum qismida o'zgarish bo'lganida hayotlikning davomlashishi mo'ljallangan bo'lmagan bo'ladi. Albatta, tabiat qonuniyatlari shunchalik puxta o'rnatilgan ediki, koinotning hayotlikni maydonga chiqarishga tayyorlanib qolmay, yana uni to'xtovsiz davomlashtirish uchun hozir qilingan edi. Maqsad g'oya dalili haqida faylasuf Antoni Filo mundaq deydi: Olamning maqsadga hozirlanganligi ikki xil nuqtadan aniqlikka ega. Buning biri ma'lum turdagi olimlar koinotning maqsadga hozirlanganligini muayyanlashtirgan va buni ilohiy loyiha ekanligining dalili qilib ko'rsatdi. Yana biri qisman turkumdagilar biz yashayotgan bu koinotning hayotlikning maydonga kelishiga munosib sharoitlarni o'ziga olganligida birdek kelolmaganligiga qaramay koinotimizning yana nurg'un koinotlardan turlangan bir koinot ekanligini taxmin qilib ko'rishdi. Ammo shu aniqki bugungi kun kelganda olamning maqsadga hozirlanganligini bir koinot ichida yuz bergan tasodifiyliklarning natijasi deb da'vo qilgan biror vazni bor olim o'tirib chiqqani yo'q. U yana o'zining koinot bizning keldiganligimizni bilganmi mavzuliq temasini tövendegicha boshlaydi. Tasavvur qilib ko'ring. Siz hayot davomida ma'lum bir mehmonxona yotqiga kirdingiz deyli. Qarasangiz yotoqchi sarvat yoniga qo'yilgan tombushka ustidagi anglish uskunasida siz amroq kuylar yangrayotgan. Karotingiz ustiga uyingizga sidqi ustiga esilgan rasmga qo'yim boptilgan bir rasm esilgan. Yotoqchi siz yoqtirib ishlatilgan atir yedik to'lgan. Bununla hayron qoldingizda, hayronlik ichida boshlanishdingiz. Qo'lingizdagi somkalarni qo'yib etdingiz. Birdilla esingiz kelib bo'layotgan ishlardan tamtirdingizda, yotoqdagi yarqi kichik to'nglatqiga ko'zingiz tushdi. Ochqiningizda uning ichiga siz eng amroq bo'lkular, tatliq turmalar, texnik siz eng yoqtirgan ichimliklarni ko'rsiz. Shuning bilan siz to'nglatqini qo'yib orqaga burildingizda, yotoq ichiga bir-birlab ko'z yuritishga boshladingiz. Qarasangiz siz yoqtirib o'qiydigan avtorlarning eng yangi kitoblari sizib qo'yilgan. Birdilla ko'zingiz yotoq o'yining munchisiga tikildi. Munchida sizga kerakli har xil asrash mahsulotlari, shaxsiy tozalik buyumlari bo'lib, hammasi nihoyat radlik holda ishga qo'yib qo'yilgan. Yana kelib har bir buyum faqat sizga atab maxsus tanlab ekib qo'yilgan. Televizorni ochsangizmi tamoman siz ko'rishga amroq qonunlar to'g'rilab qo'yilgan. Siz bu yarashtirib bezalgan uyingizni ko'rib chiqqandan keyin bir qator ehtimollarni ko'z oldingizga keltirishingizga to'g'ri keladi. Ehtimollar ichida siz tanlash qiziqmaydigan eng ojiz ehtimollik buning faqat bir tasodifiy to'g'ri kelib qolishi bo'lishi. Acaba undaq emasmi? Bir turib mehmonxona mudiridan siz haqqingizda qanchalik tafsiliy uchurga ega ekanligini so'ragingiz kelsa, bir turib ularning bu qadar atrofli loyihasidan cho'chib ketishingiz mumkin. Bir turib bundaq mulozimatdan sizdan qanchalik chiqim ketadiganligini o'ylanib qolishingiz mumkin. Ammo siz muqarrar holda shuningdan gumonlanmaysizki, biri sizning bu yerga kelib tushishingizni cho'qim bilgan. Antoni Filo bu keltirgan yuqorqi muloyizalardan ko'rilishga bo'ldiki, bu muloyizalarda ilgari surayotgan ma'nolar Imom Ibn Qayyim ko'z tutgan insonning yaralishdagi hikmatlar ichida uni kutilishining borligi haqidagi bayonlar bilan birlikda ega.
Faqat farq shu yerdagi İmam İbn Qayyim bayonlari vahiy haqiqatlarini yakunlangan maqsad qoidalari nuqtasidan bayon qilgan bo'lsa, Antoni Filo muloyidalari ilm-fan olimlari ilgari surayotgan inchik o'rlashtirish va insonni markaziy g'oya qilish dalili nuqtasidan bayon qilingan. Doktor Amli Sharif maqsad qoidalarining tabiat dunyosidagi ma'naviy zo'q va ozuqlarda aks etgan iznalari ustida to'xtalib mundaq deydi. Tabiat olamining inson aqlini lol qiladigan, idrok etishdan ojiz kelgulik darajada shakllanganligida shak yo'q. Acaba bunimi tasodifiylik degili bo'lsinmi? Shu aniqki, tabiat dunyosi hayotlik uchun kerakli zaruriyatlar talab qilingandimi, natijasi go'zal. Masalani bu nuqtadan kuzatganda shunday deyishim mumkinki, men sariq qushqashning erkak sariq qushqashning sayrishiga nima uchun maftun bo'lib qolganligini tushunolmayman. Chunki bu juplish chaqiriqi. Biroq moddiy nuqtadan qaragan vaqtda insonning nima uchun qushqashning sayrishini yoqtirganligini tushunmayman. Jazmanki, buningda insonning tabiatdan bahra olishining Tangrining maqsadlaridan biri bo'lganligi qo'l ayollik güzelligiga mahliyo kishilar güzellik musobaqalarida güzellikni baholab chiqishning o'lcham qoidalarini bekitib chiqqan bo'lsa, bu yerda obyektivlik holatda tabiat va uning qonuniyatlarining moddiy güzellik o'lchamini besib tushadigan o'lcham prinsiplari bor. Ana shu o'lchamlardan biri güzellikning oddiy, ammo rangdorlikqa bo'ysunishlidir. Masalan, siz yog'ochdan iborat bir materialdan uy jihozlari va yog'ochdan yasalgan boshqa turli mahsulotlarning yasalib chiqishini nima deb tushunasiz? Oddiy materiallardan, bundaqcha aytganda, butunlay yo'qlikdan koinot va hayotlikdagi bu qadar g'oyat zo'r murakkab barliqlarni barliq keltirishni uchun mush nuqtaga borgan vaqtda Xudoning haqiqatan tabiat va uning kuch-qudrati hamda qonuniyatlar orqasiga o'tib olmasdan, balki koinot qonuniyatlaridagi mo'jizalar asosida huzurimizga chiqib kelib, mana men bu yerda da'vat qilishni tan olmay tura olmaymiz. Xudoning mavjudiyatining tabiatdagi eng kuchli dalillari qatorida jazmanki tövendikilerini sanışkı buludu. Ular kainat ve insanın otoritiki uyuşçallık ifadeleri. Mevcutluktaki her bir şeyde tapkıl bulduğun lahilerin ifadeleri. Tabiat ve onun kanuniyetleri birikip ketken güzellik ifadeleri. Yeltizdeki addilik ve meyvedeki rangdarlık ifadeleri. Puxtuluk ve mentekçallık. Belki bunların tılık elişten avval izchillik ve muntizimlikni tabiatning Xudoning mavjudligini ko'rsatuvchi eng kuchli dalili sifatida keltirish texmi munosib bo'lishi mumkin. Acaba bulardan qaysi yaratuvchi Allohning borligiga eng kuchli dalil? Quyoshning bir qatim mo'jiza sifatida g'arbdan chiqib berishimi yoki 4,5 milliard yil davomida Quyoshning izchil ravishda sharqdan chiqib kelayotganligimi? Darhaqiqat, tabiat qurilmasidagi izchillik va tartiblarning, shundaqla shaylarning xarakteri va tabiatining yer yuzida hayotlikning mavjudligiga kafolat qilish jihatdagi aloqador taraflarga nazar solish orqali olamning insoniyat hayotligining manfaatini asos o'ringa qo'yib tayinlanganligidan iborat bir maqsad va g'oyasiga bino bo'lganligini ko'rib yetish tas emas. Chunki mazkur shaylar navoda qudratli bir iroda va g'oyaning kontroli asosida nihoyat qonuniyatli holda ilgarilamasdan tasodifiy holda shakllanganligini ehtimolli ko'rgan vaqtda albatta uning hozir qurilmasidan boshqa shakllanish ehtimoli tamoman mumkin bir ish edi. Biroq shundoq turuqliq uning faqat aynan navbatdagi tarzda va shu xil xarakter, shu xil o'lcham bo'yicha bitib chiqishi uningga doir tasodifiylik va yoki hikmatsizlik ehtimollarini butunlay yo'qotib tashlaydi. Ko'rinmoqdaki olam navbatdagida qurilma bo'lmaganda yer yuzida hayotlikning mavjud bo'lishidan eg'iz echish mumkin bo'lmagan. Balki uning buzilmay o'z intizomini saqlab tura olishi mumkin bo'lmagan bo'ladi. Navbatda bu ilm-fan sohalarida keng umumlashayotgan va inkorga o'rin yo'q fikrlar qatorida yer olmoqda. Olamda hayotlikning bo'libmi uningda insoniyat manfaatini chiqish qilayotgan bir iroda va g'oyaning mavjudligini uqtirib beradigan ko'rinishlar haqiqatan sanoqsizdir. Shunaqmi biz tövende buning bir qism ifodalarini to'g'rilab o'tmoqchimiz. Birinchi, Quyoshni ilib aytsak, Quyosh samanyol sistemasidagi bir oddiy turg'un yulduz bo'lib, tarkibida zo'r miqdorda hidrogen elementi bor. Ma'lumki, hidrogen atom yadrosining to'xtamasdan reaksiya paydo qilish natijasida Quyosh o'zining uzluksiz holda yorug'lik va issiqlik tarqatib turdi. İlim-fan aytadiki, Quyosh yuzidagi harorat darajasi 7000 gradus qiziqlikda bo'lib, Quyosh va yer shari orasidagi masofa taxminan 165 million kilometr. Navoda Quyosh yer shari bilan bo'lgan navbatdagi belgilik masofasidan 10dan 1 miqdor yaqinligida
yer shari allaqachon kulga aylanib bo'lgan bo'lar edi. Navoda 10dan bir miqdor yiroq bo'lib qolganda yer shari allaqachon suvib uyib qolgan bo'ladi. Ikkinchi, oyni elib aytsak, navoda u navbatda belgilangan musobadan bir oz yiroqlab ketganda kuchli dengiz chayqalishi kelib chiqadi-da, yer sharining hamma qismi sal ishida qolgan, tog'lar tavrab hayotlik mavjud bo'lib tura olmagan bo'ladi. Navoda yaqin bo'lib qolganda yer yuzida ig'ir shavqin suran, bo'ron chaqinlar hukm surgan va buning ta'sirida ekologik tanqonlik qalayimqonlashgan, o'simlik va ashliqning unib pishib chiqishidan ig'iz echish mumkin bo'lmagan bo'ladi. Uchinchi, yer shari quyoshni markaz qilib soatiga 110 ming kilometr tezlikda aylanadi. Bu xil tezlik amaliyotda yer shari sekundda 30 kilometr suratda davr qiladi deganlik bo'lib, tabiatdagi 4 asosiy kuchning biri bo'lgan tortish kuchi va havo besim bo'lg'achqa hayotga kafolatga qilingan. Navoda undaq bo'lmaganida yer sharida hech narsa o'z o'rnida mavjud bo'lib turolmagan, bo'shliqda laylab qolgan bo'ladi. To'rtinchi, yer sharining yana har kuni bir qitim o'ziga aylanib chiqish surati soatiga 1760 kilometr bo'lib, Navoda mazkur surat 500 kilometr tushib qolgandek bo'lganida kecha va kunduzimiz biroqla uzrab ketgan bo'ladi-da, kunduzning uzunligi sababli quyoshning issiqi yer yuziga bariq narsani kuydirib tashlagan, kecha uzunligi sababli yer sharini qattiq suv qoplagan va yer sharidagi jamiyalar uyib qolgan bo'ladi. 5. Navoda yer sharining hajmi navbatdagi oltidan kichik va yoki cho'ng bo'lib qolganida yer sharida hayot kechirish mumkinligi yo'q bir ishga aylanib qolgan bo'ladi. Chunki yer sharining hajmi oyning hajmidek bo'lganda edi, yerning tortish kuchi hozirgi tortish kuchining 6dan 1ga teng kelib qolgan bo'ladi va atmosfera ojiz kelib chiqadi. Bunun bilan tortish kuchi atrofdagi suv va havodan aylangan parni yuqori o'rnatilgan bo'ladi-da, buningdan kecha paytida zamin yuziga hamma narsani to'nlab qolish kelib chiqqan, kunduzi haroratning ishqichi sababli zamin yuziga narsalar kuyib ketgan bo'ladi. Mubaddi yer sharining havo qatlami zishlik jihatda hozirgi holatdan tuvanroq bo'lganda edi, har kun degidek yer sharining joy-joylariga sekundda 80 kilometrlik suratda tushayotgan meteorit tashlarining yig'ib ketishidan yer shari saqlanmagan bo'ladi. Agar meteoritlar tushgan ahvolda yer shari qisqa vaqt ichida g'alvirdek bir narsaga aylanib qolgan bo'ladi. Navoda yer sharining hajmi quyoshning hajmidek bo'lganda edi, tortish kuchi 150 ga kuchaygan, havo besimi har kvadrat turumda 1 tonna olib ketgan bo'ladi. U chaqda hozir havo zishi doirasida 1 kilogramlik hayvonning og'irligi 500 kilogram kelib qolgan holat shakllanadi. Mushundaq bir sharoitda inson mavjudlikka keldi deb aytgan vaqtda uning tinimi cho'ng bir chashqonning hajmiga teng kelgan bo'lib, bundaq bir muhitda inson aqlining mavjud bo'lishi mumkin bo'lmay qoladi. Chunki bundaq bir muhitmi ma'lum hajmdan kam bo'lmaganiga menga ehtiyoj bor. 5. Mubaddi yer shari posti navbatdagi o'rlashdan 3 metr ortiq bo'lganida havoda mavjud oksigenni sumirib olgan bo'ladi. Ma'lumki, oksigensiz hayotlik tasavvur qilinmaydi. Shuningdek, mubaddi dengizning cho'nqurlik darajasi navbatga olib yana necha metr cho'nquroq bo'lganida karbon 4 oksidni va oksigenni sumirib oladi-da, yer yuzida hayotlik tugul o'simliklarning mavjud bo'lishi mumkin bo'lmagan bo'ladi. 6. Suvni elib aytsak, uningdan hayotlikni muhafaza qilishga roli ajoyiblik ega. Yer shari quyosh sistemidagi planetlar ichida birdan bir suv bor planeta hisoblanadi. Uningda karbonli suv, qattiq suv va suyuq suv bo'lib, hamma turdagisi bor. Yana kelib, suv yer sharida mo'l miqdorda mavjud. Suv yana uyg'oncha zishliq tuvallab bo'lgan birdan bir suyuqlik bo'lib, shunga u muz tutganda suv yuziga qavatlanib turadi. Qutblar orasida tutgan muzlar bo'lsa, ostidagi suvni muhofaza qilib turadi. Shu sabab muz ostidagi suvning sovuqlik gradusi muzning gradusidan tuvan holatda bo'ladi. Mana bu asosda suv jonliqlarining baliqlarning hayotligini uzilmay davom qiladi. Ko'rilishga bo'ldiki, yer sharining iborat hayotlik makonining muhofazat va himoyasida bo'lish uchun bu qadar moslashish va o'rtaq nishon uchun uyg'un harakat qilishlar orqasida olamning qonuniyati va yo'nalishini mazkur nishonga yuzlantirayotgan, xizmat qildirayotgan bir qudrat egasining borligi namoyon bo'ladi. Mana bu o'z navbatida Xudoning mavjudiyatini kuchli dalillaydi. Bu o'z navbatida yana ushbu qudrat egasining insonni boshqa mavjudotlarga qaraganda alohida va farqli yaratishida farosat va hikmatning to'lib yaratilganligini, yaratquchining yaralg'uchilarni behud yaratmaganligini, buningdimi bir g'oya va maqsad borligini ko'rsatib beradi. Demakki, Xudo mavjudotni yaratib, uni tashlab qo'ygan, uningga beparvo qilgan emas. Balki Xudo maxluqqa kuyungan va uning yaralishiga g'oya va mas'uliyatni to'lib ketishiga kerakli imkoniyatlarni hozirlab bergandir. Vahiy va aql bo'lsa, ushbu hozirlanmalarni bilishning ochiqchasidan iborat.
Xulosa shuki, olamning yaratishdagi g'oya inson bo'lganidek, insonning yaratishdagi g'oya insonning o'z yaratuvchisini va kuyunib tarbish qiluvchi Parvardigorini tunishi va anga yuklangan omonatni bajo keltirishidir. Mana bu insonni yaratish va uni hurmat qilish orasidagi hikmatni bayon qilib kelgan Qur'oniy ma'nolarning o'z aynisi. Qur'oni Karim bu vaqtda bunday deydi: Ey insonlar, sizlarcha biz sizlarni bekor yaratganmi? O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar? Haq podsho Alloh ustundir. Buningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Anbiya surasi 115-116 oyatlar. Men jinlarni, insonlarni menga qulchilik qilsin deb yaratdim. Men ulardan rizq talab qilmayman. Ularning oziqlantirishini umid qilmayman. Alloh haqiqatan hammaga rizq berguvchidir, qudratlidir, buyuk kuch-quvvat egasidir. Zariyat surasi 56-58 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom, yegona yaratuvchi. 583-bet. Xudomu tasodifiylikmi? Olamning qonuniyatga yaralishi va uning yaralishi orqasida behudilik va tasodifiylik bo'lmasdan, balki ma'lum g'oya va orqa ko'rinish barliq qatorliqlarga doir ro'shan dalillar bo'lishiga qaramay, materializmchilar ichida yana olamning intizomli yaralishiga sababni qonuniyatga yaratish, qonuniyatning mavjudligini tasodifiylikqa jo'rash, tartib va qonuniyatning maydonga kelishini bo'lsa, talaylag'an tasodifiyliklar orqasida shakllangan ko'rinish ustida ta'sirlashga urinish xohishlari mavjud. Gerçi maqsad g'oya dalilining o'zida tasodifiylik da'vosini talto'kis parchaqlab tashlashga yetib olsa-mu, shundaqla aqliy va ilmiy jihatdan ilib aytganda bu xil da'voning tegidan xatolik ko'rinib tursa-mu, mazkur hukm va u vaqtdagi da'volarning tag mohiyati yana konkret izoh qilishga ehtiyoj borligini his qildik va bu vaqtda maxsus to'xtalishni munosib ko'rdik. Shubhasizki, tasodifiylik da'volari mohiyati chek bosmaydigan da'volar jumlasidandir. Materializmchilarning mazkur da'vosining asossiz ekanligini bunday ikki nuqtadan oydinlashtirish mumkin. Bular birinchi, aqliy nuqtadan tahlil qilganda tasodifiylikni bunday ikki turga ayirib tushunish mumkin. Birinchi, aql tarozida tasavvur qilish mumkin bo'lgan tasodifiylik. Ikkinchi, mavjudligini aqlda tasavvur qilg'ili bo'lmaydigan, ya'ni yuz berishi aqlga zid va bo'lishi mumkin emas tasodifiylik. Olimlar yuqorqi aqliy taqsimotga qarata izoh berib bunday deydi: Ma'lum bir injener ma'lum bir tarafga joylashgan kichik bir tog'ni mina qo'yib portlash elib berish orqali buzmoqchi bo'libdi. Portlashdan keyin qarg'udak bo'lsa, to'zatdan portlash tufayli atrofga chechilib ketgan dovda toshlardan kichik bir uy shakllanib qolibdi. Biroq uyning qurilmasida biror injenerning qo'li tekkan mahorat alomatlari va yoki qurilmasida biror loyihachining ajri singan iznlar bayqalmabdi. Halbuki tog' portlash qilmisdan keyin shunday kichik bir uyning tasodifiy shakllanib qolishi aql jihatdan tamoman mumkin bo'lib, bunda hodisning tasodifiy paydo bo'lib qolishi reallikni tushirdi. Aqlni ma'qul ko'rdi va yoki shunday bir ehtimollikning bo'lishini tasavvur qila oladi. Bo'lishi mumkin emas tasodifiylikka kelsak, bu xil tasodifiylik aql uning safsatligiga, reallikda yuz berishining mumkin emasligiga hukm qiladigan tasodifiylikdir. Tog' portlashi haqidagi misolni olib qo'ysak, tog' portlashi natijasida chechilib ketgan dovda toshlardan qasr o'rnining va ichki uylarning joylashtirilishi va qurilmasining puxta bo'lish nuqtasidan kam kuchsiz bo'lgan bir me'morchilik maharati asosida barpo bo'lgan haybatlik bir saroyning shakllanib qolishini aqlmi, reallikmi shartsiz mumkin emas deb hukm qiladi. Bu vaqtda o'ydirib chiqarilgan bunday bir tasodifiylikqa aql o'z-o'zidan yolg'on va mumkin emas degan hukmni berdi. Bu xil tasodifiylikni da'vo qiluvchini bo'lsa, aqldan ozg'on, erishib qolgan deb ayblaydi. Buni yana bunday bir misol orqali tushunish mumkin. Sizda bir matbaa mashinasi bor deydi. Mashinaning sandiqlariga joylashtirilgan 500 millioncha harf bor desak, to'satdan yer tevrab sandiqdagi harflarni ostin-ustin qilib chayqab, harflarni bir-biriga aralashtirib o'tdi. Shunday bir hodisadan keyin biri kelib sizga harflarni olishib ketish natijasida ma'nolar bog'lashmagan bir qadar so'zlarning tuzilib qolganligini aytgan bo'lsa, bu shunday ahvoldagi, shunday shakldagi tasodifiylikmi aqliy nuqtadan mumkin tasodifiylikdir. Chunki reallik buni qo'llaydi, aqlni tasdiqlaydi. Biroq shunday bir qattiq tavratish natijasida bir qancha bob va bo'limga ayrilgan, fikr qilimiz bog'lashgan, uslub va mazmun saviyasi yuqori bo'lgan 500 betlik bir kitobni tuzib qolganligi bo'lsa, bundaq tasodifiylikning reallikdimi, aql tarozisidami o'rni yo'qdir.
Aqlning o'zida bundaq bir ehtimollikni da'vo qilishni aqldan adashganlik, uchiga chiqqan ruhiy kasallik degan diagnozni qo'ydi. Demak, aqliy nuqtadan ko'rib olg'il bo'ldiki, bu qadar inchki intizom va qonuniyatlik hamda aql uning mohiyatini tasavvur qilishdan ojiz kelayotgan bir qudrat va hikmat iznalari parlab turgan olamni tasodibiylikning natijasi deyishga petinish o'z navbatida logikaga, aqlga qilingan haqoratdan boshqa narsa emas. Ikkinchi ilmiy nuqtadan. İlmiy nuqtadan qaragan vaqtda, gerçi oldingi temada bayon qilib o'tganimizdek, olam harakatining hayotligining bo'libmi, inson hayotligininki mavjudligi va davomlashishidan iborat bir g'oya uchun xizmat qilayotganligining o'zida olamni tasodibiylikning natijasi deyishning quruq safsati kelki yetarli. Shundaqmi, bu yerda tasodibiylik davosini qat'iy chek bosmaydiganligini dalillaydigan yana bir qator ilmiy va mantiqiy mulohazalar mavjud. Bular ichida bir qadar gavlikroq tasodibiylik davosi natijasida ilm-fanning barpo bo'lishida xalqqa qurilgan tub qoidalar va ilmiy asoslarni oyoq ostiga ilish holatini kelib chiqishdir. Bu vaqtda doktor Aysam bunday qaydi. Zamonaviy ilm-fanning ul asosiy sabab va sababga ta'sir ko'rsatish o'rtasidagi munosabat ustida qurilgan. Chunki qonuniyatni ko'rsatish faqat uning ta'sirining mavjudligini dalillash chiqish orqali ishga oshadi. Tartış kuchini ilpaysak, amaliyotda u ashu xil kuchning ta'sirini kuzatib aniqlash demakdir. Halbuki, buni tartish kuchi mohiyatining o'lchami degili bo'lmaydi. Shunga biz taki bugungi kunga qadar tartish kuchining kichik jismlarini kuzatib aniqlab bo'lganimiz yo'q. Shundoq turib tartish kuchining borligi shaksiz ishimiz. Bularla emas, balki barliq mikro ilm-fan sohalarining hammasi tajriba va ta'sirini dalillab chiqish asosida maydonga kelgan. Şuna mikro ilm-fanda elektronning ko'rinishi deb atalgan bir narsa yo'q, balki elektronning ta'siri ustida mulohaza degan narsa bor. Bu o'rinda bunday ikki nuqta muhim o'rin turadi. Birinchi, sabab natija qonuniyatining ilm-fanning ul ekanligida shak yo'q. Balki mazkur ul prinsipining quvvati qonuniyatdan ustundir. Atizmlik e'tiqodni himoya qilish uchun qarshiliklarga nuqul qarshi chiqish ba'ni sabablik sabab natija qonuniyatini inkor qilayotganlarga kelsak, amaliyotda bu butkul insoniyat aqliga turalma paytidan tortib bekib ketgan aksiyomlik aqliy qonunga ta'sir qilinishdan natijalangandir. Chunki turalmami ana qonunga chig'ida turib sabab natijaga ishonganligini ifodalab turadi. Masalan, doktor amilni tekshirish asnosida ana qarnini basila bola shu chog'da ashu bosgan o'ringa berish ta'siri qartib darhol inkos bildirib ulgurdi. Demak, turalmami har qanday bir sababning sabab qiluvchisi borligiga tushuntirgach, o'zligidan mazkur sabab qiluvchi doktorning besniyatiga javob qaytarish o'rnidi. Ikkinchi, ta'sir orqali ta'sir ko'rsatuvchi omilning mavjudligini dalillab chiqish ilmiy va mantiqiy dalillash metodidir. Bu xil dalillash metodini har bir aql qabul qiladi. Ham bu xil dalillash sabablarning mavjudligini isbotlaydigan faktorni qabul qilingandir. Qarg'ilak bo'lsak, ko'z oldimizda zamonsiz, makonsiz holatdan zamon va makonlik holatga o'tgan, yo'qdan bor bo'lib yaralgan, ajoyib inchki o'lchamlar bilan barpo qilingan bir koinot turibdi. Yana kelib, ilm-fan isbotlagan qonuniyatlar olamning energiyasining muhofazatlanganligini aytadi. Halbuki, energiya o'zini o'zi yo'qdan bor qila olmaydi. Ammo biz yo'qlikdan paydo bo'lgan g'oyatli energiyaning borligini bilamiz. Yana kelib, koinotning energiyasi va uning moddalarining hammasi sekundiga 300 ming kilometr nur tezligida kengaygan ashu lahzadanmi azroq vaqt ichida mavjudlikka kelib bo'lgan. Acaba mushundaq inchki o'lcham asosida borliq kelgan bu koinot yaratquchining mavjudligiga dalil emasmi? Acaba bular aql rad qilishga chorasiz aksioma sabab natija qonuniga o'xshashning dal o'zi emasmi? U yana bunday deydi. Tasodibiylik da'vosi qilmoq amaliyotda ehtimollikning yiltiz manbasini bilmaslikka berib taqaladi. Chunki tasodibiylik bunday ikki narsadan ayrilmaydi. Buning biri zamon, yana biri mavjudlikdir. Demakki, tasodibiylik bo'lish uchun uningga o'z ta'sirini paydo qilishni ishga oshiradigan vaqt, ta'sirlangan faoliyatning maydonga kelishini ta'minlaydigan makon bo'lishi shart. Halbuki koinot zamonmi, makonmi mavjud bo'lmay yo'qlikdan kelgan tursa, qandoqmi koinotning yarilishida tasodibiylikning roli bor degil bo'lsa, tasodibiylik o'zi oshkora bo'lmay turib, qandoqmi uning ta'siri bor edi degil bo'ladi. Tasodibiylik avval o'zi mavjud bo'lmay turib, yana kelib tasodibiylikning tub asosi shartsiz zamon va makonning mavjud bo'lmay turib, qandoqmi ta'sir ko'rsatsa, bu yerda yana tasodibiylikdan kelib chiqadigan bir qator natijalar bor. Ular birinchi, tartibsizlik. Halbuki qaraydigan bo'lsak, koinotning nihoyat inchik o'lcham asosida yaralgan
Chunki olamda minglarcha fizikalik konstantlar borki, shulardan birarisi qilcha masala ko'rilganida mavjudot oxirida bo'lolmaydi. Ikkinchi, ma'nisizlik. Tahqiqki yana har bir harakat va faoliyatda asosdir. Aqalli bo'lgandimi o'zini idrok qila oladigan insonga nisbatan ma'na muhim o'rin turadi. Chunki mavjudlikning ma'nosi bo'lmagan deydi, bosqinchilik jinoyatga qarshi turishning ma'nosi bo'lmagan bo'ladi. Chunki bu vaqtda bosqinchilikning o'zining nuqul dinamikalik harakat va yoki pay nervlarning bog'lanish chirmash bo'lib ketishidan alqaman bir ish bo'lib qoladi. Uchinchi, qimmatsizlik. Ma'lumki, har birimiz qadr-qimmat izlaymiz. Faoliyatlarning qimmatini ko'zlandiramiz. Hatto xudosizlarmi o'zining xudosizlashtirish missionerligi vazifasini qadr-qimmat haqida, qadr-qimmat elib keladigan g'oyani nishon haqida bishorat eshitib boshlaydi. G'oyasizlik. Her bir faoliyatning bir g'oyasi bo'ladi. Mabodo bizning mavjudligimizning g'oyasi bo'lmagan deydi. Yuqorqi misolki bosqinchilik uchragan qizning qutqizishning ma'nosi qolmagan bo'ladi. O'lchamsizlik. Axloqiy o'lchamni olib aytsak, mayli u atizmchilar da'vo qilishayotgandek inson yaratgan yoki kollektiv jamiyat ijod qilib chiqqan narsa bo'lsin, u baribir moddiy manfaatning sirtiga chiqib ketolmaydi. Holbuki axloq moddiy narsa emas. Navoda bir to'p yoshlar yiliga bosqinchilik qilayotgan qizni ko'rsa, ondan ular shu qizni qutqizishning oqibatini o'zlarining o'limi bilan oqlashayotganini bilib turib qutqizsa, sezmanki, ular baliq insoniyat nazarida hurmatlashga tegishli qahramonga aylanadi. Navoda axloqni moddiy narsa deb qaralgan vaqtimizda yuqorqilarning qahramonligimi ma'nisiz bir ish, hatto u moddaga va shaxsiy manfaatga qarshi harakat hisoblansa bo'ladi. Demak, bumi axloqning moddiylik doirasi emasligini, insonlikning haqiqiy ma'nisining ushbu moddiy olamda ayrilib turganligini kuchlantirdi. Amaliyotda insoniylikka doir qilim etimlarning ma'lum qimmati, g'oyasi va mavjudligining ma'nisi bor bo'lib, inson haqiqiy ma'nini va qadr-qimmatni endi bir odamdan qabul qilgandir. Yuqorqi misolning o'zida insonning uningga doir jimiy ma'nilar va insoniy qimmatlar bilan qo'shib moddiy olamda ayirib turadi. Ma'nining mavjudligi qadr-qimmat, nishon va g'oyaning mavjud ekanligini ta'kidlaydi. Undaq bo'lmaganda g'oyadan ayrilgan bir koinotning g'oyat va nishonini ko'zlab harakat qilib turgan insonni maydonga keltira olishi qanday mumkin bo'lsin? Şomu iş əməllərinin g'oyaga yetish ekanligiga ishonuvchilarning sepidan xudosizlardan boshqalar tushib qolgan emas. Mayli nima bo'lishidan qat'iy nazar yuqoriqilar bevositalik qudratlik, hikmatlik yaratuvchining borligini dalillab qolmay, insonlikning ma'niga, ish əməllərinin qimmat ekanligini hamda koinotning tasodifiyligining natijasi bo'lib qolishning mumkin emasligini ko'rsatib beradi. Yuqorqi ilmiy va mantiqiy tahlillardan ma'lum bo'lmoqdaki, tasodifiylik da'vasi mayli qaysi rangda bo'yalgan bo'lmasin, abdining ilm va aql oldidan sarab misoli oshkor bo'lganligini, uning logik jihatdanmi, ilmiy jihatdanmi zidlik to'lgan quruq parazdan boshqa narsa emasligini ko'rib olmoq ta'sir emas. Gerçi tasodifiylik da'volari o'tgan asrning oxirida bir qism ilmpanchilardan sodir bo'lgan bo'lsa-mu, ammo bugungi kundagi ilmiy taraqqiyot va qo'lga keltirilgan ilmiy natijalar bu xil da'voni ilmpanga so'rab akirishni asosan rad qilib kelmoqda. Bo'libmi maqsad g'oya dalil haqidagi ilmiy isbotlar o'ttirib tashlangandan keyin bu xil da'vo xiralashib qarab yuzlandi. Hatto bunday da'volarni ilmpan munozir sahnalaridan g'olidi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Doktor Amir Sharif bu haqda to'xtalib bunday deydi. Shunday bir savol tashlanishga majburki, qonuniyatlar shunaqlar koinotning hayotlikning paydo bo'lishiga yo'l ochib berguchi konstantlar bilan hayotlikning paydo bo'lishi va mavjud bo'lib turayotganligi o'rtasida moslashishning manbasi rostli tasodifiylikmi? Shubhasizki, bu nuqtaga kelganda gigant fizik olimlaridan birarisi bunday ehtimollikni deb baqqani yo'q. Chunki ular koinot ichidagi bu qadar g'oyat zo'r injiqlikka o'zaro tankash qilib moslashishlarning tasodifiylik roli yo'li orqali yuz berib qilishning mumkin bo'lmayligini to'nib etmoqda. Bu fikrni yana faylasuf Antoni Filoning buni so'zini quvvatlaydi. Naq gapni aytganda, bugungi kunga kelganda olamning maqsadli hazırlanganligini bir koinot doirasida yuz bergan tasodifiyliklarning natijasi deb da'vo qilgan biror vazni bir olim o'tirib chiqqani yo'q. Demisimi, biz tasodifiylik da'volarining biror mo'tvar ilm-fan olimidan o'tirib qo'yilganligini asosan uchirib ketmaymiz. Hatta biz qadimda fransuzlarning Newtoni deb nom olgan Pierre Laplace'ga o'xshash oshqum materialist ilmpanchilarning tasodifiylik da'vosini olamning manbasini izohlash qo'llanishini keskin rad qilganligini ko'ramiz.
Xuddi doktor Mahmud Amin uning qarashlarini izohlab o'tganidek, uning tasodibiylik haqidagi fikrlaridan ko'rilishiga bo'ldiki, tasodibiylik uning nazarida faqat bizning ilmiy harakatimiz davomidagi besib o'tgan vaqtlik bosqich yoki bo'lmasa u bizning sabablar orasidagi sirni bilmaganligimizni yoshirish uchun qo'ygan bir nomata xolos. Bundaqcha aytganda, Laplace nazarida tasodibiylik bizning bilmaganlarimizdan chegarasi yoki bo'lmasa bizning sabab illatlarini bilmaganligimizni ifodalaydigan shakl xolos. Shuningdek, bugungi davrga qaraydigan bo'lsakmi, Xalqinga o'xshash materializm himoyachilarining bu vaqtdagi fikrlarida o'zining xudosilik ideyasini tasodibiylik da'vosi asosida kuchlantirish havoli ancha ko'zga chaliqib ketmadi. Aksiga biz uning maqsad qoidalariga qarshi maydonga kelgan tasodibiylik da'vosini yoqlamasdan, uning o'rniga dastilgan yana bir yo'lni tanlaganligini, ya'ni uning ko'p sonli koinot nazariyasini qo'llash kuchliligini va bu orqali Xudoning mavjudligini inkor qilishga yo'l qidirib ko'rganligini ko'rdik. Shunga materializmchilar ko'pincha holda maqsad qoidalarining tasodibiylik da'vosini bitchit qilganligini nazar tutib, mazkur dalillarda e'tirozning ko'p sonli koinot farazini o'tirib qo'yish asosida hal qilishga urinib kelmoqda. Albatta, biz oldingi bobda ko'p sonli koinot farazining g'olliq va mo'tabar ilm-fan olimlari nazarida ilmiy fantaziya bo'lishdan olg'imon bir tukum farazlar tuvisi ekanligini, navodu farazlar kunlarning birida ilmiy soatdan o'rin olgan taqdirdami, uning paydo qildigan kashflarining hozirdan boshlab aniq va muqarrar ekanligini ko'rsatib o'tdik. Qisqasi, bu vaqtda ko'pchilik koinot nazariyasi olimning Xudoning qudrati bilan yaratganligini inkor qilish jihatdan Xudoga yetadigan yo'lni birdamchilik uzartishdan boshqasiga asqatmaydiganligini, balki bu xil da'voni ilgari surganligining o'zida uning xiyoliy ustidagi faraz bo'lishi nuqtasidan Xudoga bo'lgan ishlarni yana bir qadam oldiga surib berish bo'lganligini faylasuflar va ilm-fan olimlari tilda bayon qilib o'tdik. Demakki, tasodibiylik da'vosi bugungi davr ilm-fan sohasida tutamsiz bir da'vo olsidan oshalmagan ilmiy fakt asosida vaqtsiz munqariz bo'lg'ich da'volar sepiga o'tib bo'lgan bir turlik safsata xolos. Ilm-fan olimlarining tövendagi so'zlarimi bizga bu nuqtani yana ro'shan izohlab berguchidir. Doktor Amir Sharif bunday deydi: Oyatlikning maydonga kelishini izohlashda tartibsizlik va tasodibiylik ifodalariga esib olgan kishi amaliyotda o'zining tasodibiylik qonuniyatlarini qat'iy bilmaydiganligini, bo'libmi biologiyalik ilmni ozroqmi tushunmaydiganligini isbotlashdan boshqa yaramaydi. Shunaq bo'lg'achqa 20-asrning 60-yillaridan tortib, hayotlikning shakllanishiga ko'ngil bo'lguchi materialist olimlarning ko'p qismi masalaga tasodibiylik nuqtasidan qarashni rad qilib, o'zlarining bu haqda aniq bir izohga ega bo'lishdan ojiz kelganliklarini e'tirof qilib kelmoqda. U yana mundaq deydi: Xudosizlar olamning paydo bo'lishini to'satdan o'zicha yangilangan muhitning ta'siriga tasodibiylik olib izohlamoqchi bo'lar ekan, albatta ular bizga ashundoq mutlaq yo'qlikda sharoitlarning qanday yangilanib qolganligini tushuntirib qo'yish lozim. Nima sababdan sharoitlar azaliy davomlashib kelayotgan yo'qlikni buzib faqat shu 13.7 milliard yil burun yangilanib qoladi? Shubhasizki, azaliylik degan narsa bor turib, muayyan vaqtda maydonga kelgan boshlanishi bor bir koinotning o'zicha tasodifiy mavjud bo'lishi mumkin emas. Cho'qimki, shu yaralmay turayotgan paytni buzib tashlagan koinotni dal shu paytda mavjudlik qilib kelgan turtkilik omil bo'lishi zarur. Yana kelib bu turtkilik omilda koinotning barliq keltirgishida bo'lishga tegishli sifat aloyiklar cho'qim tepilishi kerak. Acaba bu aloyiklik va sifatlar faqat va faqat yaratquchi, hikmatlik, qudratlik va azaliy bo'lgan Xudoda bor emasmi? Fizik sohasidagi gigantlardan Roger Penrose fizika bilan matematika o'rtasidagi munosabatning manbasi haqidagi so'zda olamning nazariya va amaliyot jihatiga bog'lanishning chambarchas va puxta qurilmaga egaligini, bundaq turda bob kelishning tasodibiylik qo'shishni mumkin bo'lmaydiganligini bayon qilib, bundaq deydi: Men navbatdagi kishini maftun qiluvchi ilmiy nazariyalarning eng munosib deb qaralgan bir talay fikrlar ichida tasodibiy tabiiy tanlanish faoliyatining natijasi bo'lib qolganligiga qoyillik bildira olmayman. Chunki bundaq eng munosib da'vatgan fikrlarni hech qachon tasodibiylik ta'balantirish mumkin bo'lmaydi. Demak, bu yerda tasodibiylik mavjud bo'lmasdan, aksicha matematika bilan fizik munosabat orasini bir-biriga tutashtirib, chambarchas qilayotgan bir favqulodda o'tkir aqlning bo'lishi cho'qim. Tabiatshunos olim Edwin Foss bundaq deydi: Mubodo biz nazarimizni organik dunyoga og'dirib ko'rganimizda, organiklar faoliyatining murakkabligi yordamga keladi. Demakki, bu xil faoliyatlarning manbasini butunlay tasodibiylik ehtimoliga jo'rab beqish qilchim chak bosmaydigan bir ehtimoldir. Organik moddalarning bitib chiqishiga asosiy moddalar deganimizda hidrogen, oksigen, karbon, yana oz miqdorda nitrogen va boshqa elementlar bor.
Eng oddiy bir jonliqning shakllanishi uchun millionlagan zarrachalar tang yig'ilgan bo'lishi kerak. Bu nuqtadan hajm bir qadar cho'ng va murakkablikmi intayin chegish bo'lgan boshqa turlarga qaragan vaqtimizda bu turga doir zarrachalarning tuzishi uning butunlay tasodifiylik asosi bo'lishi ehtimolligini aql tasavvur qila olmaydigan darajaga tushiruvchidir. Biologiya olimi professor Edwin Conklin bunday deydi: Hayotlik tasodifiylikning natijasi degan qarash mohiyatda matbaa mashinasi yuz bergan tasodifiy portlash natijasida zo'r hajmli bir qomusning tutib chiqishini kutayli degandan farqi yo'q so'zdir. Hayotlikning maydonga kelishining ilmiy izohatlari doirasiga tasodifiylik ehtimolligini kirgizishni qat'iy rad qiluvchilardan meditsina sohasida Nobel mukofoti sohibi George Wald bunday deydi: Hayotlikning tasodifiy holat sababini shakllanib maydonga kelgan degan qarashga nisbatan mumkin emas pozitsiyasini tutishga qat'iymiz. U yana bunday deydi: Shubhasizki, hayotlikning maydonga kelishi uchun bu moddiy koinotni oldin tayyor qilish va bu asosda bilish va ijod qilish qobiliyatiga ega. Yana kelib texnologiyalik ijodiyatlarni, turli fan bilimlarni kashf qila oladigan, bayqa oladigan bu mavjudotni sadarajali taraqqiy qildirish faqatla bir tadbirlik aqlning qo'lidan keladi. Yig'ib aytganda, kunlik turmushda yoki ijtimoiylikqa ma'lum ma'noda tasodifiylik huzur turisimi, olamning yaralishi va hayotlikning maydonga kelishi degandek cho'ng masalalarda tasodifiylikqa o'rin yo'qdir. Chunki tabiatning har qanday bir a'zosiga va har qanday bir parchasiga sog'lom aql va samimiy qalb asosida nazar tashlagan vaqtda tasodifiylikni rad qiluvchi isbot dalillar ko'zlarni qamashtirib turadi. Darhaqiqat, dalillar bir-birini quvvatlagan, bir-birini chiniqqan va sharhlagan holda shuni ko'rsatmoqdaki, olamning bir yaratuvchisi, idora qiluvchisi, parvarish qiluvchisi va uni o'z irodasi bo'yicha yo'lga solib ketayotgan Tanrisi bor. U hamma bilguchi, shunaqla xohlaganini qiluvchi, qudratlik va hikmatlik Alloh taolodir. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 597-bet Xudo barliq izohat va bayqashlar orqasida. 1. Biz oldingi temalarda qonuniyat va tasodifiylik hukmlarini mazmun qilgan bir qism da'volarga ilmiy va mantiqiy yo'nalishda raddiya berib o'tdik. Navbatdagi temamizda bo'lsa, ahamiyati intayin muhim bo'lgan mundaq bir temasini to'xtalib o'tmoqchimiz. Bu bo'lsa-mu, mexanizmlik izohatni, ya'ni olamdagi qonuniyatlarni bayqab chiqish va shaylarni fizikalik qonuniyatlarni tepib chiqishni mazkur shaylarning birdan-bir ilmiy izohati, uningdan o'zga ikkinchi bir izohatning bo'lishi avvalgi izohatni zidlaydi deb qaralishdir. Ma'lumki, materializmchilar bo'libmi diqqat tortquchi ilm-fan sohasidagi materializmchilar dal mushu nuqtada metodologiyalik va mantiqli xatoliklarga to'shaq bir andizani da'vo qilishadi. Ular deydiki, olamning mavjudligi va qonuniyatini tepib chiqish uning Xudo yaratgan bo'lishiga zid keladi. Biroq biz deymizki, ilm-fanning tadqiqot obyekti bo'lgan qandoq degan so'rovning javobi aqliy nuqtadan chiqish qilingan nimishillikdan iborat Xudoning irodasi bilan xulosalanguchi javob bilan asla put tepishib qolmaydi. Ilm-fan olam va uningdagi mavjudotning qanday shakllanganligini, tabiat hodisalarining qanday qonuniyatlar asosida mashg'ulot qilganligini tepib chiqqan bo'lsa, albatta bu ahvol yo'qotlar haqida nima uchun shunday bo'lgan degan savolning o'ttirib tushishini to'solmaydi. Balki bularga javoban Xudo ana shunday bo'lishini iroda qilgan, Xudo ana shunday qilishni istagan degan javobning bo'lishi va bu javobning ilmiy va mantiqiy faktlarga asoslangan bo'lishi hech qanday bir zidlikni shakllantirmaydi. Materializmchilarning ajallik ketkizib qo'ygan taraflardan biri ularning qonuniyat va sabab illatlar bayqalashdan avvalgi diniy aqidalarda aks etgan barliq sabab va hodisalarni bevosita Xudoga ta'volantirish hodisasini ilm-fan maydonga kelmaganlik sababidan o'ttirib chiqib qolgan bir turlik jaholatning ifodasi deb qarashidir. Ular yana bugungi davrda qonuniyat va bularning ilmiy izohati maydonga kelgan ekan, endi tabiat hodisalarining qanday jarayon qilishidan Xudodan iborat noma'lum mavjudlikka ta'vo qilishga ehtiyoj yo'q. Chunki ilm-fan bu bo'shliqni to'ldirdi, endi Xudo hojati yo'q deyishdi. Hatto Friedrich Nietzsche'ga o'xshash dinsizlik da'vochilari hayojon ilkida Xudo o'ldi, ilm-fan Xudoni dafn qilyapti degandek tuturuqsiz da'volarni o'tirib qo'yishdi. Halbuki bu xil da'volarda mantiqlik va ilmiy xatoliklar oshkora bo'lib, garchi qonuniyat va sabablar,
Shundaqla olamda keng hukm surayotgan intizom va mexanizmlar faqat tabiatning qandoq mashg'ulot qildiganligini, juz'iy sabablar asosida shakllanayotgan mavjudotning qandoq maydonga kelishini izohlashga yarasimi, ammo bularning hech biri yaratish va yo'qdan bor qilishga ojiz tabiatning nima uchun navbatdagidek loyihalanganligini, olamdagi ashu mexanizmning va qonuniyatlarning manbasining nima ekanligini izohlash va buning nima uchunligini sharhlashga yaramaydi. Atizimchilarga bu xil savol qo'yilganda bo'lsa, ularning beradigan eng tuzuk javobi bunday savollarga javob tepish ilm-fanning tadqiq qilish dairasining sirtidagi ish deyish bo'ladi xolos. Ko'rilishga bo'ldiki, metafizika ilm-fanning tadqiqot sohasi emas deb turib, yana metafizikalik masalalardan so'z ochib Xudo yo'q deydigan davoni ilm-fan niqob bosimini ko'tarib chiqish materializmchilarda takror sodir bo'layotgan paradokslardan biri. Şuna biz deymizki, ma'lum bir faoliyatning qanday bo'lganligi haqidagi jarayonni bilish bilan uning nima uchunligini bilish orasida zidlik yo'q. Balki qandaqligini bilish uning nima uchunligini bilishning ochiqchasidir. Qandaqlik va nima uchunlikning javobi bir-birini to'liqlaydi-ki, asla biri yana birini inkor qilmaydi. Qaraydigan bo'lsak, masalaning mexanizmini izohlash bilan uni vujudga keltirishga g'oyadan iborat ikki yo'nalishli javob igodashlarini kundalik turmushimizda ko'p uchrata olamiz. Alayliq, ma'lum bir havaskor tog' cho'qqisiga chiqib, pastki manzilni tomosha qilish niyatida taqqa yomish faoliyatini olib bordi. Biz bu yerda mazkur faoliyatning izohatini ikki nuqtadan yakunlay olamiz. Navoda biz mazkur havaskorning taqqa yomish faoliyatini g'oya nuqtasidan izohlasak, deymizki, uning taqqa yomishi egiz cho'qqib turib, atrofni ko'rish orqali tog' bag'ridagi go'zal o'rmon manzilini tomosha qilish va o'zlanishdan iborat. Agar biz uning taqqa yomish faoliyatini mexanizmi, sabab natija va qonuniyat nuqtasidan izohlasak, deymizki, uning taqqa yomishida u yegan g'izo aslida uning mushkil harakat sistemasini urg'utuvchi energiyani ishlab chiqarishga manba bo'lgan edi. Uning mazkur energiyadan foydalanishiga bir tashqi qo'zg'ash turtki bo'lgan edi-da, shuning bilan uning muskullari bir chingib, bir bo'shab, bir chingib, oxirida bu muskullarning uning tenini tashqi olib chiqishni keltirib chiqargan. Mana bu masalaning mexanizmlik, ya'ni qonuniyat asosiy zoti. Doktor Emre Sherif mundaq deydi: "Biz mexanizmlik zot bilan g'oya chiqish qilingan zot o'zaro taqashmaydi deb qaraymiz. Amaliyotda bu ikkisining biri yana biriga zid kelmaydi. Chunki hayotimizga nurg'un ishlarda g'oya va mexanizmdan iborat ikki xil zot hukm suradi. Alayliq qizalanish. Buningmi g'oya va mexanizmlik zoti bor. To'g'ri ish. Buningmi g'oya va mexanizmlik zoti bor. Mashina haydash. Buningmi ham shundaq." Doktor Emre Sherif yana mundaq bir misolni keltirdi. Tasavvur qilib ko'raylik. Biz dunyoning eng chet rayonidan Ur ismli hozir shundaq deb atab turaylik. Eng ibtidoiy davrga tava birini elib kelib, hozir eng donliq markalik mashinalardan Ford mashinasi o'ltirib boqayli. Ur eng cho'ng ehtimolda mashina Henry Ford apandining ijodiyati deb aqida qildi degan chog'imizda, balkim shu chog'dagi ibtidoiy tasavvurni o'ylash mumkin. Bu mashina balkim Ford apandi bizdan norozi bo'lib qolmasa, o'ng'ay va bexatar holatda yaxshi ma'nodagan, navod u darajada kelsa kerakdan chiqadigan narsa bo'lishi mumkin. Keyin qarasak, u mashinasizlikni o'rganishga kirishib ketadi. U oxirgi borib nihoyat ishkilab tadqiq qiluvdak saviyaga yetadi-da, mashinaning harakatga kelishi aslida uningdagi ichidan yonadigan dvigatellar ekanligini, mashina qo'zg'atish uchun cho'qim Henry Ford apandini motor ichiga bekitishning hech qanday zarurati yo'qligini bayqaydi. Acaba ichki dvigatelning bo'lishi, shundaqla motorning ishlashiga kerak barliq ashyolarning tal bo'lishi, mazkur Ford mashinani ijod qilgan Henry Ford apandining mavjud bo'lishini isbot qilganmi? Acaba qonuniyatga harakat qilayotgan motorning harakatining dvigatellar ishlayotganligini dastlab qilib, uning ijodkori Henry Fordni inkor qilish metodologik va mantiqiy xatoga dashlash emasmi? Ana shuningdek materializmchilarmi o'zlarining koinotni hamda hayotlikni aktivlayotgan mexanizmlar va fizikalik ana prinsiplarni idrok qilganliklari tufayli olam va hayotlikni yo'qdan borliqqa keltirgan va loyihalagan Xudoga ehtiyoj qolmaganligini da'vo qilishganida ularmi dal mazkur xatolik qilib qilishgan bo'ladi. Professor John Lennox bu xil misollarga o'z asarlari va leksiyalarida keng yer berish orqali materializmchilardagi bu turli xatoliklarga ajallik radiya bergan olimlardandir. U bu vaqtda mundaq deydi: "Bu yerdagi negizli kashalar Atkins va Dawkinsga o'xshash ilmiy tafakkur qilayotgan qiyobatga kirib olgan atizimchilarning tabiat dunyosini harakatga keltirib, uni kontrol qilib turayotgan mexanizm bilan shu mexanizm orqasidagi apparat arasini farqlantirishga ojiz kelayotganligidan kelib chiqmoqda. Ular biz mexanizmning ishlashini tushunib bo'lgan ekanmiz, demak uni loyihalagan texnikaning mavjud bo'lishiga kerak yo'q deyotgan chog'da falsafa tilida allburun ig'ir darajada kategoriyalar xatolik sodir qilayotgan bo'ladi.
Newton'u elib qo'ysak, u olamning tortish kuch qonunini bayqagan chog'ida men yulduz harakatini tushuntirib beradigan mexanizmni bayqab yetdim. Hamda uni loyilagan Xudoning bo'lishi kerak emas demagan. Aksiya mexanizmni tushunib ketgan sari, uningda mexanizmni ashu xil ravishda loyilagan Xudoga bo'lgan hayronlik aslab oshgan edi. Faylasuf Michael Pool ma'lum hodisaning ilmiy izoti bo'lishi bilan shu hodisani paydo qiluvchi hamda bu hodisaning maydonga kelishida maqsad g'oyaning bo'lishi o'rtasida hech bir zidlik bo'lmaydiganligini ta'kidlash bilan birga masalaning tugunining logikalik nuqtada ekanligini muayyonlashtirib mundaq deydi. Darvaqa mexanizmga chetiladigan sabablarning izoti bo'lishi bilan ashu mexanizmni barpo qilishning plani va uni qurishdagi maqsad munosabatlik sabablarning izoti bo'lishi o'rtasida logikalik to'qinish mavjud emas. Bu mayli insoniy faoliyatda bo'lsin yoki ilohiy faoliyatda bo'lsin, hammasida o'xshash. Mohiyatda qaragan vaqtda bu Tangriga ishonish yoki ishonmaslik masalasi bilan munosabatda bo'lgan bir logikalik nuqtadir. Doktor Amri Sharif Michaelning yuqori qarashini qo'llab mundaq deydi. Doktor mazkur logikalik qoida insoniy ixtirolar qanday tatbiqlangan bo'lsa, Xudoning ijod qilganlariga aynan tatbiqlanadi. Balki bu aksiyomlashgan va aqlga uyg'un keladigan prinsipdir. Bu sizning dindor yoki atizmchi bo'lsangiz bilan aloqasi yo'q. Shundoq, olamda mavjud qonuniyat va insonning ilmiy izotiga ega bo'lishi, uning orqasida ma'lum g'oya va hikmat asosida yaratgan Tangrining irodasi bo'lishini cheklay olmaydi. Balki qonuniyat va insonning manbasini bilishning yagona yo'li ashu irodaning mavjudligini bilib yetishdir. Chunki koinot dalili, intizom dalili va maqsad g'oya dalili ko'rsatib o'tilganidek, olamning shakllanishiga va uning muntazam harakat qilishiga ta'sir ko'rsatuvchi sababni bilish, oldi bilan shaylarning tabiatini bilish, uningdagi qonuniyat va intizomni bilishdan kelgan. Qonuniyat va insonning tabiati, xarakteri va manbasini bilish bo'lsa, uni o'rnatgan va uni o'z kontroliga tutib turayotgan buyuk qudrat va yuksak aqlga ega tangdoshsiz kuchni bilish orqali hosil bo'ladi. Yig'ib aytganda, bularning bari yaratgan zot Allohning borligini dalillab qolmay, uning mutlaq qudratga, mutlaq bilimga, mutlaq irodaga, mutlaq hikmat farosatga ega ekanligini dalillaydi. Bismillahirrahmanirrahim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 3-qism naqliy dalillar. 3-bob maqsad g'oya dalili. 603-bet. 2. Shuni muayyanlashtirmak kerakki, materializmchilarning moddaga bo'lgan tunishining ixtiyorsiz holda ulug'lash va muqaddaslashtirish darajasiga berib yetishi, ba'zida ularni aqliy prinsip va ilmiy qonuniyatlarga rioya qilishda bir taraflamalikka elib borsa, yana ba'zida modda bo'lmagan har narsani inkor qilish, hatto ma'naviy bo'lgan axloq va boshqa qimmat qarashlarni yo'qning o'rnida ko'rish, shay'lar aro qimmat va daraja farqi birlikni e'tiborga olmaslik qilib bordi. Şo'ma ular insonning koinotga yo'rilishidagi markaz, olamning mavjud bo'lishiga g'oya ekanligidek haqiqatlarni muayyanlashtirishdan qochadi, balki rad qiladi. Uning ustiga bu darajada moddaga cho'qinish psixikasi ularning falsafiy nuqtalarda tez va yuzakilikka rom ekanligini, mohiyatga emas shakliga ahamiyat beradigan, hissiylikni oldin qo'rin qo'yib, ma'na va qimmatni e'tiborga olmaydiganlar ekanligini o'tirg'a olib chiqdi. Ya'ni ulardagi bu xil tezlik insonning koinotning mavjud bo'lishiga markaz ekanligini va olamdagi buyuk bir qurilishning tutkizilishi insonning ma'naviy qimmati barcha mavjudotdan farqli va alohida bo'lgan aql jonliqni kutib olish uchun ekanligida g'oyani qabul qilishdan bosh tortqizdi. Ularcha bo'lganda olamning yorilishida millionlarcha galaktika ichidagi, millionlarcha quyosh sistemasi ichidagi, millionlarcha planeta ichida insondek koinotning cho'nqiq nisbatan hajm jihatida Allohsiz darajada to'lim kichik bir jonliqning markaz qilinishi, yaratuvchining shunchalik buyuk shaylar ichida insonga alohida ahamiyat berishi, uning hayot yo'liga ko'ngil berishi, uning yaxshi-yomon faoliyatiga diqqat qilishi yaratgan Xudoning buyukligiga yarashmaydi. Doktor Ahmad Ibrohim bu haqda javobda mundaq deydi. Koinotning yaratishiga ko'ngil bilgan Xudoning uningdagi insonga buyuklik ko'rsatishni, ulug'likning namoyandasi qilib olish, insonning qilgan etganligiga diqqat qilishni bo'lsa, uningga yarashmaydigan bir ishda ko'rsatishga urinish, bema'nilik to'lgan va aql qabul qilmaydigan bir urinishdir. Bo'libmi, zina va shuningga o'xshash qilmishlar ko'zga yumib o'tkazilishi bo'ladigan ishlar emas. Haqiqat shuki, inson koinotga arzimas mavjud emas, balki u Xudo tomonidan hurmatlangan mavjuddir. Ulug'liq yoki tövəllikni moddiy tarozi o'lchash ochiqdan ochiq aqlsizlik. Chunki yaxshilik, odamiylik, axloq fazilat, go'zallik, adolat qatorliqlar inson hayotida o'zida qimmatga ega. Navoda biz bu qimmatlarni moddiy tarozi silib turib, uzunligi, to'g'risi, ig'irlik asosida bog'laymiz deb qarasak, bu qimmatlarning hech biri koinotdagi biror zarrachalik narsachilik taroziga o'ltirmaydi.
Şeylerning tugal moddiy o'lchamda baholab taqqoslashiga, uning qimmatini nuqul moddiy tarozi sundirib qiyos qilishga ko'nik bu xil materializmchi ong egillarining tafakkur jihatdan bu qadar tezligi ularning qimmat qarash jihatdagi yo'qsizligining kutilmagan darajada yuzaki ekanligini ko'rsatib berdi. Şeyinin həcm, ağırlıq yoki yeniklik, çoğunluq yoki kichiklik qatorliq jihatdagi farqining uning qimmatiga, yuksakligiga ta'sir etadiganligini da'vo qilish vasitasi berib qilishi bo'lsa, materialistik ongning ularning tafakkuriga naqadar cho'nqur iz qoldirgan va yilsiz tortib ketganligini aks ettirib berdi. Doktor Aysam materializmchilardagi bu xil tezlik haqida to'xtalib bundoq deydi. Ko'plagan materializmchilar koinotning g'oyatdir cho'ngligi, yer sharining yoki insonning olamga nisbatan jo'g'i kichik bo'lishi masalasi orqali kallani qaydirmoqchi bo'lishadi. Halbuki bu shay'ining cho'ngishligining insonning markazidagi masalada ta'sir ko'rsatadi degandan iborat dialektiklik farazdir. Ammo bu farazning hech bir pakiti asosi yo'q. Buning bayoni bundoq. Oldi bilan shuni aniq bilish kerakki, muhimlik maqsadini e'tiborga olindigani inson yoki shaylarning moddiy jihatga cho'ngishligidan ko'ra, uningdagi fazilat, rostchilik, omonat qatorliqlarga o'xshash ma'naviy qiymatlardir. Navoda Xudoning mezonida moddiy o'lcham e'tiborga olinsa, u yuklagan omonat insonga topshirilishdan ko'ra osmon va zamonga topshirilish loyiq bo'ladi. Ikkinchi, lahang mikrob nisbatan milliard esi cho'ng. Ajiba bu mikrobdan lahangning bakrak bo'lishini keltirib chiqaramdi? Muhimlik degan bu so'zda zot nima ko'rsatilmoqchi? Uning dialektiklik farazidagi ahamiyati zot nima? Uchinchi, ajiba Xudo bir mavjudlikni muhim o'rin qo'ygan bo'lsa, mazkur mavjudlikning tugal cho'ng bo'lishi nuqtasidan ko'ngil bo'lsa bo'ladigan, kichik mavjudlikka ahamiyat ko'rsatib bo'lmaydigan yeri bormi? Xudo hammani tang rizqlantirib, hammaga eng munosib tartib inson o'rnatishga kafolat qilsin demoqchi bo'lmaydi. To'rtinchi, koinotni elib aytsak, olamning manbasi protondan necha milliard kichik, hatto kichik bo'lganda eng kichik bo'lgan g'ayri nuqta edi. Ajiba, cho'ng portlash ta'limotiga asosan ko'pchilik fiziklar osmon zaminning manbasini shunday kichiklikda deb qaramadimi? 5. Shayning cho'ngchikligi amaliyotda nisbiy bir ish. Quyosh sistemasini elib aytsaqmi, navoda u qora o'ngirga aylangan taqdirda uning sig'imi barangi bu yaproqchining xaltisidan cho'ng bo'lmaydi. Ya'ni yer shari 0.19 kubmetr altida bo'ladi. Demak, navbatdagi masala cho'ngchilik masalasi emas. Shundaqla shaylarga berilgan bahomi uning sig'imi, vazni, eg'irligi asosida bo'lganligi masalasi emas, balki masala shu shaylarni idrok qilish, uning ahamiyatini to'liq tushunish masalasidir. Endi o'ylab ko'raylikki, koinotda cho'ng kishilik o'rtasidagi munosabatlarni tushungan insondan boshqa yana bir tur bormi? Farqlarni ayirib tushungan insondan boshqa biri bormi? Qonuniyatlarni tushungan, koinot jismlarining g'oyatdir cho'ngligini, yaralishdagi kattaligini, uning ko'ngil bilingan asos qurib chiqilganligini idrok qilgan insondan boshqa yana bir mavjudlik bormi? Acaba insondan boshqa gulning qizilligini idrok qilib, uning ajoyib mahoratlarga ekanligini bilalaydigan, uning go'zalligidan huzur oladigan yana bir mavjudlik bormi? Alam jismlarining davr qilish qonuniyatlarini, koinotda hukm surayotgan fizikalik muntazam qonuniyatlarning ajoyib mahorat va farosat asosida o'rnatilganligini tushunib yetadigan insondan boshqa yana biri bormi? Biz deymizki, albatta bu farqlarni idrok qila oladigan, uningdagi mahorat, loyiha, sistema va badiiy qiymatni tushuna oladigan, tafakkur qilish va aql ishlatish iqtidori bor bo'lgan insondir. Koinot ilm-fan olimlarining natijalarida, jumladan gigant ilm-fan olimlaridan Einsteinning mashhur so'zida aks etganidek, insonning tushunishini qabul qiladi. Olimning aqlining tushunishini qabul qiladigan mavjudlik bo'lishi uning tartibsiz, tushuniksiz mavjudlik bo'lmasdan, balki mantiqchilikka ega ekanligini va bu mantiqlikning tartib insonni hamda uning mushundaq qurishdagi g'oyani o'tirg'a chiqaradi. Bundaq bir sistema va tartib asosida maydonga kelgan loyiha bo'lsa, g'oyani o'tirg'a chiqaradi. G'oya bo'lsa, bularning hammasining Xudoning farosati, irodasi va hikmatining mas'ulidan boshqa narsa emasligini dalilaydi. Demak, bu qadar tushunish istalgan, yana kelib buni mavjudotlar ichida insonning tushunishi hamda uning qimmatini tunib yetishi mumkin bo'lgan bu koinotning insonni markaz qilganligi intayin mantiqliq va aqlga uyg'un masaladir. Mana bu asosda olamni yaratishga g'oyaning insonni markaz qilish ekanligi texnik ro'shanlashadi. Shundaqla buning orqasida ibodatning eng yuksak va ulug'vor martabasi bo'lgan qudratlik, hikmatlik va mahoratli yaratuvchi bo'lgan Allohni haqiqiy tanishdan iborat olamni va uningda insonni yaratish orqasiga yashirilgan hikmat qoyishning aqlga uyg'un ish kelgan aylanishidi. 3. Ba'zilar olam yaralgan bo'lib, uning mexanizmisi allaqachon o'zini o'zi idora qilib ketalaydigan, buzilishga yo'l qo'ymaydigan qonuniyatlar bilan puxlangan bo'lsa, hamdilikda Xudoning bir bo'lishining ro'yi nima qoldi, Xudoning nima zarurati qoldi deydi.
Mana bu qarash qaramda Aristotel va uning yo'lini tutib kelgan faylasuflarning Xudo olamni yaratib, uningga qonunlarni unutib bo'lib, orqada o'zining buyukligi va ulug'ligiga yarashadigan ishlar bilan aldirish bo'lib ketgan deydigan qarashining yana bir varianti. Bu xil qarash natijasida ular Xudoni maxluqotida ayirib etgan va Xudoni hayotimizda hech qanday ahamiyati va rol qilmagan bir narsa deb qabullangan. Kunimizda bo'lsa o'zlarining tabiat dini deizmchilar himayachilari nomida tunishtirgan bir turkum sekularizmchilar mazkur da'volarni yangi bosimda maydon qilib chiqishmoqda. Bu o'z navbatida Xudoning yaratganligini e'tirof qiladigan, ammo uning rizq bergichi, himoya qiluvchi va gunohlarni mag'firat qiluvchi ekanligiga chin bitmasdan Xudoning xudoligiga sherik izlash va yoki orada xudolikqa teng vosita izlashdek ko'p xudolik aqidasiga ayndavr Quraysh mushriklarining af'olini eslatadi. Ularmı alemni Xudoning yaratganligiga chin bitdi-yu, uning rizq bergichi, hisob olg'uchi ekanligini chetga qo'yishdi. Tövendeki ayetler bu nuqtani eng ro'shan shaklda bayon qilib bergan bo'lib, Qur'on Karimda bu vaqtda mundaq deydi. Agar sizlar ular mushriklardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Luqman surasi 27-oyat. Ular hayot degan faqat dunyoviy hayotimizdir, o'limiz va tirilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz deydi. Casiye suresi 24-oyat. Eğer sen ulardan özlerinin kimnin yaratılığını sorsan, ular çoğum Allah deydi. Zuhruf suresi 87-oyat. Halbuki biz bu xil turdagi da'volarni maqsad g'oya daliliga ko'ra bugungi ilm-fanning shohidlik asosida taxtidan butunlay g'oyib tushib bo'ldi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Chunki tabiat olamining yorilishi va bu olamda Xudoning insonga ko'ngil bo'lganligi haqidagi iznalar, alomat belgilar va shohid dalillar o qadar ko'pki, bu iznalar va shohidlar Xudoning hech qachon olamni yaratib va uni insonlashtirib qo'yib, go'yo burumliq soat misoli olam to'xtamay ishlasin uchun ochiqishni burab qo'yib, tashlab qo'ymaganligiga guvohlik beradi. Balki shuni kesib aytamizki, Xudo olamni o'z qudrati bilan har vaqt qonuniyat asosida va qonuniyat bo'yicha idora qilib turgandir. Olamning yorilishi va hayotlikning mavjud bo'lib turishi orqasida shundoq bir koinot hikmat borki, mavjudlikdagi hech narsa behuda o'xshamay yaratilib qolgan emas. Aksicha hikmat va g'oya bilan o'ziga munosib vazifa o'rni bilan yaralgan. Mana bu ma'nolar Allah mahluqotlarni hamisha idora qilib turg'uchidir ma'nosi kelgan Al-Qayyum, hammani idora qilib turg'uchidir sutining amaliyatidir. Tövendeki Qur'oni bayonlarımı bu ma'noni ta'kidlaydi. Allah her vaqt bir ish bilan bo'lib turadi. Rahman surasi 29-oyat. Parvardigoring ularning qilgan ishlaridan g'ofil emasdir. An'am surasi 132-oyat. Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emasdir. Hud surasi 123-oyat. Doktor Emre Şerif mundaq deydi. Şübhəsizki Xudo mavjudotni uzluksiz qonuniyat asosida va qonuniyat vasitasi orqali idora qilib turadi. Tartishkichi qonuniyatni elib aytsak, tartishkichi o'zligidan ishlamaydi. Balki Xudo uni har lahzada uning uchun asliga keltirib turadi. Bu xil ahvol boshqa barliq qonuniyatlardami o'xshashdir. Navoda Xudo mavjudotni izchil shaklda idora qilib turmagan edi, tartishkichi va boshqa kishilar hamda tabiat qonuniyatlari qo'shib xizmatini to'xtagan bo'ladi. Balki tabiat o'zini o'zi vayron qilib tashlaydi. Amaliyotda Alloh har lahzada va izchil tarzda tabiat orqasida, tabiat qonuniyatlari orqasida uni idora qilib turadi. Yuqoriqilardan ko'rilishga bo'ldiki, olamni idora qilish qonuniyat orqali bo'lganidek, qonuniyat orqali idora qilishmi Xudoning o'z ixtiyoriga tanlashi jumlasidandir. Chunki Alloh xolig'ini yaratadi, xolig'ini tanlaydi. Qasas surasi 68-oyat. Shundaqla u xolig'ini qiluvchidir. Burd surasi 16-oyat. 4. Diqqatga sazovor yana bir nuqta, muhim nuqta shuki, Xudoning koinotga idora qilish faoliyatining qonuniyat asosida va qonuniyat bo'yicha ekanligi ro'shan haqiqat bo'lishiga qaramay, ko'pincha diniy nuqtai nazarchilar Xudoning faoliyati bilan ilm-fan arasini zidlashtirish orqali ilm-fanning diniy haqiqatlarini ichib berishga ro'l qarasa, yana nurg'un ilm-fanchilar diniy bayonlarning ilm-fan bayqashlariga mos kelmaganlik bahonasi bilan uni qora qo'yuq inkor qilish va buni dindorlarning munozirada qistashning vasf qilishini paydo qilmoqda. Buningda har ikki tarafning Xudoning faoliyati bilan qonuniyat arasidagi munosabatni xato tushunish, bo'libmi buningda diniy bayonlarni mujmal va tutuq tushunishdek savolliklar eg'ir bo'lmoqda. Amaliyotda Xudoning yaratish va paydo qilish tutgan yo'li qonuniyat bo'yicha yaratish va qonuniyatni asos o'rin qo'yish bo'lib, albatta bu yerda Xudo hech bir qonuniyatga boqmasdan bevosita o'z irodasi bo'yicha yaratgan va barliq keltirgan holatlar ham bor.
Мәсьәләгә янә içkirlesek Qur'onda nurg'ulgan oyatlarda qonuniyat turkisi yaralmış mahluqatlarni Xudoga bevosita ta'vallandirish keng qo'llanildi. Yana Xudoning ma'lum narsani yaratishga yo'lini yaral degan buyruq bilan tang darhol yaralish maydoniga kelib bo'ladi deyiladi. Ammo reallik va ilm-fan mazkur oyatlarning amaliy uyg'unlangan holatini izohlamoqdaki, yaral degan buyruq asosida yaralgan mavjudotlarning to'lisi talay vaqt va taraqqiyotni boshdan kechirgan. Ya'ni tabiat qonuniyatiga bo'ysungan. Shunga Allohning yaral degan amrining tabiat dunyosida vujudga kelishi, u o'rnatgan tabiat qonuniyati to'g'risida bo'lishimi o'z navbatida Qur'oniy voqeaga zid kelmaydi. Balki Qur'on mazkur nuqtai nazarini o'z oyatlarida o'tirib qo'ydi va qo'llab-quvvatlaydi. Qaraydigan bo'lsak, Qur'onda osmon va zaminning yaralishiga belgilik vaqt ketganligi, inson avlodining hayotga kelishi uchun bosqichma-bosqich ana qarnida ma'lum kechirmishni boshdan o'tkazganligi qatorliq bayonlar bayon qilingan. Demak, Xudoning shay'larni qonuniyatlar doirasida yaratadiganligi bir reallik va haqiqatdir. Doktor Amri Sharif mazkur nuqtai nazarini izohlab bunday deydi. Shubhasizki, Allah o'zining koinotda ilib boradigan faoliyatini tabiat qonuniyati va tabiatda mavjud quvvatlar asosida ilib berishni iroda qilgan. Biroq materializmchilar albatta bular orasida bir qism dindorlarim bor. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Burj surasi 16-oyat. degan so'zni loyiqa tushunmay qo'yishdi. Ular vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi deganlik, Xudo har ishda bevosita aralashadi. Qonuniyatning va sabab natijasining yaratishi duruli yo'q deganlik bo'ladi deb o'ylab qolishdi. Albatta, Alloh Qur'onda talay o'rinlarda o'zining sabab qonuniyatlari asosida faoliyat qilganligini bayon qilib o'tadi. Masalan, Qur'on Karim Allohning o'simlikni yaratishda suvni vasf qilganligini oz deganda 7 o'rin tilga o'tadi. Acaba Xudo o'simlikni bevosita buyruq bilan yaratishga qodir emasmidi? Hayotlik uchun yer sharining iborat bu sahni ajrashning o'zigimi 10 milliard yil vaqt ketdi. Har birimizning dunyoga opirat bo'lish uchunmi oldi bilan ota-onamizning to'y qilishiga, bizning ota-onamizning bayratqisi 9 oyni boshdan kechirishimiz to'g'ri keladi. Mana bu va buningdan boshqa tabiat qonuniyatlariga bo'ysunadigan talaylgan ishlar shubhasizki, ashu vujudga kel amri bilan vujudga kelgan. Yuqorqi bayonlar gerçi alemde yaratish va yaralish jarayonlarining reallikda qanday yuz berganligining tasvirini sizib bersimi, albatta bu tushunchalar gezi kelganda Xudoning sabab va qonuniyatini buzgan holda ashu vujudga kel amri asosida shu lahzaning o'zida maydonga kelishini rad qilmaydi. Balki bu yerda Xudoning yaratishida qonuniyat asosida yaratish, shundaqli qonuniyat sababidan ayrim holda bevosita yaratishdan iborat har ikki xil qudrat iznalari mavjuddir. Oyatdagi vujudga kel so'zi bilan Qur'onning Allohning xohlagancha yaratadiganligi, yaralish jarayonining qonuniyat asosida bo'lganligi qatorliq bayonlari Allohning qudratining uning istiki va irodasi bo'yicha moddiy dunyoda ko'pincha holda qonuniyat asosida yaratgan bo'lsa-mu, ammo bu uning qonuniyat va odatdan tashqari ish qilishiga to'salgan emasligini, xolisa yaratishda o'zi bevosita yaratib qo'ltiqadiganligini uqtirib berdi. Odatdan tashqari deganda ko'z tutganimiz uning qanday paydo bo'lganligiga aqlimiz ojizlik qiladigan, qonuniyati bizning tasavvurimizdan olqigan odatdagi yaralish va paydo bo'lish hodisalar bo'lib, mo'jiza, karomat va shuning o'xshagan ajoyibliklar buning misolidir. Doktor Amri Sharif mazkur nuqtani ilm-fan nuqtasini izohlab bunday deydi. Xudo tabiatning kuchi va qonuniyatlar asosida mashg'ulot qiladi degan bu tushuncha hech qachon Xudoning bevosita qo'ltiqidan alohida ahvollarning bo'lishini chetga qo'ymaydi. Koinot va hayotlikning eng dastlabki va tunji boshlanishini aktivlashtirish qatorliq ishlar buning misolidir. Amaliyotda bu tushunchani o'tirib qo'yishimiz masalaning tegini bilmaganlikdan yoki bilarmanlikdan va yoki chala bilganlikdan emas, balki biz buni ilm-fan nuqtasini o'tirib qo'ymoqdamiz. Oddiy qilib aytsak, ilm-fan bizga modda o'zini o'zi paydo qila olmaydi deb ta'lim berdi. Albatta, biz koinotning dastlabki boshlanish ustida tadqiqot olib borganimizda moddaning yo'qdan bir bo'lganligini, paydo bo'lganligini bildik. Mana bunday tarzda paydo bo'lishlar darvaqa ilm-fan bizga mumkin emas deb ta'lim bergan ishning aynan o'zi edi. Shunga bu nuqtaga kelganda koinotni maydonga keltirgan ashu cho'ng portlashning yuz berishini keltirib chiqargan ayliq g'ayri nuqtaning yarilishida shaksiz holda Xudoning bevosita qo'l tiqqanligini muqarrarlashtirmay boshqa chora yo'q. Demak, bu yerda Xudo barliq sabab omillarni bir chetga qayirib qo'yib, o'zi bevosita qo'l tiqadigan ilohiy mo'jizalarmi shak shubhasiz bor. Shuningdek, bu yerda yana yuqorqining aksicha faoliyatlarimi bor. Darhaqiqat har ikki xil ahvolning yuz berishi Xudoning o'z qudratini namoyon qilishi, avatgan elchining rostligini qo'llash yo'lidir.
Yuqorqi bayon orqali koinotning yarilishida va olamning idora qilinishida Xudoning haqiqatan zarurligini, uningsiz olamning mavjudligini tasavvur qilib bo'lmaydiganligini, shundaqla yaratish bilan birga qonuniyat bekitgan zotning hamisha o'z ixtiyor qilgan qonuniyat asosida ish qilish prinsipi bo'yicha maxluqotlardan, jumladan inson va uning amallaridan bo'xt qilmasdan hamisha qonuniyatlarni yangilash, aktivlash, yaratish va idora qilish bilan ularga ko'ngil bo'lib turganligini ko'rib olamiz. Doktor Ja'far Shayx Idris Xudoning Doktor Ja'far Shayx Idris Xudoning sabab asosiy yaratishni inkor qilishlarga bergan tanqidida masalan vahiy manbalari izohlab bunday deydi. Ilgirmi bayon qilib o'tganimizdek, shayning Xudo tomonidan yaralgan bo'lishi bilan ushbu shayning paydo bo'lishining tabiiy sababi bo'lishi o'rtasida zidlik yo'q. Payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning elchisi, bizning davolanish uchun ichayotgan do'rimizga, oyat shifolar orqali shifo izlashimizga, saqlanish tegishli ishlarni nazar ilishimizga qanday qaraylar? Acaba bizning bunday qilishimiz taqdirini o'zgartira olamdi?" deb so'raganida Payg'ambar alayhissalom ashunday qilishmi Xudoning taqdiri doirasida deb ko'rsatgan edi. Tirmiziy 2065-hadis. Ma'lumki, ilm-fanning eng chong qilolaydigani hodisalarning ikkilamchi sababini izohlab berishdir. İkilemchi sabab deganimiz uning o'zimi ikkinchi bir sabab muhtoj sabablarni ko'rsatadi. Halbuki biz mazkur sabablarni kundalik hayotimizda bilishga ehtiyoj bo'lib tursaqmi, ammo ilm-fan izohlab bergan bu ikkilamchi sabablarni shay'iylar mavjudligining eng oxirgi zoti bo'lishga yaraydigan sabablar degan bo'lmaydi. U yana bunday deydi: Ahli sunnat olimlari Allohning yaratishi va fe'llarining sabablar asosida bo'lishini, uning o'z ixtiyor qilgan yo'li jumlasini ekanligini tushuntirib kelgan bo'lsa-mu, biroq men ba'zilarning Qur'ondagi ular yomg'irning yog'ishidan umidlangandan keyin Alloh yomg'ir yog'dirib berdi. Burj surasi 16-oyat. degan oyatni Xudo ba'zi yomg'irni suvni parg'aylantirmasdan bulutsizmi yog'dirdi degan gapiga dalil qilib ko'rsatganligini angladim. Amaliyotda ma'lum hodisalarni bevosita Xudoga tavballandirish hech qachon mazkur hodisalarning Xudoning uningga bekitgan sabab qonuniyatlar asosida maydonga keltirganligini chetga qo'ymaydi. Shunga Qur'on oyatlarini tafsirlagan vaqtda ba'zi oyatlarni yana ba'zi oyatlardan ayirib tafsirlashda bunday bir xatolikqa dasturlash lozim. Oyatlar muayyan bir masalasi to'xtalgan bo'lsa, texmi undaq qilishdan saqlanish kerak. Chunki Qur'on oyatlari ba'zi yana ba'zini quvvatlasa, ba'zi yana ba'zini izohlaydi. Shunga Qur'on bir o'rinda Alloh yomg'ir yog'dirib beradi degan bo'lsa, yana bir o'rinda Alloh shamollarni avatib bulutni qo'zg'aydi, ondan uni osmonda xalqini bo'yicha tarqatadi deb izohlaydi. Shundaq, shubhasizki Alloh shaylarni mazkur oyat kelgan sabablarsizmi yarata oladi albatta. U yana biz navbat sabab bilan yaratsak, yana bir navbat sababsiz yaratishga hamda izchil sababsiz yarataverishga qodir. Ammo bu yerda Xudoning qudrati ayrim masala, Xudoning reallik tutgan yo'li bo'lsa ayrim masala bo'lmoqda. Biz Xudoning so'zlaridan, shundaqla bizning maxluqotlarning yaralishi jarayonida amalga ko'rganlarimizdan ma'lumki, Xudoning maxluqotlarni yaratish tutgan yo'li shay'larni sabablar asosida yaratmoqdir. Bo'libmi biz bu xil sabablarning ba'zi ishlarda izchil o'zgarmaslik asosida davom qilayotganligini ko'ryapmiz. Hatto ahli sunnat olimlari koinotga mo'jiza xarakterlik ishlarni sabab natija qonuniyatini buzish deb ta'riflagan emas. Balki ular mo'jizaga ta'bir bergan chaqlarida to'liq inchik iboralar bilan uni odatdan tashqari hodisa, ya'ni kishilar odatni bilib odatdan ketgan yo'ldan boshqa yuz bergan ishlar deb ta'riflashgan edi. Bunda qilishda darvaqa Alloh mo'jizani kishilar odatlanib kelmagan boshqa sabablar asosida paydo qildi deganlik ko'z tutilgan. Yuqorqi aqliy va naqliy manbalar asos qilingan ilmiy bayonlar materializmchilarning har turli shubhalarga raddiya bo'lib qolmay, mavjudlikqa doir izohatlar da ilm-fan va islom aqidasining qarama-qarshilik ustida emas, to'liqlash va mukammallik ustida jam ekanligini ko'rsatdi. Shundaqla bu bizga mundaq bir o'rtaq qanoatni elib keladi. U bo'lsa-mu, xuddi doktor Amir Sharif aytgandek, ilm-fan o'rlagan har bir baldaqda koinot dalilining to'g'riliqi, shundaqla maqsad qoidalarining ilmiy asosining joyib bir shaklda sog'lom ekanligi ta'kidlanib, mangdo ham kuchaydi. Bu vaqtda shunday deyalamizki, Nyutonning harakat qonunidan Einsteinning izotidagi massa va energiya orasidagi munosabatga qadar, shundaqla bulardan toki kvant fizikasiga atom o'rab turgan eng kichik zarrachalarning faoliyatiga qadar, hamda DNAning qurilmasidan mo'jizalari va uning haqida yechilib ma'lumotgan sir asrlarga qadar barliq ilmiy natijalar Xudoning mavjudligining dalil isbotlarini va uning insonga ko'ngilishda naqadar ulug' va kattaligini eng cho'nqur shaklda va har tarafdan namoyon qilmoqda. Bismillahirrohmanirrohim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 619-bet 4-bob fitrat dalili. Sab aql o'zining Alloh haqqidagi bayqash va bil safarda muqarrar holda bir natijaga erishmay qo'ymaydi.
Dalil isbat yetekligen noktadan qaymagan her bir aqil insan kainatni yo'qdan bar qilgan, uningda hayotlikni davom ettirish imkoniyatini hazırlagan bir ulug' Tangrining bo'lishining muqarrarligini tunib yetadi. Uning mavjudiyatsiz o'ziga barliq narsalarning mavjudiyatini tasavvur qilg'ili bo'lmaydiganligiga jazm qiladi. Ko'rib o'tganimizdek, kainatdan iborat bu katta asarning vujudga kelishi, shakllanishi va bitib chiqishiga doir ilm-fanning inqilob xarakterlik ilmiy natijalari, yakunlab etgan ilmiy haqiqatlarimiz sog'lom aqlning bu vaqtdagi yakunini quvvatlamoqda. Halbuki Allohning mavjudiyatini muqarrarlashtiruvchi dalillar tugal aql va naqliy manbalar bilan cheklanib qolgan emas. Bu yerda yana Xudoning mavjudiyatini tasdiqlovchi, uning borlig'ini to'yg'uchi va iqror qiluvchi yana bir manba bor. U bo'lsa-mu inson ruhiyatining eng chunqur va eng beg'ubar holatining tajallisi bo'lgan fitratdir. Allah bilan inson munosabati aqliy munosabat bo'lish bilan birgina u tuyg'u, ong munosabatidir. Kitabımızın muqaddime qismida har bir inson vujudida sap ong bo'lganligi va bu sap ongning Qur'on tilida fitrat ismi bilan atilganligi qatorliqlar haqida muqaddima xarakterlik izohat berilgan edi. Bu vaqt yana Xudo haqidagi aqliy va falsafiy dalillar, shundaqla vahiyni manba qilgan naqliy dalillar haqida to'xtalishdan burunmi biroz to'xtalib o'tgan edik. Әмдік темірі болса, fitratga uning Xudoning mavjudiyatini iqror qiluvchi bosh asos ekanligi, ya'ni uning mavjudiyatining o'z navbatida Xudoning borligiga mustaqil dalil bo'lganligi nuqtasidan yo'ritib bermoqchimiz. Chunki fitrat masalasi dalillarning maydonga kelishidagi sabablarning bosh omili bo'lganidek, u yana o'z oldigan mustaqil dalil manbasidir. Fitrat dalili boshqa aqliy va ilmiy dalillardan farqli ko'rinishda Xudoning mavjudiyatini dalillovchi muhim dalillardan biri. Uning asosi shuki, Xudoning borligi inson tabiatida markazlashgan tug'ma tabiatdir. Inson o'zining sof va beg'ubar tabiatiga quloq solgan chog'ida ruhiyatida bir yuksak qudratga tevinish, uningga sig'inish, taslim bo'lish, uningga bog'lanish tuyg'usi borligini his qiladi va yaratuvchining borligini anqirib yetadi. Sog'lom insoniy tabiatning umum gavdasi bo'lgan bu fitrat inson uchun uning mavjudligining va uning haqiqiy borliqqa keltiruvchi qudratning manbasiga yetishdagi muhim kanal hisoblanadi. Agar inson aqliy tafakkur orqali o'z mavjudiyatining qudratli bir kuchning irodasi va yaratishi bilan bar bo'lganligini tunib yetgan bo'lsa, bu albatta mazkur aqliy tafakkurning to'g'ri asos ustiga qurilishini manba qilgan fitrat yordamida vujudga chiqqan bo'ladi. Aqliy asoslar deganimiz fitratdan sirg'igan inson tafakkurida tashqi ügüt va yoki ta'limsiz o'z-o'zidan shakllangan mantiqiy qurilmalar, aksiomlashgan haqiqatlarning yig'indisini ko'rsatadi. Darvaqa, bu yerda inson aqlida tabiiylashgan bir qator haqiqatlar bor. Bu haqiqatlar aqliy tafakkurning uli va asosini tashkil qiladi. Masalan, har ishning cho'qim bir sababdan bo'lganligi, har qanday natija undan avvalgi muqaddimalarning yakuni ekanligi, juz'iyning kullidan oz bo'lganligi, 3ning 2dan ko'p, 1ning 2dan oz bo'lganligi qatorliqlar aqliy asosning tipik misollaridir. Shuni muayyanlashtirmak kerakki, insonning ruhiy qatlamiga yoshirilgan barliq ichki sezim va tuyg'u xarakterini o'ziga mujassam qilgan fitrat hukmi eng avval Qur'oniy hukmdir. Bu hukm kishilar tilida har xil variantlarda bayon qilinib kelgan bo'lib, ba'zilar buni sap ong desa, ba'zilar buni suzuk tabiat, ba'zilar vijdon, yana ba'zilar sap insoniy tuyg'u, yana ba'zilar ichki qanot degandek ma'nolar bilan sharhlab keldi. Yaxshilik va yomonlik, güzellik ve çirkinlik arasındaki icabi tanlashning simvoli ve ul manbasi bo'lgan bu fitrat yuqorqi barliq variantlarni o'z ichiga oladigan keng ma'nolik hukmdir. U yana inson ruhiyati bilan chambarchas bog'lanuvchi idrokiy quvvat, aqliy asos va aksiomalarning kelish manbasidir. Naqliy manbalarda fitrat tarixiy nuqtadan elib aytganda insonga uning hayot yo'lini tushuntirishni muvaffaq qilgan, uning tabiatini go'yo mahir injener va bir buyuk muallim sifatida ta'lim bergan kitob bor deyilsa, buningga eng avval tomg'a urgan, bu vaqtda o'zining keyingi barliq manbalarning murojaatgohi bo'lishdek afzallik va aloylikni saqlab kelgan Qur'on Karimni ko'rsatib berishga bo'ladi. Qur'on Karim inson tabiatiga doir bayonlarida inson tabiatiga oid barcha sirlardan xabardor bo'lg'uchi, uni eng yaxshi bilgich sifatida o'tirg'a chiqqan. Bu nuqtada uning har bir aql egasiga qaratib tashlagan mahluqotni yaratgan zot bilmamdi? Mulk surasi 14-oyat. degan savolida alohida gavdalangan. Qaraydigan bo'lsak, Qur'on bu vaqtdagi ügüt va ta'limlarning barida intayin muhim bo'lgan bir nuqtani markaz qilib kelgan.
U bolsunmu insonni u bilan birga yaralgan sağlam fitratga, süzük anga, pakiz tabiatga yüzleniş chaqiriqidir. Şübhəsizki, insanda güzellikni söyüş və rəzillikdən nəbrätleniş eni bolğanidek, onunda yana öz mövcudiyetinin barlıq kelişini istigan, sağlam ösüp yetilişli bicirim, aql uşi joyida insan bo'lishini kapolatini o'rgan buyuk bir kuchning bo'lish zöruriyetini his qilib turadigan ang mavjud. Qur'on Kerim diniy aqidaning negizi bo'lgan yaratquchiga yuzlanishdan iborat fitratning insonning yaralish butunligining ayrilmas bir qismi ekanligini muayyanlashtirib bundoq deydi. To'g'ri dinga Alloh yaratgan fitratga yuzlanganki, Alloh insonlarni ashu fitrat bilan yaratgan. Allohning yaratganini o'zgartirishga bo'lmaydi. Ana shu to'g'ri dindir. Rum surasi 30-oyat. Payg'ambarda yetib kelgan sahih hadis va xabarlar bo'lsa, islom aqidasining ikkinchi manbasi. Shundaqla Qur'on Kerimning tafsiri va izohati bo'lish suhbati bilan Qur'on oyatlarining muddaosini yanama inoqlikqa ega qilgan yoki konkretlashtirgandir. Shunga Qur'on Kerim yuqorqi oyatida muayyanlashtirilgan fitrat hukmi sahih hadislardami aynan ma'noda muayyanlashtirilgan. Sahih hadislarda fitrat haqida mundaq bayonlar bor. Har qanday bir bovoq fitrati bilan dunyoga keladi. Ata-onasi uni Yahudi yoki Xristian va yoki Majusi qilib cho'ng qiladi. Buxoriy 1358-hadis, Muslim 2658-hadis. Sheksizki, men bandalarimning hammasini to'g'ri aqidalik qilib yaratganman, ammo shaytonlar kelib ularni dindan chiqarib azdirdi. Imom Muslim rivoyat qilgan 2865-hadis. Olimlar yuqorqi fitrat oyatidagi to'g'ri din deb tarjima qilib berilgan fitrat kelimasi va u ifodalaydigan hukmlarni tushunishda keyingi hadislarda ifodalangan konkret mazmunlarga tayangan. Bundaqcha aytganda, oyatning uning sharhisi bo'lgan sahih hadislar asosida birlashtirilib izohlashni asos qilgan. Mazkur oyat ustida munosabatli izohlar asosida tahlil yurilgan chig'imizda oyatda bundaq ikki nuqtaning bir-biriga giralashtirilganligi ma'lum bo'ladi. Buning biri inson tabiatining yorqin va sog'lom holati bo'lgan fitratga qaytish kerakligiga chaqirish. Yana biri mazkur fitratning ayrilmas parchasi bo'lgan to'g'ri dindan mahkam turish. Ma'lumki, mavqa qilgan dinning javhiri Allohni tunish va inson bo'lib yaralganlikdagi g'oyani tunib yetishdir. Inson tabiati bilan din tabiatining o'rtaq bir manbaga tushashtirgan bu oyatda fitrat va dindan iborat har ikkisining manbasining Alloh ekanligi, har ikkisining mavjud qonuniyatiga uyg'unlashidan xarakterga ega ekanligi, her ikkisining yo'nalish va yetiklash jihatda bir-biriga moslashgan ekanligi mazmun jihatdan qarorlashtirilgan. Darvaqa bu oyat din ko'rsatmalarida sog'lom inson tabiatiga yot qimmat qarashlarning bo'lmaydiganligiga, sog'lom inson tabiatidan to'g'ridan elib kelgan qimmat qarashlarni qabul qila oladigan suzuklik, tayyorlik borligiga ishorat qiladi. Gerçi olimlar Qur'ondagi fitrat so'zini uning so'z va iste'mol ma'nolari hamda uning qaratganliklari nuqtasidan kuzatgan asosda bir qator keng ma'nolar sharhlangan bo'lsa-mu, biroq umum jihatdan mazkur oyatdagi fitratning tabiati va xarakterini konkretlashtirishda asosan bir-biriga yaqin va yoki bir-birini turliqlaydigan ma'nolar bilan bayon qilib kelgan. Bo'libmi ular buningda inson fitratining din haqiqatlarini qabullash xarakteriga ega ekanligini, fitratning yaratqishini tunish bilan tabiatlanganligini keskin o'tirib qo'ygan. Tövendeki örnekler tefsir alimlarining mazkur oyat ustidagi izohatlaridir. Imom Tabariy mundaq deydi: Fitrat u Allohning puxtalik bilan yaratishidirki, Alloh insonni ana shu puxtalik ustiga operate qilgan. Imom Abu Mansur al-Maturidi mundaq deydi: Allah yaratgan fitrat deganlik Allohning har bir inson avlodining tabiatiga o'rnatgan Xudoning birligini va uning hamma narsaning yaratquchi ekanligini tunishdan iborat Allohni bilish ma'rifatini ko'rsatadi. Imom Abu Sa'd mundaq deydi: Fitrat insonlardagi haqiqatni qabul qiladigan va uni idrok qila oladigan qobiliyatdan iborat. Imom Zamaxshari mundaq deydi: Oyatdagi fitrat insonga xos tabiatni ko'rsatadi. Acaba oyatning Allohning yaratganini o'zgartirish bo'lmaydi deganligini ko'rmadingmi? Oyatning ma'nosi Alloh insonlarning tavhid aqidasini, ya'ni islom dinini bu dinning aqliga uyg'un, sog'lom tafakkurga mos bo'lganligi nuqtasidan ikkilanmasdan va inkor qilmasdan uni qabul qiladigan tabiat bilan yaratdi. Bu shu darajadagi navoda fitratni o'z olib qo'yganda buningdan boshqa bir dinni tanlamas edi. Fitratdan qayib ketganlarga kelsak, ular inson va jinlar orasidan chiqqan shaytonlarning qaydirishlari sababli qayib ketgan.
Peygamber aleyhisselamның her qandaq bir bobaq fitret bilan dunyoga keladi. Ata-onasi uni Yahudi yoki Xristian va yoki Majusi qilib cho'ng qiladi degan hadisi va hadis qudusida kelgan Allohning shaksizki men bandalarimni hammasini to'g'ri aqidali qilib yaratganman, ammo shaytonlar kelib ularni dindan chiqarib ozdirdi degan so'zlarmi mushu nuqtadan aytilgan. Oyatdagi Allohning yaratganini o'zgartirishga bo'lmaydi. Degini Allah yaratgan fitratni asl tabiatidan buzib o'tish yoki o'zgartirib o'tish to'g'ri emas deganlikdir. Imom Ahmad as-Savi mundaq deydi: Fitrat inson avlodining ruhida mujassamlangan bir xil tabiat xarakteridir. İnson avlodi bu orqali yaratquchini tanishga ajlangan holatda bo'ladi. Xuddi uning quloq va ko'z anglanadigan va ko'rinadigan narsalarni qabul qilib topshirishga hozir qilib yaratilganidek, uni to'ydigan yurki bilan yaratquchi orasida parda yo'qdir. İmam Ebu Ayyan mundaq deydi: Yutuq ulamolar fitratning inson avlodida bo'ladigan bir xil tabiiy iqtidor ekanligi haqidagi qarashning kuchli deb muayyanlashtiradi. İnson ana shu tabiiy qobiliyat orqali Xudoning yaratganlariga nazar soladi va bu orqali uning yaratuvchi ekanligini dalillaydi. Ham shu asosda Xudoga iymon keltirib, uning yo'liga ergashadi. Faqat uni ota-onaning Yahudi yoki Xristian qilib tarbiyalashi yoki uni inson va jinlar orasidagi shaytonlarning quturtishi degandek ba'zi bir tashqi omillar haqni tunishdan buzib o'tmaganlar bo'lsa. Imom Ibn Atiyya mundaq deydi: Fitrat kalimasi haqidagi mu'tabar qarash shuki, fitrat inson avlodining ruhiyatida yana yer olgan bir tabiat yoki holatdan iborat. U inson avlodining ruhiyatida u orqali Allohning yaratganlarini farq etsin, u orqali yaratquchining birligini dalillasin va uning shariatini tunishin uchun mavjuddir va shundoq xarakter yaralgandir. Peygamber aleyhisselamның her qandaq bir buvaq fitrat bilan dunyoga keladi. Ata-onasi uni Yahudi yoki Xristian va yoki Majusi qilib cho'ng qiladi degan hadisimi mushu nuqtadan aytilgan. Hadisda fitratning o'zgarishiga ta'sir ko'rsatgan omillar ustida ata va ona misol tariqasida tilganman bo'lib, amaliyotda fitratga ta'sir ko'rsatadigan omillar nurg'un. Imom Ibn Ashur mundaq deydi: Fitrat Alloh har bir maxluqida barpo qilgan sistemadir. U alohida xususiyatga ega. U yana mundaq deydi: Fitratning ta'siri shunchalik aniqki, navoda u biror ozg'in e'tiqod singdirib olmasdan, o'zini aqliy tafakkurning mayliga qo'yib berganida, fitratining uni bir xudolik aqidasiga yetaklashi muqarrar edi. Bu yerda yana fitrat so'zini islom dini deb izohlaganlarmi yoki shunga yaqin keladigan boshqa ma'nolar bilan izohlaganlarim bor. Bu turlik izohlarda fitratning dal o'zi ko'rsatib berilgan bo'lmasdan, balki fitratning talabi va uning taqozzosini ko'rsatib berishi oldin qo'yilgan yoki shunday ma'nolar ko'z tutib izohlangan. Umuman aytganda, izohlarda fitrat o'zi olgan yoki uning xarakteri doirasiga kiradigan taraflardan ma'lum birini yoki bir qanchani tilga olish orqali fitratga tushuncha bir asosiy o'ringa qo'yilgan. Masalan, fitratning islom dini deb izohlanishini ilib aytsak, uning inson tabiatining aqli va ruhiy talabiga uyg'unligi, hatto uni inson tabiati istaydigan darajada bo'lganligi nuqtasidan shunday izohlash munosib ko'rilgan. Shunga olimlar oyatdagi farq tafsirlarni bir-biriga zidligi yo'q deb qaragan. Ular yana fitratning haqiqatlarini tuyish, qabul qilish va idrok qilish uchun hazırlanganligi haqidagi umum hukm keng ma'noga ega bo'lganligi uchun yoki bu izohlarning fitratning taqozosi va talabiga uyg'un bo'lganligi uchun shunday tafsir berilgan deb ko'rsatgan. Imom Ibn Ashur bu vaqtdagi tafsirda mundaq deydi: Alloh yaratgan fitratni islom dini deb ta'birlashga maqsad islom o'tirib qo'ygan aqidaning negizining insondagi aqliy fitratning talabiga uyg'unligidandir. Dinning shariat va boshqa tarmoqlari bir bo'lsa fitratda bor bo'lgan narsalar bo'lib chiqadi. Bir bo'lsa aqlning tushunishiga uyg'un kelgan narsalar bo'lib chiqadi. Yig'incha qilganda islom ko'rsatmalari inson fitratiga zid bo'lmagan narsalardir. Fitrat haqida akademik tadqiqotlar bilan ko'z ko'ringan olimlardan doktor Umar al-Faruq Abdullah, asl ismi Wayman Dandrof bu haqda to'xtalib mundaq deydi: Olimlarning fitrat haqidagi ta'biri va uning haqiqati to'g'risidagi bayonlarga doir nurg'un qarashlar bor. Gerçi qarashlardan bir qismi ojiz, yana bir qismi bir-biriga aloqasi yo'qdek ko'rinsimi, ammo bu haqdagi qarashlarning ko'pi foydalanishga arziydi. Yana kelib qarashlarda mohiyat jihatdan zidlik yo'q. Chunki qarashlarning har birida fitratning ma'lum tarafi asos o'rin qo'yilgan ta'birlarning birida ko'rsatilmay qolgan bu nuqta yana biri orqali to'liqlangan. Amaliyotda fitrat doirasiga kiradigan taraflar sanab tugatkusiz bo'lib, uning qarmoqi doirasiga kiradigan narsalar insonning ichki va tashqi holatini, shakli va mohiyatini cho'rlaydigan ba'zi taraflarni o'z ichiga oladi.
Bu sebepten fitrat Xudoning inson bilan tang barpo qilgan, uni mukammalashtirib turuvchi odamiylik sistema deb ta'riflangandir. Ko'rilishga bo'ldiki, Qur'on muayyanlashtirgan fitrat keng ma'noga ega. İnsan tabiatining din haqiqatlari bilan moslashganligi, bo'libmi uningda azlangan fitratning yaratqishini tanishga istaklanishi, uning aslini yaratqishini taniydigan, his qiladigan bir xarakterga ega ekanligini o'tirg'a chiqaradi. Bu vajdan Qur'on har bir aql egasiga sog'lom dinni qaytish, ya'ni uning ko'rsatmalarini qabul qila oladigan asldagi sop va sog'lom holatga suzik tabiatiga qaytish chaqiriq qilingandir. Fitrat haqida kelgan sahih hadismi ushbu nuqtadan chiqish qiladi. Mazkur hadis oldingi mazmunni tilga olingan fitrat oyatini bir qadar aniq, ixcham va mag'izliq tilda izohlab bergan. Hadisda fitratning agar tashqi muhitlar ta'siriga uchramagan, asl tug'ilishdagi saf holatida turgan vaqtida uning to'g'ri va haq dinni qabul qilishga hozir va tayyor ekanligi, jumladan islom aqidasining javhari va negizi bo'lgan yaratqushning borligi, uning yakkiganligi qatorliq imoniy asoslarning uning o'rnida o'rin olgan haqiqatlar ekanligi muayyanlashtirilgan. Bu albatta Allohning mavjudiyatini tonish o'rnining allaburun insonning sog'lom fitrati doirasidagi masala ekanligini ko'rsatadi. Qisqasi, sog'lom fitratning Allohni tonish xususiyatiga ega ekanligi go'yo barliq islom ahlida birlik kelingan qarash ustida o'tirg'a chiqqandir. Bismillahirrohmanirrohim. Islom aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 631-bet fitrat va Allohni tonish. Mohiyatdan qaraganda fitrat insonning umum qurilmasini ifodalovchi bir nizomdir. Shunga insonlik deb qaralgan. İnsanның insonlikni ifodalab turadigan barliq ul qimmatlar va asosiy prinsiplar orqasida fitrat asosi mavjuddir. Bu nuqta Qur'onning inson haqidagi tasvirida ro'shan aks etgan bo'lib, Qur'on bu vaqtda mundaq deydi: Biz haqiqatan insonni intayin bijirim shaklda yaratdik. Tin surasi 4-oyat. Shay'ning bijirim holati uning moddiy va ma'naviy taraflardagi takomilluqi, uyushuvchanligi va ichki, tashqi jihatdagi xarakterining tangpung bo'lish qatorliqlar bilan gavlanadi. Jonliqlar ichida inson turining mukammal va alohida xususiyatlari bo'lishi, uningda ichki va tashqi holat o'rtasini bog'laydigan aniq va yoshirin kuchlarning borligini kuchlantiradi. Yana kelib bu kuchlardan birari yana birining ziyonga uchrashiga yo'l qo'ymaydigan yoki biri yana birining rolini joriy qildirishni daxl uchratmaydigan darajada tangpungliq ega. Aqliy va ilmiy jihatdan insonning aql faoliyatini g'idiqlug'ichi, uning harakat va idora kuchini tashkillovchi fitratning Allohni bilish bilan tabiatlanganligini, balki fitratning mavjudiyatining Allohning mavjudiyatiga dalil ekanligini mundaq bir qancha nuqtalar bilan muqarrarlash mumkin. Birinchi, aksiomalik bilimlar. İnsanның tug'ilishi jismoniy va aqliy yetilish bosqichlaridan ma'lumki, u bilimlik tug'ilmaydi. İnsanның aqliy taraqqiyoti jarayonida hamda ta'lim va tafakkur asosida bilganlari qandoqdir uning bilib tug'ilishidan keyin unutilgan narsalarni qaytadan bayqash yoki qaytarib kelish jarayoni emas. İnson Qur'on muayyanlashtirganidek ta'lim olish va izlanish asosida bilinadigan jimiy bilimlardan xoli yaralgandir. Qur'on bu vaqtda mundaq deydi: Allah sizlarni onanglarning qursqidan hech narsani bilmaydigan holinglarda chiqardi. Shukr qilsin deb sizlarga quloq, ko'z va yuraklarni ato qildi. Nahl surasi 78-oyat. Albatta, insonning tafakkur va ta'lim asosidagi bilishdan xoli tug'ilishi, uningda ashu bilishlarga asos bo'lg'ich tabiiy quvvatning, ya'ni fitrat quvvatining bo'lishini chetga qoqmaydi. Shundaqla insonning bilim ma'rifatdan xoli tug'ilishi, uningda bor bo'lgan idrokning spiltizi va manbasi bo'lgan ongdan butunlay xoli tug'ilganligini ko'rsatmaydi. Ya'ni uningda bilim bo'lmagani bilan bilish quvvati, bilish tabiati mavjud. Misol qilsak, bovaqning tug'ilib, ona ko'kirki bilan uchrashgan dastlabki mezgilda istixiylik holda biror o'git yoki ta'limsiz ravishda onasidan so'rashi, qisqasi uningda ashundoq sumirish faoliyatini elib bora oladigan ongning bo'lganligi buning tipik misollaridan biridir. İnsonda tabiiy quvvatlar bo'lgandan sirt yana uning engida isbotlash va dalillashga ojiziz bir qator haqiqatlarning dastlabki asoslari borligi ham ma'lum. Aqliy prinsiplar, aksiomalik haqiqatlar ana shu dastlabki asoslar jumlasidan bo'lib, bu asoslar barliq inson ahlining fitratida o'rtaq topiladigan va isbotlash talab qilinmaydigan aqliy asoslardir. Zarur bilim ma'rifat turidagi aqliy asoslar deganda kulliyning juz'iydan ko'p yoki cho'ng bo'lganligi,
bir jisim bir vaqtda ikki o'rinda teng mavjud bo'lmaydiganligi, sababsiz natija bo'lmaydiganligi, har ish cho'qim bir vaqt va o'rin doirasi bo'ladiganligi qatorliq aksiomalar ko'zda tutiladi. Bular isbotlash kerak bo'lmagan, ham inson o'ziga uning bolaligida biror ta'lim va o'g'isiz hosil bo'lgan o'z-o'zidan ma'lum zarur bilim ma'rifatlar jumlasidandir. Xudoning mavjudligi masalasimi sog'lom inson tabiatida ana shunday zarur ma'rifat hisoblanadi. Mazkur fitrat insonning idrokiy quvvatida bo'lganligi uchun har insonda o'z mavjudiyati haqida qoyil qilinarlik biror javobga erishish istagi yoki ehtiyoji bo'ladi. Hamda bu istak va ehtiyoj turkisida fitratni suzuqlashtirish va takomillashtirish yo'lida izlanadi. Fitratdagi Xudoni tunish xususiyati uning yaratquchiga bo'lgan intilishni aqliy yuksaklikka ko'tarishga xizmat qiladi. İnsonni u va yashayotgan dunyosining paydo bo'lishi orqasidagi qudratni tushunishga undaydi. Manbasini qiziqqa rag'batlantiradi. Fitratning juz'iysi bo'lgan aqliy asos va aksiyomalar asosida mavjudotning bir qudratli kuchining tutkusiz paydo bo'lishining mumkin emasligini qat'iylashtiradi va haqiqiy sabablarni tepib chiqishga otlantiradi. Shayxul Islom Ibn Taymiyya mundaq deydi: İnson yo'qdan bir bo'lgan hadisdir. İnsonning yo'qdan bir bo'lgan hadis ekanligi uning qalbida shaksiz qaror olgan o'z-o'zidan ma'lum aksiyomadir. Navada uning ko'nglida bu xil bilim ma'rifat mavjud bo'lmay, keyin shakllangan edi, aslida uningda bilishga doir hech narsa shakllanmagan bo'lsa bo'ladi. Shunga insonda aksiyomalik ul bilimlar bo'lishi cho'qim. Xudo inson qalbiga uningga kerakli zarur bo'lgan bilim ma'rifatlarni tutayotgan bo'lib, shunga odatda pokitning g'oyasi mazkur zarur ma'rifatlarga qaytib to'xtash bo'ladi. Doktor Hisham Azmi İmam İbn Taymiyyaning yuqori so'zlariga ilova qilib mundaq deydi: İmam İbn Taymiyyaning ko'zda tutayotgan narsa shuki, inson egallagan barliq bilimlarda cho'qimki shu bilimlarning qurilmasini tutib turuvchi aksiyomalashgan ul bilimlar bo'lishi shart. Undaq bo'lmaganda bilimlarni qo'lga keltirish mumkin emas bir ish bo'ladi. Insonda bilim egallash iqtidori bor bo'lar ekan, demak bu uning ul ma'rifatlarini tashkil qilgan dastlabki asoslarga, aksiyomalik bilimlarga ega ekanligini ko'rsatib berdi. Reallik shuki, aqliy asoslar bizni o'zining ijodkorligini tepishga undaydi. Yana kelib mazkur aqliy asoslarning inson tug'ilishi o'zining aqliy qurilmasi o'rnatilmaganligi, uni o'ziga o'zi paydo qilib olmaganligi muqarrar. Shundaqla uning o'zining moddiy tan qurilmasini o'ziga o'zi paydo qilib yarata olishi mumkin emas. Bu shaksiz holda uning ana shu moddiy mavjudligining mutlaq bilimga ega, hammadan xabardor yaratuvchi tarafidan paydo qilinganligini ko'rsatsa, uning tabiatida ana shunday aqliy asoslarning bo'lganligi uni ashunday tabiatlantiruvchi yaratuvchi Xudoning mavjudligini hamda bu yaratuvchining hammani bilguchi va hikmatli Alloh ekanligini dalillaydi. Doktor Hisham yana mundaq deydi: Aqliy asos va aksiyomalar fitrat doirasidagi narsalardir. Bu tirishish yo'li bilan qo'lga keladigan bilimlardan emas. Ya'ni bu asoslar inson tug'ilib keyin ta'lim asosi o'rganib olgan narsalar jumlasidan emas. Balki bular inson tug'ilishi bilan uningda bo'lgan fitrat xarakterdagi bilim ma'rifatlardir. Shubhasizki, inson tug'ilishi bilan uningda sog'lom tafakkur qurilmasini shakllantirish asoslar aksiyomalar bo'ladi. Shunday bo'lg'achqa, uningda shay'iylar haqiqatni anqarash va uni tushunib yetish imkoniyati bo'lgan. Muhaqqaqki inson fitratining Xudoni tunishi va uning qudratli bir yaratquchining borligiga ishonishi bilan inson fitratiga tava aqliy asos va aksiyomalar o'rtasidagi munosabat mohiyatda bir-birini shart qiluvchi, bir-birini to'liqlovchi munosabatdir. Bunday bir munosabatning bo'lishi o'z navbatida fitratning Xudoning borligining mustaqil dalili ekanligini o'ttirib chiqaradi. Bu haqda doktor Ahmad Ibrohim mundaq deydi: İnson bilgan va o'qib yetgan barliq manfaat ma'rifatlarni qurib chiqadigan ul bo'lsa, aksiyomalardir. Bu o'z navbatida har narsadan avval Allohning borligini dalillaydi. Chunki inson qandoqla bir narsani bilib yetsin, ushbu bilimning ul asosiy ishonishning dalili hisoblanadigan mazkur aqliy asos ustiga qurilmay mumkin emas. Shunga Xudoning borligiga ishonish haqidagi dalillarga gumon bilan qarag'uchi mundaq ikki xil tanlashdan biriga duch keladi. Buning biri ishonish haqidagi dalillarni rad qilishdan avval bilim deb bilganlarining hammini inkor qilish. Yana biri bilish haqida so'z bo'lganida ishonish masalasi tilga aylanganida rad qilib turib olgan shu asoslarni e'tirof qilish. Iymon masalasida rad qilib bilish masalasiga kelganda tan olishdek bundaq bir zidlik qarashi zidlik qarshi tarafning o'zini o'zi paradoksga mahkum qilganligini yoki bo'lmasa pokit oldida bo'yintovliq yoki xubsallik qilayotganligini o'ttirg'a chiqaradi. Buningdan yaratquchiga ishonish haqidagi pokitning naqadar kuchliligi ayon bo'ladi.
İnsani bilimlerinin ul asası bulgan aksiyomalar bilen Tanrıga işiniş o'rtasidagi bu zish munosabat kishining bilimi ko'paygan, tunish cho'nqurlagan sari Xudoga ishonish fitrati haqidagi dalillarning asosimi kuchlanib mangdi. Mutafakkur ustoz Abbas Aqqad inson fitratining Allohning mavjudiyatini dalillashga rol haqidagi bayonida fitratning idrokiy holatiga vakillik qiluvchi ongning aqliy asos va aksiyomalar bilan bo'lgan munosabatiga yo'riqni berdi. Shundaqla u bu orqali ongning Allohni idrok qilishga tabiiy xususiyati va buning aqliy asoslari bilan bo'lgan munosabatini izohlaydi. U bu haqda mundaq deydi. Shundaq jazmlashtira olamizki, Allohning mavjudiyati masalasi hammadan avval ong masalasidir. Insonda o'z mavjudiyatining realligini va buning haqiqatligini jazmlashtiradigan ong shubhasiz mavjud. Shunga u eng buyuk mavjudiyat va olamlik haqiqatning borligiga ishonadigan bu ongdan hech qachon ayrilib qolgan emas. Chunki bu ongning bir uchi shu buyuk mavjudiyatga tutash bo'lib, u ana shu buyuk mavjudiyatning borligiga tayanib mavjud bo'lgan. U yana mundaq deydi. Navoda aqliy aksiyomalar shundaq Xudo bor degan bo'lsa, buning inson nazaridagi qimmat darajasi logika va tahlil asosiga shundaq Xudo bor ekan degan natijadan to'g'ri bo'lmaydi. Chunki buning qimmati logika va analizlarni o'zidan boshqa manbaga taqamaydigan yoki o'zidan tutqusi kuchli bir tayanchiqqa bog'lamaydigan jalliq aqlning qimmati bilan o'xshash. Aqliy aksiyomalarni tashkil qiluvchi mujmal aql har qachon Xudo haqidagi izlanishda imoniga, ya'ni Xudo mavjud degan nuqtaga o'zini yaqin tutadi. Logikalik analizlarning bu temada Xudo mavjud emas deydigan kamkutisiz, hech bir e'tirozga o'rin qo'ymaydigan keskin bir natijani chiqara olish mumkin emas. Qaldiki, inson vujudidagi mazkur ongning martabasi navbatdagi mujmal aqldan doirasi keng, tegi cho'nqur hamda inson dunyoga kelishi bilan tang uning vujudining qat-qatiga singib ketishi jihatdan yuqori o'rinda. Shunga biz inson tabiatida manba xarakterlik yer olgan bu ongni Tanrıga ishonishdan kelib chiqish o'rni, shundaqla butun mavjudotni qurshab turayotgan buyuk haqiqat Allohning borligiga ishonch qilishga manba deb jazmlashtiramiz. Darvaqa insonda tabiat go'zalliklarini idrok qiluvchi ong mavjud bo'lganidek, uningda yana tabiat dunyosiga intizomni va bu intizom orqali ro'shanlangan sirlar, tepishmoqlar va g'ayiblarni idrok qila oladigan ong mavjuddir. Yuqoriqilardan ko'rilishga bo'ldiki, Allohning mavjudiyatining inson vujudidagi yorqin ifodasi uningdagi sof ong, ya'ni fitratdir. İnsan fitratidagi aqliy asos va zarur ma'rifatlar insonning tug'ilishi bilan uning tabiatida bor bo'lgan qudrat ekanligi, shundaqla fitratning xususiyati va uning idroki aloyiliklarining ifodasining aqliy va zarur ma'rifat turidagi aksiyomalarga ega bo'lishidek amaliyotlar tabiiy holda zarur ma'rifatlarning baribir inson tabiatida o'rtaq ravishda mavjud bo'lishini kafolatlantiradigan bir qudratli kuchning borligiga olib boradi. Fitratning Allohni idrok qilishi va uningga bo'lgan talaffuzining to'xtovsizlashidek bu reallikni kuzatganda bo'lsa, fitratning Allohni ishorat qilib qolmay, yana uning mavjudiyatining Xudoning mavjudiyatiga dalil bo'layotganligini muayyanlashtiradi. Ikkinchi tarixiy reallik. Fitrat dalilining mazmunligi va fitratning doimo Allohni tunishga qarab intildiganligining belgilik faktlardan biri tarixiy realliklardir. Tarix insoniyatning dindorlik tabiatining guvohchisi va o'chmas xotirasi bo'lishi bilan insonlar tabiatining Allohni tunish bilan xarakterlanganligini muayyanlashtirishga muhim faktdir. Belgilik omillar sababli fitrati o'zgarishga duchor bo'lgan az bir turkum insonlarni hisobga olmaganda, zo'r ko'pchilik insoniyat o'zlarining Xudoga bo'lgan tevinishi, uningga bo'lgan samimiyati va sevgisida hamda buni amaliy ifodalash usulida qanchalik to'g'ri qilgan yoki xatolikqa yo'l qo'ygan bo'lishidan qat'iy nazar hamda uningga bo'lgan ibodati va itoatkorligida qaysi darajada sog'lom holatni saqlab o'talgan va yoki o'talmagan bo'lishiga qaramay, uning mavjudiyati so'z temasi bo'lgan vaqtda ular orasida umuman Xudoning borligiga ishonish o'rtoqligi saqlanib kelgan. Ya'ni xudolik tabiatini belgilashda o'xshagan e'tiqod va ko'zqarashlar maydonga kelgan bo'lsa-mu, yaratish qudratiga ega Xudo masalasi ular orasida tortishma va munozara temasi bo'lgan emas. Hatta ko'p xudolik e'tiqodchilardimi tanrılar darajaga ayrilgan, ammo o'xshash ustunlik va kuch-qudrat masalasida tanrılar orasida faqat birini eng ustun va eng qudratli deb tunish aqidasi o'zgarmagan. Demak, insoniyatning Xudo to'g'risidagi engi, uning bo'lgan ehtiyoji har millat va xalqlarda o'xshagan tus va shakllarda ifodalanib turgan. Iqlimlar aro har qaysi qatlamlar ichida bir qadar g'ulluq va ko'zga ko'ringan diniy ideya namunalariga qaraganimizda bu nuqta yana aniqlik topadi. Masalan,
G'arbda yeyilayotgan bugungi zamon materializm ideyasiga soat tashlagan qadimki Yunon afsonalaridagi tanrılar ideyasi bo'lsin, yoki sharqda keng rivojlangan buddizm aqidasi bo'lsin, har ikki davr jamiyatida Xudoni butunlay mavjud emas deydigan atizmlik ideyaga o'rin berilgan emas. Alaylik G'arb dunyosining milodidan burungi tarixiga nazar solgan bo'lsak, xudosizlik qadimki Rim Yunon dunyosida g'ayri jinslikning, osiylik va buzilganlikning ifodasi deb qaralgan. Hatto bu aqlab o'tishga arzimaydigan oshkor ozg'unlik deb qaralgan. Milodidan burun yashab o'tgan va bugungi Yevropa falsafasiga g'oyat zo'r ta'sir ko'rsatgan faylasuf va tarixchilardan Sextus Empiricus, Platon, Plotar, Siostratos qatorliqlar xudosizlikni to'g'ridan chetlash, buzilish deb qaragan va tangriga ishonishning umuman barcha millatlarda bor bo'lgan o'rtaqlik ekanligini, balki uning inson tabiatida mavjud narsa ekanligini tilga olgan. Bo'libmi g'arb ideya tarixida belgilik ta'sirchanlik ega mashhur iqimlardan stoik iqimi insonda yaratilishi undab turuvchi tabiiy moyillik bor degan qarashni ilgari surgan. Ensiklopedik asarlarda ushbu iqimning bu vaqtdagi eng kuchli pakislardan birining ulardan ilgari o'tgan barliq xalqlarda Xudoning mavjudligiga ishonishning umumiy ahvol bo'lganligi qayd qilinadi. Mutafakkir olim Abbos Aqqad munosabat ko'rsatmalarida bu nuqtada izoh berib bunday deydi. Biz iman tarixiga nazar aqdirgan chog'imizda inson avlodining Allohni idrok qiluvchi fitrat ingiga bo'lgan tayinishining logik asoslar, tahlil va natija e'tibori bilan har qaysi jazmiylikni besib tushadigan aqliy faktlarga tayangandanmi bakroq va kuchli ravishda asosiy o'rin qo'yganligini ko'ramiz. Falsafa o'zining qadimiy davrlarda Xudoning mavjudligi faktlarini turg'izgan bo'lsa-mu, biroq faylasuflarning maqsadi Allohning borligini aqida qilishda ko'nglida qanoat hosil qilish yoki bu orqali iymon e'tiqod martabasiga yetish bo'lmagan edi. Aslida eng qadimgi faylasuflarni ilib qo'ysak, ular nazarda Allohning mavjudligi ilmiy tadqiqot mavzusi doirasida yoki tabiat odatlari haqidagi izohatni shaklga yetkazish filani doirasidagi masala bo'lgan edi. Faylasuf Aristotelni ilib qo'ysak, uning Allohning mavjudligini isbotlashiga sabab kufr e'tiqodidagi biror inkorchini iymon etqizish yoki bo'lmasa biror ateistni qoyil qilish bo'lgan emas, balki uning Xudoning mavjudligini isbotlashi koinot hodisalari haqidagi izohlarni faqat Xudoni isbotlaganlar ondan to'liq shariga ega bo'lganligidan kelib chiqqan edi. Shuningdek, Xudoni isbotlashi biror zamondashini dindor qilishga yoki uni iymonga kirgizishga urinish bo'lmagan. Aristotel va uningdek faylasuflar nazarida Allohning mavjudligi masalasi hidoyat yoki ozg'unlik misoli isbotlash yoki inkor qilish orasida qolgan masala bo'lib boqqan emas. Balki Xudoning mavjudligi masalasi osmon jismlariga harakat va shakllar haqidagi tasavvurlar uningsiz to'liq izohatga erishmaydigan go'yo geometriyalik haqiqatlarga o'xshash bir aqliy haqiqat bo'lgan edi. Allohning mavjudligi masalasining umumiy insoniyat jamiyatida fitrat asosida keng umumlashgan masala ekanligi nuqul qadimgi faylasuflarning va tarixshunoslarning tarixiy ko'rsatkichlari va guvohligi bilan ifodalanib to'xtagan emas. Xudoning borligi masalasida qadimdan tortib yaqin asrga qadar zo'r ko'pchilik insoniyat orasida fikriy birdaklik mavjudligi g'arbning g'ulluq mutafakkirlari, faylasuf va tarixchilari tizimi muayyanlashtirilgan. Masalan, milodiydan avvalgi mashhurlar ichida bu vaqtda keskin qarashda bo'lganlardan Marco Cicero, Lucius Annaeus Seneca, Titus Flavius Clemens qatorliqlarni tilga olgan bo'lsak, yaqin zamon tarixida Hugo Grotius, Herbert Cherbury, Pierre Gassendi, James Martino, Herbert Spencer qatorliqlarni tilga olish mumkin. O'tmish va yaqin asr g'arb mutafakkirlarining bu vaqtdagi qarashlarini tilga olgan ekanmiz. Albatta, bu yerda g'arb yangi zamon falsafa tarixida yangi zamon falsafa otasi deb nom olgan mashhur faylasuf René Descartesni tilga olmay bo'lmaydi. Kitobimizning muqaddimasida tilga olib o'tganimizdek, faylasuf Descartes inson fitratining Allohni idrok qilishi bilan tabiatlanganligi haqida kuchli fikr sohiblaridan biri bo'lib qolmay, bu vaqtda aqliylik kuchli mo'l dalillar orqali Xudoning mavjudligining haqiqatligida ching turgan mutafakkirlardandir. U Xudoning mavjudligi haqidagi bayonida bunday deydi: O'z mavjudiyatim va o'zim bilan birga elib yurayotgan mutlaq mukammal mavjudiyat bo'lmish Alloh ideyasidan shunday xulosaga kelish mumkinki, Alloh mavjudiyatining isboti o'z-o'zidan tutib bo'lgan bir masala. Shaksizki, Allohning mavjudligi haqida e'tiqod bizda fitrat bo'lib tabiatlangan. Nazarimizni g'arb dunyosidan qaytarib sharqqa tikkanimizda islom aqidasi keng taralishdan avval bir qadar umumlashgan va keng rivojlangan buddizm tarixidagi umum reallik va keyingi islomlashish jarayoni qatorliqlarining atizmligidan dindorlikqa qaytish jarayoni bo'lmasdan,
diniy jihatdagi yangilanish va adashgan xato yo'ldan to'g'ri qaytib kelish. Bunday aytganda insoniy sog'lom tabiatga qaytib kelish jarayoni ekanligini ko'ramiz. Qur'on Karim mana bu xil tarixiy hodisani xulosalashga muhim ochqichdir. Qur'onning fitratga qaytib kelish chaqiriqi garchi keng ma'noda umumiy insoniyatga elib berilgan bo'lsa-mu, chaqiriqqa uning nozil bo'lgan davr e'tibori bilan qaragan vaqtimizda oyatdagi xitobning ko'p xudochilikni orqa ko'rinish qilgan buddist mushriklarga qartilganligi ma'lum. Halbuki buddistlardagi masala yaratquchini Allohni inkor qilish, fitratning birinchi asosi bo'lgan yaratquchni iqror qilish tabiatiga xilof qilish bo'lmagan. Balki ulardagi masala aqidaning javhiri va fitratning negizi bo'lgan Xudoning har tarafdan mukammalligiga chin tutmaslik, uning qudratini mutlaq va eng mukammal bilmasdan, uning bilan muomala qilishda oraga vosita qo'yish va uni Tangri maqomiga ko'tarib ulug'lash, Xudoning xudolik saltanatiga vositachilarni hamshira qilish, faqat xudolik qilinish keraklik amal va ibodatlarda o'zlari yaratquch deb tan oldigan Allohni qo'yib, ota-bobolari tomonidan meros qolgan an'anaga ular tarafidan o'ydirib chiqarilgan butlarga chuqunish bo'lgan edi. Mana bular fitrat va sab aqlning tarfiga yot va to'g'ri dinning taqozosiga xilof qilmishlar bo'lib, Qur'on Karim bu haqda shunday xabar beradi. Ey Muhammad, agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi, kunni va oyni kim bo'ysundirdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob beradi. Shunday turuqliq ular qandoqmi Allohga ibodat qilishdan bosh tortadi? Ankabut surasi 61-oyat. Agar sen ulardan bulutni yomg'ir tushirib, uning bilan o'lgan zaminni tirildirgan kim deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob beradi. Ankabut surasi 63-oyat. Ey Muhammad, agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob beradi. Luqman surasi 25-oyat. Ey Muhammad, agar ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratgan deb so'rasang, ular cho'qim Alloh yaratgan deydi. Zumar surasi 38-oyat. Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi deb so'rasang, ular albatta osmonlarni va zaminni g'olib, hammani bilguvchi Alloh yaratgan deydi. Zuhruf surasi 9-oyat. Agar sen ulardan o'zlarining kimning yaratganligini so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Shunday turuqliq ular qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketadi. Zuhruf surasi 87-oyat. Yuqorqi oyatlarda o'z davrining buddistlari bo'lmish ko'p xudolik dinidagi mushriklar ko'rsatilgan. Oyatlardagi mazmunlardan birdek ayni davrda payg'ambarning o'z qavmini da'vat qilishi, ularning Allohni yaratquchi va olimni bo'ysundirish ekanligini iqror qilmaydiganligi nuqtasini emasligini ko'rib olgan bo'ladi. Imom Ibn Kasir mundaq deydi: Ko'p sonli xalq yaratquchini iqror qiladi, ammo ular shunday turib Xudodan boshqani oralarida vositachi qilishadi. Bular ashu vositachilarni o'zlariga foyda olib keladi yoki o'zlarini Xudoga yaqin qiladi deb o'ylaydi. Imom Rag'ib al-Asfahani mundaq deydi: Fitrat insondagi yaratquchiga ishonish ma'rifatiga ega quvvat bo'lib, Qur'ondagi agar sen ulardan o'zlarining kimning yaratganligini so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob beradi degan oyatlarda buni ishorat qilingan. Imom Ibn Javziy mundaq deydi: Mazkur oyat Quraysh mushriklariga qatta pok keltirish bo'lib, ular Xudoning osmon va zaminning yaratquchisi ekanligini tan oladi. Ular shundaq tan olib turibmi Xudodan boshqa ibodat qilishadi. Imom Xozin mundaq deydi: Mushriklar hammaga qodir, hammani bilguchi va hikmatli Xudoning borligiga iqror edi. Yana kelib ko'pchilik xaloyiq bu masalada o'rtaq fikrda bo'lib, insoniy fitratmi buning to'g'riligiga guvohdir. Imom Qurtubiy mundaq deydi: Bu vaqtdagi oyat Allohni o'zlarining yaratuvchisi va barliq shaylarni yaratgan zot deb iqror qiladigan, ammo shundaq deb turibmi butlarga cho'qinadigan qavm mushriklar haqida nozil bo'lgan. Ko'rilishga bo'ldiki, ayni davr mushriklarda ko'rilgan masala Xudoning mavjudligiga tanish, uning qudratini inkor qilish bo'lmagan. Ulardagi masala Allohga sherik keltirish, ajdodlardan meros qolgan aqida xurofotliklariga aql ishlatmay yoki pokit izlab ko'rmay qog'lash, agishish, xudolik salohiyatni moddiy shaylarga ravo ko'rish, pokitsiz holda Xudo bilan o'zlari orasida vositalarni bekitib olish, butlarni o'zlari uchun himoyachi tangrilar, shafoatkorlar qilib tiklash bo'lgan edi. Qur'on bu haqda shunday xabarlarni berdi: Allohni qo'yib butlarni himoya qilib olganlar, bizning ularga cho'qinishimiz faqat ularning bizni Allohga yaqinlashtirish uchundir deydi. Zumar surasi 3-oyat. Ularga Alloh nozil qilgan hukmga, payg'ambar bayon qilgan hukmga amal qilinglar deyilsa, ularning ota-bobolari hech narsa bilmaydigan va hidoyat topmagan tursimi, ular ota-bobolarimizning dini bizga kifoya deydi. Maida surasi 1-4-oyat.
Ular Allah'ını koyup özlerine pay ziyan yetkizolmaydigan narsalarga cho'qinadi. Bu butlar Allah'ның dergahida bizga shafaat qiluvchilar deyishidi. Ey Muhammad, aytqinki, osmonlarda va zaminda bundaq narsaning borligini Alloh bilmay qapti deb buni Allohga aytib bermoqchimi? Alloh ularning sherik keltirgan narsalardan pokdir va yuksakdir. Yunus surasi 18-oyat. Mufassirlardan Imom Tabari mundaq deydi: Ularning Xudoga ishonganligidan maqsad, ularning Alloh bizni yaratgandir, jinimizni bizdan olg'uchimi, bizga jon bergishim Allohdir degan so'zlaridir. Ularning sherik keltirishi bo'lsa, iborat va iltijolarida yakkigani Allohga samimiy bo'lmay, uning sheriklarini iloh qilib belgilaganligini ko'rsatadi. Tafsir ahli oyatni mana mushu ravishda izohlab kelmoqda. Bu ma'nolar yana Ibn Abbos, Ikrima, Mujohid, Amir, Qatada, Ato va nurg'un mufassirlardan rivoyat qilingan. Tabiinlarning qatori mundaq deydi: Mushriklardan birasidan yaratquching kim deb so'ralsa, u darhol meni yaratquchi Allohdir deydi. U ashundoq deb turibmi, yana Allohga sherik keltiradi. Imom Faxruddin Razi mundaq deydi: Alloh taolo oyatlarda navoda payg'ambar ulardan tilga olingan ishlarni kimning idora qilganligi haqida savol qo'ysa, ularning Alloh deb javob berganligini bayon qildi. Bu aniqla oyatda xitob qilinayotganlarning Allohni tonigan va uni ixro qilganlar ekanligini ko'rsatadi. Yani shular butga ibodat qilgan va shunday qilsak, butlar bizni Allohga yaqinlashtiradi. Ular bizni Allohning dargohida shafaat qiladi degichilardir. Imom Ibn Kasir mundaq deydi: Ko'p sonli xalq garchi yaratuvchini iqro qiluvchilar bo'lsa-mu, ammo ular o'zlariga foyda olib keladi yoki bo'lmasa Allohga o'zini yaqinlashtirdi deb qarab olgan vositalarni sherik qilishadi. Qur'on xabarlarida Muhammad alayhissalomning chaqiriqi emas, balki har qaysi millat va xalqlarga avatilgan har qanday bir payg'ambarning oldi bilan qiladigan vazifalarimi yaratquchining mavjudiyatini ta'lim berish, isbotlash bo'lmasdan, balki shirkni tuzash, sog'lom aqlning taqozosi bo'lgan yaratgan va idora qilgan qudratli zotga bandichilik qilishdak insoniy fitratning taqozosi qaytish ekanligi ro'shan va keskin bayon qilingandir. Qur'on Karim Muhammad alayhissalomdan ilgari o'tgan payg'ambarlar ilib kelgan chaqiriqning nimani asos qilganligini xabar qilib shunday deydi: Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud bar haq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Anbiya surasi 25-oyat. Yuqorida o'rnak sifatida g'arb va sharq ahlida keng umumlashgan diniy yoki aqida yo'nalishlari bir qadar mashhur bo'lgan millat va xalqlarning Xudoning mavjudiyati masalasida uni ixro qilishdek o'rtoqligini izchil saqlab kelganligida tarixiy reallikni ko'rib o'tdik. Bu qadar ko'p sonliq va bu qadar to'xtovsiz davomlashgan izchil o'rtoqlik va udil kelishlarning avlod tilga ilinib kelishi, yana kelib ayni davr va yoki undan keyingilarning u asrlarda bu vaqtda o'z qanoatlarini tilga ilishlari hamda ularning bu masalani fitrat talbi bilan bevosita munosabatga ekanligini alohida qayd qilib o'tishlari buning biz ta'kidlab kelayotgan har bir insondagi fitrat o'rtoqlik ekanligini va buning o'z navbatida Allohning mavjudiyatiga shohid bo'lg'ich dalil ekanligini kuchlantirdi. Umuman aytganda, tarixiy amaliyotlar Xudoning mavjudiyatining zo'r ko'pchilik insoniyatning ongida mavjud ekanligini va umum insonlar to'pining Xudoga bo'lgan tabiiy talpinishni mayli to'g'ri yoki xato yo'sinda ishga oshirgan bo'lishidan qat'iy nazar, bu vaqtdagi ehtiyoj va zaruriyatni izchil qamdash va mukammallashtirishga urinib kelayotganligidek bir pokitlik yakuniga olib boradi. Mana bu inson tabiatida mavjud fitratning Allohning mavjudiyatini idrok qilish va tunish bilan tabiatlanganligiga qarata tarixning pokiti. Tarixiy pokit dinning insoniyat uchun zaruriyat ekanligini muayyanlashtirish bilan birga Allohga bo'lgan tashnoliqning inson vujudida yaralgan fitratdagi tabiiy tashnoliq ekanligini hamda uning inson o'zi yarata oladigan narsa emasligini uqtirib beradi. Shundaqla bu o'z navbatida fitratning Allohning mavjudiyatiga dalil bo'lishidek sog'lom aqliy yakunni o'ttirib chiqaradi. İnsanlarning iymon tarixi haqida so'z qilgan ekanmiz, bu yerda javoblab o'tish tegishli mundaq bir muhim savol turibdi. U bo'lsa-mu, agar Allohni tonish hamma insonda o'rtaq mavjud bo'lgan fitrat deb qaragan bo'lsak, tarix zo'r ko'pchilik insonlarning Xudoni tonish bilan ilohga bo'lgan talpinish va ehtiyojni to'yindirish bilan tabiatlanganligiga shohid bo'lganidek, u yana Xudoning mavjudligiga qarta inkor yo'lini tutqishlariga garchi oz bir qismi bo'lsa-mu shohid. Yani kelib zo'r ko'pchilik inson dindorlik va yaratquchini ixro qilish bilan bilinganidek, yana oz turkum insonlarning dinsizlik va atizmga moyil bo'lganligi bir amaliyat. Allohni tunish fitrati hammada o'rtaq degan ahvolda atizmlikning tarixda oz bo'lsa yuz berganligi, bo'lib o'tgan asrda shiddat bilan ko'payganligi va
Bugungi otizm sistemasining bir qism davlatlarning ma'rif sistemasiga qadar kengayganligi fitratning mavjudligini zidlamdi qandoq degan savoldir. Mazkur savolning javobi shuki, xudosizlik hodisalarining paydo bo'lganligi va yoki yamrag'anligi hech qachon bizning fitratning mavjudiyati haqidagi bayonlarimizni zidilmaydi, balki quvvatlaydi. Chunki dinsizlik va xudosizlik hodisalari kitobimizning muqaddimasida faktlar asosida muayyanlashtirganimizdek kelgundi bir hadisidir. Bu yerda bizning fitratning tabiati haqida e'tiqodlarimiz, fitratning Xudoni tanıydigan idrakki quvvatga ega ekanligi, uningda shundoq bir tabiatning borligi qatorliq bayonlarimizning hammasida uning sap holatidan burutadigan va uni o'zgartirib o'tishga sabab bo'ladigan har qanday muhit uchirmagan chog'dagi sog'lom holati maqsad qilingandir. Bir shayning xususiyati uning asl tabiati bo'lib, ammo uning joriy bo'lmasligi uning sap holatiga duch kelgan to'sqinlar bilan munosabat bo'ldiki, uning mavjudiyatini yo'q chiqara olmaydi. Asliga sirtdan duch kelgan tashqi to'sqinlar uchrashi va bu sababli shayning o'z xarakterini joriy qildira olmasligi uning aslining mavjudligini inkor qilganligini ko'rsatib bermaydi. Alayliq pichoqning tabiiy xarakterini kesish deb qarasak, uning kesish xususiyatida ekanligi, uning bir tarafida amaliy tajriba qilinish shart qilinmasligi bilan aloqasiz. U mayli amaliy jihatdan kessin yoki kesmasin, kesish pichoqning asl tabiatida bor. Ya'ni mayli u biror kishining uning besini ittirishi yoki biror kishining uningga urilishi turkisida real kesish faoliyati ilib borgan bo'lsin yoki u faqat ishlatilmay g'ilab ichida sandiq saqlab qo'yilsin, uning tabiatida kesish quvvatining bor bo'lishidek bu amaliyot o'zgarib qolmaydi. Pichoqning hunarvanning qo'lidan bitib chiqqan holatida uningda kesish tabiatining borligi shaksiz, ammo u navoda kesmas bo'lib qoldi desak, u chog'da masala uning tabiatida kesishadigan quvvatning yo'qligini zidilmasdan, balki bu dod besib ketish, tez ketish, tig'kordan chiqishdek, uning kesishdan iborat asli tabiat xarakterini ijro qilishga to'salg'i bo'layotgan bir qator sirtqi omillar sababli ekanligini o'ttirib chiqaradi. Fitratdagi idrokiy quvvat bilan uning o'z o'rnini joriy qildirish orasidagi munosabatmi ana shunga o'xshaydi. Insondagi asli tabiat bo'lsa, uning Allohning tonish va ma'rifatiga ega quvvatga sahib ekanligidir. Mazkur quvvat fitrat duch kelgan omillar sababli burutilgan yoki uning tabiiy talabi yetarsiz shaklda va yoki xato usulda qondirilgan ahvolda fitrat o'zining asl tabiatini joriy qildira olmasligi, hatto uning Xudoni inkor qilishdek pasiflikqa va yoki uningga sheriklarni to'plashdek oshqullikqa yuz tutishi muqarrar. Bu haqda davrimiz olimlaridan Imom Yusuf al-Qardaviy mundaq deydi: İnsan haqida tarixiy nuqtadan atrofli ko'zish elib borgan kishi insoniyat jamiyatining mayli u qaysi tavallikning odam bo'lsin, mayli u issiq yoki sovuq balvoq insonlar bo'lsin, mayli u oq yoki qora tanlik, ibtidoiy va yoki madaniy saviyadagi insonlar bo'lsin, boy yoki kambag'al, ishqilib qaysi tabiqaning bo'lsin, yoki u qadimgi asr yoki o'rta asr va yoki yangi zamon kishilaridan bo'lib ketsin, har qaysi iqlim va jamiyat kishilarining Allohni ma'lum bir tasavvur asosida tunib kelganligini ko'rib yetadi. U yana mundaq deydi: insoniyat to'pidagi barliq jamiyat kishilari bandilik qilishga va ulug'lab ko'tarishga tegishli bir Xudoning borligiga ishonib keldi. Ularki bu aqida ularning turmushi, ish faoliyati va har qaysi munosabat aloqalarida muhim ta'sir yaratgan edi. Ajiba, avlod davom bo'lib kelgan bu qadar insonlar to'pi safsati ustida birlik kelib oldimi? Shubhasizki insoniyatga tarix yakunlariga, muhimi aqlga hurmat yo'qolmagan kishining cho'qimki Xudoning mavjudligidan iborat bu buyuk haqiqatni kuchlantiruvchi ko'pchilik insonlar tarixiy birligiga hurmat qilishi lozim. Albatta, qisman insonlarning to'g'ridan qiyib ketishi yoki ularning ko'p sonliqining xudolik maqomini tushunishda adishib ketishi Allohning mavjudiyatidagi bir haqiqatni zidilmaydi, balki kuchlantirdi. Chunki bundaq bo'lishimi shu insonlarning ilohga bo'lgan his tuyg'ularining shiddatlanishiga bir turlik oshqullikdan kelib chiqqan. Natijada ular o'zlari nazarida Xudoning tajalli bo'lganlik ifodasi deb qarab olgan va yoki Xudoga nisbatan simvol deb bilgan va yoki Xudoning tarafidan tushgan biror ilohiylikning nishonasi deb qarab olgan va yoki shuning o'xshagan biror xiyol sababidan ulug' bilib olgan narsalarga Xudoning sifatlaridan nurg'unlarni ham bahra qilishgan edi. Şunumlu peygamberlerinin vazifesi muşkul adışını toğırlaş, imanını tüzeş ve onu kök tanrıçılıktak burumlanış ve hurabatlıklardan saplaştırış bulgan. Demisimi, tarixten beri insanların zaman fitrattan çetinep turganlığı bir ameliyat. Şunakla her qaysi din ve millet katılımındaki bilim ve parasat yeteşkilerinin bu xil bölünüş hadisi qarata tüzüş berişige urinib kelganligi ve kelivatqanligi bir ameliyat. Tarix ve bugün kadar zor köpçülük insanlar topunun
o'zaro diniy va madaniy farqlarga, o'xshamagan kultur va saviya sapoga ega bo'lishlariga qaramay, Xudoning mavjudligidan iborat bo'lib, fitrat chaqirig'iga ovoz qo'shishda birlik kelayotganligining o'zila Allohning mavjudligiga bo'lgan idroki qudratning inson fitratida eng muhim insoniy qimmat ekanligini ko'rsatib beradi. Shuni muayyanlashtirish kerakki, tarixda intayin osonni tashkil qilgan atizm ideyalarining kunimizda ko'lamlashishini tushunib yetishda ashxil ko'lamlashishga sabab bo'lgan, jumladan yaqinqi asrlarda bo'lib o'tgan ijtimoiy muhit va siyosiy omillardagi inqilob xarakterlik tarixiy o'zgarishlarni nazarga olmay bo'lmaydi. Bundoq deyishimiz, dinsizlikning bu darajada yamrishi yana bir uchum xudosizlarning tashviqot kuchi va boshqa siyosiy kuchlar ta'sirida oz nisbatdan ko'payishga qarab ilgirlashga qarata elib borgan dinsizlashtirish va xudosizlashtirish harakatlariga cheshiq bo'lib, bu fitratni bulg'uvchi atmosferaning shu muhit insonlarga naqadar ig'ir ta'sirlarni ilib kelganligini ko'rsatib beradi. Kunimizdagi xudosizlik ideologiyasidagi hokimiyatlarning barliq kelishi, xudosizlashtirish ma'rif sahnasining siyosiy kuchlar tomonidan qo'llashga erishishi va turli falsafaviy va adabiy qiliblarda xudosizlashni ilgari suradigan iqlimlarning ko'plab maydonga kelishi qatorliq fitratga kelayotgan qirislarning o'tmishdagi qaraganda yaqin davrlarda necha bo'ldi kuchayganligiga shohiddir. Garchi xudosizlar dindorlar qarshisida xudo ko'payayotgandek xudosizlash hadisi tarixdagi nisbatan go'yo zo'r ko'lam egallayotgandek ko'rinsa-mu, nisbat jihatdan yanada xudoning mavjudligini idrok qilib, uni ixtiro qilib kelayotgan umum insonlar to'pi qarshisida dinsiz va xudosizlar to'pining oz sonliq bo'lish darajasidan olqiyolmaganligi ko'z oldimizga reallik bo'lib turmoqda. Albatta, xudosizlik hodisi oldingi bir qancha asrda shiddat bilan ortgan bo'lsa, kunimizda bu xil shiddatli ortish izchil holda ojizlashib qarab ilgarilamoqda. G'arb dunyosining akademik tadqiqotchilaridan doktor Umar al-Faruqning bu vaqtdagi so'zlari so'zimizni quvvatlaydi. U bu vaqtda mundoq deydi: Din va axloq ensiklopediyasida tarixdagi millat xalqlarda xudosizlik ideyasining maxsus iqim bo'lib o'tirib chiqishining bakmi oz ko'rilgan hadis ekanligi qayd qilinadi. Ammo bu xil ozliq tarixdagi solishtirganda 20-asrda aslangandek. Chunki xudosizlik hadisi 18 va 19 asrlarda g'arbdagi muhim ideyaviy iqim qatoridan o'rin olgan va 20-asr kirishi bilan ilgirkidimi bek kuchib ketgan edi. Toki 20-asrning oxirgi yarmi tugash bosqichiga kirishi bilan atizmlashish ozishga qarab mangdi. Din bo'lsa yangiboshdan jonlanishga boshladi. Hozirgi zamon tarixchilaridan professor James C. Turner bundoq deydi: 1789-yilda yuz bergan Fransiya inqilobidan burun Yevropa va Amerikada nomdor ateistlar soni 10 bilan 20 orasida edi. Xudoga ishonmaslik hadisi birdilla qabul qilg'ili bo'ladigan ishlarga aylanishga boshladi. Bara-bara Xudoga ishonmaslik go'yo tortish kuchining haqiqatligiga ishonmaslikdek tuyuladigan holat paydo bo'lishga boshladi. Bugungi zamon mashhur psixologiya olimi Paul C. Vitters bundoq deydi: Darvaqa bugungi kunda satanat surayotgan xudosizlar sanoqli qolmoqda. Ularning tashviqotlarimi bargancha quruq daston va yoki quturtish tusini ilib qelyapti. Xudoni rad qilish ideyasining olqishlanishi tuvallab ketdi. Umum jamiyat atizm tashabbuslariga oid deydigan yerga kelibmi qoldi. Reallik shuni ko'rsatmoqdaki, navbatda nurg'un jihatlarda bo'libmi ilm-fan, san'at, tashviqot va ma'arif muassasalari hukm surayotgan bu davrda Xudoga ishonish kayfiyati texnik kuchli tavranish va zilzila paydo qilyapti. Dinning paydo bo'lishi Xudoni manba qilganidek, fitratning manbasi Xudodir. Dinni yaratgan Xudo uni quchoqlaydigan va istaydigan fitratni yaratgandir. Dinlar duch kelgan o'zgarishlar uning sofligining buzilishiga ta'sir ko'rsatgan omillarga munosib bo'lganidek, fitratning sof tabiatining bulg'anishi, o'zgarib ketishi uning asli tabiatiga ta'sir qilgan bir qator omillarga munosabatlik. Sog'lomlikni yo'qotgan din Xudo bilan bo'lgan aloqani buzsa, sofligi va suzuklikni yo'qotgan fitrat Xudo bilan inson orasini uzil-kesil qilib tashlaydi. Hatto bu insonlik tabiatining darajasi insonlikdan chiqishini, insoniy qimmatlarga dushman bo'lishdek salbiy oqibatlarni keltirib chiqaradi. Kunimizda mavjud bo'layotgan bir qism atizmlik dunyo qarashiga ega hokimiyatlarning xudogo'ylik fitratini emas, balki fitrat tarkibidagi boshqa normal odamiy qimmatlarni asabiylarcha dafsanda qilishi, qarshi turishi, intayin radikal, chakana va qabih shakllarda dindor xalqlarning turli vositalar bilan dinni yaroqlashtirishga urinishi, dinsizlik va xudosizlikni ularga majbur qilib tingish qatorliqlar ana shu tadrijiylashgan salbiy oqibatlarning ifodasidir. Shunga deymizki, ko'pchilik insoniyatning tarixiy tajribalari xudolik tabiatining mavjudligini isbotlagan bo'lsa, bir qism xudosiz tabiatlarning paydo bo'lishi fitratning mavjudiyatini zidlamasdan, balki uning asos va asl narsa ekanligini kuchlantiradi.
Fitratning asli xarakterida bo'lmagan tashqi omillarning sog'lom fitratni o'zgartiradiganligi hamda fitrat tabiatining burmilinishini keltirib chiqaradiganligi buning eng ro'shan faktlardandir. İnsanlarning ta'lim tarbiyasi va olgan ma'arif tarbiyasining har xil bo'lishi o'xshamagan muhit ta'sirida kishilarning ong saviya va xarakter jihatdan farqli bo'lganligidek real hayot haqiqatlari inson tabiatining tamoman o'zgarish qabul qilganligining amaliy faktidir. Xudosizlarning o'tmishga osonlik holatdan ko'lam jihatdan ilgirkidimi ko'p sonni egallaganligi mutlaq jihatdan ularning ko'pchilik insonlar to'pini besib tushadigan holat ko'pligidan darak bermaydi. Faqat son jihatdan ko'payganligini ko'rsatadi xolos. Bu yanada zo'r insonlar to'pining fitratning asosiy talablaridan biri bo'lgan Xudoning mavjudini ixro qilib kelganidek reallikni buzolmaydi. Balki masalaning fitratni bulg'aydigan omillarning ko'payganligidan xudosizlikni keltirib chiqaradigan, banda bilan xudo tirishga aloqani butunlay to'sib qo'yadigan har turli muhit va omillarning ko'payishining va ta'sirining zo'rayishining natijasi ekanligini ko'rsatadi. Bismillahirrohmanirrohim. İslam aqida ensiklopediyasi 1-tom yagona yaratquchi. 656-bet fitratning o'zgarishga ta'sir ko'rsatgan omillar. Fitratning o'zgarishga ta'sir ko'rsatgan omillarga kelsak, omillar qadimda bir nechta turlik bo'lgan bo'lsa, kunimizda bu xil omillar sanab tugatgisi ko'paymoqda. Davrning moddiy taraqqiyoti kunsayin ilgirilishi, sharoit va boshqa taraflarda ranglar va ko'p xil bo'lishiga ergishib, sabab omillarning ko'payib bormoqda. Bugungi zaman xudosizlik dunyo qarshiga turtki bo'lib o'tgan omillarning hammani birma-bir tilga olish temining mo'ljallangan tarafdan eshib ketishiga sabab bo'lganligi va mazmunining chetilish doirasining bakmi kengri bo'lganligini nazarda tutib, bu xususda umum bo'lgan bir qancha omillarni tilga olib o'tamiz. Birinchi, oila muhiti. Muhit omili fitratga bevosita ta'sir olib kelguvchi omillardan hisoblanadi. Bo'libmi, oila muhiti insonning xarakter yetildirishi va sog'lom psixika yetildirishda muhim rol o'ynaydi. Qadimkilar aytgandek, inson muhitning samarasidir. Oila muhitining qanchalik sog'lom ilgilishi kishilik xarakter, psixik holat va aqliy sohaning qaysi darajada sog'lom etilishi va taraqqiy qilishiga ta'sir ko'rsatadi. Sayyidist kelgan sog'lom fitrat bilan to'lgan bu vaqtning ota-ona ta'sirida farqli din ahliga aylanib cho'ng bo'lganligi haqidagi mazmunlarda mushkul nuqta ishorat qiladi. Nachar oila muhiti kishida xudo haqida sog'lom tasavvur va to'g'ri tonish bo'lmasligiga ta'sir ko'rsatadi. Bo'libmi, oila muhiti kishining farqli diniy tavalliklar asosida o'sib yetilishida ajallik ta'sirchanlik ega. Ana shuningdek, kishining dindor tabiatdan yoki xudoni tunishdek sog'lom insoniy tabiatdan chetlashdimi, oila muhitining ta'siri intayin chonqur. Bugungi davrda otizmlik hodisi bir ilmiy mavqe bo'lmaslik hamda ilmiy mavqe ustidan e'tibor qilinmaslik holatidan tuvallab, psixologlarning tadqiq qilish va davolash obyektiga aylanib qolmoqda. Bu xususda mashhur psixologiya olimi Paul Vitizning Otizm psixologiyasi nomli asari jonliq o'rnak bo'lib, asarda yaqinqi asr tarixida otizmlik dunyoqarashining umumlashishida zo'r ta'sirga ega mashhurlarning oila muhitidagi ularning bolalik dunyosiga kelishmaslik va har xil fojialarning angliq va yoki ongsiz shaklda ularning keyingi turmushda otizmlik dunyoqarashiga moyil bo'lishga qanday muhit hozirlab berganligi hamda ularda xudoga nisbatan isyonkor pozitsiya shakllanishida qanday rollarni o'ynaganligi va buning turtki bo'lgan omillarning nimalar ekanligi psixik nuqtadan ko'rsatilib tahlil qilingan. Bu bir psixologiya olim bo'lish bilan ilib borgan tadqiqot va analizlar orqali otizmning nachar oila muhit ta'sirida o'zlashishining sizligi bu xil hodisning shaxsdagi o'zlik va ruhiy taraqqiyotga zo'r darajada ta'sir ko'rsatganligi muayyanlashtirilib, otizmlikning ma'lum ma'nodin aytganda psixiklik masala ekanligi ilgari surilgan. Yig'ib aytganda, fitratning o'z rolini joriy qildirolmas holatga kelishiga ta'sir ko'rsatgan eng muhim omilning oila muhiti ekanligi umuman bu soatga olimlar aro qarash bo'yicha hosil qilgan masaladir. Ikkinchi, ma'arif tarbiyasi. Bilish va ma'rifatlanish orqali fitrat haqiqatlarining aqliy va ilmiy yuksakligiga ko'tarilganligi, o'z navbatida bilim ma'rifat asosida shaylarga qarata ishonch va bilib yetgan narsalarga qarata e'tiqod shakllanganligi bir amaliyot. Fitratga zid ideologiya asosiga ega ma'rifning keng umumlashimi fitratning tabiiy xarakteriga ta'sir ko'rsatadigan omillardandir. Yana kelib bu bir qancha asr mobaynida ma'rifni dindan xolilashtirish, faqat fan bilimlari sohasida ilmda qarash hodisi yarashalish xarakterini oldi. Buningga ergashib sog'lom fitratni quvvatlaydigan ma'arif sistemasining umumlashmasligi, aksincha materialistik dunyoqarash yetildirish maqsad qilingan ma'arif sistemasining keng umumlashi avlodlardagi fitrat quvvatining qadrlanishini, uning sof holatga harakat kuchining aktivsiz holatga o'tishini izlashtirdi.
Növbətdə atizmning kishilik va jamiyat hayotida paydo qilayotgan salbiy oqibatlarni yillab boshdan kechirish, tajriba qilib yashash natijasida to'nib olgan achchiq saboqlarga duch kelgan bugungi ilg'or jamiyatlar yangidan fitrat chaqiriqqa ovoz qo'shish, suzuk tabiatga qaytish kerakligini tunib yetmoqda. Bugungi kunda g'arbda yoki sharqda bo'lsin dinshunoslar, axloqshunoslar va psixologlar bo'lib, har soha ilmiy mutaxassislar aqliy va ilmiy dalillar yordamida Xudoni tunish va fitratga qaytish chaqiriqi ilib beryapti. Gerçi o'tirda aqliy va ilmiy jihatdan atizmchilarning tegi mohiyatini ichib tashlash keng qanot yeyotgan bir holat hukm surayotgan bo'lsa-mu, xudosizlashtirishni asos nishon qilgan bir qism mustabid hokimiyatlar yanada ma'arifning inson tarbiyalash, kishilik xarakter va dunyoqarash qurib chiqish jihatlarida kuchli vosita bo'lganligidan foydalanib, dinsizlik va xudosizlikni keng umumlashtirish harakati qo'zg'ab kelmoqda. 3. Nuqul moddaga cho'qinish. Inson nuqul moddiy qonuniyatga yaqinlikchi emas. U tan va ruhdan iborat farqli ikki gavdaning birikmasi. Har ikki gavdaning sog'lomlik uchun ehtiyojlarining o'z o'rnining qamdilishi zarur. İnsanın jismoniy va fizikalik qurilmasining moddiy olamning bir juz'isi bo'lishi, uning moddiy olamga bog'lanib, uning ta'siriga uchrab turishini ta'minlagandir. Uning ikkinchi gavdasining ruh bo'lishi bo'lsa, uning moddiylikdan olqigan bir tabiatga ega ekanligini ko'rsatadi. Shunga insondagi ong va uningdagi erkin iroda qatorli holatlar mazkur ruhning amaliy ifodalari hisoblanadi. Ma'lumki, bugungi davr moddiy taraqqiyot yuqori pallaga yetgan, moddiy turmush saviyasi tarixdan farqli yuqori ko'tarilgan bir davr. Moddiy taraqqiyotning qaltisi va jazbdor holati kishilarning o'ziga tortishga ergishib, barbar va shaylarga bo'lgan qimmat qarashda moddiy o'lchamni asos qilish urinish bordi. Qimmat qarashning moddiy qiyofasi tabiiyla insonlarning ma'naviy dunyosini taxmiyatlashni tezlashtirdi. Ulardagi kishilik hayot qarashi, baxt saodat tushunchasi va ma'naviy ehtiyojga bo'lgan maydondagi o'zgarishlar, farqli dunyo qarashlar o'rtaga chiqdi. Bo'libmi buning ichida muhitning, ma'arifning, yashayotgan turmush ehtiyojlarining moddiylik bilan giralishishi, hayotning xushalligini qo'lga keltirishda moddiy qaynog'ga g'arq bo'lib ketishi, kishilik ongning moddiylik ko'nikish, uningga beqinish nisbatini zo'raytib etdi. Bu xil nuqul moddiy to'yinish tabiiy ravishda inson fitratida belgilik tang'moqsizlikni keltirib chiqargan bo'lib, chekdan oshgan moddiy farog'at va ehtiyojdan o'lgan moddiy to'yinishlar bir turlik moddiy parastlikni maydonga keltirdi. Fitrat nuri o'chgan vujudlarda aql emas, havo havas hukm surdi. Nuqul moddiylik tutqun bo'lish va uning asriga aylanish birda ma'naviy ehtiyojni butunlay ayrilib qo'ysak fojiani tug'dirsa, birda ma'naviy ehtiyojni xato yo'lini to'yindirishdek oshqullikqa ilib boradi. Tarixdagi shakli o'zgargan dinlarning ko'plab maydonga kelishi, aslidagi bir dinning bir qanchadan bo'linib ketishi va yoki bir dinning zamonma-zamon har xil o'zgarishlarga duch kelishi bo'libmi dinlardagi xudoni chiqqan bir moddiy simvolga bog'lashga urinish hodislari ana shu fitrat tang'sizligining va moddiy oshqullikning ro'shan ifodasi bo'lib kelgan edi. Darvaqa moddaga butunlay taslim bo'lish, chanqigan ma'naviy bo'shliqni chekdan oshgan materializmlik ideyalar orqali to'ldirmoqchi bo'lish, qisqasi butunsizlik insoniy tabiatni moddiylikning chakra qilib tashlash, oqibat xudosizlashdek ma'naviy vaboning paydo bo'lishi uchun yaratılgan edi. Günümüzde moddiy taraqqiyot avjiga ko'tarilgan ellar va buningga har jihatdan taqlidiy asosda ilgirlashni ko'zlayotgan jamiyatlarda moddiylik shunchalik chekdan oshdiki, uning turtkisida shaylarga nuqul moddiy ko'z bilan qarash, shaylar qimmatiga nuqul moddiy o'lcham qo'llanish, shundaqla moddiy xususiyati bo'lmagan mavjudiyatning bo'lishini aqlga ravo ko'rmaslik, faqatla sezgurlar va yoki moddiy tasavvuri anqirib ketishdan va uning shakli ish berishdan ajiz kelganlik uchun rad qilish va mutlaq inkor qilish pozitsiyasi umumlashib qarab ilgirlamoqda. Mana bularning hammasi materializmlik dunyo qarashining insonning ong tasavvurini o'ziga ram qilib olishi, ta'siri yoki kontrol ostiga olib olishi qatorliqlar bilan munosabat bo'lib, bu nuqtadan chekdan oshgan moddiylikqa beqinish istikining kuchayishimi insonning fitrat tabiatiga va ong tasavvur faoliyatiga ta'sir ko'rsatgan muhim omillardandir. 4. Taqlidchilik va chekdan oshgan mabdullik. Bu yerdagi taqlidchilikdan maqsad kishilik xarakterining ojizligidan va mustaqil tafakkur iqtidoridan mahrum bo'lishdan va yoki aqliy tafakkurga bo'lgan o'rinliqdan kelib chiqadigan salbiy ofatlarni ko'rsatadi. O'z aqlini birovning aqliga ko'ra ishlatish va yoki o'z aqlini birovning aqliga tamom topshirib o'tishni bir turlik ruhiy taslimchilik, xarakter qulluqi deyishga bo'ladi. Chunki bu xil ahvol kishini odamiylik jihatlarda o'ziga xos bo'lgan tabiiy xarakterdan ayirib tashlash bilan birga fitrat talablarining ojizlashishini, tayanchsiz va yetim qilishini, insondagi fitratga yaralgan erkin iroda yo'li asosida xizmat qiluvchi tabiiy yetaklash kuchining bekor bo'lib ketishini keltirib chiqaradi. Mana bu xil kashilar ayni davr ko'p xudolik dillarida ro'shan gavdalangan. Masalan, Qur'on Karim bu xil taslimchilikni orqa ko'rinish qilgan taqlidchilik xohishini kuchli ayblagan edi.
Qur'on bu haqda mundaq deydi: "Har qachon mushriklarga Allah nazil qilgan narsaga ergishinglar deyilsa, ular yo'q, ota-bobolarimizdan qolgan narsaga ergishimiz deyishidi. Ota-bobolari hech narsani tushunmagan va to'g'ri yo'lda bo'lmagan tursa, yana shularga ergishamdi? Kafirlarni hidoyat da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay tavushni va nidoni anglaydigan chahorpaylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Kafirlar ba'yni gastur, gachidur, ko'rdur. Shunga ular tushunmaydi." Baqara surasi 170-171 oyatlar. Darvaqa insonda uning anglagan yoki bilganlarining to'g'ri yoki xato ekanligi ustida o'ylanishi, aniqlashi va to'g'rini ko'rib yetishi hamda to'g'ri bo'lganini tasdiqlash uchun vazifalangan sezgir a'zolar, aql va qalb qatorliqlar bor. Shundoq turib, uning taqlid yo'lini tanlab, o'zining asli fitratidan yotlishi go'yo uning tilsiz va aqlsiz jonliqlardan farqi yo'qligini tan olganligidek bir vaziyatni o'ttirib chiqaradi. Bundan boshqa aqliy tafakkurdagi tezlik, ruhiy jihatdagi ochliq qatorliq omillarmi taqlidchilikning o'ng'ayli sinib kirishini tezlashtirib o'tadi. Bu yerda taqlidchilikka tangdosh va uning bilan yonma-yon turish orqali fitratning kuchini ojiz o'ringa tushirib qo'yadigan yana bir omil bor. U bo'lsa-mu chekdan oshgan mabtullikdir. Chekdan oshgan mabtullik qorilarcha taqliddan paydo bo'lgan benormal holatdir. Shunga chekdan oshgan mabtullik ma'lum jihatdan cho'qinish elishdan saqlanadigan taqlid bilan o'xshash sab tutmay qolgan emas. Mahiyatdan qaraganda vaqtdimi chekdan oshgan mabtullik va qorilarcha taqlidchilik bir shayning ikki yuziga o'xshab ketadi. Davrimizda dinsizlik sotsasi ojiz o'ringa tushib qolgan bo'lishiga qaramay, buning o'tgan asrning dastlabki vaqtlaridagi ko'lamli soatni asliga keltirish, hatto buni jamiyatga keng bozor topqizish uchun har turli moddiy va ma'naviy tashviqot usullari ijod qilinishini to'xtagani yo'q. Bu xil qanot yaydirish urinishi bir turkum radikal kuchlar tomonidan asabiy ideologiya oldiga kirgan bo'lib, bu xil harakatlar Osiyo qit'asidagi bir qism hokimiyat kuchlarining siyosiy manfaatining foydasi uchun xizmat qilib bermoqda. Bo'libmi atizm mediasidagi nupuzli ilm-fan olimlarining materialistik qarashlari, shunaqla falsafiy yoki adabiy jihatdan yuqori nupuzga ega bir qism mashhur shaxslarning materialistik fikr qarashlari qatorliqlar atizmning tashviqotini yanada jalbkor holatga olib kelishning vasf qilinmoqda. Yana buningga yondashib fikr erkinligi niqobi ostida xudosizlashtirishning dastlabki qadam bo'lgan dinga doir mantiqsiz va ilmiylikka zid shubhalarni avvalmarsliq tashlash, ilm egillari ara o'rtoqlashish va munozara qilish kerakli masalalarni avvalmarsida gumoniy tuyg'ular kuchaysin uchun yeyib tashlash ahvollari yuz bermoqda. Mana bu xil tashviqot va qaymoqtirish tusini olgan shubha tug'diruvchi mavzular tabiiyki tafakkur tez, bilim asosi tuvan kishilarni o'zi maftun qilsa, atizmlikni ixtiyor qilgan mashhurlarga ziyoda maftun qilishlar ro'shan holda taqlidchilikni va ro'yi taslimchilikni keltirib chiqaradi. Shunga bu xil turdagi taqlidchilik va ziyoda maftun bo'lishlar tabiiyla kishining farosat ko'zini itib tashlab, fitratining chaqiriqiga quloq solmas, uning aydakchiligini e'tirof qilmas holga keladi. Hatto bu uni shunday holatga olib keladiki, uning nazarida moddiy mavjudiyati bo'lmagan hamma narsa yo'qning o'rnida bo'ladi. Kishilik axloqiy prinsiplar, odamiy qiymatlar uchun rioya qilishga kelsak, uningga arzimaydigan, qimmatsiz va arzimas bilingan bo'lib qoladi. Hatto u vujudida ruhning, fitratdan iborat insoniy xoslikning bo'lishiga gumonsiraydigan, ishonmaydigan holga keladi. Ruhiy va aqliy jihatdagi tutqunlik insonni ana shunday fojialarga boshlab qolmasdan, uni yana vijdoniy jihatdan namrat va shafqatsiz bir jonivorga aylantirib qo'ydi. Mana bular taqlidchilikni fitratning tabiiy ehtiyojiga to'sqin omillar deyishimiz sabablardir. Yuqorqilar davrimiz insonlarning tashqi faoliyatiga, ong saviyasiga va idrokiy quvvatiga ta'sir ko'rsatishi bir qadar kuchli bo'lgan, shunaqla fitrat bilan to'g'ri tafakkurni o'tirishga bog'ini uzib tashlag'uchi, fitratning tajalli etishini to'sib, uni aktiv holatni aktivsiz holatga keltiruvchi omillardir. Shuni eskartmay bo'lmaydiki, fitratning iymon, idrok, aqliy asos qatorliq xususiyatlarga ega ekanligi ilgari surilgan mazmunlarning hammasida uning yuqorqidek salbiy omillar ta'siriga uchirmagan chog'dagi sog'lom va suzuk holati maqsad qilingandir. Fitrat ana shu salbiy omillar ta'siridan salomat qilgan holatda har bir fitrat egasining Xudoni iqror qilganligi muqarrar va shubhasizdir. 3. Talpinish va sig'inish tabiati. Qudratli bir kuch tarafga intilish va uning talpinish hissiyoti umum insonlardagi o'rtaq xarakter hisoblanadi. Mazkur xarakter amaliyotda fitratning Xudoning mavjudiyatining aqliy asos tiklashiga rol o'ynaydigan turtkilarning biri. Fitrat quvvati uning tabiatini to'sqichi tashqi muhit ta'siriga uchrash bilan arzlab manganidek, sog'lom tarbiya, to'g'ri bilim, ma'rifat va suzuk muhit qatorliq uni oziqlantiruvchi, yashartuvchi omillar ta'sirida kuchayib va mukammallanib mangadi. Bu jihatdan fitrat go'yo supsuzuk aynakka o'xshaydi. Aynak faqat suzuk bo'lgandala qarshilikni aynan ko'rsatib bera oladi.
Navada u asralmagan, qo'dalmagan, tarvishlanmagan ahvolda uningga chang to'zon qo'nishi, tog' tushishi va barbara kengib aynakli ko'rilni o'tilmasligi aniq. Allohning mavjudligiga doir aqliy va ilmiy dalillarmi bu nuqtadan fitratni suzuk holatiga qaytarib kelgucha, yana bir nuqtadan uning dog' qo'nishining oldini oluvchi omillar jumlasidandir. Fitratning mavjudligini isbotlovchi, shundaqla uning mavjudligining Allohning mavjudligining dalili ekanligini muayyanlashtiruvchi kuchli asoslardan biri insondagi yaratquchi bo'lgan talpinish va uning sig'inish tabiatidir. Ma'lumki, inson hayoti turli shirin, go'zal aslimlarga ega. Shundaqla u talaydigan agir-to'qayliqlar, davolg'ishlarni boshdan kechirdi. Bu jihatdan insonning bevosita ruhiy dunyosiga ta'sir ko'rsatgan jarayonlar bo'lib, faqatla Xudoning mavjudligi bo'lgan cho'nqur ishonchlar butkul hayotiy kechirishlarni ma'niga, g'oyaga ega qiladi. İnsan hayatı bo'yicha qo'lga keltirishni orzu qiladigan haqiqiy xushalliq bo'lsin yoki eng qiyin paytlarda iltijo qiladigan va qildirishni kutadigan nijotkori bo'lsin, hammasi faqat va faqat fitratning Allohga yaqinlik izlash va uning yetish va faqat uning bilan mukammallik tepishlik ehtiyojning inson faoliyatiga har turli ifodalari deyishga bo'ladi. Xuddi Imom Ibn Qayyim al-Jawziy aytgandek, inson qalbi shundoq bir parakandishlikka duchor bo'ladiki, uni faqat Allohga yuzni tartibga soladi. Uni shundoq bir dahshat qoplaydi-ki, faqat Xudoga tevinishla uni rohatlatadi. Uningda shundoq bir dard bo'ladi-ki, faqat Allohni tunish va uning samimiy bo'lishla uning darmoni bo'ladi. U shundoq bir ikkilanishga mubtado bo'ladi-ki, faqat Allohga bog'lanish va uning sig'inish uni tinchlantiradi. Uningda shundoq bir hasrat yoqillaydi-ki, faqatla uningga Allohning amriga rozi bo'lish, hukmiga itoat bildirish va Alloh huzuriga chiqqan qadar sabr toqat keltirish malham bo'ladi. Uningda shundoq bir bo'shliq borki, faqat Alloh sevgisi, Allohga bo'lgan sig'inish, zikri davom va samimiy ixlosla uning o'rnini to'ldirdi. U shundoq bir bo'shliqki, Allohdan boshqa dunyoga hech narsa uning o'rnini to'ldira olmaydi. Bilish kerakki, fitrat eng qiyin mezgilda Xudoga iznish bilan xususiyatlangan. Bu xususiyat inson eng ig'ir kun qolgan, chiqish yo'li har tarafdan uning uchun itilgan chog'i o'tirib chiqadigan bo'lib, bunday paytda inson eng oxirgi umidi ustida butun diqqati bilan g'oyibona bir qudratli kuchning qutuldirishini, nijotlikqa erishtirishni iltijolik bilan orzulaydi. Bu xil holat nuqul musulmon qalb egallarida yuz bermasdan, balki chin ko'ngildan Xudodan iborat yaratquchining borligiga ishongan har qanday bir din va e'tiqod ahlidan yuz berib turadi. Albatta, Xudoga ishongan har bir insonda nuqul atrofdan umid kesilgan ahvollarda emas, aksicha hayotidagi har ishda Xudoga bo'lgan sig'inish, uningga muofiqatkorligidan, rahmatidan umidlanish holatlari kam bo'lmaydi. Ammo biz ko'z tutayotgan masala fitratning o'rnini olishga uringan barliq narsalar insonni tashlab ketgan, faqat va faqat u bilan inson yolg'iz qolgan daqiqalarda uning birdilla inson tilida so'zga kelishi, eng pinhon chog'larda ko'ngilning eng chunqur qadridan eng ulug' va yuksak bir qudrat kuchga sig'inib aytilgan iltijolarning chiqishidir. Bu hol mayli hayoti Xudoga o'zini atab yashagan birida bo'lsin, yoki uningga tenib yashagan birida bo'lsin, va yoki Xudoga qarshi jang e'lon qilib yashagan birida bo'lsin, yoki bir necha tangriga tang ishlab yashagan birida bo'lsin, o'xshash. Qur'on insondagi bu xil tabiatni bayon qilib bunday deydi: insonga biror ziyon zahmat yetsa, u Parvardigoriga o'zlangan holda duo qiladi. Ondan Alloh u o'z fazlidan uningga ne'mat ato qilgan chog'da ilgari Allohga ziyon zahmatni ko'tarib to'g'rilik qilgan duosini unutib ketadi. Yunus surasi 8-oyat. Insonga biror musibat yetsa, bizga iltijo qiladi. Ondan uningga marhamat qilib biror ne'matimizni ato qilsak, u bu ne'mat men o'z ilmimdan keldi deydi. Unday emas. Balki u bir sinoqdir, lekin ularning ko'pinchisi buni bilmaydi. Zumar surasi 49-oyat. Alloh sizlarni quruqlikda, dengizda safar qildiradi. Sizlar o'tirgan kema mayin shamolda menayotgan va bu shamoldan ular xushlanayotgan chog'da birdilla bo'ron chiqib, ular taraf-tarafdan ko'tarilayotgan dengiz to'lqinlari ichida qoladi. Kemadagilar o'zining halokat qorshog'i qolganligiga ko'z yetib, "Ey Alloh, agar sen bizni bundan qutqizsang, biz chuqum senga shukr qilatdik" deb chin ko'ngli bilan Allohga duo qiladi. Yunus surasi 22 va 23-oyatlar. Dengizda ularni tog'dak to'lqinlar urib olgan chog'da ular chin ko'ngildan Allohga iltijo qiladi. Luqman surasi 32-oyat. Ular kemaga chiqqan chog'da g'arq bo'lishdan qo'rqib Allohga chin ixlos bilan iltijo qiladi. Alloh ularni aman eson quruqlikka chiqargan chog'da bo'lsa, shu aman Allohga sherik keltiradi. Ankabut surasi 65-oyat. Imom Qurtubiy mundaq deydi: yuqorqi oyat insonlarning qiyin ahvolda qolgan chog'da Allohga qaytish bilan tabiatlanganligini ko'rsatadi.
Bu oyatda yana shiddatli paytlarda Allohga iltijo qilishning barliq sabab-choralarini umidini uzib, faqatla yegona Allohga iltijo qilganlik uchun garchi u Xudoga tanigan biri bo'lgan taqdirdami, uning iltijosining qabul bo'lganligiga dalil bor. Yuqorqi oyatlarda misol tariqasida dengiz safari ko'proq tilga olindi. Ma'lumki, qiyin paytlar insonni silkitadi, ichki quvvatlarni uyg'otib, masalaga jismoniy va ruhiy jihatdan yuzlanishga qistaydi. Oyatda dengizning tilga olinishi insonning qutulish va chora qilishga imkoni qat'iy bo'lmagan, faqat ashu shiddatli to'lqin, bo'ron chaqinning to'xtashiga chora qiluvchi kuchdan boshqa yo'l qolmagan bir ahvol uchun eng real bo'lgan misoldir. Darvaqa inson o'lim qilim tanlashida qolganda, hayotiy qiyin xatarga duch kelganda, uning bir qudratli kuchga sig'inganligi bir amaliyat. Albatta, insonda Xudoni tonish fitrati mavjud deganlik hamisha bu fitrat kuchli holatda turaverdi. Fitrat har minut va har lahzada inson Xudoni yod ettirib turdi deganlikni ko'rsatmaydi. Bu fitratning iymon va aqida bosqichiga kirmagan, faqatla insonda bir ruhiy quvvat holatidan olqingan chig'ida shundoq. Fitrat bu holatida go'yo uningdagi go'zallik, sevgi, mehr shafqat, kuyinish, yistashlik qatorliqlari o'xshash tabiiy quvvatlarning oshkora bo'lish payti kelishi bilan tabiiy o'ttirg'i chiqqaniga o'xshash o'ttirg'i chiqadi. Masalan, xushallanarlik narsalarni ko'rganda uningdagi xushallik ifodalari o'ttirg'i chiqadi. Qayg'u chimgidek biror xabar anglaganda bo'lsa, g'ashlik qaplash, ko'ngil yarim bo'lish tabiiyati o'ttirg'i chiqadi. Ana shuningdek, u biror hodisaga uchraganda, masalan, aeroplan bilan safar qilgan chog'da aeroplan havoga ko'tarilishi bilan uchish muvaffaqiyatli bo'lmaslik ifodalari ko'rilayotganda, pastga qo'nishdan muvaffaqiyatli qo'nish qiyin bo'layotganda ifodalangan jiddiylik va buning ergishib kelgan xatarlik oqibat qatorliq har an o'ngishli bo'lishi yoki bo'lmas ehtimollikqa ilinib qolgan xavfli daqiqalarda mana bu Allohga bo'lgan tevinish, madad tilash fitrati tezsurat oshkor bo'lishga boshlaydi. Shundoq minutlar bo'ladiki, hayotda inson uchun eng aziz va qadrli bo'lishiga qaramay, goh tabiiy shaklda, goh biror zulmatli qora qo'lning ta'sirida xatar ichida qoladi. Yoki u biror xato qarorning natijasi sababli hamma narsadan ayrilish xavfiga duch kelib chorasiz, amonsiz qoladi. Shuhrat, boylik, mansab, kuch hammasi uning uchun asqatalmaydi. Sabab-choralarini tugaydi. Qutulib ketishning barliq yo'llari etiladi. Nijotlikning jimi darvozasi taqlab qoladi. Bunday chog'da muqaddarki, uni faqat bir tarafdan umid kutishga ichishidan bir kuch undimay qolmaydi. U ana shu chog'da olamda o'zining naqadar ojiz, naqadar chorasizligini tunib yetadi-da, o'zining dal aksicha koinotga har qanday kuch va sabablardan ustun turadigan qudratli bir nijotkorga qo'l so'zmay, uningga butun vujudi bilan iltijo qilmaydi. Nijotga erishishni chin ko'ngildan xohlaydi. İnsan ana shunday qattiq dahshat va chorasizlikning ta'min etgancha Xudoga sig'inish, uni tunishdan mahrum qo'ygan barliq kishilardan tabiiy bo'shinishga tirishadi. Ana shu chog'da uningga u tug'ilishi bilan tang uning ruhiyatida yer olgan suzuk fitratning ta'siri ko'rilishga boshlaydi. Tabiiy holda Xudoning qudratiga sig'inish uning tarafidan bir chiqish yo'li kelib qilish umidi bo'ladi va buni ichidan istaydi. Hatto ba'zi fitrat turkisi ixtiyorsiz Xudo deb tashlaydi. Her bir insan chin samimiyati bilan yuzlashadigan mana bu xil reallik fitratning mavjudiyatiga hamda uning Allohni tunish bilan xarakterlangan xos tabiatning amaliy obrazi bo'lib, buningga yana har bir insonning hayot sinoqlarida duch kelgan amaliy realliklarda his qilgan va shundoq bir daqiqalarda ko'ngli kechgan xotirlar ham guvohdir. Tarixiy o'rnaklarni tilga oladigan bo'lsak, saltanat, kuch, mol-mulk qatorliq narsalarda ustunlik qozongan, hatto ifodalab tugatkisiz oliy imtiyoz orqali hokimiyati ostidagilarga o'zini tangri qilib ko'rsatishga uringan Fir'avn buning eng tipik o'rnaklaridandir. Fir'avn Qur'on Karim bayonlarida ko'ra, "Men sizlarning eng ustun xudoyinglarman" deyish bilan Xudoga oshkor isyon qilgan va o'zini eng yuksak tangri deb jakarlagan. Qur'on Karim bu vaqtda mundoq deydi: Fir'avn o'z tavbalarini to'plab va nido qilib, "Men sizlarning eng buyuk parvardigoringlarman" dedi. Naziyat surasi 23 va 24 oyatlar. Uning ana shunday Xudoga jang e'lon qilgan isyonkor bo'lishi va bu qadar mag'rur va kibriga petib ketishi natijasida uningga ko'rsatilgan Tangrining haqiqatligiga doir moddiy va aqliy dalillarmi, hatto mo'jiza xarakterlik faktlarmi kor qilmagan edi. Uningga yaratuvchi Allohga qaytishga va bu xil isyonkorlikning xatirining va dahshatli oqibat elib keladiganligiga doir ogohlantirish va haqiqatga qaytish chaqiriqlarini kor qilmagan edi. Firavun Musa alayhissalomning Bani Isroil qavmini uning zolim hokimiyati changalidan qutuldirib elib chiqib ketishiga, ularning hur insonlarga aylanib ketishiga chidamaydi va nihoyat Xudoga bo'lgan ashaddiy bo'yintovliq uni dengizga g'arq qilish bilan jazolanishini keltirib chiqaradi.
Ayni chog'da xatar oldida ko'rinib tursa-mu, Fir'avndagi xiris ularni dengizdan kesib o'tib ketishiga yo'l qo'ymagan, niyatini buzdirgan edi. Oqibat qo'shoni bilan birga dengizga g'arq bo'lishdan iborat o'lim xavfiga duch keldi. U o'lish ko'zi yetgan, qutulishdan umidi kesilgan alqiliq daqiqalarda ko'ngildan ixro qilib o'tadi. Qur'on mazkur tarixiy hodisa haqida mundoq deydi: Biz İsrail avlodini dengizdan o'tkazib o'tdik. Ularni Fir'avn va uning askarlari zulm va zo'ravonlik qilishdan orqasidan quvladi. Fir'avn g'arq bo'ladigan vaqtda iymon etdimki, İsrail avlodi iymon etgan Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Men musulmon bo'ldim dedi. Uningga deyildiki, hayot qilishdan umid uzguningda endi iymon aytamsan, sen ilgari haqiqatan Allohga osilik qilgan va buzg'unchilik qilganlardan eding. Yunus surasi 90 va 91 oyatlar. Darvaqa ilohiy nizomni buzgan, zulm orqali insonni o'rlik jangalda tutmoqchi bo'lgan, hatto insonlik tabiatdan olib ilohlik maqomini da'vo qilib oshqulliqqa yuz tutgan birining oxirgi lahzalar keltirgan iqrori haqiqatni tan olish orqali nijotlikdan umidlanish bo'lgan edi. Insonda ko'rilgan har turli salbiy ofatlarni o'zi yetildirgan bu tarixiy o'rnakning dengizga g'arq bo'lib halok bo'lganligi bir reallik bo'lganidek, uning kunimizga qadar tini parchalanmagan holatda saqlanib Misr poytaxtida bir mo'jiza ko'rgazma bo'lib kelayotganligi bir amaliyot. Mana bu Qur'on Karim buni 14 asr ilgari xabar bergan kelgusi reallikning amaliy ro'y berishidir. Qur'on Karim bu vaqtda mundoq deydi: Sening keyingilarga ibrat bo'lishing uchun bugun sening jasadingni dengizdan chiqarib qo'yamiz. Nurg'un kishilar haqiqatan bizning oyatlarimizdan g'ofildir. Yunus surasi 92 oyat. Doktor Umar al-Faruq Abdullah Fir'avnning shiddatli shog'i keltirgan iqroriga to'xtalib mundoq deydi: Fir'avn darvaqa bo'yintovlarning ashaddisi va Xudoning dushman tutganlarning eng qabihlaridan bo'lishiga qaramay, g'arq bo'lish qaynamaga kirgan, o'limi hozir bo'lgan vaqtda Xudoga ishonishdan iborat har bir inson tabiatiga o'rlashgan fitratning taqozzosini tilga keltirdi. Uning o'chog'ida keltirgan shahodati umum insonlarga o'rtaq bo'lgan, qattiq chorsizlik kishiga yetgan va ularning qalblaridan ularni tushib kelayotgan turli omillar chiqib ketgan chog'da ilojsiz holda tilga kiradigan shahodat edi. Bu yerda qandaqdir Fir'avnning shahodat keltirish orqali o'lim girdobiga tortib ketayotgan dengizdan o'zini qutuldirishni maqsad qilgan bo'lishi yoki uning o'zini kutib turayotgan qiyomatning dahshatli oqibatlaridan aman qilishni maqsad qilganligi muhim emas. Chunki Fir'avn har ikki ahvolda o'zini faqat Xudoning qutildira oladiganligini bilardi. Halbuki Fir'avnning iymoni uningga asqatmadi. Chunki u shahodat keltiradigan vaqtni xato tanlagan edi. Boshqa kun tushgan va chiqish yo'l qolmagan chog'da g'oyibona kuchga sig'inish, uningdan madadlanish inson tabiatining o'zlik tuyg'ularidir. Bu xil tuyg'ular ong saviyasi joyida kishilik hayotning issiqligi bilan ozdir-ko'pdir uchrayotgan kishi uchun shar'iylash hojasiz bir ahvol. Shunday ekan, fitratning qiyin sharoitda o'tirib chiqadiganligi va shunday bir tabiiy iqrorning intayin tabiiy natija ekanligi shubhasizdir. Buni yana tövendeki tarixiy dialog g'oyat zo'r ro'shan gavdalantirib bergan. Davrning bilim irfon namus bo'lib tunilgan Imom Ja'far Sodiq huzurida biri uningdan Xudoning mavjudlik pok so'raydi. Imom Ja'far bo'lsa bu vaqtda tövendeki javob beradi: Sen dengizdagi dahshatni ko'rganmi? Iloq kishi: Ha, ko'rgan. Imom Ja'far: Men bir dengiz safariga chiqdim. G'oyat kuchli shamol yopirilib keldi va kiyimini parchalab o'tdi. Kiyimchilar bo'lsa so'g'ib sho'ng'ib qarab qolishdi. Shu chog'da men bir dona shalga esilib olgan bo'lib, keyin u shaldan quruq qoldim. Shu chog'da birdilla orqa-orqadan kuchayotgan to'lqin ta'sirida ittirilib qirg'oqqa chiqib qoldim. Acaba sen shu chog'da kiyimidan, shaldan va kiyimchilardan quruq qolsang, qutulib qolishni umid qilarmiding? Yo'q kishi aytdi: Albatta qilardim. Acaba Imom Ja'far dedi: Acaba bu umidni kimdan kutgan bo'larding? Yo'q kishi Sualga sukut qilganida Imom Ja'far mundoq dedi: Ash paytda sen umidlanayotgan madadkor va seni g'arq bo'lishdan qutqazuvchi kuch dal seni yaratgan Xudodir. Shiddatli daqiqalarda fitratning Xudoga murojaat qilish tabiatiga ega ekanligi Qur'on suratlab o'tganidek eng chorasiz daqiqalarda sharoitning ig'ir yenikligiga qarab yuz berib turadigan holatlardir. Bu holat mayli u inson tilga keltirish orqali bo'lsin yoki dilda cho'nqur his etish yo'li bilan bo'lsin, hamon ma'lum tutda oshkora bo'ladi. Buning real ahamiyatiga kelsak, bu faqat nuqul Fir'avn kabi Xudoga jon e'lon qilish bilan mashhur bo'lgan ibratlik tarixiy shaxslarda yuz berib to'xtagan emas. Balki yana yangi zamon g'arb atizm ideyasining falsafiy andisini va nazariy asosini yaratgan va yoki materializmlik ideyaning rivojlanishiga kuchli qo'shgan mashhurlarning hayotida keng yer olgan. Doktor Abdurrahman Zunaydi bu vaqtda to'xtalib mundoq deydi: Darvaqa
Xudoning mavjudiyati va uning yakkagonligini e'tirof qilishga bir turkum kishilarning o'zini qochirib kelganligi va kelayotganligida shak yo'q. Ammo bu o'zini qochirishlar Xudoni tonish fitratining shu shaxsning aqlidan va ruhidan butunlay o'chib ketganligidan darak bermaydi. Balki bu fitrat havo-havas va boshqa sirtqi omillar ta'sirida uning ruhiy yetishiga bostirilib qolgandir. Hatto yuqoridagi ta'sir ko'rsatgich omillar bo'shagan vaqtlarda eng akabir xudosizlardimi birdilla bu xil fitrat ifodalarining o'qitib chiqqan holatlarini uchratqili bo'ladi. Ehtimol mavjudiyatchilik nazariyasi faylasufi Jean-Paul Sartre va undan ilgari yashagan Henri Bergson qatorliq faylasuflarning o'lim bilan yuzlashgan daqiqalarida Tangriga ishonish qanoatiga qaytib kelganlikdek hodisalar bu nuqtani ta'kidlash kerak. Mazkur masalada yuqorqi naqlda tillanganlardan bo'libmi xudosizlik ideyasi yo'g'rilgan mavjudiyatchilik falsafa nazariyasi asoslaridan Sartre amaliy o'rnaklardandir. Sartre insonning tangri oldida mas'uliyati bo'lishi kerak emasligi, yaxshilik, adolat, haqiqat qatorliq qiymatlarga o'lcham to'xtatishning tangri bo'lmasdan insonning o'z ekanligini o'tirib qo'ygan bir artist bo'lishiga qaramay, umrining oxirgi daqiqalarida o'zining xudosizlik ideyasiga qayta qarab chiqish kerakligini his qilgan. U o'limdan ilgariki e'tiroflarda shunday deydi: "Men o'zimni koinotda tasodifiy maydonga kelib qolgan bir dövr tuproq emasligimni his qilib ketmoqdaman. Balki men o'zimni hisob kitobi aniq, kelishim oldim tutilib bo'lgan va ma'lum maqsad uchun keltirilgan biri deb qaramoqdaman. Men faqat o'zimni farosatli bir tangri tarafidan yaralgan bir mavjudlik deb qarayman. Gerçi bu mening ilgariki nurg'un qarashlarim bilan ziddiyatlashib qo'rsimi, ammo keyingi qanoatim pat-pat ko'z oldimda suv yuziga laylab chiqqandek paydo bo'ldi. Mana bu ideya meni bundan ilgariki falsafiy ideya haqida qayta qarab chiqishim kerakligiga zo'rlamoqda." Henri Bergsonni ilib aytsak, u mutlaq qudratga ega, mukammal bir tangrining borligiga zid keladigan falsafiy qarashlarni o'tirib qo'ygan ta'sir kuchli faylasuf bo'lishiga qaramay, umrining oxirgi daqiqalarida diniy mavqega qaytganligi, jinosida o'ziga oxirlik uchun duo qilib qo'ydigan popning bo'lishini orzu qilganligi ma'lum. Falsafa tarixchisi Yusuf Karam bu xil asik bergan muloyisada mundaq deydi: "Qanday qilib Bergsondek bir faylasufning aqliga katolik aqidasi bilan uning o'zgarib turish va shakllashish falsafasi bir araq kelib qoldi? Buni bilmaymiz. Ammo shuni aniq bilamizki, bu olamdan ayrilishdan avvalgi yuz bergan dahshatli daqiqalarda falsafani Xudoga o'zinish bilan solishtirgan vaqtda falsafa u hech bir nima." Faylasuf Volter o'limidan 3 oy ilgari ig'ir ruhiy buruqtirumlikka giriftor bo'ldi. Hamrohlari uning o'limining har qanday birining o'limidan echinishlik bo'lganligini ta'kidlashgan. Uning yana keyingi vaqtlarda bir popni chaqirtib, o'zining Xudoga qaytishni e'tiborligini aytganligi va xudosizlikdan qaytganligiga doir bir parcha iqrornoma yozganligini qayd qiladi. Hatto bu hol bir turkum yozuvchilarning diqqatini tortgan bo'lib, ular Volterning atrofini o'rab olganida Volterning ularni qaytib ketishga buyurib, ularga o'zini oromida qo'yishni aytganligi to'g'rilanadi. Ayni davr Britaniya artistlar jamiyati raisi Francis Newportning o'lim kirpisidagi tovannikilarni so'zlab hayotini oqlashtirganligi ma'lum. U mundaq degan: "Men Xudoning borligini bilgan edim. Mana men shu tab uning huzuriga ketmoqdaman. Uning borligini bilganimdek do'zaxning borligini bilaman. Chunki men u yerda oldigan nisibimni elitdan his qilib turibman. Men Tangriga ahonat qilib yashadim. Samimiyatimga qarshi xudosizlar sepiga qo'shildim. Yurkim takrar va takrar siqilayotganligiga qaramay xudosizlik yo'lida chong turdim. Abadiylik alokatga mahkum turib qayerga bora olay? Xudoni o'zim dushman tutdim. Amdilikda menga hech kimdan madad kelmaydi." Yuqoriqilardan boshqa yana sobiq Sovet ittifoqi davrida Markaziy komitet diniy taqibchilar hay'atiga boshchilik qilgan va o'z davrining Stalin mukofotiga erishgan rossiyalik siyosiy rahbar va mashhur yozuvchi Yemelayin Yaroslavskining sakratida ig'ir ruhiy davolg'ishdan boshqa o'tkazganligi va Stalin oldida jon berib o'tib, kitoblarimga o't qo'yib o'tinglar. Ana qaranglar, yomon oqibat meni kutmoqda. Asarlarimni ko'ydirib tashlanglar deb naql qilganligi qayd qilingan. Shundoq o'lim xavfi xavflar ishida jiddiyligi eng yuqori, beparvolikqa yo'l qoldirmaydigan xavflarning biri. Ba'zida u insonning ko'nglida pinhon yotgan sirlarni tortib ilib chiqish qudratiga ega. Xavf vaqti insonga uning nima bilan tabiatlanganligini yetkazadigan, bundoqcha aytganda rost so'zini aytqizadigan turtkidir. Allohni iqror qilish va uningdan madad kutish mana shunday xavfli oqibat ta'sirida yoshirinlikdan oshkorlik o'tadi. Albatta bu bir qism artizmchilar da'vo qilganidek insondagi Xudoga ishonish va uningga sig'inish tabiatining tashqi dunyo havodislaridan va yoki o'limdan qo'rqishning mas'ul ekanligini ko'rsatib bermaydi. Balki bu xuddi go'zallik, adolat, sadoqat, xushallik, qayg'u, sevgi va nafrat qatorli xuluq tabiatlarga o'xshash alohida tabiatlardan bo'lib,
Allohga sig'inish tabiati uning oshkorlik holatiga o'tishga ta'sir ko'rsatuvchi omillar kuchayganda, shart-sharoit maydonga kelganda istihiylik holda kerak natija berish bilan o'tirib chiqadi. Tangriga ishonish fitrati mohiyatda ana shunday inson qalbining chunqur qetidan sug'urib chiqqan tabiiy xarakterining real tusib kirishidir. Shunga insonning mushkil ahvollarda Xudoga izlanish tabiatining oshkorlik o'tishini, tabiat holatlaridan kelib chiqqan qo'rqish va tasalli izlashga ishoratlash, din va u o'z ichiga olgan yaratquchining qudratiga ishonish hamda uningga sig'inishlik normal tabiatning nuqul hayotning tinchlantirishning mas'uli qilib ko'rsatmoqchi bo'lish va uni go'yo tinchlantirish dorisi qilib ko'rsatishga urinish bir turlik inson tabiatiga tushunishga tezlik va yuzakilikdan boshqa narsa emas. Insonning bu xil tabiiy xarakterini ana shunday yuzakilashtirib o'tish mohiyatda atizmlik dunyoqarashining insonga bo'lgan tunishning naqadar oddiy va tez ekanligini ko'rsatib beradi. Kuzatish jihatdami buning masalani to'g'ri nuqtadan kuzatmaslik kerakli ma'lum. Shunga bu nuqtada tabiiy xarakterning qo'zg'alishiga ta'sir ko'rsatuvchi vosita bilan ana shu vositaning kelish manbasi o'rtasidagi munosabatni farqlantirish bekmi zarur. Munosabat yana bir nuqta shuki, bu xil o'lim dahshatida kelgan ishonish garchi diniy nuqtadan egasiga asqatib ketmasimi, ammo bu xil tangriga ishonish yo'lini tanlovchilarning majburlikdan emas, balki jini tinidi bor va o'z irodasi asosida ekanligini ta'kidlamay bo'lmaydi. Ya'ni fitratning ta'sirining insonni tangriga murojaat qilish quvvati nuqtasidan va chorasiz qolganda ixroqvorlik tarafidan majburlik suyardek ko'rinsimi, ammo buni o'z e'tirofi va qanoat sifatida ifodalaganligi hamda buni qanoat asosida o'z o'rnida o'rnatganligi nuqtasidan u yana erkin irodasi va tanlash bilan ixro qilgan, e'tirof qilgan bo'ladi. Buning jonliq fakti bo'lsa, o'lim dahshatidanmi o'zining xudosizlik ideyasi haqida biror mulohaza etmasdan o'zining erkin tanlashi bilan dinsiz va imonsiz o'lib ketganlarning bo'lganligidir. Doktor Amir Sharif Sartorining hayotining oxirgi mezgilida so'zlarga qarata ilova qilib bunday deydi. Faylasuf Sartorining otizmlikni da'vo qilishida ruhiy jihatdan uning shunday bir holat kelishiga turtki bo'luvchi omillar orqa ko'rinish bo'lgan. Ahvol shunday bo'lishiga qaramay, uning oxirgi umrida tanlashi uning erkin irodasi asosida tanlashi kerakligini isbotlab beradi. Ba'zilar Sartorining keyingi maqosini uning erkin iroda asosiga tanlashi deb ifodalashni rad qiladi. Amniyatda bu inglizlarning urushda Xandak qapsalganlardan xudosiz chiqmas degan maqol tamsilining dal o'zi bo'lib, bu yana Qur'on Karim oyatlarida misol qilingan mavqadir. Alloh sizlarni quruqlikda, dengizda safar qildirdi. Sizlar o'ltirgan kema mayin shamolda minayotgan va bu shamoldan ular xushlanayotgan chaqda birdilla bo'ron chiqib, ular taraf-tarafdan ko'tarilayotgan dengiz to'lqinlari ichida qoladi. Kemadagilar o'zining halokat qurshovida qolganligiga ko'z yetib, "Ey Alloh, agar sen bizni bundan qutqarsang, biz cho'qim sana shukr qilatdik" deb chin ko'ngildan Allohga duo qiladi. Yunus surasi 22-23 oyatlar. Dengizda ularni tog'dak to'lqinlar urug'lagan chaqda ular chin ko'ngildan Allohga iltijo qiladi. Luqman surasi 32-oyat. Garchi biz o'lim bilan yuzlashishning insonni iloqqa ishonishga undaydiganligi qitilsaqmi, bu asla ashtilashning erkin iroda tayangan bo'lishini chet qoqmaydi. Buning fakti bo'lsa, yana nurg'un xudosizlarning otisi o'lganligi va tarixning ular haqida ularning maydon o'zgartganliklari to'g'riliq biror uchurni tilga olmaganligidir. Yuqorqi bayonlar bizga fitratning inson tabiati bilan birikkan, hatto u butunlay ta'sirini yo'qotishga borgandimi, uning iznolarining inson ruhiyatidan butunlay o'chib ketmaydiganligini ko'rsatib beradi. Shundaqla bu bizga fitratni iborat insonning ma'naviy o'rni uning yurak bag'rining eng chunqur qatlari qadar iltiz ortqizgan hamda ushbu ulni bo'yilgan asosda o'zini tunishga vasila bo'lishini iroda qilgan bir qudratli kuchning borligini uqtirib beradi. Xulosa: ko'rib o'tganimizdek, fitrat dalili Allohning mavjudiyatini muqarrarlashtirishda intayin real va amaliy haqiqatlarni o'zida mujassamlagan dalildir. Biz yuqorida fitratning Allohga yetaklaydiganligini, o'z navbatida uning mavjudiyatining Allohning mavjudiyatini manba qiladiganligini belgilik paket va dalillar asosida izohlab o'tdik. Izohlash jarayonida fitratdan iborat bu javharning inson ruhiyatini naqadar yo'rtadiganligini, uning yo'qolishi bo'lsa insonlik uchun naqadar ig'ir yo'qolish bo'lganligini tarixiy va ilmiy yakunlar asosida tushuntirishga urindik. Shundaq jazmlashtira olamizki, hayotni ma'niga g'oyaga yiqilish, shundaqla dunyo hayotining ahamiyatini tunish, hamda bu hayotning inson uchun bir o'tkinchi bo'lishidagi hikmatni tunib yetish va bu karvon misoli o'tkinchi hayotning manzilgohiga qandoq qilib ulashish ana shu sof va suzuk holatdagi fitratning tabiiy tanlashi, moyillik obyekti va tutunish halqasi bilan zich munosabatlikdir. O'z tabiatini tunigan o'zining nimaga ehtiyoji ekanligini tunib yetadi. Dalil isbotlar shuni kuchlantiradiki, inson vujudida haqiqatan uni moddiy va jismoniy ehtiyojini
Alqitib tabiat sirtki tangdossiz qudrat egisi tomon undaydigan tabiiy ehtiyoj bor. Fitrat ana shu ehtiyoj manbasidir. U insonga Xudoni ilhom qilish, uni to'g'ri manbaga undash va bu orqali uni ruhiy amillik erishtirish jihatlarida katalizatorlik rolga ega. Aql o'zining tabiiy iqtidori asosida Allohning mavjudiyatini dalillagan ilm-fan va buni o'zining ilmiy haqiqatlar asosida quvvatlagan bo'lsa, fitratmo Allohning mavjudiyatiga doir qanoat va ishonch bag'ishlashi tabiiyati bilan Allohning borlig'ini kuchli asos bilan quvvatlaydi. Buning ma'nosi shuki, haqiqatni bilishda samimiy bo'lganlar uchun Xudoning borligi g'oyat ro'shan va oshkoridir. Samimiyatingizda bo'lar ekan, mayli siz uni o'z aqli tafakkuringiz orqali topmoqchi bo'ling yoki uni ko'plardan izlab topmoqchi bo'ling va yoki siz uni o'zingizdan, ruhiyatingizning eng ichki, qalbingizning eng chunqur qatoridan topmoqchi bo'ling, uning mavjudligiga doir Alloh bormi degan savolingiz har qachon Alloh bor degan keskin javob bilan yakunlanmay qolmaydi.